Uyg'ur yozuvchisi Yasinjon Sodiq Cho'g'lonining Jallod Xonim nomli tarixiy romani. Bu kitobimni mehribon onamga, kuyimchan ayolimga va barliq suyimlik xonim qizlarga ehtirom bilan bag'ishlayman. Yasinjon Sodiq Cho'g'lon. Birinchi bob. Shoh qilichi qonsirg'i. Milodiya 1666-yili Tomuz oylari. Chin kutish. Quyosh kuydirgich nurlarini go'yo mushu zaminga chechayotgandek yer jahon to'nurdek qizib ketgan edi. Suvsiz cho'lning ko'z yetim doirasida sarob ko'l suyidek zohir bo'lib, aynakdek jula olmadi. Tosh dangallar go'sh qo'yis kavob bo'g'idek qizib ketgan edi. Bahor yomg'irida ko'kargan qo'mush, yantoq, qamg'oq, ozg'in, chakandilar Tomuzning kuyuk oftida sarg'ayib qurishga boshlagan edi. Qip-qizil yulg'un chechaklari xuddi kuyayotgandek qizg'ush yolqin chachatdi. Zamindan ko'tarilgan issiq shamol odamning nafsini bo'g'atdi. Bayni o'lim vahimasidek mudhish timtoslik kuchumgan bu soyning jimjitligini yiroqdan anglangan to'ch qo'ldirmaning yaqinlik jaranlashlari o'zvatdi. Shu hamon yulg'un soyisida zaminning haroratiga bardoshlik berolmay, goh oldi o'ng futi bilan orqa so'l futini ko'tarib olib, oldi so'l futi bilan orqa o'ng futini yerda dastab, goh oldi so'l futi bilan orqa o'ng futini ko'tarib olib, oldi o'ng futi bilan orqa so'l futini yerda dastab turgan patmuchoq, kaslanchiklar cho'chishkinicha bo'g'im qasroqlik quyruqlarini tik ko'tarishkinicha yer beg'irlab ketishga boshladi. Qumushlarning soyasida mökünüp yatgan to'rg'aylar porrida uchib, yana bir qumushlikka yo'lg'illarning orsiga sho'ng'idi. Ikkidan xil ot ketilgan 5 mapa ostani tarafga qarab ketyapti. Bomdod vaqti bilan Yenisar qal'asidan yo'lga chiqqan bu otlar texi yerib qolmagan bo'lsa, soyning otashlik haroratiga bardoshlik berolmay, ezilib qo'shib tortadi. Atlarning bo'yinlariga, egar jabduqlarga mapining o'qiga esib qo'yilgan mis qo'ng'iroqlarni atlarning miying'ishiga moslashib jonsiz jaranglaydi. Mapining shodliq yo'g'on chaqlari go'yo bu soydan, cho'l oftifidan zorlangandek nolalik g'iljanmaydi. Mapilarning oldida jadi org'amoqqa mingan. Dobulg'i sobit kiyib, yeniga qilich, bo'yniga o'qiya osgan yo'l boshlovchi sarkardimi. Mapiga yo'linib, putlarini sangiltib o'tirgan mapkashlarmi? Va mapilarning kaynidan qo'riqdab mangan, dobulg'i sobit kiyib, jang qurollari bilan to'liq qurollangan 50 ga yaqin otliq sarvozlarmi yo'lib tashlayotgan giyohdek so'lishib qolgan edi. Mapining qubbi shakllik soyivini ko'k maxmal bilan qoplangan bo'lib, cho'risiga ta'tillardan jiyak tutilib, rangli cho'cha chirtaklar bilan bezalgan edi. Soyvanning oldi va o'ng so'l ikki yenidan bosh botqudek cho'nliqda ko'znak etilib, oltin rang qavar parda tortilgan edi. Bu ko'znaklardan mapida o'tirg'uvchilar ham sirtni kuzatish, ham havo o'tkazish, shamoldash uchun foydalanadi. Kitobda mapilarning ikki yon tarafidagi havodinning pardalari ayirib etilgan edi. Sarkarda, hay sarkarda! Baştaki mapidan anglangan ayol kishining zil ovozi mapkashning mövdishiga hech qanday ta'sir yetkazmagan bo'lsa-mu, lekin oldida yo'l boshlab ketib qolgan sarkardan cho'chdi. U chaqmoq tezligida qaddini rostladi. O'ng qo'li yeniga esib olgan qilichning sepiga, so'l qo'li otning cho'lg'uriga yugurdi. Toy cheg'idan tortib ko'ngil qo'yib ko'ndirilgan. Hozirgacha bir qancha qitimliq janglarga qatnashgan Jada Ayg'ir cho'lg'urning yengil silkinishidan chippita to'xtadi. Sarkarda burkutningdek o'tkir ko'zlari bilan atrofga chaqqonlik bilan tashqi nazar tashlagandan keyin otning beshini map tarafga burildi, mapidan bir qadam nari to'xtab, beshini to'van solib turib so'radi. "Labbay xonolchi xonim." Soyvanning havodindan yuzini hali ham ro'mol bilan yerim yuvib olgan 30 necha yoshlardagi juvonning to'jiklab qo'ygan o'smisi singib ishgan qiyoqdek qishi. Sirmi surilgan qayrimi kirpiklik shahlo ko'zlari ko'rindi.
salqınroq joy tepib usuzliq ishkash birdan shamoldisak bo'ladi. Xo'sh, og'ich xonim. Sarkarda qo'lni peshonasiga soyvan qilib, oldi tarafga nazar tashladi-da, yana beshini tuvan silib turib javob berdi. Oldimiz tarafda dal-daraxtlar ko'ringandek turdi. Shu yerga berib salqinsa qandoq bo'lar? Mayli, dedi og'ich xonim. Malikaning nafsiga qarab baqsalar, usab qoldimiki? Xo'sh. Sarkarda etining beshini ikkinchi mapiga burdi va havodan mapi ichiga nazar tashladi. Malika shirin sut uyqusiga ketgan edi. Uşaq o'rilgan ko'kli chochlari yo'lda o'qib kelgan kitobning ochiq betlarida yeyilib yotadi. Malikaning ikki kenizigimi birining sag'risiga bir beshini qo'yib, mapining oyoq tarafida uxlab qolishgan edi. Sarkarda boshdagi mapining qishig'i kelib javob berdi. Og'ich xonimga ma'lum bo'lg'ay. Malika Mahliyo xonim uxlab qopti. Uyg'otishga petnomadi. Mapi ichidan sado chiqmadi. Sarkarda bir necha daqiqa javob kutgandan keyin yana so'radi. Menga ijozat mengan og'ich xonim. Ijozat. Malika uxlab qolgan bo'lsa, uyg'onib ketmasin. Mapini sil qara qaydanglar. Xo'sh, og'ich xonim. Bir cho'gin choy qaynamay yo'l olgandan keyin Sarkardaning ko'z oldida yop-yeshil bir bo'stonlik namoyon bo'ldi. Top-taqir sayliqning o't turisiga xuddi bir parcha yeshil kimxopni tashlab qo'ygandek tasoddibi va ajoyib yaqinlik tuyg'ularni qo'zg'atuvchi to'g'ri, tog' tergi, suvodan, jiyda va so'gatlar bilan bezalgan bo'stonlikning yeriq cheti mahallaga tutishadi. Yo'l mushu bo'stonlikning o't turisidan o'tadi. Kunpetish tarafdagi kuyuk tog'lardan eqib kelgan ikki tosh tugman cho'rgilakdek bir yaqin mushu bo'stonlikka kelganda yeyilib taramlog'i bo'linib oqadi. Ot choptirib kelgan Sarkarda yaqin bo'yidagi quchoq yetkisiz ikki to'p so'gatning soyisi tushgan 4 parcha kigiz o'rnidagi chimliqni mo'ljalladda. Kaynidan dambas qadam ot choptirib kelgan sarvozlarga bo'yroq qoldi. Zo'lchi ko'plarni osh so'gatning soyisiga selanglar. Chaqon bo'linglar. Og'ich xonim saqlab qolmasin. Sarvaza qator kelib to'xtagan mapilarning 4-chisidan 2 parcha yelamni elib, soyidagi chimliqqa soldi. Onungacha 3-mapidan 17-18 yoshlar chomisidagi 3 kinezak bilan 40 yoshlar chomisidagi qovul bir xizmatkor ayol tushib, 1-mapining qishig'i keldi. Mapining orqa tarafidagi eshikni ochdi. Qizlardan biri qo'ldagi 4 putlik dasturishni mapining neviga to'g'irlab qo'ydi. Yana bir qiz mapidan tushish uchun tamchalgan og'ich xonimning qo'sh olmos ko'zlik oltin uzuk chelingan inchki barmoqlaridan avaylabdi. Og'ich xonim marvoyit va har xil rangdor toshlardan bezak qo'yib tikilgan qizil ranglik oyoq kiygan putini mapining neviga to'g'irlab qo'yilgan dasturishga pam bilan qo'ydi. Hamda ikki kenizakning ikki qo'ldan tutib yordam berishi bilan avaylab yerga tushdi. O mapining ichidagi dimi qavoda xeyli tarlab ketgan bo'lsa kerak. Oltin uzuklarga to'lib ketgan barmoqlari bilan moysarang shoyi ko'ngligining ko'njigidan chimdab turib, o'zini yalpishga boshladi. Bo'stonlikning salqin g'urg'ur shamol shoyi ko'nglakning etikini yalpitdi. Shukr Xudoyim. Ajab bir rohat chiqdimi? Og'ich xonim shundoq degach, atrofga nazar tashladi. Ikkinchi mapidan tushib qarab turgan ikki kenizakdan so'radi. Malika nimishqa mapidan tushirmaysizlar? Ikki kenizak darhol qo'l qovushtirib, beshini to'n selib javob berdi. Malika tegicha uyg'onmadi, og'ich xonim. Uyg'otinglar, tagida birdam o'ynab olsin. Yana uxlab oldi o'taqi. Og'ich xonim amri yenidagi kenizaklarga qaradi. Xolilaroq bir joyga boshlanglar. Bir kenizak oldida yo'l boshlab, ikki kenizak og'ich xonim yiqilib tushsa, hozirlik yo'l verishga tayyor turgan holatda ikki yenida menib, hojat qildirish uchun qo'yuq o'rmonlikning ortig'iga kirib ketdi.
Xizmatkar ayol Avuç xanımning mabsidan ikki ta'tilla ko'rpini oldida sarvozda sog'in zilsining to'r tarpiga qo'shlab soldi. Ondan mafidan yana ikki pay yostiqni elib, Avuç xanımning yo'linib o'tirish uchun ko'rpining ustiga avaylab joylashtirdi. Onungacha sarvozda 4-chi mafidan sovuq saqlash uchun bo'yi bedilar bilan mahkam cho'mkalgan qo'g'in tavus, to'g'ash alochilarni sopol ko'mizakdagi qaytiq, mis ko'mizaklardagi har xil sharbat murabbolarni, qotlama, go'shnon, sovuq go'shlarni akilib dasturxonga tizdi. Avuç xanım kenizaklar mis obtuvada quyib bergan suvda qo'lining uchini, xeni qo'ygan tirnoqlarini degidek chayqildi. Dasturxonda o'tirish uchun bir qadam chamdobla baroqson o'sgan ikkitib sugatga aylanib qaradi. Sugatlardan biri yo'g'inib, po'rlashib ketgan bo'lib, po'ri to'kilib ketganlikdan qorni echilib, odam potqudek qavoq bo'lib qolgan edi. Yana bir tip sugatning odam bo'yi bilan tang yerida odam beshidagi bir mushtumdek cho'nglikda bir necha po'qiqi sandalib turardi. Sugatning shoxlariga qog'i qo'zg'illar o'sagan bo'lib, nima sababdandir birovlar esib qo'ygan qapoqlar salkin cho'l shamilda tinimsiz po'lanlab turardi. Shunaqla qaragan kishiga bu qapoqlar xuddi 2-3 yoshli bolalarning bo'ynidan esib qo'ygandek vahimlik tuyg'u berardi. "Anam-ey!" dedi Avuç xanım o'diqqan holda. "Odamning tili aymangidek so'gatgan qo'y bu. Dasturxonni darhol boshqa yerga o'tganlar." "Bu so'gatlarning soyisi belanti Avuç xanım," dedi sarkarda beshini tuvan serib. "Olvosda o'zidek bu yerda qandoqmi xotirjam aramog'ini bo'lsin, darhol yotganlar," dedi Avuç xanım qat'iylik bilan qo'lini silkib. Qeri so'gatlarga bo'libmi mushundoq cho'llikka po'rilishib ketgan qorni yo'q so'gatlarga olvosda o'lib oldi. Bunda xoli emas joyda aramasak, olvosda cheplayapmiz-ku yana. So'gatning soyisiga chidimsizlar, sarvozlar bilan o'zlari aramasizlar. Zilcha, ko'pa, dasturxonlar qo'l-qo'lcha yetkeldi. "Toshqon, ana qochdi, aka o'qiyana idam bo'l." Endi 10 yoshga kirgan Malikaning kapsizlik bilan cho'qon silishi Avuç xanımning diqqatini bo'ldi. Malikaning yenidagi kenizak yugurib berib, mafidan chaqqong'ini bir o'qiya bilan liq o'qqa chilangan zar yiplar bilan kashlangan o'qtanni akeldi. Avuç xanım Malikaning kapsizligini yoqtirmagan holda toqatsizlanib baqirdi. "Malika, ey muhtaram xanım, kelsizlar, sakrab yurmay, muzda sharbatdan bir o'tlamoq chivasizlar. Issiq o'tib qolmasa yana." "Usumidim, sal turib ichima." Malika javoban shundoq dedi-da, o'qtandan bir tal o'qni elib, yoning girichiga batliginicha to'shqon qechib ketgan to'g'roqlikqa yugurdi. Uning beldagi oltin to'qliq kamirga esib olgan 2 g'irish uzunlikdagi xanjari tinimsiz pullanlab turardi. Xanjarning ko'mish g'ilifi qo'yilgan javhir ko'zlar quyosh nurida yaltiraydi. Malikaning kaynidan ustab oldin ketgan ichki kenizligi bilan 10 necha sarvozmo jenining berichi yugurishdi. "Attigandan beri harvida medirlamay o'ltirib, zerikib ketgan o'xshaydi u," dedi Avuç xanım Malikaning sho'xligidan suyungan holda va neriroq turgan sarkardaga buyruq qildi. "Sarkarda, sil berib Malikani qaytirib kelsizlar. Shuncha uzun yo'lni tinch amon besib keldi. Endi ostonning bo'sig'isiga kelib qolganda biror peshkanlikka yo'liqib qolmaydi yana." "Xo'sh, Avuç xanım. Ostoniga chaparman mangdiribsizlar. Xon oliylarga kelganligimizni xabar berib o'tgan." "Xo'sh, Avuç xanım." Sarkarda 10 sarvozni usti mahkam cho'mkalgan 5-mafidan yeri bo'lmaslikqa topadi. Chunki bu mafida Turfonning noib amiri Said Boboxonning akisi Xoqon Abdullohxon avatgan shohona sovg'a salomlari bor edi. Qolgan sarvozlarni Avuç xanımdan 40-50 qadam nerida cho'rgiltib kuzatib turg'izdi. Ikki sarvozni agashtirib Malikaning kaynidan o'rmonlikqa kirib ketdi. Xizmatkor ayol sopol ko'mizakdagi qetiqdan oltin jamg'a 5-6 qo'shiq bo'lib, ustiga navot chirnisini qo'yib, qo'shiq bilan qo'ydi. Ondan
maxsus avuç xenim bilan malikiga atap elib olgan sopol ko'zidagi muzdek buloq suyidan to'kib do'q qildi-da. Oltin jomni avuç xenimga ikki qo'llab tutdi. Usulliq ichivasa avuç xenim. Avuç xenim oltin jomni qo'liga oldi-da, atrofidagi kuzatib turayotgan sarvazlarning boshqa tarafga qarab turishganini ko'rib, yuziga yerim tortib olgan heli-hela cho'ngilni eliverdi. O'ymoqdek kichik, chilandek qizil lavlarini oltin jomga tetkizib, muzdek dog'ni asta simirdi. Shu asnoda ikki kenizak to'z piydak yasalgan yelpigish bilan avuç xenimni ikki tarafdan asta yelpishga boshladi. Tümelligen olmaslarını çeçip etkendek çaraqlap ko'zni qamashtirib turgan kecha osmondagi yulduzlar bilan Said Jamal Uyg'ur qizlarining qeshini asıltadigan 6 kunlik agim oy sus nurini Yakan Saidiya xonligining ostonasi qadimki shahar Yakanning hamma yerga tahkish chachadi. Shahar sepilining ustidagi qorovulxonlari Orda sepilining ko'ngara munarlarida ko'zatib turgan lashkar yasovullarning qo'lidagi qilich nayzalar sus ay nurida soğuk yaltıraydı. Aramdaki hashamatlik qasr ravoqlarni, ayvatlik qon sarayının gümbaz qubullardagi rangdor koyishlar bu qadimki shaharning saltanatini ko'z-ko'z qilayotgandek hashamat bilan parqiraydi. Ostona rastlarda kashki bozor qizg'in davom qilyotdi. Qisman dam saraylar, oshxonalar, kavobchilar, yeschilar G'oltek go'sht sotquchilar, namozxon bozoridagi hojatman ilib sotarlar, ushoq tijoratchilar, baqqollar, o'pigarlar texnicha do'konlarini yig'ishtirmagan edi. Shaharning cheltallarin Hazrati Pir mozorlari va xoniqa darvozasi taraflaridan olingan qalandarlar sufi darvishlarning hum Alloh haq do'st deb zikr qilishlari shahardagi qizg'in hayot chavqunlariga moslashgan holda xuddi shaharga bostirib kelayotgan bir to'p yer qushlarning o'g'illashirdek vahimalik tuyg'u beradi. Va ashu mozor xonxonaga qandaqdir bir ilohiy kuch baxsh etib, sirliq ham mudhish ko'rsatdi. Shuning bilan birga Oltinliqum mozoridagi Xallo qabristonligida tilovat qilayotgan qorining mo'ngluq ovozini kechining g'urg'ur shamini uchirib keladi. Mo'ngluq kuyga o'xshash bu ovoz go'yo echinishlik bir noli faryoddak odamning yurak bag'rini ezadi. Shaharning qaysi bir chetidan anglangan sadarg'a tankash qilingan bu muqam ovozi asta-asta avjiga chiqib, so'fi darvishlarning vahimalik o'h-o'hlarining, qorining nolilik qiroatlarining besib tushdi. Nolaning muqamchining tog' suvlaridagi so'zuk va jaranglik, sehrlik ovozi ostona osmonda jaranglaydi. Shu daqiqada Xon saroyi Go'riston jimjitlikka cho'kkan. Saroy atrofidagi muhofizachi yasovullardan tortib, saroy xizmatkorlarigacha, Shohinshindagi vazir huzurlardan tortib, o'daychi ish boqarlargacha go'yo cho'ng'iroq nafas olsa, darhol yeni chiqib keladigandek vahima bilan sukutga cho'mgan edi. Barliq o'rda arkonlarining beshi maydisiga sanqilgan. Ko'zlari putining uchiga tikilgan bo'lib, Shohinshinning naqshlik tom to'rislariga esilgan ko'mish shamdonlardagi yulduzlardek yenib ketgan shamlarning yo'riqida chiroylardagi yo'shirolmagan vahimalik ifodak manaman deb ko'rinib turadi. To'rdagi uchkaz egizlikda marmardan yasalgan 9 poylik choq supsining ustidagi cho'g'dak xotan gelimining ustiga o'rnatilgan. Tutqush va qubbullari qo'yma oltindan yasalib, har xil rangdagi olmos, yoqut, qoshtashidan ko'z qo'yib bezargan hashamatlik taxtda davlat pana Sulton Abdullohxon g'azablik alfozda saltanat bilan o'ltiradi. Uning cho'ng-cho'ng so'rlik qo'y ko'zlari tövandagi o'rda arkonlarga go'monxorlik bilan tutilgan edi. Shohinshin ichida qattiq iztirobda qolgan cho'ng-kichik amirlarning vahima ilkidagi pushuldab tinishlari va yuraklarining ansiz so'qishlaridan boshqa hech qanday shapi anglanmaydi. Aliyatko mahallada xonning tuyuqsiz kengashga chaqirganligidan taajjublanib,
Türlük uy xiyallar bilan Şahinshinga oldirib tenab jam bo'lgan bu o'rda erkanlari o'ltirishga ijozat bermaganligi uchun xonning chiroyidagi g'azabdan as-hushini yo'qotishib, erkanlarek tanishqimi jur'at qilolmay qo'l qo'shtirganicha yerga qarab turishardi. Barliq amirlarning to'liq kelib bo'lganligi ko'z yetgan Divonbegi taxtga yaqinroq kelib Sulton Abdullohxonga murojaat qildi. Adalet bana ana hazretimga ma'lum bo'lgan. Kelishga tegishlik o'rda ahyolarining hammasi ketib bo'ldi. Sulton Abdullohxon taxtning oltin qubbasiga yo'langan semiz gavdasini sal rostladida tövəndə qo'l qovushtirib turgan amirlarga bir qatim tez nazarni yugurtgandan keyin javob kutib turgan Divonbegiga qo'l ishorasi qildi. Xonning qo'l ishorasini ko'rgan Divonbegi amirlarga yuzlanib, o'lik ovozda farmon yetkazdi. Xon oliylari amirlarni o'ldirishga ijozat berdi. Ana hazratimning chapqitiga ashqalloh. Amirlar birdek xonga tashakkur etib, yengil ting elishdi-da, amal martabasi bo'yicha o'zlarining o'rinlarini tepib o'ltirishdi. Qisqigina o'r to'pidan keyin Shohinshin yana ilgirgidek timtoz holatiga keldi. Qo'riqlarga joylashib o'ltirib olgan amirlar yer tegidan xonga ehtiyot bilan qarashib, yana beshini to'van selishdi. Nimigadir ochiqlanib qolgan xonning qopiqi texchili turuq bo'lib, qo'shinlari kirishib ketgan edi. Sulton Abdullohxon ko'ngan odati bo'yicha yelini 2 qatim qirib etgandan keyin so'z boshladi. Ishonchli ma'lumotlardan qaraganda, Qashqardagi bir qism munofiq riyokorlarning kuch ko'rsatishi bilan Shahzoda Yo'lbosxon xutbini o'zining nomiga o'qitibdi-dak. Albatta, Shahzodani oq demak emasman. U noinsof Shahzodaning niyat iqboli bizga xili burili ayon bo'lgan. Ammo saltanatimizning bir qism yo'shirin ag'yorlari Shahzodaning atrofiga to'plashib, farzandini pardaga qilich ko'tarishga kuch ko'rsatmoqda. Uzundan beri xalqimizning tuzini yavatgan bir qism amir baglarimiz xudko'rlik qilib, bizdan yuz o'rib, Shahzodaga moyil bo'lmoqda. Men Qashqar amir baglarining munofiqlik qilganiga ishonsam-mi? Lekin ordudagi amirlardan menga sotqinlik qilganlar chiqar deb zinhor o'ylamagan edi. Mana bugun ordumuzning yuqori martaba va oliy inomlariga uzundan beri noir bo'lib kelgan bir osiy amir o'zini oshkorladi. Xonning so'zi mush yerga kelganda Shohinshinning barliq amirlar xonga yer tegidan xudiksirab, bir-biriga gumonsirab qarshib oldi. O'ltirgan o'rinlarda ixtiyorsiz qimirlashdi. Qandaqdir bir qo'rqinchdan yuraklari ansiz so'qib, kimxob to'nig'i qimildab, vujudlarini sovuq tartdi. Shahzoda Yo'lbosxonning dadisining xonlik taxtini tortib olish niyati oshkorlangan bir necha yildan beri Sulton Abdullohxonning o'g'lining vafosizligidan qattiq ranjib qolgan, oson g'azab qiladigan, rahimsiz, chechilg'oq bo'lib qolganligi barliq amirlarga ayon edi. Xon g'azablandimi? Bo'ldi. Biror kimning kallasini olmay bo'ldi qilmaydi. Ah, tavba. Bugun qaysi sho'r pechoni amirning ajli to'shgan ekan? Xon oliylarining ko'ngliga o'zing insof tavfiq bergaysan. Sulton Abdullohxon vahimidan ko'rpidek to'g'ilib ketgan amirlarga sovuq nazar tashlab gapini davomlashtirdi. Bir haftadan beri u qilg'ach lashkarlarimni mashq qildirman deb ostondan chiqib ketgan munofiq osiy amir Mirza Yusufbek 2000 lashkar bilan Qashqarga berib Shahzodadan panoh tilabdi. Bu yeni shum xabardan amdili xabar topgan amirlarning kimxob baqasam to'llog'i o'ralgan gavdalari yana qaytadan qimirlashga boshladi. Amir Mirza Yusufbek bilan yaqin birodarchilik qilib o'tgan bir qancha amirlar o'zlarining bu xoinga chetlib qilib, xonning g'azabiga uchirchidan qo'rqib, yuraklari shunda qattiq og'diki, taglari sarqirab, put-qo'llarida jon qolmadi. Butkul vujudini qora ter besib, as-hushini yo'qotib qo'yishdi.
Amir Mirza Yusufbek bilan chiqisholmay adovatlashib kelayotgan va shu munosabat bilan xonga bir qancha qatim arz qilishgan amirlar bo'lsa, o'shqi siyoh tushgan qimorvozlardek shundoq xo'sh bo'lishib ketdi. Xondan texmi cho'nroq mansab, katta in'omga erishish tamasida sho'lgaylari eqib mast bo'lib ketdi. Xudo buyursa, bu riyokor amirlarning adabini pot yaqinda bagaymiz. Abdullah Xon taxtga yaqinroq joyda oldidagi shiraga qog'oz, qumush qalam, siyoh tayyorlab yorliq yezishga hozir bo'lib o'tirgan sarmunshiga qarab gapini davomlashtirdi. Mirzabek darhol yorliq putuk tayyorlag'ay. Qog'iliq, poskam, maktablari o'ziga qarashliq navkarlarni yig'ib, oziq tilib, qo'rol yaroqlarni taqilib, farmon kutgan. Ostondagi sipoh baylar mening ruxsatimsiz lashkarlar bilan ostondan ayrilmag'ay. Shaharga kirib chiquvchilar qattiq tekshirilgan. Farmonga xilof qiluvchilarning qavlisi ilindi. Amir Mirza Yusufbekning 7 avlodigacha qirib tashlangan. Mol mulki xazinaga ilinib, turalg'isi ko'dirib o'tilgan. Sultan Abdullah Xon farmon berib bo'lib, taxtning oltin tutqichida tayanguncha o'rnidan turdi. Uninggacha barliq amirlar dörrida o'rnidan turishib, qo'l bog'lashguncha xonga hurmat bildirishdi. Xon amirlarga ko'z qirnini solmasdan xos ilingan yon eshik orqali shohinshindan chiqib ketdi. Amirlarning qaytishiga ijozat. Divon begining yaqinliq bom ovoz bilan tang barliq amirlar yengil tin elishguncha Allohga shukr sanab aytdi. Yuraklari qattiq mo'jilib ketgan amirlarning bayonqi vahimasi tex tarqilib ketmagan edi. Shunlashqa ularning shohinshida biror ikki ig'iz o'zaro gap qilishiga ro'y bo'lmay shohinshinning jim-jimla chiqib ketishiga oldirashdi. Shohinshindan yenib chiqqan Abdullah Xonning nima uchundir haramga kirishga ko'ngli tortmadi. O o'rda beg'iga yondosh silingan haramdan olinayotgan ayol kishining muğluq naqshisiga bir bas quloq soldi. O'rda beg'ining kunchiqish tarafidagi qasrga qarab-maqdi. O'rda sepilning 9 darvozasining har birini 300 dan yasovul, birdan sarkardining boshchiligida qo'ydigan bo'lsa, o'rda ichining hamma yerida har 10-20 qadamda birdan nökar qarovullik qiladi. Sultan Abdullah Xonning kelayotganligini ko'rgan nökarlar qaddini roslab xonga hurmat bildirishdi. Xondan 2-3 qadam orliq qoldirib, alam mahorati va sadoqatmanlikda ishonchga erishib tanlangan bas kelgan 4 nafar xos yigit Sultan Abdullah Xonning diqqatini shoshmaslikka tirishib, xondan 2-3 qadam orliq qoldirib, atrofni o'sharlik bilan kuzatib ketyapti. Ulardan yana 4-5 qadam orliq qoldirib divon begi, haram og'asi va Bekavuldek bir qancha mulozimning hamrohligida paypaslab kelishmoqda edi. Abdullah Xon qasrning oldidagi 10 mo cho'nliqdagi ko'lning qaram turib qarqirab turgan suviga xiyolchanlik bilan nazar tashladi. Suv betida sanoqsiz yulduzlar xonga qarab g'amkin ko'z qisishyapti. Bu manzara xonning dilxastaligini texmi bak oshiribdi. Lolizor Ravoh deb atalgan bu qasr xonning tomuz faslida orom oladigan, bazni uyushtirib ko'ngil ochadigan so'rini bo'lib, bir mo kagdek doiradagi marmar supining to'r tarafiga gelam o'rnidek cho'nglikda shoh supi chiqarilib, orqasi va ikki yeni yog'och salasollar bilan to'silib, usti mehrob shaklida guldor naqshlar chiqarib yepilgan. Shoh supining ustiga o'tqashdek qizil zilcha, qat-qat ta'tilla ko'rpa va yo'linib o'tirish uchun pay yostiqlar tashlab qo'yilgan edi. Marmar supining qolgan yerga gelamlar silinib, cho'rgiltib yekandazlar joylashtirilgan edi. Qasrning to'rt atrofi xorat va me'morlarning ko'ngil qo'yib loyihalashi bilan olti burjaklik, usti qubbi shakllik tol barini yasalgan bo'lib, o'rda bog'vanlarining ko'ngil qo'yib tarbish qilib o'stirishi bilan butkul xonliq tavasida bor uzum xillardan bir ko'takdan selib to'jiplab barong'i ilingan edi. Özüm talla butkul barangni to'liq cho'mkagan edi. Yog'ochchilik,
me'morchilik va bog'bonchilik san'ati bir gavdalashtirilgan bu tol barangliq so'rin har qanday kishining zo'qini xazinasi. So'rinning oldi tarafiga qo'llangan 10 mo ko'lamdagi ko'l butunlay marmar toshlar bilan suv singishmaydigan qilib yasab chiqilgan bo'lib, o'rdining g'arbidagi Haydar bog'ning ichidagi cho'ng ko'lda alohida suzildirib, ondan bu ko'lga boshlab kelinganligi uchun ko'l suvi aynakdek suzuk edi. Ko'lning tagiga yotqizib qo'yilgan har xil rangli toshlar aynan ko'rinib, kunduz quyosh nurida ajoyib rangdor jilolaydi. Odam bo'yi suv to'ldirilgan bu ko'lga Abdullohxon Tomuz oylarining dimiq kechalarida pat-pat tushib sagidab turadi. Gahi vaqtlarda bir necha kenizaklarni akaldirib, billa cho'milib ko'ngil ochadi. O'rda bilan haramning o'ttirsida joylashgan bu o'rda beg'ida yuqorqi Lolizor Ravoh nomli yozliq so'rindan boshqa O'zuri Sabah nomli ko'zlik so'rin, O'zuri Navo nomli qishliq so'rin bor edi. Bahor va ko'z fasllik so'rinlar bayni katta qasrlarning shaklida yasalib, to'rislari har xil rangdor gul nusxalari bilan hashamatlik yepilgan bo'lib, qasrning ichida turib, atrofning manzarasini bemalol ko'rish uchun 4 temaga har xil shakl chiqarilib to'qilgan yog'och panjara o'rnatilgan. Sovuqdan, shamoldan dozlanish uchun panjaraning ich tarafiga aynak o'rnatilgan edi. O'zuri Noruz nomli so'rinning atrofiga bahor faslida eng avval qilingan Noruz oyim kuni chechaklab ichildigan. Yo'pirmoq chiqarilgan har xil gul giyohlar, dal daraxtlar tikilgan bo'lib, har yili Noruz oyim kuni Sulton Abdullohxon xonlik tavasidagi donliq shoirlarni, atoqli san'atkorlarni, muqomchilarni taklif qilib, mushoira, bazmi uyushtirib beradi va ularga hamyon-hamyonlab in'omlarni beradi. Shoirlarning turli temadagi masnaviy, g'azal, ruboiy qasidalaridan o'ziriladi. O'zuri Sabahning atrofiga yozning oxiridan toki kashkuz pastigacha mevalari to'kilib ketmay turadigan olma, anor, omut qatorliq har xil mevalik daraxtlar. G'ozini oson sarg'ayib to'kilib ketmaydigan manzara daraxtlari tikilgan bo'lib, Abdullohxon bu yerda ko'pincha vaqtlarda to'qol kenizaklari bilan mayxo'rlik qilg'ach qo'nib qoladi. O'zuri Navo nomli qishliq so'rinxona sovuqdan dozlangudek puxta silingan bir eg'iz taraf. 3 eg'iz qoznoq xos uydan tuzilgan qasr bo'lib, buningda xon qishning uzoq tunlarini gohi bazmi mashrab bilan, gohi voiz maddohlarga jangnomalarni so'zlitib anglash bilan, gohi kitob divorlarni o'qitib anglash bilan tong otqizadi. Bugungi kecha havosi to'limi tinjiq bo'lib, daraxt yo'pirmoqlarini meldirlatgudek shamolni yo'q edi. Bog'dagi tomuzg'larning chaldirlashlarini, poqlarning ko'kirishlarini hisob qilmaganda Lolizor Ravohning atrofi Go'riston jimjitligiga cho'kkan edi. Ko'lga bir hazo qarab turgan Sulton Abdullohxon ko'l suyida yuyinib bir oz sagidemoqchi bo'ldi-da, shahona to'n sarpoyillarini yeyishga boshladi. Butda qetib turgan ikki nökar xonning yeyishilmoqchi bo'lganligini ko'rib, darhol yordamlashdi. Tambaldan boshqa kiyimlarini set tashlagan xon marmar tashlab orqali ko'lga asta-asta kirishga boshladi. Qo'yuq dal-daraxtlar bilan qo'rshilgan ko'l suvi xeyli salqin edi. Sulton Abdullohxon ko'l suviga bir qancha qatim cho'milgandan keyin nökarlari tashlab bergan Tariyor harvoning chaqidek yo'g'onliqdagi to'lumning o'ttirsiga kirib, o'ngdisiga yotdi. Uning putlari to'lumdan ortilib, sovuq chelishib turardi. U qo'li bilan suvni chayqag'ach asta-asta xiyolga ketdi. Parchalanib, teriqdek kechilib ketgan iyakan Saidiya xonligini jannat makon pardu bo'zurikim Sulton Abdurahim xonning vasiyati ve dualarının berkat bilen qaytadan birleştirip, ulug' baboi bözürüklerim Sultan Said Xon ve Sultan Abdurashid Xonlarning zamonasidagi katta saltanatini asliga keltirdi. Gerçi qo'shni ellar bilan bo'lgan ushshoq yig'iliqlar bo'lib turgan bo'lsa-mu, lekin har qatimda g'alaba nusrat biz tarafda bo'ldi. İki jihatda anchikin nizorlar va qirg'iz beglarining parokandichiliklarini hisob qilmaganda, al-ra'iyat
tinch xotirjamlikka erishdi. Endi eli taraflarga besib kirgan Jo'ng'ar oqso'naklarning qo'shinini qo'g'lab chiqarib, Qumul, Turpon taraflardagi avomni xotirjamlikka erishtirsam, barliq armonlarim amalga oshgan bo'ladi. Xudo menga o'g'il bergan bilan insof diyonatini, axloq fazilatini oyatdi. Shahzoda Yo'lbosxonning xonlik taxtga ko'z tikayotganligiga 3 yil bo'ldi. U bu niyatidan yenish tugul, menga saltanatga qarshi lashkar jug'layotdi. O'rdadagi bir qism riyokor amirlar bilan xufiyona til berishtiryotdi. O'ttiranchi shahzodam Nurdinxon alam mahoratiga mohir bo'lgan bilan Ziyoda Ma'madon va Sharafxo'r. Qalam mahoratiga epi yo'q. Uning saltanatga varislik qilishga ko'zim yetmaydi. Shahzoda Abdulmo'minxon bo'lsa, alam va qalam mahoratlarini puxta egallagan bo'lsa, lekin shahzodaning kichigi bo'lg'achqa uni valiahd qilsam, ikki oksi hargiz qoyil bo'lmaydi. Balkim og'i inilar o'tirsida taxt mojarosi paydo bo'lib, saltanat urush molmonchiligida qilishi mumkin. Shahzoda Yo'lbosxon buncha aldirab ketmasimi, bu taxt cho'ninkida va ota bilan bola taxt olishibdi desa, al ra'iyat nima deydi? Avomning ishonchi sustlab qolmoqda. Tasarrufimizda fitna fasod paydo bo'lmoqda. Bizga itoat qilib, o'lpon topshirayotgan xonliklar itoatdan bosh tortmamdi. Bizga dushman xonliklar oradan foydalanib ketmamdi. Yo'lbosdek g'ayur, bahodir, mard odam bo'lsin. Ota izini besib, xonlikni texmi ro'noq topqursin deb ismini Yo'lbos qo'yib, yegan shuncha armonlarim, suyunganlarim qani. Arzulagan pushtimning bergan javobi shu bo'ldi-bu endi. Sulton Abdullaxonning ko'z oldidan buningdan 3 yil avvalgi bir ish g'ilpol qilib o'tishga boshladi. Farg'ona Badaxshon yurishlarining nusrati va uyratlar bilan bo'lgan bir qancha qitimliq urushning g'alabasidan keyingi 3-4 yilda butkul xonlikda tinchlik, osoyishlik asliga kelib, xalqning turmushi xilil yaxshilanib qolgan edi. Sulton Abdullaxon mushundaq bir tinch sharoitda uzunni beri ko'ngliga pukkan bo'lsin. Ichki dushmanlardan toza xotirjam bo'lolmaganligi uchun amalga oshirolmay kelayotgan haj tavob qilish orzusini yana esiga oldi-da, o'rda arkonlarining maslahatiga soldi. Uzundan beri Baytul Muborakka berib haj tavob qilish orzuyim bor edi. Turli ichki tashqi nizolar sababidan bu orzuyimizni amalga oshirish mumkin bo'lmagan edi. Hala bugungi kun kelganda dushmanlarimiz bizga ko'z tikilmas bo'lib, al osoyishlikqa yuzlandi. Buni ol muqaddas muddaimizni amalga oshirishning yaxshi fursati deb qaradim. Bu vaqtda janobiy amirlarimdan biror maslahat anglab qo'y degan umiddaman. Xonning maqsadini bilgan amirlar og'ziga tegmay qo'llaydiganligini bildirishdi. Ayni muddao shohimizning Baytul Muqaddasga berishi ajoyib katta savob ishdir. Ona hazratimning saltanat ishlaridan vaqtincha forig' bo'lib, bu savobli safarda riyozat chekishni niyat qilgan himmatiga ming tasanno. Ulug' Xudovandi Karim saltanatlarini texmo katta qilg'ay davlat panohi. Sulton Abdullaxon shu kuni bir qancha amirlari bilan birga aytavoq qilish safariga chiqishni qaror qilib, safar tayyorligini qilishni buyurdi. Xonning aytavoq qilishiga ma'lumligini anglagan yiroq yaqindan amir baglar nurg'un qimmatbaho sovg'a salomlarni akilib, xon bilan xo'shlashdi. Ikkinchi shahzoda Oqsuning noib amiri Nurdinxon, navrisi Xotanning noib amiri Abaydulloh sultonlarni aloyidan kelib, xonning safariga oq yo'lliq tiladi. Lekin safarga chiqish vaqti qistab qolgan bo'lsa-mu, cho'ng shahzoda Qashqarning noib amiri Yo'lbosxon texichilik kelmayotdi. Sulton Abdullaxon belgilangan safarga chiqish vaqti to'shgan kuni o'g'li Yo'lbosxon bilan didor muloqotda bo'lib,
xo'shlashilmaganligiga ko'ngli yerim bo'lgan holda Hindiston qarab maqdi. Shahzoda Yo'lbosxon bilan bir qism Qashqar amirlari Sulton Abdullaxonni uzitib qo'yish uchun Ostonaga kelganda xon olli-burun yo'lga chiqib bo'lgan edi. Shahzoda Yo'lbosxonning kutgani shu edi. U Qashqarda amirlar bilan qilgan maslahati bo'yicha vaqtni qasdan keyniga so'zib Ostonaga kechikib keldi. U o'zini kutib olish uchun shahar sirtiga istiqbolga chiqqan ordu amirlarini boshlab orduga kirdi. Udul Shohinshinga kirib bahramon holda taxtda o'tirdi. Shahzodaning qop yuraklik bilan qilgan bu qiliqi ordu amirlarini qattiq cho'chitdi. Chunki xondan ijozatsiz taxtda o'tirish kalli ketadigan ig'ir gunoh edi. Bu shahzodalar uchun o'xshashli tadbiqlanadi. Shahzoda Yo'lbosxon o'ziga taajjub ilkida qarayotgan ordu amirlariga qarab cho'ngchilik bilan ko'ngildagini aytdi. Saltanatda xon bo'lmasa bo'lmaydi. Hazrati Padri Bözülük haj safaridan qaytib kelguncha men taxtda o'tirib saltanat ishlarini boshqurg'ashtiraman. Ayni mudda deb shahzodaning putiga yo'liqish qo'ydi. Qashqardan birga kelgan otaliqi xirqirob so'zdi. Shahzodam Ostonaga kelib bo'lguncha muhtaram ona hazratim yo'lga chiqib xazinasi. Bo'lmagan bo'lsa, qibligohimiz shahzodamni o'z qo'li bilan taxtda o'tirg'izib qo'yib, xotirjam hijratga borgan bo'ladi. Shundoq, shahzodam degan vali ahdidir deb so'z qotdi yana bir Qashqar amiri. Vali ahdining xon yo'q vaqtda taxtda o'tirib, saltanatga paspanah bo'lmag'i barhaqdir. Amirlar shahzodaning ayminib jim-jim o'tirishadi. Bu ishdan biror shumliqni sezgan ordu bosh mirzisi gumonlangan holda taxtda yedib o'tirgan shahzodaga murojaat qildi. Bu vaqtda xon oliylarining hech qanday farmoni yo'q edi go shahzoda. Ajibo sizlar mana men hozir farmon beraman. Shahzoda Yo'lbosxon taxtdan chachirab o'rnidan turdi-da, bosh mirzini so'zlashga yo'l qo'ymay g'azab bilan qo'l silkidi. Kelinglar. Mana bosh mirzining kallasini olinglar. Shu hamon baslik kelgan ikki jallod yugurib kirdi-da, donq etib turib qolgan bosh mirzini qo'ltig'idan so'rigunicha Shohinshindan chiqib ketdi. Ochiq osmonda chaqmoq chaqqandek yuz bergan bu ishdan amirlarni sur bosdi. Vahimidan tillari kavvolashgan holda petib kirishdi. Yana qaysi amirning gapi bor? Shahzodaning cho'ngchilik bilan so'rgan savolini javobsiz qoldirib, barliq amirlar birrida o'rindan turishdi. Qo'l bog'lashganicha hurmat bildirishdi. Ishtirak ovozlar bilan shahzodani qutlaqlashdi. Maşallah, shahzodamiz taxtda barqaror bo'lg'ay. Muborak bo'lg'ay ona hazratim. Adolat panohimizning davlati texmo ziyoda bo'lg'ay. Shahzoda xos Allohga mansub bo'lgan ona hazratim adolat panoh degan so'zlardan mas bo'lib, bayamqi payildan bir oz yondidi. Amirlarga illiq chiroy ochdi. Shu daqiqada ordu amirlarining yuragi pok-pok. Ular yengini taxtda o'tirgan bu xalqon qaysimizning mansab martabamizni elib etib, qaysimizni jazoga buyurar ekan deb Sulton Abdullaxonni haytavot qilishga ziyoda qiziqtirib qo'yishganliklaridan pushaymon yeyishmoqda edi. Bosh ustida agayotgan ajal. Bola qiza soyisidan ularning butkul vujudi muzlamoqda. Shahzodaga ergishib kelgan Qashqar amirlari bo'lsa, orduning yuqori darajalik mansab martabalarini ta'ma qilishib, qizg'inishib, bir-biriga adovat bilan qarashmoqda. Shahzodaning iltifot, in'omiga erishish uchun chiroylarga ko'k tabassum paydo qilib, yejishmoqda. Afsuski, Shahzoda Yo'lbosxon nima sababdandir ordu amirlarining hech qaysisining mansab martabasini elib tashlamadi yoki jazolamadi. Shundaqla o'zi bilan Ostonaga birga kelgan, beribli taxtda o'tirish maslahatini bergan amirlarning birigimi iltifot ko'rsatmadi. U cheksiz ta'ma va huduqush ilkida turgan amirlarni bir qo'r o'ngidan o'tkazgandan keyin xazinchibek farmon qildi. Bugungi qutlug' kunning sharifi uchun
barliq amirlarga bir hamyondan tilla inom qilinsin. Bir hamyondan tillani qo'yinlariga selishgan amirlarning vujudidagi vahima xilili besiq. Gohi amirlar shahzodaning taxtda o'tirganiga chin ko'ngildan xo'shmi bo'lishdi. Qashqar bilan Ostona oralig'idagi yo'l shahzodaga xilili hordiq yetkazgan edi. Shuningdek, u amirlarga qaytishga ijozat berib, o'zi orom olish uchun Shohinshindan chiqib ketdi. Shahzoda Yo'lbosxonning dadisi Abdullaxonning ijozsizda taxtda o'tirib olganligiga qoyil bo'lmagan Hindukush Mirza, Mirza Tinbek, Mirza Naqbek, Mirza Po'latbek, Mirza Shohbek, Mirza Qozilbek, Mirza Abdulla Xo'ja, Palvon Qozi, Zaman Xo'ja qatorliq bir qancha amirlar Ostona amiri, qo'shimcha Ostona muhofizachilar qo'shinining sarkardisi Mirza Boboqbekning qasriga yo'qlashdi-da. Xos xonada qisqali maslahat qilishdi. Birlik kelgan maslahat bo'yicha o'zidagi bu siyosiy o'zgarishni tafsiliy yezib, chavandoz orqali Sulton Abdullaxonni vaqtlantirish va xonning farmoni bo'yicha tadbir qo'llanish belgilandi. Ikki chavandoz yo'l bo'yi o'tang langarda ot yangushlab mengib, 3 kunda Sulton Abdullaxonga yetishib oldi va Hindukush Mirza, Mirza Boboqbek qatorliq amirlarning imzo qo'yib yozgan jiddiy ma'lumotini topshirdi. Sulton Abdullaxon maktubning mazmunidan xabar tepib, Shahzoda Yo'lbosxonning boshliqligidan shunchalik g'azablandi ekan. Safarboshlarga bu jiddiy ma'lumotning mazmunini aytishga oldirib, ularni Ostonaga darhol qaytishga farmon berdi. O'z bilan birga elib olgan qo'riqchi yigitlarni boshlab Ostonaga qarab ot soldi. Dadisi Sulton Abdullaxonning qaytib kelishini zinhor xiyoliga keltirgan Shahzoda Yo'lbosxon xotirjam holda taxtda o'tirib, o'zini muboraklab kelgan amir baglarni qabul qilib, ziyofat, bazm so'rinlarini uyushtirib, tang kechalargacha sharafxo'rlik qilib, kayib sapo surmoqda edi. Eliqi ikki chavandoz 3 kunda bosgan yo'lni Sulton Abdullaxon barliq navkarlari bilan 3 qatimdan ot yangishlab, kechillarini tuzuk orom olmay 2 kunda besib tugatdi. Bomdod namozini zilchoq o'stan bo'yida o'qib, osh vaqti bilan Ostonaga yetib keldi. Xonqa darvozasi quvuqida kuzatib turgan sarkarda lashkarlar xuddi osmondan tushgandek tuyuqsiz paydo bo'lib qolgan Sulton Abdullaxonni ko'rib, ko'zlariga ishonmagan holda turibli qoldi. Darvoza ochiq edi. Abdullaxon navkarlar bilan to'xtamay ot chopqunicha shahar ichiga bostirib kirdi-da. Odul ordu darvozasini nishonlab ot soldi. Shahar ko'chalarini otlarning tuyoqlaridan ko'tarilgan quyuq chang tuzan va otlarning tuyoq ovozlaridan chiqqan do'pir-do'pirlar bir oldi. Eshitmadan bexabar Ostona aholisi shaharga kuchlik yog'iy bostirib kelgan o'xshaydi deb qattiq vahimaga tushdi. Eshik derazalarni mahkam taqashdi. Hunarvan, kasib, tijoratchi, do'konlarlar amdili etishga boshlagan do'kon yaymilarini yig'ishtirib taqashga boshladi. Sulton Abdullaxon ordu darvozasining oldiga yetib keldi-da. Darvozaning ustidagi qorovulxonda o'diqib tantirab turgan lashkar beshiga qahr g'azab bilan maqirdi. Shahzoda hozir nada? Sulton Abdullaxonni tunigan lashkar beshi shunda qattiq cho'chidiki, oldiga bo'dirib ketib, sepil ustidan yerga uchib tushgili qil qoldi. Chiroyida qon qonmagan holda oron javob berdi. Ana hazratimga ma'lum bo'lg'ay, shahzoda oliylari haqiqatan Shohinshinimiki? Sulton Abdullaxon lashkar beshining javobining oxirini kutmasdilla yana vaqirdi. Anqayib to'may, och darvozani, badbaxt. Ordu sepilning qo'ymi temir darvozasi nolaliq g'ijirlab echildi. Sulton Abdullaxon shu hamon orduga qarab ot soldi. Odul Shohinshinning oldiga kelib to'xtadi. Sirtki vahimlik do'pir-do'pirdan qandoqdir bir xavfni sezib, yuragi oqqandek qilgan Shahzoda Yo'lbosxon nima yuz berganligini bilib beqishga mulozim chiqatib bo'g'icha. Shohinshinning bo'sig'idan qahr g'azab bilan kirib kelayotgan dadisi Sulton Abdullaxonni ko'rib, tasavvur qilsiz bir xil vahima ilkida taxtdan sakrab turib ketdi.
o'ri turishga majoli yetmadimi yoki mo'zirib ketdimi, aytavur pullanmadi qilib shoh supining 9 poylik palampiydan yumulinib tushib, yiqilgan o'rinda tukunibli o'ltirdi. Sultan Abdullah xonni ko'rib hong-tong qilishgan bir qism amirlar bo'lsa, qetibli qilishgan edi. Men bo'ldi sizga shahzoda, dedi Sultan Abdullah xon yukinib o'tirgan shahzodaga so'g'uq nazar tashlab kinoya qilgan holda. Taxt degan ravus o'tirib, ravus turish kerak. Bo'lmasa, mushundoq mo'dirib ketadigan, yiqilib tushadigan gap. Vahimadan butkul vujudini qora ter bosgan shahzoda yo'lbosxon lavlarini qimirlatganicha ming tasda zuvonga keldi. Uning yarishimlik qop-qora burutlarga moslashgan yigitlik sumbatini namoyon qilib turgan girdi nondek mag'zining qiyni qochgan bo'lib, baayni murdadek totirib ketgan edi. Meni kechiringlar xon ota. Oldingizda gunohimni so'rayman. Men oldinibman. Shahzodaning bechorlik bilan mo'ldirlab turgan cho'ng qo'y ko'zlariga qarab, Sultan Abdullah xonning birdilla otiliq mehri qo'zg'aldi. Dastlabki payladan bir oz yondi. Xonning ko'zlaridagi mehr shafqat ushqunlaridan futquliq ozroq mag'dur kelgan shahzoda birdilla aqlni ishga soldi. Barliq gunohlarini Qashqardan billi kelgan amirlarga yuklab o'zini oqlashga boshladi. Meni Aşı tuzkor emirlerim ozduruptur xon ota. Men ularning noshkur maslahatiga kirib, shahzodaning qora yuzlik bilan qilgan so'zlarini anglab, Qashqar amirlari to'yuqsiz yilon chaqib olgandek qattiq cho'chitdi. Turgan joyida mökkida tizlanganicha dod faryod ko'tarishdi. Shahzodam, Xudoning haqqida bo'lsa-mu, bizni o'tga tashlamaslar. Xonaliklari shafqatlidir. Shahzodam qo'rqib ketib, qilaymiqan so'zlar aytadi. Biz gunohsizdirmiz xon oliylari. Sultan Abdullah xon bu noli faryodlarga parvomi qilmasdan quloq berdi. Mirg'aza, labbay qildigohi. Muni tozkor, munofiq amirlarning darhol qilmasa elinsin. Shu hamon Shohinshin bo'sig'izda farmon kutib turgan nökerlar olni to'g'ri selishguncha o'g'il bo'ldi deb to'g'layotgan Muhammad Raif xo'ja, Oxun xo'ja, Mirza Abdusamad bey, Mirza Arab bey, Oxun Nazarbek qatorliq Qashqarlik bey to'rlarga qoplandek tashlandi. Qo'ltiqlardan darqirtib so'rigunicha Shohinshindan chiqib ketdi. Birdamlik o'rtopidan keyingi Shohinshin ichi yana chivin usuli anlig'idek darajada timtoslikqa cho'mdi. Ammo as-hushini yo'qotib, butda ketib turishgan amirlarning sazgurlari bo'lsa, xuddi vahimlik qaynamga kirib qolgandi. Noumid azobda ilkida tengsiz edi. Qashqardan bildi akagan amirlarning hammasining o'limga buyurilganligini ko'rgan shahzodaning vujudi qo'rqinchdan bo'shib ketgan edi. Shahzodaning amirlarini o'limga buyurib bir oz ifodani chiqqandek bo'lgan Sultan Abdullah xon taxt oldida kirpidek tugilib ketgan o'g'liga qarab bir necha daqiqa o'yinib qoldi. 30 yoshdan hal qilgan shahzodani amirlarining domiga tushib ketibdi deb gunohini boshqalarga ortib qo'yib kechirim qilsa, o'rda arkonlari g'ing qilamagani bilan ko'ngilda hargiz qoyil bo'lmaydi. Xonning adolatidan, saltanat qonunining barobarligidan gumonlanadi. O'zini butkul Saidiya xonligining adolat panohi, Adil Xalla sultoni deb hisoblagan Sultan Abdullah xon shu topda o'rda ahkomlariga qonunga xiloflik qilgan shahzodani eng avval jazolashi, o'limga buyurish kerak. Lekin qaysi bir otining qarab turib o'z o'g'lini o'limga buyurishga tili borsa. Ah, Tangrim. Shu topda shahzodani o'limga buyurmaymi, o'zining adolatini namoyon qilg'ili. Shu orqali amirlarni qoyil qilg'ili bo'lsa edi kashki. Kallasiga tuyuqsiz kelgan bir aqldan Sultan Abdullah xonning ko'ngli vallada yurib ketdi. Qalbida o'chay deb qolgan umid shomi qaytadan yurdi. To'g'ri, shunday qilish kerak. Shahzodaning o'limiga buyurish kerak.
o'limga buyurilgan shahzodani ordu erkanlari kelib olmay qolmaydi. O chog'da men amirlarning yuzini qilgan bo'laman-da. Mushu yo'l orqali shahzodani o'limdan qutqizib qolaman. Bunda qilsam bir tarafdan noinsof, vafosiz shahzodani qattiq cho'chitib, taxtga ko'z tikmas qilib etaman. Yana bir tarafdan ordu erkanlariga, ahli yurtga o'zimning adolatli xon ekanligimni ko'rsatib qo'yaman. Sultan Abdullah xon xiyolini shu yerda yig'ishtirdi-da, g'azab bilan vaqirdi. Kelinglar. Mono badbaxt, noshkur shahzodani ochiqib qoldirsin elinglar. Sultan Abdullah xon farmonni jakarlab bo'libla, yuragi xuddi xanjar urgandek serqarab ketdi. Ota! Shahzoda jonsiz emirdi-da. Sultan Abdullah xon qarash uchun ko'tarilgan beshi lassida tushib ketdi. Qattiq qo'rqib ketgan shahzoda hushidan ketgan edi. Shu daqiqada Sultan Abdullah xonning taxtdan sakrab tushib, o'g'ilni yo'ligisi, beshini quchog'iga elib, peshonasiga so'ygisi kelib ketdi. Lekin chandurmaslikqa tirishib, taxtda xuddi cho'g' ustida o'tirgandek puchunib o'tirdi. Uning farmoni bilan Shohinshinga kirib kelgan Dilqudlar taxt oldidagi yelam ustida o'ysiz yotgan shahzodaning qo'ltiqidan tutib, sidq so'rab mengishga boshladi. Shu daqiqada Sultan Abdullah xonmo kuchlik bir qo'l yuragini beg'ishdan uzvolmoqchi bo'lib tortib atgandek to'yg'iga kelib, tangdotsiz bir azob ilkida qiynaldi. Xonning ko'ngliga pukkan muddaosini tushunmagan amirlar texmi qattiq vahimaga ketib, beshini tuvan selishqincha bo'tdak qetib turishadi. Xon o'limga ketayotgan o'g'liga qarab, farmondan yenib olishdan o'zini aron-aron tutib o'tiradi. Ah, Tangri. Bir elning xoqonining churib bo'lgan farmondan sababsizlik yenib olishidan sharmanda ish bormi jahonda? Barliq umidi yo'q chiqib, amalsiz qolgan Sultan Abdullah xonning ko'ziga mo'lladi yosh keldi. Amirlarning ko'ziga yelinish, iltijo ilkida taldirdi. Uning eng oxirgi umid shomi jonsiz pildirlab nido qiladi. Tezroq aqlinglarni tepinglar, suyimlik amirlarim. Ancha kim amirlarning gunohini tilaytinglar. Bugun nima bo'ldi sizlarga? Xudo haqqi, mendan tezroq shahzodaning bir qush qinini tilanglar. Sultan Abdullah xonning iltijoliq ko'zlari Amir Kabir endi qush Mirza bilan Ostona amiri Mirza Bobobayning ko'zlari bilan oxiri to'qnashdi. Xonning ko'z chanoqida tashay deb lig'irlab turgan ochiq yoshni ko'rib, bu ikki amir xonning yurak nidosini anglagandek bo'ldi. Ular bir-birini ahimdi. Shahzodani Shohinshinning egiz bo'sog'idan so'rab chiqayotgan ikki nökar qarab baqirdi. To'xtanglar. Ikki nökar joyida chippida to'xtadi. Sultan Abdullah xonning qalbida pillidab qolgan umid shomi yana qaytadan yondi. Xotirjamlik bilan cho'nqur nafas oldi. Yuragining ansiz so'qishi bir oz ritmiga tushdi. Endi qush Mirza bilan Mirza Bobogbay qo'l bog'lab turib Sultan Abdullah xonga keldi. Ma'lum bo'lg'ay adolat panohi. Shahzodaning bir qush qindan kechgaylar. Shahzodam rostli gunohsizdir. Haqiqatanmi ashu riyokor amirlarning oldirishiga uchirgandir. Boshqa amirlarmi olmon-talmon xonga iltijo qildi. Shahzodaning bir qush qindan kechgaylar. Ana hazirda Cho'nqur xonga tushib ketib qolgan odam bir tal shoh shumug'i qo'li ilishib qolgandek to'yg'iga kelgan Sultan Abdullah xon ortiqcha terkishib turmayla amirlarning yuzini qilib shahzodaning gunohidan kechdi. Oldida tizlanib turib gunohini tilagan shahzodaga Sultan Abdullah xon nurg'un nasihatlarni qilib, vaqti kelganda Saidiya saltanatining bu taxtini cho'qim berdiganligini aytdi. Uni yanala Qashqarning noib amirlik mansibiga tayinlab yo'lga solgan edi. Afsus. Oradan 3 yil o'tmay shahzoda yana osiylik qilib, dadisi Sultan Abdullah xonga boyqut qildi. Boyqut qilgandimi qaysi bir qora niyat
suiqasdchi munofiqning maslahat berishi, yo'l ko'rsatishi, aql o'rgatishi bilan puxta tayyorlik qilib, qilich yalang'ochlab taxtga xiris qilyotdi. Qayoqdadir paydo bo'lgan bir to'p tosh ko'mitlar Sulton Abdullohxonning yalang'och badanini cheqishga boshladi. Xon toshlarning hujumiga bardoshlik berolmay, to'lundan o'zini suvga otdi. Haddan oshgan tosh ko'mitlar xonning bosh ustida bezanglik bilan vingildaydi. Sulton Abdullohxon orqama-orqa 3 qatim cho'mildi. Suvdan chiqib ketmoqchi bo'lib, ko'lning leviga qarab tushdi. Nökerler oppoq yepek romal bilan xonning badanini surtayotganda, Bekavulbek xonning qishiga yaqinroq kirib so'radi. Ana hazratimning ishtahasi nimaga tortdi ekan? Sharob ichayli. Dasturxonni lolizlar ravoqqa raslanlar. Meni hech kim avar qilmasin. Menga divan begi bilan ikkili ulfat bo'lsa bo'ldi. Sazandilarni chaqirimizmi? Bekavulbek ayol o'tmayla lolizlar ravoqning shoxsupsiga dasturxon rasladi. Odatda Sulton Abdullohxon sharobni dumlab pishirilgan so'g'uq qo'zi go'shi bilan ichadi. Qo'g'inga alohida amaroq edi. Dasturxon sulton yaxshi ko'radigan ba'zi ne'matlar bilan to'ldi. Sehrlik muqam kuylari yangrayotgan tamburning yaqinlik ovozidan huzurlanayotgan Sulton Abdullohxon xuddi yuragiga noxun urayotgandek bir tuyg'uda cho'nqur mo'ng'i cho'mgan edi. Tamburchi yigitning so'zuk, mo'ngluq ovozi lolizar ravoqdan ko'tarilib, kecha quchqig'iga singib ketib boradi. Yomon yo'lbos yo'lda yotib, sharg'i yo'l bermas, ota-onasidan qarg'ish olgan ilgari kelmas. Tamburga tangash qilib yangrayotgan naqsha boya Sulton Abdullohxonning ko'nglidan birdamlik ko'tarilgan vafosiz o'g'li Shahzoda Yo'lbosxon haqidagi azobli xiyollarni qayta qo'zg'ab qo'ydi. Xon hasrat bilan ulug' kichikdan dedi. Afyun chilangan kuchlik sharobdan qochtishi jamida orqama-orqa kuchni ichiverdi. Noshtadan keyin Shohinshinga kirib kelgan Sulton Abdullohxonni ko'rib, xilidan beri xonning atiganlik qubulini kutib turgan barliq cho'ng-kichik o'rda arkonlari dörrida o'rinlaridan turishib, salom berishguncha xondan esanlik so'rashdi. Oqshom sharobni ko'p ichib etganlikdanmi, Sulton Abdullohxonning qapoqlari ishib, ko'zlari qizarib ketgan edi. Yüreklari po'kildab turgan amirlarga xonning bu ko'zlari g'azabdan qon quyilgandek to'yilib, ixtiyorsiz cho'rpinib ketishdi. Va oqshomgi o'lim vahimasi yana paydo bo'ldi. Xon amirlarga salqin nazar tashlab o'tirishga ishorat qildi. "Ona hazratimga ma'lum bo'lg'ay", dedi O'daychibek sapning oldiga riq chiqib. Turpanning noib amiri Sulton Said Babaxon oliylarining xon ovchisi Shamshibano Malik qizi Malika Muhtaram xonimni elib ostoniga qarab ketibdi. Ular hozir qayerda ekan? So'rdi Sulton Abdullohxon bu xabarga ko'ngil bilgan holda. Oqshom kelgan chaparmanning ma'lum qilishicha, dedi O'daychibek beshini tuvan solib. Tunugun kech Xollangardagi Avutbegning o'ylisiga tushgan qipti. Bugun tush osh vaqticha chiqib qilishi mumkin. Sulton Abdullohxon Shahzoda Yo'lbosxonning oshu yildagi amalga oshmagan siyosiy o'zgarishni yig'ishtirgandan keyin ziyoda gumonxo'rlik qilib, bir qism yaqin amirlarni jazolab, yoqi yurtlarga surgun qilib etish bilan bo'ldi qilmay, bir tuqqan inilari Shahzoda Ismoilxon bilan Shahzoda Ibrohimni hokimiyatdan o'rdadan chetlashtirish maqsadida ularni Jo'ng'or oqsoqlari to'lib parakandichilik soldigan pat-pat urush to'polonlar bo'lib turadigan Kuchturpan bilan Chalishning noib amirligiga tayinlab Yiroqqa avatvatgan va Oqsu, Qashqar, Xotan qatorliq cho'ng shaharlarni o'zining o'g'il navrilariga so'yrg'al qilib berayotgan edi. Bu ish inillarning noroziligini qo'zg'ab, oqi-uqla xili o'vdalla so'g'lashib qolgan edi. Hozir o'z o'g'li taxtga xiris qilib turgan mushundoq jiddiy paytda inillari bilan gen adovatini yuyib,
munosabatini bir amal qilib yaxshilayverishga urinayotgan Sultan Abdullaxonga inisi Sultan Said Boboxonning og'uchisi bilan malikasini ostonaga mehmondorchilikqa avatishi bir yaxshilikning alomati bo'lib to'yilmoqda. Biroq yurtlardagi inillarning lashkariy yordamsizmi o'zini qo'llab hamdamda bo'lib turishi hozirgidek halqiliq paytda saltanat uchun eng cho'ng yordam ekanligini Sultan Abdullaxon nihoyat obdan tushunadi. Şoңlashqa u inillarning xon og'chilarini qarshi olish uchun xonishga bir qancha amirlarni hamroh qilib kutib olgan o'rda qoidasini buzib, shaxsan o'zi istiqbolga chiqishini ko'ngliga pukdi. O'daychibekka farmon qildi. Haramga xabar qilinsin. Turpandan kelgan yangi xon og'chini barliq xon shahbanolar ostona amiri Mirza Bobobayning hamrohligida xon ko'rikicha istiqbolga chiqib kutib olg'ay. Men boshqa amirlar bilan shahar sepilining sirtida istiqbolga chiqaman. Mehmonni kutib olishga barliq amirlar ovchilarni billib chiqay. Xondan farmon olgan Hudaychibek qo'lliq bildirib Shohinshindan yenib chiqdi. Sultan Abdullaxon yana ish bormi deb amirlarga qaradi. Amirlardan sado chiqmagandan keyin ostona amiri Mirza Bobobaydan so'radi. Asi Amir Mirza Yusufbekning jaddi jamoati qirib tashlandimi? Ana hazratimga ma'lum bo'lg'ay. Asi Amir Mirza Yusufbekning xotin bolalari oldingi kunlar ostonadan chiqib ketibdi ekan. Mol-mulki xazinaga elinib, o'yli oromlari ko'ydirib etildi. Har qaysi bagrik, o'tang langar, kanit qishloqlarga qoshqullarni tutish to'g'riliq aloqa avatildi. Izlab tutish uchun yaramliq izchilar, payloqcha yoylar yo'lga selindi. Mirza Bobobayning javobidan Sultan Abdullaxon ancha rozi bo'lmadi. Demadimmi, o'rdada sotqin bor deb. Sultan Abdullaxonning tangdan to'lisi oqirishga boshlagan, qisqa qo'yib olgan soqoli g'azabdan titradi. Suvari oltin qaplagan tishlari g'o'chorladi. Qoshqullarga oyg'oqchilar oldin xabar berib o'tganga. Sultan Abdullaxon gapini to'xtatib, Asi amirlarni to'nib olmoqchi bo'lgandek, qo'l bog'lab turgan o'rda arkanlarga mashtardek tikildi. Shohinshinni yana vahima tumonlari bosdi. Shu asnoda boyi farmon yetkazish uchun sirtqa chiqib ketgan Hudaychibek bir parcha maktub silingan patnosni ko'targunicha Shohinshinga kirib keldi. Ma'lum bo'lg'ay, ona hazratimga shahzoda yo'lbosgan maktub yo'llabdi. Shu hamon barliq amirlarning nazari patnosdagi maktubga tikildi. Sultan Abdullaxonning chiroyini qiziqish, gumon va iztirob aralashgan murakkab tuyg'u chirmab oldi. Maktubni qoida bo'yicha bosh mirza avaylab qo'liga oldi-da, xonga ehtirom bilan uzatdi. Xon maktubni echib, shundoqla nazarni og'dirdi-da, yana bosh mirzaga qaytarib berdi. Odatda jang mezgillarida yo'llangan muhim maxfiy xat aloqalardan boshqalarini sulton o'qimaydi. Bosh mirza maktubni o'lik ovozda o'qishga boshladi. Assalomu alaykum janobi davlatpanoh fardi buzurg ona hazratimning umrining uzun, davlat saltanatining ziyoda bo'lishini talab ushbu maktubni yezishimizdagi mudoyimiz shuki. Bilqut xazina bizlarken nodon farzandlarining qiblagohi bo'lmish janobi xon otimiz o'rdadagi bir qism so'yxanchi, fitnaxo'r amirlarning yolg'on yovdoq so'zlari va tuhmatlariga ishonib, adovat tugminiga suv boshlagan o'xshaylar. Muhtaram padarimning mendek kuchligiga ishonmay, yotlarning fitnasiga ishinib qolgandan to'lima hayratda qoldim. U so'xanchilarning muddaosi pardarni farzandiga dushman qilib, orini buzib, qalaymaqonchilik, yog'i faryod ko'tarib taxt saltanatini tortib olishdir. Padarimni u teqimchilar ayni yili bir qism riyokor amirlarimning domiga tushib ketib, janobiy qiblagohimdan beso'roq taxtda o'tirib qolgan adabsizligimni misol keltirib ishondirmoqchi bo'lishgandi. U chog'da xom, sodda, nodon, aqlsiz ekanman. Hozir shu ishlarni har o'ylasam qattiq o'ylaman. Men hargizmi padarga qilich tanglaydigan, padarning taxt saltanatiga xiris qiladigan tuzkor farzand emasman. O'z navbatida xon otamga shu ishmi oshkor bo'lg'ayki, yaqinqi bir necha yilda ostonaga oyoq bosmaganligim, hargizmi janobiy fardi buzurgvorimdan ranjiganligim,
toju taxit tamasida botniganligim emas. Ona hazratimga qarang'u. Atroflarini, o'rnini necha o'nlab tuzkor, harom tamoq, yilon choyan masallik riyokor amirlar o'rib olgandir. Gerçi qibligahimizning nazari koinotdek kengri, ko'zi burkutningidek o'tkir, marhamati oftobdek ziyoda, vujudi tangdossiz ilm farosatga to'lgan bo'lsa-mu, lekin atrofidagi ul tili hasal, dili zahar xushomatchi amirlarning yolg'on yovdoq bildirlashlari sadosida yaxshi yomonni ilg'i qilolmayotadilar. Shu sababli nurg'un sadoqatman, istidodli amirlar, bag sipohlar e'tiborsiz qarilib xorlinyotadi. Gerçi men Janobi Padrimning oftobdek jamoliga, ziyodek mehriga bir qilib olishni kech kunduz orzu qilsam-mu, lekin ashu yilon chayon masallik amirlarning to'ydirmay nashtar selib qo'yishdan voyim yeb, beilojlik pig'oniga g'arq bo'lib, hasrat nadomat yoshlarida ko'zimni so'lab, Janobi Allohdan Padarimning muborak aziz tiniga salomatlik tilab o'tiryapman. Aqlsiz farzandning sadoqatidan muhtaram padarim zinhor gumonlanmag'ay. Mening bilishimcha, Janobi padarimga 26-27 yoshida xonlik saltanat taxtida barqaror bo'lish nasib bo'lgan ekan. Mana men hozir 36-37 yoshga yaqinlashdim. Az kam 30 yil Qashqarning noib amirlik tezginini tutib, yurtdochilik ishlariga xelilib ishdim. Saltanatimizning yurtdochilik ishlari xon otamni ko'p hardiribdi. Meningcha, tarbi buzurgim endi ko'parak hardiq ilib, xonligimizning ushaq-tushak yurtdochilik ishlariga o'zini urib ketmay, muborak tinni asrab, taxtda xotirjam o'tirib bersa, yurtdochilik ishlarini bizlar kim farzandlari Qashqarda turib, davlat panohimga vakolatan aqtursam degan muddaodimi. Yana bir ish, Amir Mirza Yusufbek Janobi ona hazratimdan ranjib emas, balki urdidagi cho'ng mansablarni changiliga kirgizib olgan bir qism harom tamoq, nokas amirlarning yaklishidan, fitna fasodlardan ranjib bu dargohimizga kelgan ekan. Uningga ko'p nasihatlarni qildim. Xudo xolisa pot yaqinda oldinlariga lashkarlari bilan qaytiraman. Adovat tutmay yaxshi muomala qilishlarini o'tinaman. Eng oxirgi o'tinib qildigan iltimosim shuki, o'rdiga yo'shirinib olgan riyokor amirlarni tozalash uchun Janobi qibligahimga eng sadoqatman bo'lgan, alam va qalam mahoratida kamolatga yetgan Mirza G'anibek bilan Mirza Najibekga yuqori mansab in'om qilib, e'tiborlab ishlatilishlarini tavsiya qilaman. Mirza G'anibekni Ostona amirligiga, Mirza Najibekni o'rda ishik og'liq mansibiga ko'tarishlarini iltijo qilaman. Bo'ldi bas. Xonning g'azablik ovozi amirlarni xuddi beshiga to'xmoq tekkandek ko'chtirdi. Bosh mirza maktubni tutguncha qetibli qoldi. Ostona amiri Mirza Bobobek bilan o'rta ishik og'isi Mirza Tangriberdibayning mansablaridan ayrilib qilish xavfida adovat va qizg'inish tuyg'ulari charmavog'an yuragi qisilib ansiz suqotdi. Ular shu turqida shahzodaning bu maktubiga xonning ishonmasligini Xudodan to'xtamay tilashadi. Shahzoda ismini atab turib, yuqori mansabga tavsiya qilgan Mirza G'anibek bilan Mirza Najibekning chiroy ifodasidan shu topda nimalarni o'ylayotganligini bilmak to'liq ta'sir. Ularning chiroyida hayajonlanish tuyg'ularidan ko'ra ajablanish tuyg'usi ko'proq edi. Xonning tuyuqsiz g'azabga kelganini ko'rib, vujudlarini muzdek titrak bosdi. Shu turqida xonning nima sababdan g'azablanganligini barliq amirlarga qarang'u edi. Aqlingizga barakalloh shahzoda, dedi Sultan Abdullaxon masxara aralash kulgisi bilan gap boshladi. Bizlar kim xon otingizga ko'rsatgan vafodorligingizga tashakkur. Men ushaq-tushak yurtdochilik ishlariga o'zimni uqratmay, taxtda xotirjam o'tirishimmi? Ul bo'lsa Qashqarda turib, yurtdochilik ishlarini boshqaramish. Bu mendan upuch taxt talashqini bo'lmaydi nima? Apirin, apirin. E'lganlikda kamak hayyordan eshib ketibsiz. O'rgatmasimizmi, qaysi amirni, qaysi mansabga qo'yishni obdan bilaman. Shu kunlarda o'rdadagi sotqin, osiy amirlarni bilinmay yuradi. Mana, qo'tulga to'mishqidan ilinar deb shahzodam ul riyokorlarni
o'z og'zi bilan oshkorlab badamasmi? Sultan Abdullahxon shundoq dedi-da, qo'l bog'lab turgan Mirza G'anibek bilan Mirza Najibekga nafrat bilan olmaydi. Shu hamon burniga o'lim purashga boshlagan bu ikki sho'r peshona amirning yuragi qepidan chiqib, qo'llarida jon qoldi. Kelinglar, Dilqut xazina Sultan Abdullahxon qo'lni g'azab bilan chaldi. Sotqun amir G'anibek bilan Najibekni darhol zindonga tashlanglar. Yasavullarning changilda to'shqandek tipirlayotgan ikki amir nohaqchilik, adolat deb faryod ko'tarishdi. Xonning g'azabidan qo'rqib ketgan boshqa amirlar u ikki amirning gunohini tilash tugul cho'ngroq nafas ilishga petin olmadi. Shu topda ularning ko'ziga Shohinshinning tom to'rislaridagi oltin suyi yaltilgan nafis gulnus qildi. Naqish o'rnaklar xuddi tom to'risdan minglagan yilon chayonlar lo'mildab chiqayotganda ko'rinib, vujudiga hasalab dahshat soladi. Ostonning amirlik mansibi bilan o'rda ishqog'iliq mansibi o'rdadagi barliq amirlarning ko'zi qizdirdigan, qo'lga kirgizishni kech-kunduz orzu qilgan mansablardan edi. Chunki Ostoniga hokim bo'lgan kishi qo'shimcha tuman kishilik Ostoni qo'riqchi lashkarlarining qo'mondonligi. O'rda ishqog'isi bo'lgan kishi xillangan o'rda muhofazachilar qo'shinining amirlik vazifasini qo'shimcha o'taydi. Bu mansablar vafosiz tuzkur shahzoda yo'lbosxonga setilgan amirlarning qo'liga tushib qolsa, Sulton Abdullahxonning hech nimaga kuchi yetmaydigan odatdagi odamga aylanib qolishi bardamlikli ish. Shahzodaning mushundaq muhim o'ringa maktub orqali boshqa amirlarni qo'yishga tavsiya qilishi shu topda gumonxo'r xonni hozirli asrga aylanib qolgandek tuyg'uga keltirib, qattiq g'azablantirgan edi. Mirza G'anibek bilan Mirza Najibekning har ikkisi Sulton Abdullahxonning ishonchiga erishib, e'tiborlashiga noil bo'lgan amirlardan edi. Yaqin amirlarning shahzodaga setilib ketganligini bilgan Abdullahxonning gumonxo'rligi shunchalik chekiga yetdiki, shu topning o'zida barliq amirlarni zindonga mahkum qilishdan o'zini aron tutib oldi. Ona hazratimga ma'lum bo'lg'ay deb oldiroq chiqdi. Bayatdan beri fursat kutib turgan Mirza Hojim Yotshibiga egilginicha qo'lliq bildi. Xon Yotshibigining qop-qora, ko'sa chiroyiga shundoqlik qarab qo'yib ijozat berdi. Odatda Yotshibigining shum xabardan o'zga ma'lumot yo'llamaydiganligini obdan bildigan amirlar o'zlarini yana allaqanday falokatning kutib turayotganligidan voyim yeb, yuraklari suv bo'ldi. Barliq sezgillarini qo'laqqa aylantirishdi. Ona hazratimning kechilik muhofazatni chorlashni kuchaytirish haqidagi farmoniga binoan shaharning barliq cho'ng kichik ko'cha, dan robotlarga payloqchi, xubilarni o'rinlashtirgan edi. Kecha ig'ir alyotqa mahallada go'r bog'lagan timsqlab yurgan qalandar siyoqidagi bir siyoq gumonimizni qo'zg'ab qo'ydi. Tekshirib aqtirsak, yenidan Shahzoda Yo'lbosxonning yozgan munu maktubi topildi. Shahzodaning nomi bilan chetishliq maxfiy maktubning yepishqishi bilan amirlarning demi ishchiga tushib ketdi. Sulton Abdullahxon bo'lsa qiziqqan holda taxtga yo'langan gavdasini rostladi. Bosh mirza Yoshibekning qo'lidagi qatlangan bir varaq xo'tan qog'ozni elib xonga uzatdi. Xon terlishib ketgan qog'ozga shundoqla nazarini og'dirdi-da, bosh mirzani o'qishga buyurdi. Bosh mirza yelini qirib maktubni o'qishga boshladi. Zalim xonning dargohida e'tiborsiz qarilib xorilinayotgan, adl va adolat izlab kech-kunduz Allohga nola qilayotgan muhtaram Mirza G'anibek, Mirza Najibek, Mirza Ayyub, Mirza Yomg'irchibek, Mirza Xalibek, Mirza Sayfullobek, Mirza Shohbek, Mirza Navruz divan qatorliq amirlarga yetib ma'lum bo'lganki, sizlar kim sadoqatman yoru birodarlarning dardu ahvolingizni Amir Mirza Yusufbek janoblaridan anglab xabar topdik. Shundaqla sadoqatingizni bildirib avatgan maktub, qimmat sovg'a salomlaringizni topshirib oldik. Muhtaram janoblar, ul qori kunlarning yo'qolmog'iga oz qoldi. Pat yaqinda ostona osmonda adolat qilichi javlon qilib, nohaqchilik, zolimlik mahshigohga uzitildi.
Sizlar shuningcha qanchaki xo'rliq tasanglarmi, yanada ta'xir qilgaysizlar. Xudo xolisa, pat yaqinda Amir Mirza Yusufbekni lashkarlari bilan Ostonaga yo'lga solaman. Uningcha Qashqarga jami bo'lgan haq adolat g'azotchilarimi Ostonaga yetib boradi. Shu chog'da sizlar Mirza Yusufbek bilan ichidan moslashib, sepil qo'lliqlarini egilasanglar, biz teshidan hujum qilib, ichki teshidan moslashib Ostonani fatih qilgaymiz. Sir oshkorlanmag'ay. Nomi o'qib bo'lingandan keyin ko'ydirib yetilgay. Janobiy amirlardan ko'p umid borman. Xonu Xaqon Yo'lvas Sultondan deb bilarsizlar. Xat o'qilib tamomlanish amalla Shohinshinni dod faryod qildi. Shahzoda Yo'lvasxonning maxfiy xatida tilga ilingan amirlar shahzodani tuhmatxo'rlikka ayblab qaqshatdi. O'zlarining xonga saltanatga sadoqatman ekanligini bildirishib zorlashadi. Aman qolgan amirlar bo'lsa Xudoga ming qatli shukr aytishib, Sulton Abdullah xonning bu kutilmagan balo qazoni bir taraf qilishini kutib turishadi. Bir osh pishim vaqt ichida orqa yuz bergan bu dishvorchilikdan nimindir sezib, gumoni tuyg'ularga asir bo'lgan bir qism amirlar xiyoldan kashkanlarni xonga aytishga bir qancha qatim tamsilishdi. Xonning dahshatlik alboziga qarab, o'zlarining bu kelishmaslikka chetilib qilishdan ansirab, sukut qilishga majbur bo'ldi. Ular xonning qattiq g'azablangan vaqtida hech kimning nasihatiga quloq solmaydiganligini obdan bilishadi. Qahr g'azabi chekiga yetgan Sulton Abdullah xon yeliqib baxtiqora amirlarning nola faryodlariga, yelinish, yolvushlariga quloq solmasdan hammasini zindonga bo'yradi-da, Turponning noib amiri enisi Said Boboxon sultonning og'isini kutib olish uchun kiyim almashtirmoqchi bo'lib, Shohinshindan chiqib ketdi. Aman qolgan amirlar deb yengil tin elishdi. Xonning farmoniga binoan Turpondan kelgan xon og'isining istiqboliga billa achqirgan og'chi oyimlarini jabdush uchun o'rnidan chiqib, Odul qasrlariga yurishdi. Malika Shamshibonu og'chidan hordiq so'rab silingan Shohona Dostixon o'rdi beg'idagi lolazor vaqtda hozirlandi. Sulton Abdullah xon alohida hurmat ko'rsatib, Shamshibonu Malika bilan 10 yoshli qizi Malika Muhtaram xonimga o'ng yenidan o'rin bergan edi. Xonning so'l tarafida cho'ng xonishdan tortib 4-xonishgacha tartib bo'yicha o'rin erishdi. Boshqa amirlarmi ovchilari bilan o'zlariga munosib joydan o'rin erishdi. Mehmonlar bilan sohibxona joylashib o'tirib bo'lgandan keyin qo'llarini duoga ko'tarishib, qisqa qilib Fotiha qilishdi. Qaytadan tinchlik, omonlik so'rashdi. Sulton Abdullah xon Shamshibonu Malikadan enisi Said Boboxon sultonning ahvolidan qaytadan so'radi va enisini seg'inganligini bildirdi. Malika Shamshibonu xon ovchimi xonga eri Said Boboxon sultonning salomini yetkazdi va avatgan maktubini, og'ish kelgan sovg'a salomlarni topshirdi. Bir qator rasmiyat usulla oxirlashgandan keyin dasturxonga sinchayning o'rnida oltin qashtashi jamlarda muzdek saqlangan sharbatlar keltirildi. Qo'g'in tovuz, o'rik shaptul, aynoli qatorliq mevalar tizildi. "Qani, qo'g'inlarga baqsizlar", dedi cho'ng xonish yangi og'chiga alohida iltifot ko'rsatdi. "Ostonning qo'g'inlari Turponning qo'g'inlaridek tamlik emas. Shundaq bo'lsa-mu, usuzlikni bosadi. Ostonning qo'g'inlarimi tilni yog'idek shirinkan", dedi Shamshibonu og'cha qo'liga olgan bir tilim qo'g'inni o'nchidak tishlarining nazokat bilan potlab. "Ta'mi Turponning qo'g'inlariga yetmaydi", dedi Sulton Abdullah xon so'z qildi. "Kichik vaqtimizda yegan qo'g'inlarning ta'mi hozirgacha og'zimda bor. Hozirgacha o'nchilik shirin qo'g'in yeb boqmabman." Sulton Abdullah xon shundoq degach, Turponda o'tgan bolalik davrini ixtiyorsiz esiga oldi. Shu zamonlarda Turpon qo'mullarning xonlik taxtida o'tirgan dadisi Abdurahim xonni ko'z oldiga keltirdi. Jannat makon padarimiz Abdurahim xon hazratlari qo'g'inga ajoyib amroq edi. Uning qishmi-yoz qo'g'in yeganini ko'radi. Shu sababdanmi Qumul Turpon diyorining dehqonlarining qo'g'in parvish qilishga bo'lakcha epi bor.
Yarakan egem pederimizge cennetdimi, aşı cennet nimetlerini tetişkan nisip kıga ilahi. Mehmon bilan ko'rishib, Sultan Abdullah xonning atiganki ko'ngil g'ashligi xelili ko'tarilib ketgan edi. Shunglashqa u dostxonda bo'lakcha echilib o'tirdi. So'rin ahliga qumul, turponda o'tgan bolalik haqidagi bir qism aslimalarni, inilari bilan qilgan ko'rkilik, bangvoshlik qiliqlarini so'zlab berdi. So'rindikilarni kuldirib o'tdi. Malika Shahbonu ovchining qishida xuddi cho'ng kishilardek tortinmay o'tirgan Malika muhtaram xonimga ko'zi tushgan xonning diqqati bu jiyan qiziga markazlashdi. Uzun tol kirpiklari, to'g'oshdek mag'ziga soy tashlab turgan bo'loqdek ko'zi, ilibdek tuz, nochidek nuqsonsiz burun, bir tal gilasni patirib qo'ygandek o'ymoqdek eg'iz va nepiz lavla orsidan marab turgan go'rishdek tishlar. Qiz haqiqatan bu dağlıq rəssamның qo'ldan bitgan yegona go'zal suratga o'xshaydi. Safarning horliqidimi yoki ko'ngli tatmidimi, Malika muhtaram xonim hech nima yemagan edi. Sultan Abdullah xon qizdan ishkuyarlik bilan so'radi. Malikamga qo'g'in tedimidimi qanday? Malika muhtaram xonim xonga qarab tatliqni ko'rdi-da, tortinmayla javob berdi. Qo'g'inga texi eg'iz tegmagan to'sam, ta'mining qandoqligini nadim bilay xonata. Amsa tetib beqing Malika. Malika oldidagi bir kos ko'kchini ishora qilib javob berdi. Dilqut xazinasi. Uyib yey desam pichoq yo'q. Sultan Abdullah xon shu chog'da barliq kos qilingan qo'g'illarga pichoq sanjib qo'yilmaganligini sezdi. Qaqoqlab kulib ketdi. Ma'o ishni ko'ra. Bayanınızı Malikamdan nimaga turib qoldi ekan desam, kas qilingan qo'g'illarni ostanida nim bilan yeydigan bo'lg'iti deb o'yilib qolgan emasmi? Xonning qiziqchilik qilib aytgan so'zlardan hammaylar qaqoqlab kulishib ketdi. Shu orada Bekavuldek mulozimlarni yurib, apchiligini qalamtirashlarni keltirdi va bir tal qalamtirashni Malika muhtaram xonimga hurmat-ehtirom bilan uzatdi. Malika qalamtirashga shundaqla qarab, yaratmagan holda so'radi. Nimanda kichik paki bu? Cho'ngroq pichoqlar yo'qmi? Masalan, xanjar degandek. Bu Bakavuldek Malikaning bu g'alit savoldan bir necha daqiqa duduqlab turib qoldi. Birdanda esini yig'ib javob berdi. Malikamga cho'ngroq pichoq lozim bo'lsa, hozirli akaldiray. Bo'ldi hajatsiz, dedi Malika muhtaram xonim Bekavuldagi nazar ko'zini selibmi qo'ymasdan gapini davomlashtirdi. Menga lozimli pichoqmish edi ba. Malika muhtaram xonim shundoq dedi. Dast o'rnidan turib, o'ziga qiziqib qarab turgan Sultan Abdullah xonning qishig'i kelib, xon yeniga esib olgan har xil dur, olmos, yoqutlardan ko'z qo'yib yasalgan g'ilofdan chiqarib turgan oltin sapliq xanjarga qo'l uzatdi. Bu xanjarni Abdullah xonga Farg'ona xoni yillik topshirilgan o'lpollar qatorida shaxsiy nomidan sovg'a qilgan bo'lib, ajoyib hunar bilan yasalgan bu xanjarni xon to'limi e'tiborlab yenidan ayirmaydi. Malika, adabsizlik qilmay joyingizda o'tiring, dedi Shamshibonu og'acha qizining kapsizligidan xijil bo'lgan holda. Sultan Abdullah xon bo'lsa kulimsirgan holda Malika muhtaram xonimning g'ilofdan xanjarni elishiga yo'l qo'ydi. Malika xanjarni qo'liga olib, zo'qlangan holda bir necha daqiqa qarab o'tgandan keyin o'rniga qaytib keldi. Xanjarning uchi bilan qo'g'indan bir ishlam o'yib og'ziga soldi. Qo'g'inning ta'mi qanday ekan Malika? So'radi Abdullah xon Malikani gapga solmoqchi bo'lib. Tatliqqa, dedi Malika tamkinlik bilan. Qo'g'indan ko'ra muni xanjar texmi tatliqqa? Xon atam ijozat bersa, bu xanjarni yevassam deyman. Sultan Abdullah xon Malika muhtaram xonimning to'limi chechanlik bilan xanjarni o'zidan so'rayotganligini bilib, qizning aqliga va so'z mahoratiga shunda qoyil bo'ldiki, hech ikkilanmayla eng e'tibor buyumlari qatorida saqlaydigan xanjarni Malikaga sovg'a qildi. Malikamga ijozat,
dedi Abdullaxon oltin to'qiliq kamirga esib olgan g'ilofni yeyishib olib Malikaga tanlab turib. Elang Malika. Ol xanjarni mono g'ilofga silib saqlab, oldirmay yeviling. Malika xonning oldiga kelib, g'ilofni ikki qo'llab tavazu bilan egilib turib oldi va xanjarni g'ilofga silib, g'ilofning beg'ini qoshtashi kamiriga o'tkazib, yeniga esib oldi. Xon otamning iltifotiga ashqalla. Bu xanjar vaqti kelganda saltanatimizning dushmanlarining ko'krigiga ajal tig'i bo'lib urilgan. Tashakkur, dedi Sultan Abdullaxon hayajonlanib. Aql farostingiz, g'ayrat shijoatingizga barakalloh, Malika. Yeshingiz kichik bo'lsa-mu, jasoratingiz ziyod ekan. Enim Said Boboxon Sultan sizni qizbal deb o'tirmay, himmatli qilib tarbiyalagan o'xshaydi. Bahodir Malika bo'lg'aysiz. Sultan alilari to'li royiga beqib, erki ko'ndirib qo'ydi, dedi Malika Shamshibonu og'cha Sultan Abdullaxonga ehtirom bildirdi. Nimishkintan Malikaning taqdimatliklari kashti tikish, qo'nchoq, tashlamak o'ynashga amroq-u, Malikam bo'lsa yaroqqa amroq. Xanjar pichoqqa alohida ishtiyoqi bor. Turpandagi hujrasida yig'ib saqlagan xanjarlari 30 dan oshidi. Texi jonbozlikqa zo'qmanligim demaylar. Nima? Jonbozlikmi zo'qi bormi Malikaning? dedi Cho'nxonish ham hayron bo'lgan, ham yaratmagan bir xil tarzda hammaylarni anglasin degandek ovozini o'ligarak chiqarish. Shundaq Shahbonu oliylari, dedi Malika Shamshibonu og'cha Cho'nxonishga qarab. Malika o'qiya etish, nayzi qilish o'ynashda xilili mahorat egalladi. Malika muhtaram xonimning malikalarga yot bu havisini yaratmagan Cho'nxonish chandırmay tumishqani ushladi. Lekin bu javob Abdullaxonni texmi bak qiziqtirdi. Shundaqmi taxe? Undaq bo'lsa, Malikam bilan kelar hafta billa o'g'u chiqqach, mahoratini ko'rib baqsam qandaq bo'lar? Amsi va'dalari va'da ha xonata, dedi Malik muhtaram xonim chaqqonlik bilan. Shu orada Sultan Abdullaxonning qishig'i kelgan Bekavul begning qo'liqiga bir nimalarni kusurladi. Amirlar saqlab tursin, men hozirlik chiqaman. Dilqut xazinasi, dedi Abdullaxon Bekavul bekka va Malika Shamshibonu og'chiga qarab o'zira aytdi. Kelin og'chi xonimga ko'proq hamra bo'lolmaydigan bo'ldi. Bugun bir qancha sotqun amirlarni jazolab, ra'iyatga ibrat qildirmoqchi. Men o'rdaga chiqay. Yana boshqa kuni muloqotda bo'lamiz. Xon otam bilan birga borsam bo'lamdi, dedi Malika muhtaram xonim meni xitamshalgan xonning oldini to'sib. U degan tomosha ko'radigan so'rin emas Malika, dedi Cho'nxonish xonning javobini kutmasdan Malikaga qarab. Qatligohga qiz bola vas bo'lmaydi. U yerga berib, qo'rqib ketib, og'rib qolsin yana. Qo'rqmayman, dedi Malika qat'iylik bilan. Men Turpandimi Padari Saidxon oliylarining qatligohiga ishtirok qilganman. Billa berib, xon otamning ul sotqinlarni jazoligini o'z ko'zim bilan ko'rgim bor. Qilichdan qon tomdirishni bilgan kishi ondan yurt so'ray oladi. Shundaqmi xon ota? Malikaning yeshig'i mos kelmagan holda so'rgan bu savoli Sultan Abdullaxonnimi, xonishlarnimi va boshqa so'rin ahlinimi hayron qoldirdi. Ostonning kunchiqish tarafidagi cho'nqur yorliqning leviga joylashgan qatligoh odam dengiziga aylangan edi. Chambarchas bog'langan 8 nafar sotqun yorning leviga qator tizlandirib o'ltirg'izib qo'yilgan edi. Qilichlarni yalang'ochlagan yosavulla qadamda bir poyoy shakllik saf tuzib, devarib turgan xalqni o'tkazmay jazo maydonini muhofazat qilib turadi. Qatligohning kunpetish tarafidagi bir gaz egizlikda ko'tirib yasalgan shahona lapasning soyasida Sultan Abdullaxon qalamdor, alamdor amirlarning o'ttirsida otliq holatda hayyu bilan turadi. Beshidagi shahona do'bulg'isining oltin qubbillari quyosh nurida ko'zni qamashtiradi. Kuchisidagi sovutqi bezak o'rnida tutilgan turlik javohiratlar yulduzdek chaqnaydi.
oltin to'qiliq kameriga tangdoshsiz huquq, kuch-qudratning simvoli bo'lgan olmos sopliq zulfiqor eshiqliq edi. Boshqa amirlarmi jang kiyimi kiyishib olgan bo'lib, qatligoh bayni jang maydoniga o'xshab qolgan edi. Sultan Abdullaxonning o'ng yanida tum qora ayg'irga minib olgan Malika Muhtaram xonimmi beshig'i dubulg'a, uchisiga savut kiyib olgan bo'lib, texi bayili Abdullaxondan so'rab ilib olgan oltin sopliq xanjarni kameriga esib olgan edi. O ot ustida to'limi jasur ko'rinadi. Turpandan og'ash kelgan o'qiyasini yeniga esib olgan bo'lib, sag'irsiga tushib turgan naqshliq kun o'qdaniga liq o'qqa chilangan edi. Jazo divonining amiri xonning ijozatini elib, jakarchini xon yorlig'ini jakarlashga buyurdi. Jakarchi etini devitib, jazo maydonining o'ttirig'iga keldi. Maxsus xon yorlig'i selingan nafs ishlangan teri qopchiqdan bir yilgan qog'ozni elib o'qishga tayyorlandi. Onungacha jakarchining yordamchisi qo'ldagi mis tebilbozni bir necha qatim chaldi. Qoni yirtilib ketgudek vaqirib, xalqni tartibga jo'ndi. Demizdek divarab turgan odamni shu omon timtasliqqa cho'mdi. Jakarchi gelini ikki qatim qirib, yorliqni o'qishga boshladi. Ayyuhannas! Ayyuhannas! Yorliqqa quloq solinglar, amuxas! Hozir adolati no'shirvan, al ra'iyatga posiban, ag'yorlari yer bilan yekson davlat panohimiz Sultan Abdullaxon oliylarining yorlig'i jakarlanadi. Yorliq Ostondagi barliq ulug' qushaq, ayol avom ra'iyatga, boshqa shahar, yurt qishloqlardagi fuqarolarga yetib ma'lum bo'lsinki, uzundan beri o'rdining tuzini yeb, oliy shahona in'omlarga erishib, saltanatimizda e'tiborlanib kelayotgan 8 amirdan xonga osiylik, saltanatga sotqunlik qilish gunohi uchun ra'iyat oldida jazolab o'limga buyurildi. Ularning ilgirki ko'rsatgan to'pisini nazarga olib, mol-mulki va jaddi jamiyati daxl tarizga uchirmaydi. Barliq sayg'iyat fuqarolari bu ishdan qattiq ibrat olg'ay. Jakarchi gunohkor amirlarga qandoq jazo berilganligi haqidagi farmonni o'qib tugatgandan keyin jallodlar Mirg'azatning boshchiligida hukmni ijro qilishga boshladi. Avval Mirza G'anibek bilan Mirza Najibekni qo'riqlab qaynayotgan yoqqa bosdi. Ondan Amir Ayyub bey bilan Mirza Yomg'irchi beyning kallasini bir qilish bilan uzib tashladi. Mirza Xalli bey bilan Mirza Sayfulloh bey darg'i esildi. Eng oxirida Mirza Shohbek bilan Mirza Navruz divan o'qiya bilan etib o'ltirishga buyurdi. O'qiya bilan etib o'ltirishga buyurilgan beylar birdan to'rikka o'ri turg'izilib bog'lanadi. Tanlangan 10 nafar mergan 100 qadam yiroqlikdan navbat bo'yicha o'q etib o'ltiradi. Merganlar avval Mirza Shohbekning ko'krigini nishonga ilib o'q uzishga boshladi. Shu an Sultan Abdullaxonning yanida turib tomosha qilayotgan Malika Muhtaram xonimning tirnoqlariga to'jiplab xini yiqilgan nozik barmoqlari bo'yniga esib olgan o'qiyoga yugurdi. Malika daqiqa ichida yonib o'qladi. Qeshidagi Sultan Abdullaxonga murojaat qildi. "Xon otam ijozat qilsalar, men bir tal o'q etib baqqan bo'lsam." Xon Malika Muhtaram xonimning nozik barmoqlari mahkam tutib turgan, nafs yasalgan o'qiyoga havas bilan qarab qo'yib, rozimanlik bilan boshlang'ich deb ijozat berdi. "Ehtiyot qiling, Malika," dedi Abdullaxon yoning kirichin tortayotgan Malika Muhtaram xonimni ogohlantirib. "O'qingiz nishonga tegmay, begunoh ra'iyatni zaxmlantirib qo'ymasin." Malika o'zining o'qiya etish mahoratiga Abdullaxonning ancha ishonch qilmayotganligini sezib ham ranjidi. Ham mahoratini bir ko'rsatib qo'ymoqchi bo'ldi. Ostinqi levini mahkam tishlagunicha o'qlangan yoning kirichini tortib, to'lin holatga keltirdi. Nishonni qarg'ilib turib, kirichini qo'yibdi. Shu hamon to'rikka mixlangan Mirza Navruz divan echinishib dard faryod ko'tardi. Malikaning otgan o'qi uning dal o'ng ko'ziga berib qadalgan edi. "Barakalloh Malika, haqiqatan mergankansiz," dedi Sultan Abdullaxon Malikaning mahoratiga opirin o'qib. "Opirin, opirin.
Başqa əmirlərmə xanğa əgişib Malika Möhtərəm xanımni maqtab ketishdi. Maqtaş sadalarına kömülüb ketgan Malika hayajonlangan holda o'qdandan yana bir tal o'q oldi. O'qni yog'i selib, kerichini kuchab tortguncha Mirza Navruz divanning so'l ko'zini nishonga oldi. Anglayotganinglar Beliqut to'ridan anglatilayotgan ovozliq asarlar sahifasi. 2-bob. Mazhab to'poni. Kun tushdan qiyilgan mahal. To'nudek qizdirib ketgan Qashqar shahrida Saidiya davlatining katta shaharlariga xos qaynam qashqillik hayot davomlashmoqda. Bo'libmi Do'g'abchi, baqqallarning bozori chapchaq. Doğucular sayıvəli astığı toxtub alğan doğu qaldıki üstüdeki tügümən teşidək yoğallıqdaki xırıstaldək süzük muzlarını tömür vaşaq bilən görüştek taraşlab sol qoldaki hicir tavaqlarga zayı qınmay şürüb, küptiki pakiz su bilən çayqab, xeridarlarının tələfi boyunca sarangdoğ, şirnidoğ, qeytuqdoğ, kaşkapdoğ, şərbət doğlarını çaqqallıq bilən tayarlab, toğuşq bilən toğuşub, beşidin 2-3 kez egizlikdə 2-3 qıtım so'raydi. To'liq saltanatlik so'rilgan doğlar bir temimni zoyi bo'lmay yana hijrga qo'yiladi. Ana shu yo'sinda tayyor bo'lgan doğlarni xaridorlarga qo'sh qo'llab uzatadi. Ham so'q, ham o'zgacha tamlik, ham puroqliq bu so'g'ib ichimliklar usullikni bosganning sirtida ba'zilari issiq o'tib ketgan bemorlarga, ba'zilari so'g'ig'i eshib ketgan bemorlarga shifo bo'ladi. Badanning haroratini tangshab turgan bu ichimlik bir yutum ichgan odamni xumor qilib qo'yadi. Ko'chaga chiqqan har qanday odam biror hijr ichmay qolmaydi. Shu kunlarda Qashqar shahrida Doğuning bozori eng ittiq bo'ldi. Ordu beg'idagi tozlarlik ravaqda kiyimlari bilan sagidab o'tirgan Qashqarning noib amiri Shahzoda yo'l bosgan qoshtishi qadahdagi afyun aralashtirilgan kuchlik sharobni bir ko'tirib ichibdi. Oltin tovoqdagi sarangdo'g'ni qo'liga elib, go'pildatib so'mirishga boshladi. Odatda yolg'iz o'tirib, bazmi ishqibozlik qilmaydigan Shahzoda bugun nima uchundir ulfatsiz edi. İki yanında o'tirgan ikki kenizak to'z piydek yasalgan yelpigish bilan yengil yelpiydi. Yana ikki kenizak dasturxondagi turli yel yemish, yemaklik va ichimliklarga qo'nmoqchi bo'lgan chivinlarni tinimsiz qo'raydi. Yana bir kenizak bo'shigan qoshtishi jamg'a may to'ldiradi. Shahzoda soqiylik qilayotgan bu kenizakni ish ko'zgan bo'lsa kerak. Har ikkisining chiroyi qizarib, ko'zlari xumorlashib qolgan. Dasturxonning töven tarafida Shahzodaga udul o'tirgan yana bir juvon dutar chelib naqsh aytayotdi. Uning suzuk, yumshoq, larzon ovozi jimjit o'rda beg'ining barliq qo'lin pushqoqlarga taksi tarqiladi. Kishi oshiq esa o'tdan yonarmi, aziz ma'shuqqa jondan ayarmi? Dilujon birla har kim bo'lsa oshiq, bo'lur ma'shuqqa jondek muvaffaq. Mung bo'lib o'tirgan Shahzoda naqshi oxirli shamon oldidagi qoshtishi jamni qo'liga oldi. Naqshchi juvonga tangladi. Bugun xeli payzing bog'a bo'lsa, tuta ma bir qadah sharobni ichib yetib, shohroq padigicha. İltifatlarga hech qalla Shahzoda, dedi juvon o'rnidan turib Shahzodaga nazokat bilan egilib salom qildi. Helimo boyatdan ichgan sharob bilan xelini masbub qoptiman. Endi ichmay, naqshini sizlar zerkib qog'ich aytib beray. Nemanchi to'l gap qilsang Gulshan, dedi Shahzoda ta'addub. Men bilan ichmay kim bilan ichatdim? Masbub qilsang hech vaqasi yo'q. Sen masbub bo'lmasang qiziqchilik qandoq chiqadi? Men sening naqshangimi, masligingimi xushda? Shahzoda uyushtirgan bazmlarga davomli ishtirok qilib turg'ashqimi, naqsh cho'kan sur hayvisi bilan butkul Qashqarni titrtib turadigan Shahzodadan ancha yiqib ketmaydigandek qiladi. Meni sharobga zo'rlab tomosha ko'rishni bilalar, dedi Gulshan
töjüplep o'sma qo'ygan chiroyli agim qoshlarini nozlik etib, chiroyiga har qanday bir erkakning ichi ko'gidek tabassum yugurdi. Masbub yiqilib qolsam, hech kimning kori yo'q men bilan. Gulshanning bu so'zini anglab Shahzoda qaqoqlab kulib ketdi. Qashqardagi Begzoda, boyvachcha Zardorlar uchun endi Sariye deb atalgan saroyning ichkarisida xufiyona echilgan Bazmaxonning naqshchisi bo'lgan bu cho'konning xelili danqi bor edi. Shahzoda Yo'lbosxon o'zining noyib amirlik va shahzodalik salohiyati bilan bu Bazmaxonga berish imkoniyati bo'lmaganligi uchun bu cho'konni pat-pat o'rdaga chiqartib, bazmi so'rinlarda dutlar chaldirib, naqshsidan uzr oladi. Gulshanmo ancha-muncha noz qilib qo'ygan bilan xeli erkaklardan qilishmay sharab ichadi. Obdalla masbub qoladi. Bazmi oxirlashganda Shahzoda va boshqa amirlar bey to'rilarni, zardor mehmonlarni xizmatkor mulozimlar yo'lab xos mehmonxonalarga akirib, mapi xodimlariga chiqarib, holidan xabar olgani bilan bu mayxur duttarchi juvon bilan nima uchundir xizmatkorlarning kori bo'lmaydi. O masjilikda joylab mağanmay yiqilib tushib, to'p tumanlarga milinib, kiyim-kechaklarni rasvo qilib oladi. Odul kelgan bir yerda yetib qoladi. Masligidan yesilganda to'rqiga qarab, o'zi bilan kori bo'lmagan xizmatkorlarni bo'ldi degichi qarqaydi. Ikkinchilab o'rdiga oyoq bosmaslikqa, Shahzodaning bazmi so'rinlariga qatnashmaslikqa qasamyod qiladi. Ammo Shahzoda qishqartib mapi avatgan hamon eliqi qasamlarni unutdi. Yasinib jablanib o'rdiga yuguradi. Gulshanning mas vaqtida qilgan so'z harakatlarini xizmatkorlarga so'zlatib anglagan Shahzoda yana sonig'i keladi. Men Gulshanning naqshsig'imi masligiga muxtar deydi Shahzoda huzurlangan holda. Shu topda Shahzoda Gulshanning oshiq qiziqarli harakatlarini ko'z oldiga keltirib kulib ketgan edi. "Xotirjam ichiva", dedi Shahzoda kulkidan o'zini tutamagan holda. "Xizmatkorlarga tapilab qo'yma. Ular seni oromxonaga akirib qo'ydi." Gulshan Shahzoda bilan ortiqcha talashmadi. Garchi u hozir kayib bo'lgan bo'lsa-mu, adabdan chiqib ketgudek darajada emas edi. Şoňlaşqa özün tutup algan halda Şahzadeге müracaat qildi. "Ondaqda men başqa jamda içey. Şahzademning muborak lavlari tekkan qadahga lav tekkizib, adabsizlik qilishga haddim emas." "Ajab aqlliqchimisan Gulshan?" dedi Shahzoda shahvat ushqunlar chachirayotgan ko'zlarini Gulshanning xumarlashgan ko'zlariga tikib turib. "To'g'ri. Shahzodaning lavlari tekkan yerga başqalarning lav tekkizishiga qat'iy bo'lmaydi." Shahzoda soqiylik qilayotgan kinizakka qarab buyurdi. "Gulshanga o'zining piyolasini sharab tut." "Azroq qo'shla xinim", dedi Gulshan soqiylik qilayotgan kinizakka qarab. Dasturxon raslanganda Gulshanga sharab qo'yg'ili maxsus qadah tayyorlanmaganligi uchun sharbat qo'yilgan kichikroq oltin piyoladan birini bekolab sharab qo'yib bergan edi. Shu topda Gulshan soqiy kinizakning piyolani to'ldirib etishdan ansirab qolgan edi. Biroq Gulshanni raso bir masqib tomoshadan huzurlanishni ko'ngliga tutgan Shahzoda Yo'lbosxon kinizakni oltin piyolaga liq sharab qo'yishga ishora qildi. Gulshan o'dirgan holda liq-liq bir piyola sharabni 3ga bo'lib ichibdi. Ranjiganni qilib chiroyini purishtirguncha bordi. "Endi qaysi badni anglashni xohlaylikin Shahzoda?" "To'xtab tur", dedi Shahzoda Yo'lbosxon oldidagi qoshtashi qadahni qo'liga olib. "Men sana hozir mening levim tekkan yerga lav tekkizishingga farmon beraman. Hozircha mushu qoshtash qadah orqali lavlarimiz jiplashgach to'g'ay. Bazma ishqozlik so'rinlarda to'li yurib pishib ketgan, amdili 30 yoshning qarisin olgan, texi yoshlik jazbisini yo'qotmagan Gulshanning o'ltirish qopsa armon qildig'ini Shahzoda Yo'lbosxonni ishib qarmoqqa birar qatim bo'lsin e'lantirish. Shu orqali Shahzodaning ko'nglini utib, ishonchisiga erishib, Shahzoda harmining kenizaklarini boshqarish martabasiga erishib, tirikchilik yo'lida tepish. Bazmixondan to'liq qutulib chiqib ketish edi.
Shu topda Shahzoda Yo'lbosxonning uni ahmoq etib aytgan bu so'zlari uning yuragini o'ynatibdi. Das o'rnidan turib, Shahzodaning qo'lidagi qashtishi qadahni ikki qo'llab elib, bir ko'tarib ichibdi. Ondan qadahning girvaklarini pak-pakiz yalavatdi. Uning bu qiliqidan Shahzoda Yo'lbosxon va kenizaklar kulkidan o'zini tutib ololmay qolishdi. Qani endi, sho'x padlardan birga chala, deb buyruq qildi Shahzoda. Xelini masbub qolgan Gulshan do'tlarni qo'liga olib, padisini sal-pal tangshab, nozik barmoqlari bilan do'tlarning qarisini chekishga boshladi. Tamdın egiz chitlari, barsam qavar itlari, oqshom yatsam g'o'jam bilan uxlatmidi pitlari. Naqshini anglab Shahzodami, kenizaklarmi teliqib kulishga boshladi. Gulshan bo'lsa, Shahzodani ko'ldirganligidan hayajonlanib, naqshini texmi avjiga chiqarishga boshladi. O her bir ko'plik naqshi oxirlashganda oxirga "Ah xo'jam, tatlı xo'jam, voyjon, voyey" degandek so'zlarni naqrat qilib g'iljanlaydi. Çayqaydı ya çayqaydı, ilmon sudi çayqaydı, aşı xo'jamni bir so'ysam, badan-badanga tarqaydi. Kuchlik sharob bilan Gulshanning sho'x padidagi shahvoniy tuyg'ularni qo'zg'atuvchi naqshisi va naqshiga qo'shib qosh ko'zlarini o'ynatib, xuluq qilishi Shahzodani obdal mast qilib qo'ygan edi. Shahzodaga yiqilishish orzu umidini bugungi mushu xos so'ringa bog'lagan Gulshan barliq hunar mahorat, nozik karashmisini ishq selavatdi. Shahvoniy havasi qo'zg'alishga boshlagan Shahzoda o'zining salohiyatini unutgan holda Gulshanning so'rimi surkalgan cho'ng-cho'ng ko'zlariga shaydoyilik bilan tikilib qolgan edi. Dal mushu daqiqada O'rda beg'ining qorovullo beshi paloqlab kelgunicha Shahzodaning qishig'i kelib to'xtadi. Qo'l bog'lab turgunicha ijozatni so'ramasdan so'zlashga boshladi. Ma'lum bo'lg'ayki, sulton oliylari, Xo'ja Hidoyatulloh Pir Buzurg'or hazratlari didorlariga muloqotda bo'lish uchun darvoza oldida saqlab qoldi. Shahzodaning chekiga yetishga boshlagan shahvoniy tuyg'ulari xuddi bir chelak suv quyayotgandek sovib ketdi. Hayajondan chanqalgan vujudi lassida bo'shashdi. Bemahal vaqt kelib kayfini buzgan qorovullo beshiga g'azab bilan olaydi. Ammo uni jazoga buyurmadi. Chunki Shahzoda Xo'ja Hidoyatulloh Eshonga qo'l berib pir tutgandan beri Eshonning shirin so'zlari, dabdabilik kuchurib maqtashlari, kelgusi taqdiri haqidagi ajoyib katta bishoratlari Shahzodani vasvasiga sep qo'ygan edi. Eshonning bundoq so'zlariga xuddi aqyun aralashtirilgan kuchli sharobga xumor bo'lib qolgandek xumor bo'lib qolgan Shahzoda Yo'lbosxon shu topda bu adabsiz chakarni jazolayman deb darvoza oldida qolgan Pir Buzurg hazratlarini saqlatib qo'yishdan ansirgan edi. Shunga u qorovullo beshiga darhol buyruq qildi. "Bog', pirimni darhol boshlab kel." Qorovullo beshi sal delig'ul bo'lgan holda yana so'radi. "Eshon pirimni nega boshlayman oliylari?" Bu savolni anglab Shahzoda Yo'lbosxonning birdilla o'g'iz qaynadi. "Ey kalva, nima tilingni chaynab tursan? Eshon pirimni mening qishimga boshlab kelmay, onangning qishiga boshlabdi." Shahzodaning til haqoratlari oxirlashib bo'lguncha qorovullo beshi g'oyib bo'ldi. Chunki u Qashqar xalqining tangdin to'lish degidek Eshon pirim, Pir Buzurg'or, Xo'ja Eshon hazrat deb qo'l berib murt muxlis bo'lgan ishqiya so'lkining bu katta peshvosini mushundoq may sharob, naqshi soz va nomahram bilan bazmi suhbat qurib o'tirgan so'ringa boshlab kelishni loyiq ko'rmagan va buni o'zi ham Shahzoda uchun qattiq gunoh hisoblagan edi. Shu sababdan Shahzodadan yondirmalab so'ragan edi. Afsuski, sharob bilan naqshchi juvonning noz karashmisidan masbub ketgan Shahzodaning bularni o'ylashga cho'lisi yo'q edi. Birdamdala beshiga oq dogida chaqma kovdek yo'g'onliqda salla o'rib olgan. Eshonlik jandisini cho'chilik navat rang ro'mol bilan bog'lab olgan. Yengikidagi bir tutam qop-qora saqali qon tapchirab turgan, girdidek chehriga qo'ymi yarashgan Xo'ja Hidoyatulloh Eshon tolzor ravoqqa yetib keldi. Shahzoda Yo'lbosxonga pukilib turib salom qildi. "Assalomu alaykum, xonu xaqon oliylari. Oltin bo'ylari esanmikin?"
Şahzade İşanның salımını dəldügünüp digedek orundan turup iyilik aldı. Yeniden cay görsetti. Kesile pır büzdürükür. Bu yakka ötsele. Hoca Hidayetullah İşan nakşiçi çokan bilen mey kozullarına yerismenlik bilen dastxandagi ne'matlarga osh ko'zlik bilan tezda nazarini yugurtdi. Qalichini silib tashlab, massi bilan supuga chiqib, qat-qat silingan atlas ko'rpining ustida shahzodaga yondashib tugudek joylashib o'tirib olgandan keyin duoga qo'l ko'tardi. Va ovozini o'nlik chiqarib anglitib turib, shahzodaning umrining uzun, davlatining ziyoda, dushmanlarining zabu xor bo'lishini talab, uzun duo qilgandan keyin Allohu akbar deb yuzini sepdi. O'rnidan qo'pib, qo'l bog'lab turgancha shahzodadan qayta esallik so'radi. Inshaalloh, dedi İşan atlas ko'rpi ustiga qayta joylashib o'tirib olgandan keyin so'z boshlab. Ishlatgan qora xat patnimiz to'liq kuchini ko'rsatdi. Ostondagi yoralarning avatgan maktubidan ma'lum bo'lishicha, Eliqi maktubni ko'rgan Padari Abdullohxon oliylari qattiq g'azablanibdi. Neri birisini surishtirmayla, maktubda tilga ilingan amirlarning hammasini shu amon zindonga buyurib, atsi qatligohda kallasini opdi. Bir parcha maktub bilan padarlarining qo'li orqali bir muncha dushmanlarimizni yo'q qildik. Bu nusrat yanıla Canabi İşan Pirimning kamali ahli parastin ishq silib ko'rsatgan tadbirdan qo'lga keldi. Dedi Shahzoda Yo'lbosxon bu xush xabardan so'yinib. Attang Ostona amiri Mirza Babog'bey bilan o'rda ishq og'isi Mirza Tangriberdibaylar omon qoldi. Yana tehi Amir Kabir Hinduqush Mirzum bodisilar. Maktubga ul amirlarning ismini kirgizib qo'ydigan ishga. Ul 3 amir Sultan Abdullohxon oliylarining to'limi yaqin mahramlaridandir. Navoda ularning ismini maktubga kutib qo'ygan bo'lsak, xon oliylari ul maktubning gumonlanib qolishi, sir mudoyimiz pashbub qilishi mumkin edi. Inshaalloh, ularni pat arda yo'qotmaymiz. Janoblarning buyuk Saidiya xonligining taxt saltanatida barqaror bo'lmoqlariga, muborak boshlariga xonu xaqonlik tojini kiymaklariga uzoq vaqt qolmadi shahzoda. Hazrati İşan buyruqning duosining barakati, shundaqla aql farosat nurlarining yo'l ko'rsatishi bilan xon otamning ko'ngliga Alloh egam insof berib qolsa ajab emas. Dedi Yo'lbosxon hayajonlangan holda. Xon padarlarining allaqachon taxt saltanatini o'zlariga o'tkazib berish muddaosi bor shahzoda. Afsuski, xon padarlarining atrofini qora bulutdek o'rib olgan so'liki ishoqiyachi qora musulmon amirlar xon padarlarining kallasini aylantirib, toji taxtni o'zlariga o'tkazib berishga yo'l qo'ymayotdi. Dedi Xo'ja Hidoyatullo İşan suhbatning temasini asli muddaosiga yaqinlashtirdi. Ular adovat tugmunining suyini ulg'aytib hamda turli fitna fasodlar orqali o'zlaridek aziz farzandni xon padarga dushman ko'rsatib, padarlarining o'zlariga bo'lgan ishonchini yo'qotishga urinyotdi. Shunlashqa xon oliylari toji taxtni o'tkazib berishini kayniga so'rab sukut qilib turyotdi. İşanның bu so'zlaridan g'azablanib, chek tumudlar ko'pishga boshlagan shahzoda xuddi ko'zi tushgan narsaga erishamay ranjib qolgan kichik bolaga o'xshab qolgan edi. U alam bilan tinatdi. Tishlarini g'o'chirlatib, onli kimlarga g'azab qiladi. Yuragidan chiqarib xatlaydi. Shahzoda İşanga qarab murojaat qildi. "Esolat yo'qpirim. Endi qanday qilsam bo'ladi?" Xo'ja Hidoyatullo İşan shu topda Shahzoda Yo'lbosxondan dal mushu savolni kutib o'tadi. Endi 40 yoshning qarasini olgan İşan vujudidagi tugamas hiyla nayranglar, jin shaytonning usulga salolig'idek ajoyib sehri afsullari va muznumi eritvatgidek yog'limi tili bilan o'zidan 6-7 yosh kichik Shahzoda Yo'lbosxonni bayni 6-7 yoshlik bolaga aylantirib, toji taxt vasvasidan iborat bu o'tni yuragiga tutashtirib o'tgan edi.
Ишан шахзадының өзінің мәдәт тіліп, тәлміріп тұрған, шарап тәсірдің бәқасамдік қызырып кеткен көздерге қарап, көңіліге күткен мұддаасын ашқарылды. Ostonaga lashkar tortmoqimiz kerak. Nima? Ostonaga lashkar tortamdi? Qattiq cho'chigan shahzoda Yo'lbosxon taajjublangan holda Ishonga tikildi. Xo'ja Hidoyatullo Ishonning yilonning ko'zlaridagi surlik ko'zlari ifodasiz edi. Par buzurlikdan sado chiqmaganligini ko'rgan shahzoda o'ziga so'zlagandek o'tirdi. Ostonaga lashkar tortish deganlik xon qadarga qilish tanlash deganlik emasmi piri? Bu ish al ra'yatning ko'ngliga yoqmasmiki? Yanglishdilar sulton oliylari, dedi Xo'ja Hidoyatullo Ishon Yo'lbosxonni shahzodam demasdan sulton oliylari deb ovozini vazmin chiqardi. Janoblarining ostonaga lashkar tortishdagi maqsadlari hargizmi xon padarlariga qilish tanlash emasdir. Balkim xon padarlarining nuroniy ko'zlarini qora bulutdek soyi tashlab etib olgan isoqiyachi murtad, munofiq, qorniyat amirlarni jazolashdir. Shundaqla xon padarlarini ul riyokorlarning qora changildan qutuldirishdir. Bu xon padarlarini saltanat, yurtlarchilik ishlarining jafosidan xalos qilib, farzandlik burchlarini ado qildigan, Alloh taolaning rahmatiga noil bo'ldigan katta savobli ham ulug' ishdir. Ishon so'zlarining shahzoda Yo'lbosxonga ta'sir qilayotganligini ko'rib, yana qo'shib qo'ydi. Bu ishda ikkilanmagaylar. Mushu ish sababli heligo al ra'yatga. Navoda janobi xon padar oliylari xato tushunib qolsa-mu, hech vaqasi yo'q. Avval toji taxt atrofidagi munofiq riyokorlarni yo'qotishdan iborat ulug' ishni ro'yobga chiqarib bo'lgandan keyin, ondan xon padarlarga maqsad muddaolarini oldirmay so'zlab tushuntirib olsaqmi, zinhor kechikkan bo'lmaydi. U chaqda padar bilan farzand o'rtasida adovat, nizo paydo qilgan hech qanday to'sqinlik qolmaydi. Karimning bergan ta'limi ko'nglimdagi tumonlarni tarqatib dedi shahzoda Yo'lbosxon Xo'ja Hidoyatullo Ishonning tushuntirishlarini anglagandan keyin vujudini besib turgan g'am andishlardan qutulgandek bo'ldi. Janobi Ishon pir buzrukimning amri shu bo'lsa, shunda qilayli amsa. Maşallah, dana fikir bo'ldi sultonim, dedi Xo'ja Hidoyatullo Ishon gul qaqalari echilgan holda. Bu ulug' ishqa tezroq tutishqinimiz afzaldir. Lashkari ishlarga aldirash behojat bilan, dedi Yo'lbosxon o'ychanlik bilan. Shu topda uning mastlik kayfi butunlay yeshilib ketgan edi. Avval atrofda tayyorlik ko'rib, lashkarlarni puxta mashqlantirayli. Ot uloq, qoral yarog, uzuq tuliklarni to'liq gamlab olib, ondan ostonaga yurish qilsaqmi, kechikkan bo'lmaymiz. Are, dedi Ishon mamnunligini bildirib. Men shahzodamning xonu xoqonlik taxtida barqaror bo'lib o'tirganini tezroq ko'rishni bakmi orzu qilaman. Inshaalloh, pir buzurgimiz mazori mashoyixlarning madad berishi bilan ul murod maqsadlarimiz oz kunda ro'yobga chiqqay. Ishonning so'zlaridan hayajonlanib, hozirli Saidiya xonligining oltin taxtida o'ltirdigandek to'yg'iga kelib qolgan shahzoda Yo'lbosxon qoshtishi qadah bilan oltin piyolaga sharab qo'ydirdi. Oltin piyolning birini Hidoyatullo Ishonga, yana birini bayatdan beri mugdab o'ltirgandek bo'lib olib, shahzoda bilan Ishonning qilishgan gaplarini tinglab o'ltirgan Gulshanga tangladi. Qani aslatlar, murod maqsadlarimizdan tezroq ro'yobga chiqish uchun ko'dirayli. Baxt omadlarimiz uchun ko'tirayli, dedi oltin piyolni qo'liga olgan Gulshan chiroyiga ostirtin shahvoniylik bilan tikilib turgan Ishonning yilon ko'zlariga nozlik beqib. Xo'ja Hidoyatullo Ishon birdan shahzodaga, birda o'ziga nozik qarashim bilan tikilib turgan Gulshanga, birda oltin piyoldagi sharobga qarab etgandan keyin usab ketganlikdanmi aytavur takallufsizda oltin piyolning girigiga tumshqini takbizdi. Xuddi xamonga qotgan kala suv ichgandek sharobni o'rtuldirib ichgunicha piyolni quruqdab qo'ydi.
Pütkül əzayida tırnaqçılık qarısı yo'q oq arg'amoqni ixtiyoriy mengishib qo'yib etgan Xo'ja Hidoyatullo Eshon ritmlik yo'rg'ilab ketib qolgan arg'amoqning ustida yengil tavranginicha o'ltirib, allaqandoq shirin xiyollarga g'arq bo'lib ketgan edi. Atning kaynidan Eshonning bir to'p so'pi darvishlari oyoqlari ostidan to'zg'an bulutdek chang to'zonlar orasida asrab o'milashgunicha kelishyotdi. Nefes ağusuz qo'yiq chang to'zonlar bilan tinjiq havoda usti boshlardagi jandi qo'lonlari ularga xuddi ming patmonlik yuk ortilgandek ig'ir kelgan bo'lib, bosh ko'zlaridan quyilgan tarlar bo'yinlaridan yelki ballarigacha salvorab turgan paxmoq sochlari orasidan yundi bo'lib oqatdi. Ruhi va jismoniy jihatdan ezilib ketgan bu so'fiy darvishlarning garchi beqillari yer tortib, soyiq bir joyni tepib, sagidigacha toza bir ig'nib yetib og'iz kitdosimi. Lekin oq tulpor ustida xuddi bir parcha oq bulut ustida o'ltirgandek sur hayv bilan ketib qolgan Eshon piridan ijozat berilmagani uchun noiloj qadamlarini tasdi yo'tkishyapti. Usop choplashib ketgan tonglaylarni chaqildashqanicha shu daqiqada biror ahli sulhdagi boyning hashamatlik qo'rosidan yugurib chiqib, Eshon pirining oq arg'amog'ining chulvuriga esilganicha o'ylisiga kirib biror piyoldan usulib ichib mengishga yoki beg'iq kirib biror toldan yal yemish yeb sagidashga taklif qilishini ta'na qilishyapti. So'fiy darvishlarning borgan sari ruhiy tushib ezilib ketib qolganligini ko'rgan Abdulrazzoq xalifa so'fiy darvishlarni ruhlantirish ham Eshon pirining sur hayvisini namoyon qilish ham shahardagi ahli sulukka kirishga ancha erinishmayotgan bir qism nodon xalqni sulukka kirishga da'vat qilish uchun to'p orasidagi yosh hofizni talqin o'qishga buyurdi. Yosh hofizning ovozi haqiqatan jaronliq ham so'zik edi. Muğluq talqin sadosi uyqu besib, asnab, lo'gdab ketib qolgan so'fiy darvishlarga xuddi ruhlantirish dorisi bergandek darhol ta'sirini ko'rsatdi. Dastlab u yer bu yerdan anglangan "Hum Allohum, haq do'st ya Alloh" degan ojiz, bo'g'iq jari sadosiga birdamdala butkul to'p qitildi. Shu hamon Qashqarning to'shuk darvozasiga elib boradigan bu ko'chani muğluq talqin sadosi, Sapoylarning ritmlik jaldoqlashlari va uningga qo'shilib ko'tarilgan hayvatlik jarri sadolari bir oldi. Yosh hofiz ovozini texmi bak qo'yib etib, hukmi o'qimoqda edi. Dunyo mening deganlar, jahon molin olganlar, oshko'z qushdek bo'libon, o'l haromga patqanlar. Hofizning muğluq ovozi tankash bo'lib, so'fiy darvishlarning jarrilari guldirlaydi. Yosh hofiz jarriga ulashtirib, yana hukmi aytishga boshlaydi. Fani dunyo deganlar, sulukni tarik etganlar, hamdu sana demasdan kayib sapo surganlar, gunohlari hisobsiz, qiyomati madadsiz. So'fiy darvishlar ko'zlarini yumib, boshlarini ikki tarafga, oldi kayniga gildonlatib, qo'llarini har tortayotgandek usulda harakatlantirib, birda o'ngga, birda so'lga pirqirab, yerga gulib tashlab, chala tükürüklarini çağırtıp bağırlık ovozi bilan jarri salatdi. Bu güldür xalab, hühüla oq arg'amoq ustida yengil chayqilib ketib qolgan Xo'ja Hidoyatullo Eshonning shirin xiyollariga aloqat yetkazilmagan edi. Shahzoda Yo'lbosxonning huzurida orqama-orqa ichgan 4 piyola kuchlik sharobning kayfidanmi yoki necha vaqtdan beri tukib kelgan pilollarga shahzodani osonli ma'qul keltirganligidanmi? Aytavur, Eshonning kayfi to'limi chaq edi. Butkul vujudi xuddi qiz ko'chirib ketib qolgan yigitdek shirin his tuyg'u, xiyollarga asir bo'lgan edi. Ana Padari Sultan Abdullah Xondan Saidiya taxtini tortib olgan shahzoda Yo'lbosxon saltanatlik oltin taxtda gediyib o'tirmoqda. Butkul xalqning diniy huquqini qo'lga kirgizib olgan Xo'ja Hidoyatullo Eshon bo'lsa, bir buzuruklik salohiyati bilan podshohi olam Yo'lbosxonga aql o'rgatmoqda. Saltanat, yurtdorchilik ishlariga aralashib, maslahat bermoqda, yo'l ko'rsatmoqda. El yurtqa Yo'lbosxon nomidan turlik yorilib, farmonlarni tushirmoqda. Qiyomatlik dushmanlar bo'lgan Ishoqiya sulkidagi Qortog'liq Eshon xo'jalari, so'fiy darvish murtlarni hapsiga elib, zindonlarga tashlab,
türlü jazolar bilan qiynamoqda, o'ltirib o'ch olmoqda. Assalomu alaykum Piril haq. Tuyuqsiz berilgan bu salomdan cho'nqur xiyolga petib o'tirgan Ishanmi ham ostidagi oq arg'umoqmi cho'chib ketdi. Arg'umoq qumush quloqlarini shing'aytib, yo'rg'isini so'kildashga o'zgardi. Hidoyatullo Ishan sherin xiyollarga haloqat yetkazgan bu adabsizga norozilik bilan shundoqli qaradi. O'zining allaqachon shaharning to'shak darvozasiga kelib qolganligini, Bayı salam bergen kişinin töşek dervasını qo'llaydigan lashkarlarning boshlig'i ekanligini ko'rib, chiroyidagi norozilikning o'rniga yasalmi kulki almashtirdi. Shu topda darvoza to'yidagi, darvoza ustidagi qorovulxondagi va sepil ustidagi barliq lashkarlar Ishonga salom berib, hurmat ehtirom bilan qo'l bog'lab turardi. Ishon ularning salomini ilik elib salom qaytardi. Oq arg'umoqni mengishga buyurib, kalichi bilan yengil beqindidi. Darvozadan kirib chiqayotgan xaloyiq darhol ikki tarafga o'tib, qo'l bog'lashganicha Ishonga yo'l berdi. Qashqar shahrining bu darvozasini Shahzoda yo'lbosgan Xo'ja Hidoyatullo Ishonga qo'l berib, murt bo'lgandan keyin Ishon pirining shaharga kirib chiqishiga va ahli sulhdagi murt muxlislarning Ishon pirini va Hazrat mazorlarini ziyorat tavob qilishiga oson bo'lishi uchun aloyidan sepildan to'shik ochqizib yasatqizgan bo'lib, shahar xalqi bu darvozaga to'shik darvozasi deb nom berdi. Odatda shaharning barliq darvozalari namoz asrdan keyin taqilib, toki bomdodgacha har qanday odam uchun ochilmaydi. Ammo Hidoyatullo Ishon qo'liga dastak yezib bergan bir qism muhim sufi darvishlar uchun to'shik darvozasi har qachon ochiq edi. Chunki Hidoyatullo Ishon ochqizgan bu darvozaga yo'lbosxonning lashkarlari orasidagi o'ziga qo'l bergan eng ishonchli murt muxlislardan tanlab qorovullikqa tayinlatkizgan edi. Jonglashqa Hidoyatullo Ishon to'shak darvozasidan mayli kirayotganda, mayli chiqayotganda bo'lsin, darvozani muhofazat qiluvchi barliq lashkarlar, hatto darvoza ustidagi kuzatish munorsida turayotgan qorovullargacha Hidoyatullo Ishonga kutilib salom beradi. Esallik so'raydi. Boshqa oddiy kishilar darhol o'zlarini chat elib yo'l berishadi. Xo'ja Hidoyatullo Ishon Hazrat mazorining yenidagi hashamatlik qasrning oldiga yetib kelganda, qasrning oldidagi Sharbat ko'lining atrofidagi so'gatlarning soyasida to'polog'i milinib, badallarini qurt qo'ng'izlarga chaqtirib, so'ngach tiqimlarini kartildatib qashlab, asnab yetishgan jo'l-jo'l kiyimlik, qosmoq chiroy bir to'p so'pilar dörrida o'rinlardan qo'pib, qo'l bog'lab turishdi. Ishon oldiga yugurib kelgan so'fi xizmatkorning qo'liga oq arg'umoqning cho'lg'urini tutqizib qo'yib, Abdurazaq xalifa qatorliq yuqori darajalik xalifa so'lik mas'ullarini amraligida darvozadan kirib, udul kengashxonasiga qarab bordi. Xo'ja Hidoyatullo Ishonning qasri tashqari saroy, o'ttiri saroy va ichkari saroy deb uchga bo'linadi. Tashqari saroy Hazrat mazori bilan tom tutash bo'lib, uningda katta Hazrat xoniqasi va xoniqaga yondosh silingan yomg'ir yeshin, qor bo'rondan daldi bo'g'idek bir qancha eg'iz uy, shundoqla otxona, eg'il, samanxona, kaptarxona, ancha muhim bo'lmagan laqi-luqlarni qo'yilgan ombar, lapas va sufi xizmatkorlarning turalg'unlari joylashgan edi. Hazrat mazorlarining to'nakxona, etkapxona va qalandar xonalarga sig'may qolgan sufi darvishlar yozning yomg'ir yeshillarida, qishning qor sovuqlarida tashqarqi saroyning bo'sh uylariga, lapaslarning ostiga kirib olib panohlanadi. Tashqarqi saroyning kangda saynasida uydek yo'g'onliqdagi ichiga maxsus shut qo'yib, yumshiq qo'l yetmaydigan, odam bo'ylashmaydigan cho'nqurliqdagi cho'ng kichikligi ancha farqlanib ketmaydigan 4 dona dosh qozon yerni uyib yasalgan o'choqlarga mindirilgan bo'lib, juma kunlari tavofchi ziyoratchilarning va sufi darvishlarning oz ko'pligiga qarab bir yoki 2 dosh qaynatiladi. O'ttir saroy bog', gullik, ko'l, ravoq birgalashtirilib bino qilingan bo'lib, g'oz o'rdak, to'z, shatoti, keklik, to'rg'ay va allaqanday qushlar, shuningdek bug'a, kiyik degandek e'tiborli hayvonlar ko'zga cheliqib turadi. O'ttir saroyning to'rt tarafiga Hidoyatullo Ishonning xos kutubxonasi,
muhim ishlarni maslahat qaror qilgan kengashxonasi, muhim mehmonlarni mo'tbiri orsidagi ziyoratga kelgan amaldor boylarni, zardor to'rlarni kutib olgan qubulxonasi, ziyofatxonasi va yuqori darajalik xalifa so'lik mas'ullarini katta mehmonlarni qo'ndirib edish uchun alohida zinnatlab yasatgan hashamatlik takixonalari bor edi. Sarayning to'van tarafiga tashqarqi sarayga maxsus ishon jamoatining uch vaqt tamoqini tayyorlaydigan oshxona va yuyinish uchun muncha hammom, tarat edish uchun mustahab xona joylashgan edi. Ishkirki saray Hidoyatullo ishonning xos harimi bo'lib, bu sarayning boshqa saraylardan farqi tomlari egiz ham mustahkam bo'lib, ishonning og'ichi to'qallari va ularning kiyinizaklari turardi. Bu sarayga alohida tarbiyalangan pichib oqti qilib etilgan so'fiy xizmatkorlardan boshqa ishon va uning o'g'il farzandlari bemalol kirib chiqa oladi. Ishon qasrining oldida nihoyat cho'ng va hashamatlik yasalgan qubba munorlari ko'kka bo'y suzib turadigan Hazrat xonqosi hayvat bilan cho'qchiyib turadi. Ichkirki xonqa va tashqirqi xonqa deb ikkiga bo'lingan bu katta imoratda 4-5 ming so'fiy darvish bemalol halqa suhbat qurib, jarri samo selib ibodatga mashg'ul bo'la oladi. Xo'ja Hidoyatullo ishon xalifalarini agashtirib, Udul kengashxonasiga kirib to'xtadi. Uninggacha ishonga so'ngdishib degidek kirib kelgan so'fiy xizmatkor ishonning beshidan yo'g'on sallisini elib qo'ziqqa osdi. Navatrang ro'milni yechib, ig'ir jandisini soldirdi. Oxirida maskalichini soldirdi. To'rt tarafdagi qo'shlab silingan ta'tilla ko'rpining ustiga yonpashlagan ishonning beqiniga ajoyib mahorat bilan qorab tikilgan ikki tahyini yo'ladi va yo'g'on yelpigich bilan chip-chip tarlab ketgan ishonni yelpishga boshladi. Abdurazzoq xalifadan boshqa xalifalar ishonning oldida jandallarini yechib bahuzur o'tirishdan ayminib tagahtili yugunishdi. Ayol o'tmay so'fiy xizmatkorlar dasturxon selib, dasturxon ustini yengili to'nirdan so'yilgan pitar qatlama, paxlon go'shi va so'g'uq boshqa o'tdi. Qetiq, qaymoq, kashkab, sharbat va qug'un tovuzlar bilan ko'mivatdi. Ishon ancha ishtahasizlar. Boshqa xalifalar yet qushlarcha oshko'zlik bilan dasturxonga tashlandi. Bir shugun choy qaynamchilik vaqtida o'zini unutgan holda yalmab yutish, yeb ichishlardan keyin dasturxondagi go'sht kavob silingan legan tovoqlar butunlay qurildi. Boshqa nozik ne'matlarmi asosan eshib qolmagan bo'lib, dasturxonda so'ngak va qug'un tovuz shapoqlari dövsi paydo bo'lgan edi. Qo'rsqinning to'yg'inini bilolmay oshko'zlik bilan ziyoda jihyavatgan xalifalarning bir qanchasi sangramay kat qilib kiydirishga boshladi. Qisqili duodan keyin dasturxon yig'ib etildi. Ishon ishik to'yida qo'l bog'lab turgan so'fiy xizmatkorlarni chiqib ketishga ishorat qildi. Hidoyatullo xo'ja qo'rsqi to'yib muydashga boshlagan xalifalarga qopqini turib qarab etgandan keyin so'z boshladi. Birdan muydashmay o'tirishlar taqsirlari, dedi ishon ularni odati bo'yicha ahli sulukning bahodirlari deb ta'riflamasdan qo'polroq bir xil tarazda gap boshladi. Ishonning ovozidan cho'chib esi kelgan xalifalar qaytadan yukinib qaddini rustlashdi. Hidoyatullo ishon qalamtirashning uchi bilan tishini qo'layotgan Molla Boqiy xalifaga oliyib bir qarab etgandan keyin gapini davomlashtirdi. Bayam shahzoda oliylari bilan muloqotda bo'lib, Ostoniga lashkar tortishishni qarordan o'tkazdi. Inshaalloh bu ish pat yaqinda vujudga chiqadi. Shu vajdan bizmi darhol Ostondagi murd hidoyatchi yoru birodarlarimizni harakatlantirib tayyorlik qilib turishimiz kerak. Hidoyatullo ishon bir bog' bedidek oppoq soqollari kenligiga tushib turgan qeyri xalifasi Abdurazzoq xalifaga qarab qo'yib gapini davomlashtirdi. Abdurazzoq xalifam Qashqadagi yoralardan yosh kuchtungarlarni yig'ib, bir so'fiy lashkar qo'shin tashkillab, o'zi bu qo'shinga bosh bo'ladi. Lozimli qurol yaroqlarni shahzoda oliylariga deb o'rda lashkarxonasidan oldirib berman. Qog'onlaringlar Molla Soqiy xalpam bilan Molla Boqiy xalpamga yordamlasizlar. Hozirlar Ostonaga yo'lga chiqib, Ostona, Makit, Qog'liqdagi yoralardan so'fiy lashkarlar qo'shini tashkillaganini sir.
ushbu yurtlardagi so'likni tarik etgan avom orasida Shahzoda yo'l bosgan oliylarning adl va adolati, mehr shafqatlari haqida, Sultan Abdullah xonning adolatsizligi va zolimligi haqida targ'ibot iborasi. Ol yurtlardagi so'fiy lashkarlar darhol Qashqarga jam bo'lgan. Ostoniga lashkar tortishdan iborat maqsad muddaolar nihoyat pinhon tutilgan. Bo'libmi Maxtumzodlar boshchiligidagi Soqiya so'ligidagi Qoratog'liq murtlardan to'limi ehtiyot qilsinlar. Vaqt soat kelganda Shahzoda yo'l bosgan oliylarning nusrati uchun ostonni besib yotgan saltanatning changiliga ilib olgan Soqiyachi qori musulmonlarni qo'g'lab chiqarish uchun tang kuch qilgaymiz. İlaha amin. Karimning amri, Xudoning amri. Xalifaliklar shundoq deyishguncha Hidoyatulloh Ishonga ergishib duoga qo'l ko'tarishdi. Allohu akbar deb yuzlarini siypashdi. Duodan keyin Ishon chavoq chelib xizmatkorni chaqirdi va eshik tubida qo'l bog'lab paydo bo'lgan so'piy xizmatkorga "Chilim" deb buyruq qildi. Kengashdan keyin Chilim iltifot qilish Ishonning kengashdan mamnun bo'lganligini ifodalaydi. Chilimning gapini anglab xalifalar qaytadan ruhlandi. Tamoqdan keyin xumor tutishga boshlagan Abdurazzoq xalifaning gallari qimildab, burundan suv eqishga boshlagan edi. Ayol o'tmay, ikki nafar so'piy xizmatkor mushtumdak sayxonasi bor. Nafs yasalgan ikki chilim bilan cho'yin cho'g'donni ko'tarib kirdi. Birinchi chilimni Hidoyatulloh Ishonga hurmat bilan tangildi. Ishon chilimni qo'liga olib bo'g'icha yana bir so'piy xizmatkor liq nashib esilgan chilimning sayxonasiga cho'yin cho'g'dondagi o'rik o'tinning cho'g'ini loq chigiri bilan qisib olib soldi. Ishon chilimni xo'rtildirib cho'rashga boshladi. Chilimning sayxonasidan dastlabda ko'kish is ko'tarildi. Keyin loppada qilib o't yoqdi. Ishon chilimni har qatim ishtaho bilan sho'rib olganda, chilimning sayxonasidan bir g'erish egizlikda o't yolqini ko'tariladi. Ishonning og'zi burundan yangdek tutun purqirab chiqadi. Bir oz xumodan chiqqandek bo'lgan Ishon chilimni nafis taqildab, ko'zlaridan yosh eqishga boshlagan Abdurazzoq xalifaga tangladi. Chilimga navbat kutib turgan boshqa xalifalar bo'lsa, uy ichida laylab turgan ko'kish isloni osh ko'zlik bilan ichiga tortishga boshladi. Ikkinchi chilimmo Hidoyatulloh Ishondan boshlab ana shu tarazda aylanishga boshladi. Chilimni xumordan chiqish tortib, ko'zlariga arrang-sarrang narsalar ko'rinishga boshlagan xalifalar ishqi deb tovlashga boshladi. Hidoyatulloh Ishonning ko'ziga boya Shahzoda yo'l bosganning huzurida billa sharab ichgan duttarchi juvonning nozliq jilvasi qaytadan zohir bo'lib, tomirlarida shahvat tuyg'ulari g'alyon ko'tarishga boshladi. Ko'ngli ixtiyorsiz harimin tortishib qoldi. U birlari tomg'i yo'langunicha, birlari beshini ikki tizining to'yiniga sangilatguncha allaqandoq shirin xiyollarga asar bo'lib ketgan xalifalarni tashlab qo'yib, dardügünüp o'rnidan turdi. So'fiy xizmatkorning yo'lashtirishi bilan kengashxonasidan chiqib, Udul haramxonasiga qarab mangdi. Anglayotganlar Beliqut to'ridan anglatilayotgan ovozliq asarlar sahifasi. Ordu beg'ining xos xonasida butkul Qashqarning amiri bo'lgan Shahzoda yo'l bosganning nazariga ilinib, asabiylarcha suyishiga, erkiltishiga, visol lazzati baxsh etishiga noil bo'lgan Gulishan Shahzoda bilan uzunroq ishqibozlik qilishga va barliq noz xulqini chiqarib, Shahzodaning ko'nglini to'liq qutib berishga niyat qilgan bo'lsa-mu, sharobni ko'p ichib qo'ygan Shahzoda bir qitimliq payzidan keyin xo'rakka tushib ketgan edi. O'zini ordu kenizaklarni boshqarish martabasiga erishib bo'lgandek tuyg'uga kelib qolgan Gulshan Shahzodani ana uyg'onib qola, mana uyg'onib qola degan ta'ma bilan qalbisidagi tatli xiyollarga asir bo'lib, qaysi vaqtda uxlab qolganligini o'zini to'ymay qoldi. Kun o'ltirishga oz qolgan vaqtda uyqusidan uyg'ongan Gulshan to'shakda o'zining qipyalang'och holatda yolg'iz yotganligini ko'rib, ham taajjublandi, ham ma'yuslandi. Lekin Shahzoda bilan bayon qilishgan ishqibozligini xiyoldan qayta o'tkazganda vujudini qaytadan bir baxtiyorlik tuyg'usi chirnab oldi. Ammo
o məsligidən yesilib, uyqusudan uyg'ongan shahzoda yo'lbosqonning o'zini uyg'otib qo'yishga royi bo'lmay, kiyimlarini chala-pul kiyibla bahramon holda bog'dan chiqib ketganligidan zinhor xabarsiz edi. Gulshanning xiyollari tinimsiz edi. Onun kalısida Şahzade bilen Hidayetullah İşan'ın ostonaga lashkar tartish to'g'riliq qilishgan maslahati va Shahzodaning o'zini asabiylarcha suyib etib, "Xo'sh bo'l Gulshan, seni hozir Qashqarning bir noyib amir emas, butkul Saidiya tasarrufining xaqoni suyib Pat yaqinda xonlik taxtida o'tirsam, seni ostonaga aketaman" degan so'zlari xara-shira zohir bo'ldi. Vujudi etqusiz xushallik kuchumdi. Sharobning ta'sirida beshining lo'qildab og'rishini unutdi. Amir ordusining harimidagi kenizaklarni boshqarish martabasidan ko'ra, xon ordusining harimidagi kenizaklarni boshqarish martabasiga erishish nima degan zo'r baxtda. O'chada Gulshan Tavardurdan oltin kumush, unchi marvoyatlarga purkinib yashaydigan martabalik Zardor Og'ich xonimlardan bo'lib qoladi. Nurg'un xizmatkorlar, dedeklar, kenizak qizlar uning xizmatiga qo'l bog'lab xo'sh-xo'sh deb turadi. Haramga kenizak tanlash, haramdagi kenizak xizmatkorlarning xarajatlarini boshqarish, taqtish, hammasi Gulshanning boshqarishida bo'ladi. Men degan amirlar, begzodilar, boyvachcha Zardor to'rilar uning etikiga dum tushadi. Sanduq hamyollarini tilla, javohiratlar bilan to'ldirib etadi. O çağda Gulshan Bazmixonning heyliqi g'itmak xo'jayinni qandoq xo'rlashni, qandoq jazolashni oldirmay o'ylashidi. Uning qilgan haqorat xo'rliqlarini bir-birlab ko'ziga ko'rsatdi. Gulshan ana shundoq tinimsiz xiyollar ilkida so'ri o'qishni unutib g'usul qildi. Ondan kiyimlarini kiyib, bezaklarini taqab, ordu beg'ining darvozasini tayyorlab qo'ygan mapiga chiqdi. Udul endi sarayidagi Bazmixonaga jo'ndi. Odatda asr vaqtidan burun ancha qizimaydigan Bazmixona bugun qozondakli qaynab ketgan edi. Sarayning kangri saynosidagi 10 necha mapiga qarab, Gulshan bugun Bazmixonaga xeli ko'p mehmon kelganligini payqadi. Bazmixona ichidagi ayrim xonlardan anglangan Allah Allah sadolari Bazmixonning qilin tomlaridan aks sado qaytardi. Gulshan o'zining hujurasiga kirib, yo'g'on tishlimi aynakning oldida garam qilishga tutindi. Shu asnoda takallufsizlik kirib kelgan Bazmixona xo'jayini bo'sug'idan putini ola olmayla Gulshanga ta'ni toshlarini etishga boshladi. "Voy Allah, Gulbeli xonim, endi keldima? Sizning jo'dalarini qilib, yo'llarga talmirib turgan boyvachchilar beshimni o'chaq etib etaydi" dedi. "Man qaydasizlar, misildab o'ltamay pardozlarni g'ash-g'o'shla qilib, mehmonlarning oldiga chiqsalar." Ovozi ayollarnikidek yumshoq chiqadigan, soqolsiz ko'sa, yuziga suz anglik, chaqmoq kirpiklik, chiroyli ko'zlariga surma, nozik inchki barmoqlariga xeni yiqib, ayollardek nozxo'liq bilan so'zlashni yaxshi ko'radigan 30-35 yoshlar chamisidagi bu g'itmak xo'jayindan Gulshan odatda o'ligidek qo'rqadi. Har qanday buyrug'idan chiqolmaydi. Uning sizg'an sizg'idan qizdan qiyiq ketmaslikka tirishadi. Oydek jamoli, yiqimliq suzuk ovozi, tangdoqsiz dutor chelish mahorati sababli buningdan 10 necha yil burun ko'ngilning kayniga kirib, bir nomatga ergishib bu Bazmixonaga kirib qolgan Gulshan nurg'un qarz hisobiga mushu Bazmixonaga go'rigi tutib qilingan edi. Shuningdek keyin u bu Hindi sarayidan o'z ixtiyorligi bilan bir qitimga ayrilib boqmadi. Bilqut xazinasi dutor chelib, naqshi o'qib berib, Bazmixonaga kirgan boyvachchilarning ko'nglini ochdi. Ammo Bazmixondan beshini elib chiqib ketishga hargiz jur'at qilolmaydi. Nomi butkul Qashqar shahriga pur ketgan bu naqshchi xotinni endi sarayvan bilan mushu g'itmak xo'jayinlar shar'iy mahkamasining chalmi kesak qilib o'ltirishga buyurishidan qo'g'dab kelyotdi. Gulshan turlik bazmilarga chillab avatgan yosidoq mabilarga chiqmay, ko'chaga piyoda chiqsalar 10 necha qadam mangmayla shahar xalqining g'azabiga uchraydiganligini o'bdan biladi. O chaqda uni hiyliqi bey to'rlarning hech qaysisi qo'g'dab qanot ostiga olmaydi. Shunlashqa u har qancha xo'rliq tashsin,
bu G'itmak xo'jayinning ko'ziga qarashga majbur edi. Uningsizmi bazmixonasi va mol dunyosi bilan Qashqarning lo'kchak kalli kasallarini indakka keltirib olgan bu G'itmakning qo'lidan har balo keldiganligiga Gulshan ishonadi. Shunlashqami har amallarni qilib Shahzoda Yo'lbosxonning himoyasiga erishib, bu yerdan qutulib chiqishni kecha-kunduz orzu qiladi. Bugun Shahzodaning alohida iltifotiga noil bo'lgan Gulshan xilil yurakli bo'lib qolgan edi. Shunga u xo'jayinning o'nchidak qaddiga, qiyniq pardoz qilgan oq posmoliq chiroyiga yaratmagan qiyofati nazar tashladi. Lavlarini yemirib javob berdi. "Nimancholar oldirdilar, xo'jam?" dedi Gulshan xo'jam degan so'zni masxara bilan so'zib talaffuz qildi. Shahzoda oliylarining qishidan xohlagancha yenib kelgilib beshim 10midi mening. Shahzoda oliylari mang'il qo'ymay tutib qoldi. Elimi xilil oldirdim. Bo'lmasa biz degan Shahzoda oliylarining oldida bir tal xastakli odamlarmiz. G'itmak xo'jayin Gulshanning Shahzodani pash qilib ta'addi qilayotganligi, ya'ni sen Shahzodaning oldida nima bir tal xasikmi arzimaysan deyotganligini tushunib g'azabdan titrdi. Shundaqdimi ishki tuyg'usini oshkorlamadi. O Gulshanning sochlarining yuyilgan bo'lsa-mu uyrilganligini, chiroydagi garamlarning hatto ko'zlariga surilgan surmining pokiz yuyilib ketganligiga qarab, bugun Gulshanning Shahzodaga yolg'iz duttar chelipni bermaganligini, shunlashqimi uning birdili yuraklik takabbur bo'lib qolganligini jazm qildi. Her ihtimalga qarshi o'zini besib olib, ehtiyotchan pozitsiyaga o'tdi. Rostilla Shahzoda oliylariga yarab qolganmidi bu javob? Turqidan qaraganda shundaqdek qiladi. Aqavurligini qaramamdigan. Shahzoda uningga biror ishni va'da qilgan o'xshamamdi. Shahzoda uningga rostilla homiylik qilami? Mumkin emas. Balkim bu jalobning qosh ko'zlarini o'ynatib, noz qilib xuluq chiqarishiga chidab turolmay biror qatim ko'ngli ostim ochgandi. Shundaq, Shahzodaning harmida erkak chivin qo'nmagan ne qizlar samandek tursa, bu qiyri jalobga qarashga Shahzodaning nada cho'lisi? Xat to'xtatdi. Ertaga raso bir adabini berib, o'zingning kimligini o'zingga to'ntib qo'ymaydigan bo'lsan. Ostondan kelgan boyvachchi xo'jam nimishqa hozirgacha yenimga kirmaydi deb qayib ketib bordi. Mo'g'bachaning bu so'zlari G'itmak xo'jayinning xiyolini uzib qo'ydi. U darhol esiga keldi. Gulshanga qarab, chiroyiga yosmi kulgi yuguribdi. "Ayna demidimmi, Gulbaliq xonim? Bayatdan beri sizning qag'ishlarini qilib, jo'da qilgan dal ashu ostondan kelgan boyvachcha. Shu haqni to'la taqozo qilmay, ildan bo'lsalar oltin beliqim." G'itmak xo'jayinning oltin belig'im deb ta'pilashlardan ko'ra, ostondan kelgan boyvachcha Gulshanni bakarak diqqatini tortgan edi. Ostondan kelgan boyvachcha bo'lsa, tanishib qo'yish kerak. Fat yaqinda Shahzoda Yo'lbosxon bilan ostonaga borsam, damonliqqa tanish bilishsiz, o'lpasiz qolmayman. Buning qanchalik ziyni yo'q. Gulshan tortishib turmayla o'rnidan turdi. G'itmak xo'jayinning kaynidan agashdi. Xos xonaga kirib kelgan Gulshan to'rdagi kimxob ko'rpining ustida badashxon qurib o'tirgan, amdili 30 yoshlarning qorisini olgan, qop-qora burutlari gulrang chiroyiga qo'ymu yarashgan, qora qoshliq, ko'zlari chaqnab turadigan o'ng qishining ustida bir ilik tortiqi so'latlik bu yigitni bir qarabla tanidi. Xo'shalligidan yuraklari o'ynab ketdi. Yigit Gulshanning javoban salimiga o'rnidan turdi. Mehmonning so'latlik kiyinishidan yeb ichish uchun ziyoda ko'p nozik ne'matlarni buyurtib, sexiylik bilan pul topshirish edi. Mehmonga Gulshanni tepib bersa, texmi ko'p nafga erishadiganligi ko'z yetgan G'itmak xo'jayin boyatdan beri Gulshanning yo'liga uningdan bakarak talmirib ketgan edi. Shunlashqa Gulshanni ko'ribla ochiqlab ketishining sababi shu edi. O'zlari bayatdan beri to'la jiddilni qilib ketgan oltin beliqini mana shu, dedi G'itmak xo'jayin boyvachcha yigitga Gulshanning alohida tanishtirdi. Qani beliqni oldinlarga akilib berdi.
endi usulini eritib, bir daryo suvi aylantirib, hollardan ketkizib etmasa hisob emas. Bu beliqni qarmoqlarga ilindiranmaslik qarmoqlarning datisining ching bo'shliqqa bog'liq bo'lib qoldi emsa? G'atmak xo'jayin qilgan gapiga o'zining masligi kelib, qo'shlab oltin uzuk selib olgan barmoqlarining dummisi bilan og'zini etib olib nozliq kuldi. Bellarini to'lg'ab, kassasini o'ynatganicha xonadan chiqib ketdi. Va eshik tubida kutkichiga mehmonning buyurtmalarini vaqti-vaqtida akirib berib, yaxshi kutishini alohida topolab qo'yib g'oyib bo'ldi. Ahvollari yaxshimi, boyvachcha xo'jam? Dedi Gulshan mehmondan qaytadan ahvol so'rab. Shu ketgancha bu bazmaxonaga faqatla oyoq bosmadilar. Har qitim asliginimda bilib bilmay ko'ngilni chigib qo'ygan bo'lg'imidim deb ko'p iztirob chekdim. Yo'qsa, men xonimni doim aslab turdim. Mana bugun Qashqarga kelibla Odil bazmaxonaga keldim. O'zlarini sirtga chiqib ketgan, elig'ich keladi deyishdi. Yelimdan hech nima o'tmay yo'llarga qarab turishim. Gulshan yigitning shirin shekar so'zlaridan xuddi choyga solgan qanitdakli erib ketdi va buningdan 3 yil avvalgi ishlarni g'ilpalli ko'z oldidan o'tkazdi. Shu chog'da yigitni bu bazmaxonaga Qashqardagi bir necha bayzodlar tasadduqiy boshlab akirgan va Gulshanni qishqatqizib, do'ttar chaldirib bazma qilib bergan edi. Shu chog'da Gulshanning yaqinlik ovozi va mahoratlik do'ttar chalishlarga shaydo bo'lib qolgan yigit Gulshandan ko'zini uzolmagan edi. Ishqibozlikda xeylilib pishib qolgan Gulshanmi qosh ko'zlari va ma'nilik beqishlari orqali yigitga ko'ngil maylini bildirgan edi. Bazma oxirlashganda yigit do'stlari bilan chiqib ketib, ayol o'tmayla o'z yolg'iz yenib kirdi. Gulshan bilan bir kecha birga bo'ldi. Va atigini xo'jayinga berishga tegishli haqning sirtida Gulshanga 2 tilla hadiya qildi. Gulshan bu 2 tillani g'itmak xo'jayindan yo'shirib, bo'yniga esib olgan tumorining qaytig'iga tikib saqlab qo'ygan bo'lib, bu 2 tilla hozirmi o'sha tumor bilan bo'ynida bor edi. Gulshan yigitning mardligi, sehiyligi va ishqibozlikda to'limi yegona bir yigit ekanligini har qitim asqog'inida ashundoq bir kechining yana bir takrorlanishini to'limi armon qiladi. Mana bugun Gulshan barliq tilaklariga yetadigan o'xshaydi. İşte Shahzodaning iltifotiga noil bo'ldi. Mana endi 3 yildan beri yuragining cho'nqur qetida o'chmas iz qoldirib ketgan yigiti bilan qayta didorlashdi. O'zlarining keldiganliklarini bilgan bo'lsam, hech yerga chiqmay kutgan bo'lardi. Dedi Gulshan sharob to'ldirilgan jamni yigitga tanglab turib. Xudo xolisa pat yaqinda Ostonaga berib qolsam, pat-pat didor ko'rishib turamiz. Inshaalloh, deganlarga ilohi, dedi yigit. Jamdik sharobni ichayli. Ashchaqda billi sharob ichganimiz faqatli esimdan chiqmaydi. Yigit nima uchundir fikirlab so'rab qoldi. Ostonaga nima vajidan boradigan bo'lib qoldilar, xonim? Shahzoda yo'l bosgan oliylari billa operadigan bo'ldi, dedi ayajonlangan Gulshan maqtangan holda azvaylab so'zladi. Bugun meni Shahzoda oliylari huzurga chaqirtib, ma'tavat etgan. Orada beg'ida bazmi qilib o'tirsak, Hidoyatulloh Eshon Pir Buzurg hazratlari kirib keldi. Shahzoda bilan Eshon hazratlari Ostonaga lashkar tortadiganligining maslahatini qilishibdi. Eshon hazratlari ketgandan keyin Shahzoda oliylari menga pat yaqinda Ostonaga berib, taxtda o'ltirsam, senimi billa aketaman dedi. Ostonaga berib qolsam, bundaq sharob ichgash ko'ngil ochadigan fursatlar ko'p bo'ladi, xo'jam. Shu topda yigit Gulshanning chiroyidan ko'ra gapiga bakaroq e'tibor beryapti. U o'zining Qashqar safariga chiqqanligidan ham bu bazmaxonaga kelganligidan to'liq mamnun bo'lgandek ko'rinadi. Yigit Gulshanning og'zidan hamma so'zlarni yulib olishga oldirayotdi. Lekin yigit o'zini tutib olgan bo'lib, to'liq ehtiyotchan edi. Ko'ngildagini chandırib qo'ymaslik, Gulshanni qilchilik gumoniy tuyg'uga akaldirib qo'ymaslik, uni o'z ixtiyori bilan so'zlatish uchun ko'ngilda qisqali plan tuzdi.
bulungdagi xurjunning izmisini ichib, yakanning bir kiyimlik xon atlisini, bir kiyimlik yeshil shoyisini, bir tal hili ro'molni ilib, uning ustiga hamindan 2 tilla oldi. Hammasini Gulshanning oldiga qo'ydi. Xonimning loyiqida bo'lmasimi, bu arzimas sovg'atlar ag'ash kelgan edi. Az bo'lsa qabul qilg'aylar. Soğuk salonlarını görüp hoşallıqdan Gülşen'nin közleri çaqnap ketdi. Başqacha naz xuluqlari bilan yigitning ko'nglini uqtishga tirishdi. Yigit to'limi sagak edi. U sharobni o'zi ozroq ichib, Gülşenni ko'parak ichishga da'vat qiladi va chandurmayla gapni Gülşenning ostoniga berish ishiga yetkazdi. Hech nimadan bexabar Gulshan bo'lsa, yigitga bugun tushda Shahzoda Yo'lbosxonning o'rdi beg'ida Hidoyatulloh Eshon bilan qilishgan maslahatlarini va masjidda o'ziga bergan va'dasini to'liq bilan so'zlab berdi. Taygohda eshak angrasa, uni to'rga yetmagidek cho'ngliqdagi Hazrat xonaqosining ichi 4-500 so'pi darvishning hum hu-hulari bilan qaynab ketgan edi. Xonaqoning qibla tarafidagi mihrobda Eshon Parbuzurning o'rni bo'sh bo'lib, aşı bo'sh o'rinning ikki tarafida tom bo'ylab o'tirishgan soqollari kendiga tushgan qiyri darvishlar. Qizivatgan jarri samonning ritmiga moslashtirib, gavdasini ikki tarafga tang irg'itib, boshlarni oldiga g'ildinishguncha hum Alloh deb jarri tortib o'tirishadi. Qo'llarining ma'luri bor tandurus yosh va o'ttir yosh so'pilar tukuruklarini chachiratganicha hum deyishib, eli ta'tur pirqashganicha yerga gulib tasab, so'rinning dal o'ttirisida sapoyinlarni jaldoqshitib chog'inicha talqin etayotgan 4 nafar hofizni chambar shaklida o'rab, samo hari tortishmoq usuli o'ynashmoqda edi. Abdurazaq xalifa bo'lsa, jarri samoda to'li cho'rgilab yerib ketgan yoki besh qiyib o'tirgan so'pilarni qo'ldagi hossasi bilan xuddi qo'shqinga o'tirgan eshakni haydagandek so'ngashlariga sanjib, beqillariga niqtab, gadallaridan ittirib so'ringa tushishga haydakchilik qiladi. Jarri bilan samoning ritmi buzilib, put-qo'llari hukumatning udoriga kelmay qolgan to'pning qishiga kelib, xuddi dirijorlarga o'xshash imo ishoratlar bilan jarri samoni qaytadan hukumatning ritmiga tushirib moslashtirishadi. Hum sadolari xuddi xonaqoning chig'vosliq o'ngisini echivatgidek darajada guldirlaydi. Bu guldirlashlar ichida hofizlarning talqinlari xuddi yerning tagidan chiqayotgandek nihoyatda ojiz anglanadi. Ularning nima deb munojat etayotganligini bilmak to'g'rimi tas edi. Jarri samo bo'lsa, barg'on siri avjiga chiqmoqda. Shu daqiqada o'ng ta'tirib pirqirashganicha har tortishmoq usuli o'ynayotgan bu so'plarni bayam chekkan nashining kayfi obdalla tutgan bo'lib, pirqira berib xudini yo'qotishgan edi. Shu topda birlari o'zini havoda parvoz qilayotgandek, bulutlar ustida laylab yurgandek yoki jannatdagi hurlarning paxtadek yumshoq, beliqdek sho'x quchoqlarga hashq pechakdek chirmashgandek sezishib, o'zlarining perqiravatganligini yoki xoniqa tomlarining perqiravatganligini bilolmay qilishgan edi. Mana bir qancha so'pa og'izdan ko'p yenib, yerga yiqilishga boshladi. Birdandala xuddi o'jmi to'kilgandek yiqilishga boshlagan bu so'plarni so'rindan chetga tortib, ochiqib ulguramayotganligini ko'rgan Abdurazaq xalifa "Avvo" deb nari tortdi. Bu so'rinda texichilik perqiravatgan jarri samochilarga to'xtashga berilgan buyruq edi. Abdurazaq xalifa bir qancha qatim nari tatgandan keyin xudini yo'qotish darajasiga texi yetmagan bir qism so'pilar to'xtab shaqqida so'rindan chiqishdi. Ammo xudini yo'qotib yoki o'zining va yoki xoniqa temining perqiravatganligini bilolmagidek darajaga yetgan bir qism so'pilar bo'lsa, har bir nafas ilishda bir qatimdan hum deb bir izda cho'rgilab jarri samodan to'xtamay yotadi. Abdurazaq xalifa bularning osisini shirtib yurib, ming bir jafoda aran to'xtatdi. Jarri samo tinjigandan keyin bayatdan beri ovozini bo'ldi degichi qo'yib berib, hukumat o'qib, uni bo'g'ilib qolgan hofizlarning o'rniga boshqa hofizlar almashdi. So'rinning o'ttirsiq kelib o'tirib, yurakni azgidek mungluq ovozda hukumat o'qishga boshladi.
ishq daftari sig'mas do'stlar dargohiga, jumla oshiq yig'ilib borg'ay bargohiga. Yetti do'zax toqat qilmas bir ohiga, harni qilsang oshiq qilg'il Parvardigor. Oshiq dardini talab qildim, darmoni yo'q. Ishq yo'lida jon berganning armoni yo'q. Bu yo'llarda jon bermasam imkoni yo'q. Harni qilsang oshiq qilg'il Parvardigor. Ishq bozori ulug' bozori soda haram. Oshiqlarga sendan o'zga g'avg'o haram. Oshiq yo'liga kirganlarga dunyo haram. Harni qilsang oshiq qilg'il Parvardigor. Ham vahima, ham mung hasrat aralashgan bu talqin sadolari anglag'uvchilarning yurak bag'rini ezib, ixtiyorsiz holda bilib bilmay o'tkazgan gunohiy kabrlarini aslashga, tov qilishga, gunohidan poklanish uchun ishonga qo'l berib, so'likiga kirishga majburlaydi. Vujudiga qiyomatning turli qiynoq azoblari vahim solgan sadda, oq ko'ngil, nodon so'pi darvishlar qo'rqinch, tashvish ilkida azoblanib, o'tga tushgan qildek to'lg'inardi. Tug'ilg'iniga, odam bo'g'iniga, tirikchilik uchun tirmashqiniga, ming bir pushaymon qilib, ichidan ezilib, o'y tortishib yig'lishardi. Bu azoblardan qutulish uchun ishon piridan madad tilashdi. İnsanlık gururi, erkeklik cesareti, adimilik yanı payham boğan bu sufi dervişler şu dakikada özlerinin Allah-u Teala dünyadaki barcha mahlukatının en akıllığı, azizi, kattisi, mürüvvetligi qilib yaratgan suyumlik insan ikenligini bütünley esidan chiqarib qo'yishgan edi. Alqi sama surunni boshlab berib, xonqodan yenib chiqqan Xo'ja Hidoyatulloh Eshon pat yaqinda Shahzoda Yo'lbosxon bilan Ostoniga lashkar tortib borgandan keyin qildigan ishlari haqida xiyol surib, bir besib, ikki besib, dadisi Xo'ja Muhammad Yusuf Eshonning qabrisi to'yiga kelib qolganini to'ymayla qoldi. Kichkerak bir eg'iz uyda yasalgan Hazrat Gumbizi kecha qorong'usida ancha ko'zga cheliqmaydi. Hidoyatulloh Eshon gumbazning yog'och panjirlik eshigini ochib, ichkariga kirdi-da, jaynamoz o'rnida o'chga qo'y terisi silingan 3 poylik qabrning tubida yupindi. Peshonasini qabriga takkizib turib, o'ksib yig'lavatdi. Shu topda dadisi Xo'ja Muhammad Yusuf Eshonning vaqtsiz o'limi uning yuragidagi qisosxo'rlik o'tini lovuldatmoqda edi. U har qitim mayli xo'shal bo'lsin, mayli xafalık tasın. Sölük təvirtiş işləri mayli o'ng'u tasın, mayli o'ng'usizlikqa uçursun, udul dadısının qabri beşiq keladi. Yalğız o'tirib, tunni tongga ulaydi. Yangidan yangi filallarni, har xil qo'g'liq shumliqlarni dadısının qabrisini quchoqlab turib tuzatdi. Dadisi bilan xiyoliy mung'ishadi. O'y xiyollarini deydi ve ko'ngliga pukkan maqsadlari uchun maslahat so'raydi. Dadisining ishqiya so'lgini tarqitish yo'lida elib borgan yapoliq riyozatlarini aslaydi. Bu yerda o'ziga yangidan yangi ishonch, g'ayrat, shijoat topadi. Shu topda u buningdan 20 yil burun dadisini qazo sharbatini ichishga elib borgan ostona safarini xiyoldan o'tkazib edi, ichi ochiq bo'lib ketdi. Vujudiga bir hassa zahar yig'ildi. Miladiye 1646 yıl Keşküz. Qashqar shahrining kunchiqish tarafiga joylashgan Yavdudagi Xo'ja Muhammad Yusuf Eshonning xonaqasi yuzlagan sufi darvishlar bilan to'lib ketgan edi. Soch soqollarini bo'ldi degicha qo'yib ichishgan. Jul jannalik bu darvishlar xonaqo saynosidagi eski kigiz bo'rilarning ustida va xonaqo tomlariga yo'linib o'tirib, oftob sing'ash, so'ngash eg'iz mollarini kartıldatib qashlab, qo'yinlardan, ishtonlarning eg'izlaridan pitlarni beqishib, neriroqda qaynayotgan doshning tezroq pishishini kutib, ta'magarlik bilan o'tirishadi. Yana kimlardir Hazrati Mazar podshohi Parbuzurik Xo'ja Muhammad Yusuf Eshonning cheksiz mehr shafqatlari, ajoyib kashfu karomatlari haqida og'zidan ko'p chachirtib so'zlayotdi. Ularning shu topda Kashkuzning jondan o'tadigan sovuqidan oftobsizlanib, pitpiqib o'tirishlari, kunda 3 vaqt qaynayotgan doshqa talmirib,
Əmgək qılmay qarnın beqişlərimi aşı pərbüzürüknің çəksiz şəfqət inayətlərinin cümlesindən idi əlbəttə. Xoca Muhammed Yusuf İşan bolsa, şu tapda bahardek illib ketken yasıda xutubxanasida örük otunun çoğuda yal-yal ısıq çıqırıb durğan çoyun sandalga yepilgan yotqanğa putini tıqqanicha yelin yaktiki bilanla tay yostiqiga yo'langunicha o'tirardi. 13-14 yoshli xizmatkor so'pchoq yumron mushtumlari bilan İşanning gajgisiga yengil mushlavatdi. Şu esnada Abdurazak Xalifa yengil qadam bilan kirib keldi. İşanga egilib turib salom berdi. Assalomu alaykum, Hazrati Fayzul Anvar Pare. Xo'ja Muhammad Yusuf İşan salomga javoban labbay degunicha asta qimirladi. Tay yostiqdan semiz gavdasini ko'tarib tiklandi va nemish deganda qilib tapsida qo'l bog'lab turgan xalifaga qaradi. Ne'matlik İşan Pirimga ma'lum bo'lg'ay. Ostondagi yaralardan xabar keldi. İshaqiyatchi qari musulmonlarning parbuzuriki Xo'ja Shodi degan murtad o'libdi. Nima? Xo'ja Shodi o'libdimi? Xo'ja Muhammad Yusuf İşan chacharab o'rnidan turdi. Bir necha daqiqadan keyin yana joyida o'tirdi. Putini sandalga yepilgan issiq yotqanga tiqdi. Tapsida hijoyg'inicha qo'l bog'lab turgan Abdurazak xalifadan qaytirib so'radi. Bu xabar ishonchlikmi xalifa? Inshaalloh rastor pirim, dedi Abdurazak xalifa. Ostondan xabar akagan birodarimiz Toshqirqi hovlida Hazratimning qubulini kutib turibdi. Xo'ja Muhammad Yusuf İşanning chiroyidan xo'shalliqmi, qayg'uga o'xshamaydigan bir xil ifoda yalt qilib o'tib ketdi. Darhol boshlab kirsizlar o'zatni. Xo'sh. Abdurazak xalifa İşanga egilib bir ta'zim qilib o'tgandan keyin xutubxonadan chiqib ketdi. Ayol o'tmay 40-45 yoshli chamsidagi egiz bo'y, tambal bir odamni boshlab kirdi. Mehmon atigandan beri to'xtamay otliq yo'lmagan bo'lsa kerak. Qo'liqig'icha cho'kirib kiyib olgan qari ko'rpik to'miqining oldi tarafini, tashlanmagan ko'larang juvisining ko'rpi yoqasini qalin bir qavat qirov bog'lab ketgan edi. Soqol burutlarida qetib qolgan muzlar texi erimagan edi. O xutubxonaga kirib, Xo'ja Muhammad Yusuf İşanni ko'ribla sandal qo'yilgan supuga o'zini gulib bada tashladi. Ömürlab bağınca avval İşanning putini, oq yaktikining peshin, ondan keyin go'shlik, yumshoq qo'lini ko'zlariga surdi va so'ydi. Xo'ja Muhammad Yusuf İşan qo'liga bu muxlisning soqol burtidagi qaro muzlarning tegib suvishidan yerganda bo'lg'ay, lekin ishki tuyg'usini yo'shirib, bu muxlisning sadoqatmanlik bilan qilayotgan harakatlariga sukut qilib turdi. Hazreti Mazar Podshoh Pirbuzurukning jamolini ko'rishga, muborak qo'llarini suyishga, to'n sarpoyilarining pashtaridagi changlarni ko'ziga surtishga musharraf bo'lgan muxlis necha kundan beri tatgan yo'l azobini pak-pakiz unutib, hayajonda ichidan ezilib yig'lamoqda edi. Sabr qilg'aysiz, ey zotil ahtob murta, dedi Xo'ja Muhammad Yusuf İşan murtning to'gi topindek yo'g'on, qo'pol, yirik, muzdek alqonlari ortidan qo'lni asta tortdi. O'zini Pirbuzurukning zotil ahtob deb atab olganligini anglab, yeliq murt qaytadan hurkirab yig'ladi. Abdurazak xalifaning bo'lsa bu atoqqa torlig'i kelib, ishchi odab ketib boradi. Çünkü o hozirgacha xo'jisidan ta'ma qilib kelayotgan zotil ahtobliq erishatnomasini ololmagan. Hatto boshqa sufi darvishlarning oldida biror qatim bo'lsa-mu İşan pirining og'zidan zotil ahtob deb atilishiga muyassar bo'lolmagan edi. Xo'ja Muhammad Yusuf İşan bo'lsa ashaddiy dushmani. Navri inisi Xo'ja Shodining o'lim xabarini akagan bu murtqa in'om berish tariqasida zotil ahtob degan bu so'zni alohida ishlatib o'tadi. İşan pirning sabr qilg'aysiz deb qayta tasalli berishi bilan eliqi xabarchi so'fi o'ksib yig'isini to'xtatdi. Xo'ja Muhammad Yusuf İşan Xo'ja Shodining o'lim sababini ujur-bujurgacha tafsiliy so'radi.
Ostondagi barliq yoralarimiz uzundan beri ul mulhid ishoqiyatchi qoratog'liq murtlarning zulmini yetkish tatdi, dedi xabarchi Sofi Eshon Pirining savoliga qanoatmandlik javob berib bo'lgandan keyin gapini davomlashtirdi. Mana endi janobi Fayzul Anvar Pir buzrukning qarg'ish tutib, ul murtad Xo'ja Shodi o'ldi. Ostondagi barliq yoralarimiz to'rt ko'zi bilan Hazrati Mazar podshohi buzrukvorimizning yo'liga quyoshdek jamoliga talmirmoqda. Eshon pirimiz tezroq Ostonaga hijr qilib, Dahriy sulton Abdullohxon va uning amirlarini Ostondagi texichilar sulikka kirmagan ozg'unlarni sulikka da'vat qilib, barliq murt yoralarni azob sitamlardan xalos qilgan. Inshaalloh, dedi Xo'ja Muhammad Yusuf Eshon va Abdurazzoq xalifaga qarab gapini davomlashtirdi. Bo'l murtimiz xabar yetkazish uchun kecha-kunduz to'xtamay yo'l yurib, ko'p riyozat chekibdi. Tahixonaga boshlab, g'izo taomlar bilan ayrim kisirlar. Namoz peshindan keyin barliq xalifa mas'ullar xutubxonada muayyar bo'lg'ay. Muhim ishlar to'g'riliq mushavirat qilgaymiz. Xo'sh. Abdurazzoq xalifa Eshonga egilib salom bergandan keyin mehmonni boshlab chiqib ketdi. Xo'ja Muhammad Yusuf Eshon bo'lsa, allaqandoq bir planlarni ko'ngliga pukib, qo'ldagi kahrava tasvini tez-tez siyirmoqda. Qo'sh olqonchilik cho'nliqdagi sopoldan yasalgan bo'y o'chqining ichidagi adrasman, olchi yog'ichi va qo'y yig'i yo'rik o'tinning cho'g'ida tutab kuyib, Eshonning xutubxonasini xushbo'y hidga to'ldirgan edi. So'pining o'rtasiga joylashtirilgan cho'yun sandalning ustiga yepilgan temir panjalik qopqoqda yol-yol istar qilardi. Xutubxonning ichi bahordek ilib ketgan edi. Xutubxonaga yig'ilgan 8 nafar xalifa qushlardagi jandi-juva, paxtaliq to'llarini silib, Xo'ja Muhammad Yusuf Eshonni cho'rdab, kimxob ko'rplarning ustida qalassiz masi o'tiklar bilan bahuzur o'tirishdi. Dasturxon tavoq-tavoq, legan-leganlardagi qizirib pishgan yog'liq to'qash, shexidan hozirda uzgandek to'jitlab saqlagan olma anor, ko'k amut, qo'g'un uzumlar bilan ko'milib ketgan edi. Xo'ja Shodi o'limining xo'shalligidanmi aytavur, Xo'ja Muhammad Yusuf Eshon dasturxondagi ne'matlarga ishtiho bilan tegish qilyotdi. Xo'jasining tayliga qarab, xalifalarning qo'llari bilan og'zi tinimsiz harakatlanmoqda edi. Faqat Xo'ja Muhammad Yusuf Eshonning o'ng tarafida badashxon qurib o'tirgan 21-22 yoshlardagi qoshliq, kirpiklari qizlarnikidek tal-tal. Ikki mag'zi chekib qo'ysalar qon tapchirab chiqqudek qizil. Bahor maysidek yumra. Saqal burutlari chiroyiga xo'ymi yarashgan. Oppoq xachko'nglik ustida kimxob to'n kiyib olib, belini eshoncha zarrang bal ro'mol bilan bog'lab olgan, zilvog'ini kiygan yosh yigit uyquchan xumorliq ko'zlarini qo'ldagi qizil olmaga tikkanicha xiyolchanlik bilan ishtahosiz o'tiradi. Bu Xo'ja Muhammad Yusuf Eshonning qo'milda tug'ilgan o'g'li Xo'ja Hidoyatulloh edi. Murod Xo'ja Shodining o'limi bilan ishoqiyatchi murtlarning so'r hayvisi butunlay so'ndi. Yo'langan teg'idan, ishongan yo'lboshchisidan ayrildi, dedi Xo'ja Muhammad Yusuf Eshon kayfi chog' holatda qo'liga ilib olgan bir shingil uzumning kahravodek banallardan bir taldan uzib og'ziga sepdi. Bu Ostonni ishqiya sulkimizning tasarrufiga elishimizning eng yaxshi fursati. Xo'ja Shodining ikki maxdum zodisi kichik. Ularning sulikka bosh bo'lishiga vaqti bor. Men bu fursatdan foydalanib Ostonnaga berib, Dahriy sulton Abdullohxonning moyilligini qo'lga keltirib, saltanat suri bilan sulikimizni butkul Saidiya tasarrufiga kengaytmoqchiman. Ey janobi zotil iqtiborlari, buning asli qanday qaraysizlar? Mashaalloh, dedi Abdurazzoq xalifa xo'shamad qo'yliq bilan yeydi. Og'zidagi loqmani chalni chaynab yolmag'inicha. Hazrati Mazar podshohimning so'zlari Hazrati Imom Azam rahmatulloh alayhimning so'zlaridan bishoratdir. Buzrukvorimiz haqiqatchilarning sultoni, saodat yo'liga mang'uvchilarning jahon aynigidir.
Munofiq Ishoqiyatchi Murtlar Dahriy Sulton Abdullah xonni hiyli nayranlari bilan ozdirib, o'z sulkiga kirgizib olib, aql ko'zlarini etib bo'lsa, u Dahriy xon allburun ne'matlik parimizga qo'l berib murt bo'lgan, saodatdan ishqiya sulkimizga iroda qilgan, Bayzul Anvar buzurkimizni o'rdiq taklif qilib, opirib, murtad Xo'ja Shodining o'rniga davlat ustozi deb jakarlagan bo'lar edi. Helimo ham kechikib bo'lsa-mu, Saidiya tasarrufining borjida saodatman ishqiya sulkimizning yulduzlari chaqnaydigan payt yetib kelgan o'xshaydi. Shunda qisila pirib, Ostonaga darhol hijrat qisila. Dahriy sultonni sulkimizga da'vat qilib, ozg'un Ishoqiyachi ag'yorlarimizning qori yuraklarini dog'lab jazolasala. Boshqa xalifalarmi og'ziga tegmay so'zlashga boshladi. Shunda qisila pirib, Ostonaga berib, ahli tariqatning binosini qayta qursalar. Shariatning mariki maydonida ot choptirsalar bega. Saxovatning ochqichini muborak qo'llariga osiladi, jaholatning qulpini ochsalar. Kashfiyu karomatlar bilan ul g'animalarni hayrat qoldirsalar. Adl adolat xolis shamshiri pirim. Avliyo anbiyolarning eng ulug' peshvosi pirimsiz. Shariatning, tariqatning, haqiqatning, ummatlarning shohi toji pirimsiz. Ishlar oncha oson yurishmasmikin deyman-a, ey padri buzurik. Deb so'z oldi, bayatdan beri boshqa xalifalarning dadisini daydayga selishtirib jimjit quloq solib o'tirgan Xo'ja Hidoyatulloh dadisiga qarab. Bundoq deyishlarning bahosini nimikin ey farzand? So'rdi Xo'ja Muhammad Yusuf Eshon bir oz qopqini turib, chunki xalifalarning madihilaridan mas bo'lgan Eshonning qulqiga o'g'ilning bu so'zlari ha deganda yoqmayotdi. Boisi shulikim padarim, dedi Xo'ja Hidoyatulloh bechini sal egib. Ostona uzundan beri Ishoqiyachi qari musulmonlarning sulik tasarrufida bo'lib keldi. Gerçi Xo'ja Shodining o'limi bilan ular cho'ng bir to'yligidan ayrilgan bo'lsa-mu, lekin ularning o'z suliki, xo'jisi uchun jinini aymaydigan xalifa, sulik mas'ullar bor. Ular o'z sulik tasarrufini qo'g'dash uchun har qanday ishdan yonmaydi. Uningdan boshqa Dahriy Sulton Abdullah xonning o'rda amirlarining tangdan to'lisi degidek Ishoqiya sulikining sadoqatman murtlardir. Mushularni hisob qilganda Muktam Padaral buzurikning Ostonaga oldirib hijrat qilmigi to'limi yengillik bo'lib qolmasmi? Navada biror kelishmaslik yuz berib, buzurikvar padarimga xiyim xatar yetib qolsa, texir ojiz farzandlari shundaqla butkul ishqiya sulkidagi murshid yorallar umrlik dog'u hasrat qoldigan ish bo'lib qolmasin deyman-a. Hay, ortiqcha g'am yetma, ey farzand, dedi Xo'ja Muhammad Yusuf Eshon Xo'jazodasining bu duosini tushungandan keyin chiroyiga kulgi yugurdi. Men bu qatam Ostonaga sulik tavritish nom bilan emas, marhum navri qarindishim Xo'ja Shodi Eshonning musibat ta'ziyasi uchun Fotiha o'qig'ili borman. Moshundaq nom bilan Ostonaga borsam, bir nanchida ol Ishoqiyachi murtlar zinhor gumondor bo'lmaydi. Ikkinchida bedxo'tlashib o'z g'ami bilan bo'ladi. Uchinchida Dahriy Sulton Abdullah xon bilan ko'rishib, xonni ahli ishqiya sulkimizga da'vat qilishimga fursat chiqdi. Navada ko'nglimga fikkan mudoyim to'liq amalga eshib qolsa, Xo'ja Shodining ikki maxtumzodasini tarbiyamga elib boshpanoh bo'laman deb tam bilan Qashqarga qaytirib kelib, yo'limizni to'sib turgan yilonning tuxumini baraqliq quritib tashlayman. Xalifalar xo'jasining planini anglab, xo'shalliqdan shollarini yiqitib maqtaydi. Navada padri buzurik Ostonaga hijrat qilish niyatidan yonmasa, undaqda menmo hamra bo'lib bilib borman, dedi Xo'ja Hidoyatulloh johillik bilan. Ey aziz xo'jazodam, ko'yinginizga rahmat, dedi Xo'ja Muhammad Yusuf Eshon ta'sirlangan holda ko'ziga yosh oldi. Men sizning o'g'lim va varisim bo'lganligi uchun sulkimizning mo kelgusidan voyim yemayman. Siz ilmu kamolatda voyaga yetib, tariqat sulkimizni hidoyat yo'liga boshlovchi qutbul ahboblik maqomiga ulashdingiz. Behuda ishlar uchun ortiqcha voyim yemagaysiz.
Aslida Qashqarning noib amiri Shahzoda Yo'lbosxonni dadisining o'rniga taxtga chiqarish orqali butkul Saidiyani ishqiya sulkimizning tasarrufiga elish mudoyim bor edi. Ammo Shahzoda texi go'dak bo'lg'achqa bu mudoyimizni ro'yobga chiqarish uchun xeyli ko'p haraj tortishga, nurg'un mushkulotlarni yengishga 10 necha yillab fursat kutishga to'g'ri keladi. Mana o'ylamag'an yerdan Xo'ja Shodining o'limi bu planimiz sizmi büyük maqsadlarimizni ro'yobga chiqarishga fursat yaratib berdi. Bilishingiz kerakki, ey farzand, bu Alloh taoloning bizga yog'dirib bergan cheksiz inoyatidir. Yana arsal bo'lib bo'lsam, navbatda qo'ldan berib qo'yib, pushaymon g'o'risini tetib qilishim cho'qim. Meni bu niyatimdan zinhor to'smag'aysiz. Ham Qashqarga kelib, bizlarkim padri buzurgingizning o'rnida murshidlarimizni ahli ishqiya sulkimizning hidoyat yo'liga boshlab to'g'aysiz. Ilohi amin. Xo'jazoda Hidoyatulloh yana johillik qilsa, padri buzurgning g'azabiga uchrashdan qo'rqib jim bo'ldi. Bugun Shoyinshindagi atiganlik qubulni oxirlashtirgan Sulton Abdullohxon taxtda to'liq xiyolchan o'tiradi. Xon oliylardan ijozat bulmaganligi uchun Shohinshindan chiqib ketamagan o'rda arkonlarimi oldilariga qo'yilgan cho'lin otashlandagi yelinjab turgan o'rik ko'mirning cho'g'iga qo'llarini qaqlashgunicha yer tegidan Sulton Abdullohxonga qarab jimjit o'tirishadi. Janobiy amirlari, dedi Sulton Abdullohxon uzun sukutdan keyin timtoslikni buzib. Balkim hammalari xabar tepishqanlar. Qashqardan Ostoniga marhum jannatiy makon pir buzrukvorimiz Xo'ja Shodi Ishon hazratlarining musibat ta'ziyasiga aloyidan kelgan bir navri qerindishi bo'lmish. Muhtaram aziz Xo'ja Muhammad Yusuf Ishon janobi bizlar bilan muloqotda bo'lishni 3 kundan beri talab qilib kutib turibdi. Gerçi ular Maxtum Azam Parishon kalan ulug'larimizning muborak vujudidan opriydi bo'lgan pushti urug'lardan bo'lsa-mu, ahli tariqatda tutgan suduklari, mang'an yo'llari bir bo'lmasligi sababidan o'tirlarda uzundan beri kelishtirmak tas bo'lgan nizo adovatlar mavjuddir. Ushbu nizo ixtiloflar sababidan al ra'iyat uzoq vaqtdan beri mazhab suluk to'ponni qilib, behisob tugumas jangi jadal ranju mushaqqatlarni tortdi. Biz bo'lsak, ahli tariqatning ishoqiya sulikiga kirib, maxtum zotlarimizga murt bo'lganlarimiz sababli bu nizo adovatlarni kedishtirib, pok-pokiz yuyib tashlab, al ra'iyatning iskanjisiga elib olgan mazhab to'ponidan taltiyuk qutqizolmadik. Allah bugungi kunda pir buzurgimiz Xo'ja Shodi Ishon hazratlari bizlarkim murshidlarning yurak bag'rini dog'lab, Allah'ın dargohiga bandichilik qildi. Janobi Xo'ja Muhammad Yusuf Ishon azizlar bo'lsa, o'tirdagi nizo adovatlarni qayirib qo'yib, musibat ishlari bilan ostoniga qadam besibdi. Va bizlar bilan dinar muloqoti bo'lishni kutib turibdi. Marhum jannat makon pir buzrukvorimizdan 2 maxtum zodimiz yodgor qolgan bo'lsa-mu, ular tehi go'dak bo'lganligi uchun ul Xo'ja Muhammad Yusuf Ishon azizlar bilan muloqotda bo'lishini janobiy amirlarim bilan kengashishni loyiq topdi. Mushu xususda yaxshi tadbir, maslahatingizda bo'lsa ko'rsatgaysizlar. Shohinshin ichi yana timtoslikqa cho'mdi. Ammo o'rda arkonlarining xiyollari tengsiz edi. Shu daqiqada ularning tangdin to'lisining ko'zlarida, chiroylarida norozilik ifodalari ro'shan aks etib Kimlardir qasddan yo'tilib, o'z maslak mazhabdoshlarining diqqatini tortib, ko'z ishorasi, chiroy ifodasi orqali fikr almashtirib Bu ko'z ishorasi, chiroy ifodasi orqali elib berilayotgan fikr birliklari Sulton Abdullohxonning nazaridan qochib qutulolmaydi. Bu o'rda arkonlarining ko'pinchisi marhum Xo'ja Shodi Ishonning mazhabidagi sadoqatman suliki ishoqiya muridlari edi. Bu Sulton Abdullohxonga 5 qo'ldek ayon edi. Shu sababli ular ashaddiy raqibi ishqiya sulkining pir buzurigi Xo'ja Muhammad Yusuf Ishon bilan ko'rishib, muloqotda bo'lishni xohlamaydi.
Sultan Abdullah xonning uzundan beri orzu qilib kelgan ikki so'lik, ikki mazhab o'rtasidagi nizo adovatlarni yuyib, tarixdek chechilib ketgan Yakan Saidiya xonligini birlik, inoqlik, ittifoqlik tug'i ostiga jam qilib, xonlikning ulini mustahkamlash, saltanatni qudrat topqizish planini xiyolg'imi keltirishmaydi. Ularning kallasida ishon pirlari yemirilmas qilib singdirib etgan, yo sen halok bo'lasan, yo men halok bo'laman. Uningdan o'zga yo'l yo'q degan ashaddiy so'lik mazhab targ'iboti hukmron edi. Shunlashqami Sultan Abdullah xon 3 kundan beri ko'ngil orami buzilgan, uyqusidan, ishtihosidan qolgan edi. Mana mushu bir qator masalalarni ko'z oldidan bir-birlab o'tkazgan Sultan Abdullah xon 3 kundan beri Xo'ja Muhammad Yusuf Ishon bilan ko'rishishni o'z oldiga yengillik bilan qaror qilishning saltanatning keyingi taqdiri uchun zo'r xavf bo'lganligini his qilib, o'rda arkonlari bilan kengashib bir qarorga kelishni loyiq topgan edi. Sultan Abdullah xonning bu ikki so'lik mazhab o'rtasidagi nizo adovatni yuyib tugitib, butkul Saidiya tasarrufini qoplashga boshlagan adovat tikkinni yo'qotishga oldirishidagi yana bir sabab shu ediki, Qashqarning noib amiri bo'lib turayotgan cho'ng shahzoda valiahdi yo'lbosxon Xo'ja Muhammad Yusuf Ishonga qo'l berib murt bo'lib, ishqiya sulkiga kirgan edi. Yaqindan beri o'rdaga kelayotgan maxfiy ma'lumotlardan qaraganda, Xo'ja Muhammad Yusuf Ishon ashaddiy raqibi Ishoqiya sulkini yo'qotib, Saidiya xonligi tavasida ishqiya sulki uchun mustahkam zamin hozirlash va saltanatning homiysiga erishish uchun shahzoda yo'lbosxonni yeniga tortib, sulki Ishoqiya murtlarini jazolashga ostirtin kuch kiritayotdi. Orada ichidami Xo'ja Muhammad Yusuf Ishonga qo'l berib murt bo'lganlar, ishqiya sulkini qo'llaydiganlar bor edi. Agar Sultan Abdullah xon muvofiq yo'l bilan bu ikki so'lik o'rtasidagi o'ch adovatni tugatmasa, bu o'ch adovat oxirgi hisobda so'lik mazhablari o'xshash bo'lmagan ota-bola o'rtasidagi o'ch adovatga, nizo ixtilofga aylanib qoladi. Saltanatning uli tavraydi. Saidiya xonligi so'lik majrosidan halqib, taxt hokimiyat talashdek urush malmonchiligida qoladi. Buning oxirini tasavvur qilish to'limi dahshatli edi. Shu sababli bu masalada Sultan Abdullah xon to'liq ehtiyotkorlik bilan ish ko'ryapti. Amirlardan biror sado chiqmaganini ko'rgan Abdullah xon sabrsizlik bilan qimirlab qo'ydi. Ana hazratimning davlatlari ziyoda bo'lg'ay deb shohinshinlikka timtoslikni buzdi. Oppoq soqollari maydisiga tushgan 70 yoshlardan halqagan qiyri amir o'rnidan turdi. Şu hamon Sultan Abdullah xonning xiyolchan ko'zlari bu qiyr amirga umid bilan tikildi. Boshqa barliq o'rda arkonlarimi uning nima deydiganligini bilishga oldirgandek, ko'ngillardagi bosh oxiri yo'q delg'ul xiyollarni yig'ishtirishdi. O'rdaning yo'ldur jasoq, qonun shariat divonining amirlik mansibida uzundan beri odillik bilan o'ltirib kelayotgan Mirza Husayn qozi Sultan Abdullah xonning e'tiborlishiga erishib kelgan amirlarning biri edi. O, mushi yashigacha hech qanday so'likka kirmaganligi uchun so'lik mazhablar o'rtasida yuz bergan mojarolar sababli o'rtada elib berilgan muhokama, datalashlarda o'zining fikrini erkin o'tirib qo'ya oladi. O'rdadagi amirlarning hammasi uningdan xelil tattat etdi. Qani, so'zlasizlar amir janoblari, dedi Abdullah xon amir Mirza Husayn qozidan ko'ngildagidek javobga erishishdi emasdi. Yine adovat tutmak İslami şeriatte haramdır, deb söz başladı qiyr amir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem musulmonlar orasida yuz bergan yine adovatni, bir ko'nglakni yuyib, oftobga quritqichilik vaqtini oshirib saqlamaslik kerak degan. Ham hadis sharifdimi 3 kundan oshirib adovat saqlamoqlik iymondan ajrg'anlik bilan o'xshash deb yozilgandir. Ammo bizning bu buyuk Saidiya xonligimizda yeroqni qo'yib, yaqinqi 10 yilni elib etsak, ishqiya bilan ishoqiyadan iborat bu ikki so'lik o'rtasida 10 qitim cho'ng ko'lamda, 20-30 qitim kichik ko'lamda qirg'inchilik, jangi jidal yuz berib, necha minglagan begunoh qarindoshlarimiz aziz jinidan ayrildi.
yoki put-qo'llaridan, ko'z-quloqlaridan ayrilib, aybinoq bo'lib qoldi. Janobi davlat panoh bayam aytgandek, al-ra'iyat mazhab to'ponni qilib, oq tog'liq, qor tog'liq bo'lishib, bir-birining piyini qirqib, jiniga zamin bo'lishmoqda. Bu buyuk saltanatimizning ro'noq tepishi, al yurtning gullab avod bo'lishi uchun to'limi ziyonliqdir. Qachonki davlat panoh sulton oliylari adolat shamshirini qo'liga olib, ushshoq parchalanib, terixdek chechilib ketgan Saidiya elini qaytadan birlik, ittifoqlik to'g'ri jam qilib, xalqimizning ilgirki sha'nu shuhratini asliga keltirgandan beri al kundan kuniga ro'noq tepib, dushmanlarimiz saltanatimizni bo'lang-talang qilish tugul, ko'z qirnim solanmadi. Ammoki xalqimizning ikki qismidagi so'lik mazhab nizolari bir kuni besiqmadi. Ana hazratim bu gene adovatlarni yuyib, ra'yatning ko'nglini amin topqizishni o'ylagan bo'lsa-mu, bu ulug' ish ta bugungacha ro'yobga chiqqani yo'q. Meningcha, Xo'ja Muhammad Yusuf Eshon azizlarning adovat nizoni bir chetga qayirib qo'yib, Qashqardan Aloydan Ostonaga kelishi, Qiblagohimning al ortidagi mazhab so'lik nizolarini tugatishdan iborat buyuk maqsadlarning ro'yobga chiqishi uchun yaxshi bir fursatdir. Sho'ng'ilashqa sulton oliylarining Xo'ja Muhammad Yusuf Eshon azizlarni qabul qilib, niyat iqbolini bilib boqmag'i, marhum pir buzurg Xo'ja Shodiy hazratlarining ikki maxtumzodasini darqam turib, ko'rishtirib, qarindoshlar o'rtasidagi adovatni yumuqi to'limi savobli qilishdi. Vujudida musulmonchilik diyonatlaridan zarrimi topqil bo'lmaydigan, iymoni noshkurlik bilan tamomiy bulg'angan, ahli tariqatning gul anbar puraydigan ko'chalarni iflos, fosiq oyoqlari bilan bulg'agan murtad sulki ishqiyachilarning kattisini qandoqmi shariatning, tariqatning, haqiqatning ummatlarining sultonul muhaqqiqini bilqut xazina jannat makon pir buzurglarimiz Xo'ja Shodiy Valiyulloh Eshon xo'jimiz bilan tanglashtirgili bo'lsin. deb Mirza Husayn qozining so'ziga qarshi chiqdi. Amir Xo'ja Musullim dars o'rnidan turib, o'ngib tatargan holda. Onun ustiga o'g'li murtad Xo'ja Muhammad Yusuf Eshonning sha'nu shavkat xon oliylari bilan ko'rishib, muloqoti bo'lg'indak qanchalik salohiyati bor edi shuncha. Albatta, xalqimizning gullab ro'noq tepish uchun cho'qim ikki qismdagi nizo adovatlarni tugatishimiz kerak. Buning chorasi faqat birla. U bo'lsa-mu, o'g'li Xo'ja Muhammad Yusuf Eshon ishqiyadan iborat ozg'un so'lik targ'ibotidan yenib, saodatman ishoqiya so'lkimizga kiradi. Maxtumzodalarimizni pir tutib, ularga iroda qiladi. Buningga o'nimaydi ekan, ko'di ko'pillarni yig'ishtirib, Saidiya tasarrufimizdan chiqib ketadi. Buningdan o'zga yana bir yo'l zinhor yo'qdir. U so'kal divona, ozg'un targ'ibotchi, la makon Eshonni tasarrufimizdan chiqarishga jannat makoni Xo'ja Shodiy Valiyulloh buzurgvarimizga qo'l berib murt bo'lgan saodatman ishoqiya so'lkimizning katta homiysi Sulton Abdulloh xon oliylarining saltanat suri yetib oshidir. Shu topda ikki so'likdagi o'rda arkonlari o'z so'likini Eshon xo'jasini ko'kka ko'tarib, o'zga so'likdagilarni va ularning Eshon xo'jasini cho'kirib, adab datalash qilishmoqda edi. Sulton Abdulloh xon bo'lsa, Amir Xo'ja Musullimning Amir Mirza Husayn qoziga degan bo'lib, xonning Ishoqiya murti ekanligini, marhum Xo'ja Shodiga qo'l berganligini unutilib qolmasligini, ishqiya so'ligidagilarga yon bosmasligini, murassa qilaman deb behuda avor bo'lmasligini eskartayotganligini tushunib o'tiradi. Buncholar tana haqorat toshlarini etish ne hojat, muhtaram janoblar. deb söz aldı. Bayatdan beri ishoqiyachi amirlarning sulki ishqiya peshvosi Xo'ja Muhammad Yusuf Eshonni shuncha haqoratlashiga chidab turamagan Amir Xo'ja Jarrah. O'rda arkonlar orasida ishoqiya sulkidagi amirlar ko'p sonliq bo'lganligi. Xonmo sulki ishoqiya murti bo'lganligi uchun ishqiya sulki tarafdorlaridagi amirlar imkon bor saliq sipoyi so'zlar bilan o'z so'zlik peshvosini oqlab o'tiradi. Ammo ishqiya so'lkining sadoqatman murti bo'lgan Amir Xo'ja Jarrah oxiri savri qilaverishga toqat qolmadi. Qutbul Aqbob, Saidul Hazrati pir buzurgvarimiz Xo'ja Muhammad Yusuf Eshon kalanmo
xuddi Xo'ja Shodi Ishon azizlarga o'xshash janobiy Maxtum Azam Parvuzurikorimizning pushtidan tomgan. Gerçi nasabi tang bo'lsa-mu, kashfiy karomati ishoqiyachi pir azizlardan kattadir. Saidiya xalqining oltin taxtida janobiy qadligohimiz Sulton Abdullah xonda kang qo'rsoq, odil, adolatli, fozil xoni xoqon adolat shamshirini tutib o'tirgan yerda saodatman so'lki ishqiya murtlirg'imi bo'l bepoyon tasarrufimizda puttastab tug'udak yer, Allohga sig'inib samo sog'udak, halqi suhbat surini tuzgidek xoniqa tepilmay qolmas. Noshkurlik musulmonchilik axloqiga yat. Gunohlik qilmishdir. Sulton Abdullahxon Amir Jarrohning so'lki ishoqiyachilarga yon bosib, so'lki ishqiyachilarni bo'zimindan qo'g'laydigan bo'lsang, to'manligan ishqiya murtlarning la'natiga qolasan. Adolatlik hukm chiqar deb ogohlantirayotganligini tushunadi. Shoyinshin xuddi qaynayotgan qozondek qurqurab ketgan edi. Sulton Abdullahxon ikkisi so'likdilarni yarashtirib, el ortida kundan kunga ko'klayotgan nizo adovat, mazhab tafriqi baxtlarini yo'qotish orzusining uncha oson amalga oshmaydiganligini tushunib, taxtda to'lmo mayus o'tiradi. Shu asnoda Shoyinshinga kirib kelgan Hudaychibek taxtga yaqinroq kelib Abdullahxonga egildi. "Nima ish?" so'radi Abdullahxon kayfi ushgan holda. "Ma'lum bo'lg'ay, Maxtumzodlarning atakasi Xalifa Said Muhammad Xo'ja ikki Maxtumzodini boshlab kelib, o'rda oldida ona hazratining qabul qilishini kutib turibdi. Bugun vaqtim yo'q, atagacha bir gap bo'lar", dedi Abdullahxon qopqinib. Xonning bu javobini olib, Ishoqiya so'likidagi amirlarning uni ichiga tushib ketdi. Ishqiya so'likidagi amirlarning tatarg'an chiroylariga so'z kulki yugurdi. Shoyinshin ichida yana sukut bosdi. Bir chilim tamaki chekkichilik vaqt o'tmayla Hudaychibek Shoyinshinga yana kirib keldi. Uning qadam elishlari tez, chiroyi to'limi jiddiy edi. Uning aloqazada turqiga qarab, o'rda arkonlari taajjub ilkida bir-biriga qarashdi. "Xon oliylarga ma'lum bo'lgan", dedi Hudaychibek hozirab humudiguncha. "Ijozat", dedi Sulton Abdullahxon terikkan holda. "Xalifa Said Muhammad Xo'ja o'rda oldida saynoga ikki Maxtumzodasi bilan necha minglagan murt isoqiyachilarni yig'ib, o'rdaga kirishni qattiq talab qilyotdi. Ular sulton oliylari bizni qabul qilmasa, o'rda oldida zinhor ketmaymiz deb so'rashyotdi." Abdullahxon lom jim demay bir necha daqiqa turib qoldi. Mana endi ishqiya so'lkidagi amirlarning o'ni ichiga tushib, Ishoqiya so'lkidagi amirlarning chiroyiga so'z kulgi yugurdi. Ishoqiyachi Sofi inshaalloh kuch ko'rsatib, xonga besim ishirtiyotdi. Qashqarni hisob qilmaganda Xo'ja Shodi Ishon kuy o'g'li va xalifa supullarini ishq selib, ostondan boshqa u yerda Oqsug'icha Ishoqiya so'lkini tavirtishga ulgurgan edi. Kucha, cholish, Korla, Turpan, Qomullarda so'lik targ'ibot elib berib, yana qanchalik murt qabul qilganligi Sulton Abdullahxonga noma'lum edi. Agar Ishoqiya so'lkidagi xalifa inshaallohning shundaqli tishiga tegib qo'ysa, butkul Saidiya xalqining tavrab ketadiganligi Sulton Abdullahxonga ayon edi. Shundaq parchanib ketgan Saidiya xalqini birlikka keltirib, saltanatni elish, xalq taxtda o'ltirgandan keyin ichki va tashqi dushmanlarga jazo yurish qilish qatorliq cho'ng ishlarda Sulton Abdullahxon marhum Xo'ja Shodining qo'llashiga, so'lki Ishoqiya murtlarining yordamiga erishgan edi. Xon shu sababli Xo'ja Shodiga qo'l berib, uni ustoz tutgan edi. Mana endi saltanatni tinch, muqim saqlab qolish uchun yanala Ishoqiya so'lkiga tayanmay bo'lmaydiganligini Sulton Abdullahxon asta-asta his qilyotdi. Gerçi Xo'ja Shodi Ishon o'lgan bilan ashaddiy johil xalifa so'lik mas'ullari, Sofi murtlari hayot edi. O'zlarini Abdullahxon saltanatining to'hkorlari deb hisoblaydigan bu takabbur xalifa so'lik mas'ullariga hurmat, izzat ko'rsatmay bo'lmaydi. Sulton Abdullahxon irodasiga xilof holda xalifa Said Muhammad Xo'ja bilan ikki Maxtumzodini qabul qilishga majbur bo'ldi.
Ayol o'tmay xalifa Said Muhammad Xo'ja ikki Maxtumzodasini yetliginicha Shohinshinga kirib keldi. Maxtumzodlarning cho'ngi 8-9 yoshda, kichigi 6-7 yoshda edi. Shohinshindagi Soqiya sulkidagi amirlar darhol o'rinlaridan turishib, ikki Maxtumzodaga egilib salom berdi. Sultan Abdullaxon ikki Maxtumzodaning hurmati uchun o'rnidan turib qo'ydi. Buni ko'rib, Ishqiya sulkidagi amirlarmi ikki Maxtumzodaga ehtirom bildirishga majbur bo'ldi. Xalifa Said Muhammad Xo'ja ikki Maxtumzodani boshlab taxtning oldiga kelib to'xtadi. O'zini yerga etib, taxtning 9 poylik marmar pashtiqiga silingan xo'tan gelimiga yuzini yoqdi. Va dod podshohi olam deginicha o'rkirab yig'labatdi. Uning bu qilig'idan Abdullaxon taajjub ilkida qamarlab qo'ydi. Qisqa yoshda bo'lgan qo'yuq qora soqolni siladi. Xalifa Said Muhammad Xo'janing yig'ilganini ko'rib, bir qism soqiyachi amirlarni xirtildashga boshladi. Xalifa Said Muhammad Xo'ja marhum pir ustozi Xo'ja Shodi Ishonning hozisini ichib, Ishon pirining fazilatlari, yaxshi sifatlarini qo'shiq qilib, bir hazo yig'ilgandan keyin ovozini pasaytirib, mishillashga boshladi. Sabr qiling ey xalifa. Qanday arzu dodingiz bo'lsa bizga ayting, dedi Sulton Abdullaxon hech ish bo'lmagan qiyofatda o'zini tutdi. Adolatli sultonim, deb dod etdi xalifa Said Muhammad Xo'ja mishildabdi. Adli adolatlik qilishlarining soyasida birov sababsizda birovning mol-mulkini egilib olsa, shariat ahkomlariga ravomidi? Bu to'mtoqli so'ralgan savoldan hech nimani tushunmagan Abdullaxon yondirib so'radi. Albatta ravo emasdir xalifa. Arizlarni o'chqaraq etsalar. Jannat makon buzrukvorimiz Xo'ja Shodi Ishon Kalon hazratlarining kirpikiga tek to'p qo'ymay turiblar. Mulhid Ishqiya sulkining kattisi Xo'ja Muhammad Yusuf Ishon degan veylin do'zaxga tuturuq bo'lg'ur murtad nopok oyoqlari bilan buyuk saltanatimizga qadam bosishga petinibdi. Yiqmasdan ul bizlarga Soqiya sulkining soyivani bo'lmish, ona hazratim bilan muloqotda bo'libdi. Va yana oldikki Janobi Qibligahimiz saodatman Soqiya sulkidan yenib, oshu murti ishonga qul bagdakmish. Ozg'un Ishqiya sulkiga iroda qilib, murshidlik sadoqatini bildirgidakmish. Ey xalifa, so'qanchilarning orini buzish uchun to'qigan fitna tuhmatlarga zinhor ishonmagaysiz, dedi Abdullaxon g'azabdan o'zini aron-aron besib. Hazrati Xo'ja Muhammad Yusuf Ishon azizlarning ostona tuprog'iga qadam keltirgani rost. Biroq texicha didor muloqoti bo'lmadi. Mana hozir barliq o'rda arkonlari bilan shu xususda kengash qilib o'tiribmiz. Garchi men jannat makon buzrukvor Xo'ja Shodi Valiyulloh hazratimga qo'l berib mut bo'lgan, ahli tariqatning Soqiya suluk yo'lini tutgan bo'lsam, lekin yanala bir mamlakatning sultoniman. Mayli Soqiya sulkidan bo'lsin, mayli Ishqiya sulkidagi bo'lsin, va yoki sulukni tark etgan ra'iyat bo'lsin, hammasi mening fuqarolarimdir. Bilib qilingki, saltanat adl va adolat qilish soyasida davron suradi. Men ashu adolat qilishni tutib turguchi sulton bo'lish sifatim bilan bir sulukka yon besib, yana bir sulukni chetga qoqmayman. Tasarrufimizdagi avom ra'iyatning mazhab tabriqlariga bo'linib ketishini texnik xohlamayman. Undaq bo'lmaydi ekan, ra'iyatning saltanatini ra'y qaytadi. Hokimiyat mazhabdan mustasno, sulukdan texnik mustasno bo'lish kerak. Mening butkul mamlakatdagi tamomiy avomni ittifoqlashtirib, o'mlik, inoqliqning ostiga jam qilish burchim bor. Siz ham Maxtumzodlar, shundaqla barliq Soqiya murtlarimi buning ichida. Mayli Soqiya sulkidagi Maxtumzodlar bo'lsin, mayli Ishqiya sulkidagi Xo'jazodlar bo'lsin, hammasi pir buzrukvorim Maxtum Azam hazratlarining pushti urug'idir. Ularni yarashtirib, o'tirdagi nizo adovatni tugatib, tasarrufimizda tinch, osoyish, inoq, mehri shafqat gulxonlarini yiqib, el yurtning baxt saodati uchun birlikda kuch chiqarish hammamizning o'rtoq burchi. Sulton Abdullaxonning taaddi aralash
yumshoq ammo qat'iy vaznlik so'zlari xalifa Said Muhammad Xo'jani bir oz tantiradi. U dastlabda ko'ranliganligidan xelili pastga tushdi. U Sultan Abdullaxonning yolg'iz Ishoqiya sulkidagi sufi darvish murshidlarning sultoni emasligini. Gerçi Ishoqiya sulkiga kirgan bo'lsa-mu, o'zga sulkdiklarga ikki ko'zda bab-baravar qaraydiganligini. Hergizmi yolg'iz Ishoqiya sulkiga homiy bo'lmaydiganligini tushunib yetdi. Beshamligini yig'ishtirib, ko'karmilik ushuqlik qilishga o'tdi. Ey janobi qibligahim, gerçi Xo'ja Muhammad Yusuf İşan degan palonda Lamakan Sayat Tejamel divana ulug' pir buzurgimiz Maxtum Azam hazratlarining pushti uruqidan bo'lsa-mu, lekin ular Maxtum Azam boshlab bergan ahli tariqat yo'lidan teyib ketgan ozg'unlardir. Ular bilan yorishish xuddi o't bilan sunib bir qutiga qochilg'ili bo'lmagandek bir ishdir. Buzurgvar Xo'ja Shodi İşan pirimiz ajal sharobini tetib, biz bilan xo'shlashgani bilan Narsidi bolasimi ikki Maxtumzodimiz bordir. Alhamdulillah, ol Maxtumzodalarimizga yor yo'lak bo'g'idek davlat panoh sultonimiz xizmatini qildik, ham bizlardek xalifa muxlislari bordir. Ashu Maxtumzodalarimiz pir buzurgvorimizdir. Biz hargiz pirimiz boshlab bergan saodatman Ishoqiya yo'limizdan teyib, ul ozg'un, murtad, nomusulmon ishqiyachilar bilan yashamaymiz. Hatta aşıqdan ölüp gördabığı verip kalsakmı, bir dastxanga gıza yemaymiz. Usuzluktan çanqab, yürek bağrımız çak-çak bulup geçsimi, bir eriq, bir gölde su içmesmiz. Navada saltanatın sürü bilen zorlayman deydik Allah. İcazet kılgaylı ki, Maxtumzodalarimizni ve İşan perimizni mübarek ten cesetlerini elip, başka elleye ketkeymiz. Şu sebeplik, Cahan sultanları arsıda, öz pir buzurgining farzandini tan jasadlarini ziminga so'dirmagan degan batnom to'qur la'natga qolsalar, buningga biz ega bo'lolmaymiz. Xalifa Said Muhammad Xo'ja ushuq qilib to'qimini baraqli qarniga oldi. Shu topda tanglikda qolgan sulton Abdullaxonning ko'ziga Shohinshindagi xeli ko'p qism Ishoqiyachi amirlarmi hozirla Maxtumzodalarning kaynidan agishib ketib qoldigandek ko'rinib ketdi. Xo'ja Shodining jasadi ko'milgan tuproqdan qo'zg'aldi deganlik, butkul Saidiya xonligi tavasidagi nech tumanlagan Ishoqiya murtlari qo'zg'aldi deganlik. Bu nima degan dahshat? Sulton Abdullaxon birdilla bo'shib ketdi. Xalifa Said Muhammad Xo'jaga qarab zo'rig'i kulimsirdi. Ey xalifa, behuda gumonlarda bo'lmay, ikki Maxtumzodimizning holidan obdan xabar olgaysiz. Ol Maxtumzodalarimizmi jannat makon pir buzurgvorimiz Xo'ja Shodi İşan hazratlariga o'xshashlar bizlar uchun pir buzurgvordir. Abdullaxon bir necha daqiqa sukutdan keyin o'rda arkanlariga qarab boshqani amr qildi. Janobi amirlar, sizlarga ijozat. Ishqiya sulkidagi amirlar xuddi safon so'ragan kaladek pushuldashganicha Ishoqiya sulkidagi amirlar tuyuqsiz oltin tepib olgan qalandarlardek yeyishganicha Shohinshindan ayrilishdi. Anglayotganlar Beliqut to'ridan anglatilayotgan ovozliq asarlar sahifasi. Ostoniga kelib ko'ngliga pukkan maqsadlarning birini amalga oshirolmagan Xo'ja Muhammad Yusuf İşan Sultan Abdullaxonning qubuliga musharraf bo'lolmaganning ustiga o'lmakning ustiga tepmak degandek xalifa Said Muhammad Xo'jadan yetkuchi dashnam ishitdi. Gerçi xalifa Said Muhammad Xo'ja adab yuzidan Xo'ja Muhammad Yusuf İşanga yuzidan yuziga haqorat qilolmagan. İşanning talebi bilan marhum Xo'ja Shodi İşanning tuproq beshiga boshlab chiqishga majbur bo'lgan bo'lsa-mu, muomalasi to'liq salqin va qo'pol bo'ldi. Atrofidagi sufi xizmatkorlarni ayiblagan bo'lib, lamakan, kelginde, haromzada, yilgar, noinsof, tamaxur degandek ta'ni so'zlari bilan obdalla adabli oldi. O'sli qilibmi bo'lsa, marhum pir buzurgi Xo'ja Shodi İşan qasriga taklif qilib qo'ymadi. Xo'ja Muhammad Yusuf İşanning 2 nafar jiyan qarindoshi bo'lmish Maxtumzodalar bilan bir qatim bo'lsa-mu didorlashib olish talabini kaskin qo'pollar rad qildi.
Xo'ja Muhammad Yusuf Eshon cho'tni xato so'qib, oldirib Ostona safariga chiqqanligidan ko'p pushaymon qildi. O'g'li Xo'ja Hidoyatullohning nasihatiga quloq solmaganligidan ko'p o'kindi. Ishoqiya sulkidagi johil qori musulmon murtatlarga bo'lgan o'shmanligi hassalab ochdi va Kalimullohni tutib turib, Maxtum Azam Padari buzrukni ship keltirib yetkuchi qarg'idi. Xo'ja Muhammad Yusuf Eshon hech bo'lmasa Sulton Abdulloh xon bilan g'ayri rasmiy yo'sinda biror qitim bo'lsa didor muloqoti bo'lib, sultonning qabul qilishiga erishganlik otqini elib, o'ziga so'likdagi murt muxlislarning oldida butunlay to'kilib ketgan obro'yini ozroq bo'lsin tiklayverishni orzu qilib, Abdulloh xonning qabul qilishini sabrchanlik bilan yana bir hafta kutgan. O'rdiga nom amalni qayta ma'lum qilgan bo'lsin. O'rdidan hech bir sado chiqmadi. Gerçi Sultan Abdullah xon Xo'ja Muhammad Yusuf Eshon bilan ko'rishmaslik haqida aniq ifoda bildirmagan bo'lsa-mu, lekin ko'rishish muhitini cheksiz kayniga so'rayotgandek qiladi. Dilqut xazinasi Xo'ja Jarroh qatorliq ishqiya sulkidagi amirlarning qasrda barovatda bo'lib, katta izzat ikrom bilan kutilgan ko'ngil ovundirg'uchi nurg'un tasallilariga erishgan bo'lsa-mu, yuragini qutdek g'ojlab turgan shuhrat damasi ko'ngil oromini buzib turardi. Bugun Xo'ja Muhammad Yusuf Eshon Qashqarga qaytib ketish yoki xonning qabul qilishini kutib, yana 2-3 kun saqlab beqish haqida bir qarorga kelinmay, ikki tayin bo'lib, ko'zini yumg'unicha qo'ldagi kahravo tasvini tinimsiz sirib, qishig'i hech kimni kirgizmay xiyol surib o'ltiradi. Tuyuqsiz, ijozatsizda etilib, Abdulrazzoq xalifa hayajon bilan paloqlab kirib keldi. Pirbuzur ko'rimga ma'lum bo'lg'ay, orada Bekovul amiri bir qancha mulozimni boshlab keldi. Hazratim bilan ko'rishmoqchi ekan. Bu xabarni anglab, Eshon yeshig'i mos kelmagan chaqqonlik bilan chacharab o'rnidan turib ketdi va oldirab tenab so'radi. Qani, qayerda ular? Sirtda saqlanadi. Chapsa boshlab kirsizlar. Daqiq o'tmayla Eshon kayniga yongan Abdulrazzoq xalifani chaqirib to'xtatib oldi. Abdullah, o'zimni oldiga chiqay Bekovul begimni. Eshon supidan topsig'i tushib, ko'z oldidagi kalichini topolmay bir nechini payqirdi. Savarning tegi 6 degan ma'no shu. Dahriy Sultan Abdullah xon meni shuncha kunlardan beri sababsizda saqlatganiga xijil bo'lib, oldimga odatdagi mulozimlarni avatmasdan alohida o'rda Bekovul amirni avatib emasmi? Ey yaratgan egan, har holda kechikmi bo'lsa, ashu ishoqiyatchi qori musulmon murtatlarning oldida obro'yimni so'kib, sharmanda qilmaganingga ming tasanna. Odatda xilil takabbur ko'rinadigan, dimig'i ustun Eshon o'rta darajalik o'rda amirining oldiga paypaslab kirib ko'rishdi. Qizg'inlik bilan hol ahvol so'radi. Salom soat oralig'ida har qanday narsani nazardan saqit qilmaydigan ta'magar ko'zlari o'rda Bekovul amirining qishidagi mulozim alohida yetlib olgan egar jabduqlari ko'mishdan yasalgan qordek oq arg'umoqni ko'rib ulgurdi. O'rdaga minib kirishim uchun otni avatib turdi. Nima degan esil arg'umoq bu? Egar jabduqlarning nafisligini qarmandigan haqiqiy shohona sovg'a bu. Ben Eshon Pir Azizning oldiga davlatpana sulton oliylarining salom va o'zdirisine keldim, dedi Bekovul amir Eshonning sherin xiyollarining beliga tepib va takallufsizla muddaosini ochiq bayon qildi. Sulton oliylari tuyuqsiz tomo tegib, betap bo'lib yetib qolganligi uchun meni oldinlarga alohida salom qavatdi va betap bo'lib qolganligi sababli Pir buzuruk Aziz bilan didor muloqotda bo'lanmaydiganlikdan ko'p afsuslanganligini, muvaffaq fursatda Eshon hazratimni Ostonaga qayta chillaydiganligini yetkazib qo'yishimni topiladi hamda shahoni egar jabduqlari bilan bir arg'umoq hadiya qildi. Bekovul amir gapini tugitib, arg'umoqning bosh beg'ini Eshonning qo'liga tutqizdi. Cho'nqur bir hurmat ehtirom baja keltirib, kayniga yondi.
Xo'ja Muhammad Yusuf Eshon bo'lsa, birdamlik vujudini larziga keltirgan hayajonning birdilli sug'i chelishib, ko'ngliga pukkan ta'ma maqsadlarning pok-pokiz ko'pikka aylanganligidan o'ti yerilg'idek bo'lib, buttaq ketib qolgan edi. Şoňlaşqa o şuncha hasham bilan kutib olgan bekovul amirni uzitib qo'yishni esdan chiqardi. Bir hazodan keyin bir izda turib olib zirikkan oq arg'umoqning yengil choptishidan esiga kelib, hasrat bilan ig'ir uxtatib qo'ydi. Ketish kerak. Bu la'nati ostonida bir daqiqami turmaslik kerak. Xat. Dahri Abdullaxon mush qilgan hurmatsizliging uchun pat yaqinda burningdan buloq chiqolmaydigan bo'lsam. Xo'ja Muhammad Yusuf Eshon barliq dard alamini atrofidagi sufi xizmatkorlardan chiqarib, ularni lappasliq, vaqtliqda bo'ldi degicha ayblab, yuk taqinlarini yig'ishtirdi. Ostondagi Xo'ja Jarroh, supurgi xalifa qatorliq obro'yliq murtlarning yana bir necha oqshom Xudoyi qo'noq bo'lib berishini talab qilib, qayta tutishlarga pisand qilmay, Qashqardan boshlab kelgan xalifa sufi darvishlarni agashtirganicha Qashqarga qarab yo'lga chiqdi. Namozsham vaqti bilan Xollangardagi Murti Hoshim ko'kvishining o'ylisiga tushgan qildi. Kökene Sultan Abdullaxonning Xo'ja Muhammad Yusuf Eshonga o'rda bekovul amri orqali көмүш жабдыклык шаханы аргымак хадия кылганлыгы айгакчылар аркылы хабар тапкан халифа Саид Мухаммад Хожа бу ишне Султан Абдуллаханның ишкия сөлгиргилеги болгон майыллыгынын аламаты деп түшүндү. Ичи араб йөрөгүнүн бир жерлери ачык этишти. Ва Сакия сөлгө үчүн быхылныш алып турган юшурун хавфни büyüşkilli ucuqtırıp yetiş üçün Məxtum Zadilat qasırda bir qanç kallı keser murtları bilen bir aş pişimgıca xupiyanı kusurlaşdı. Anlavatkanlar Belikut Tor'dan anlatılavatkan avazlık əsərlər səhifisi. Xo'ja Muhammad Yusuf Eshonning chiroyi yo'l bo'yi faqatli echilmadi. Bugun havomi xuddi Eshonning chiroyi bilan baslashgandek sat tutilib ketgan bo'lib, Mag'rib tarafdagi kuyuk tog'dan askan shivirgan Himitning seyidiki ochiq sho'r to'plarni uchirib, odamning eg'iz, burun, ko'zlariga tiqatdi. Kun bilan tang Xollangardan yo'lga chiqqan Eshon Sultan Abdullaxon hadiya qilgan oq arg'umoq ustida qo'llarini qovushtirib, tugilgunicha mixtek o'tiradi. Mana kun peshindan qayradi. Eshon atigan chalbul qilgan nashtidan beri og'ziga bir yutum suv ya bir burdan nonchaqliq narsa solmadi. Xalifa supullarga birer yerimdan to'xtab, tushlik g'izo yevilishga ijozatni bermadi. Xuddi o'zining qo'shliq ochmasa, boshqalarning qo'shliq ochmaydigandek qo'rsqi echib g'oldirlab ketgan xalifa so'pilar bir yutum usuzliq ichib olsa, bir luqma g'izo yevaslar pirim deb uzatgan janashdagi sharbatdimi, pishiq boshqa go'shigimi qarabmi qo'ymadi. Axir xalifa so'pilar ot ustida qo'rtig'ini ozdir ko'pdir astarlagan bo'ldi. 5 vaqt namozni qazo qilmaydigan Eshon bugun nima uchundir peshin namozini qazo qilayotgan edi. Ot ustida yarim kundan ortiq o'tirib, put-qo'llari uyushib, kelib, madori qolmagan xalifa so'pilarning peshin namozini o'qish bahonasida put-qo'llarini harakatlantirib, birer yerimda harduq elish xiyollarimi yo'qqa chiqqan edi. Kun bo'yi oq arg'umoq ustida medirlamay o'tirgan Xo'ja Muhammad Yusuf Eshonga harduq yetdimi yoki aytavur bugun kecha o'rdanda tunash planini atiga qoldirib, muvofiqroq birer tushkun izlab atrofga pat-pat bo'yindab qarashga boshladi. Pakar chalma tomliq Turqidan namrat kishilarning uy makoni ekanligi mana-men deb chiqib turadigan uylarga ancha nazarni selkatmadi. Baylarning kattaroq qo'ri joyi hech ko'zga cheliqgandek emas edi. Qo'shkunbaz Mazar xo'jamga yetib keldikmi? dedi Eshon oq arg'umoqqa yondashib kelayotgan Jadda Baytal ustidagi Abdurazzoq xalifaga qarab. Az qoldik taraf deb oldirib tenab javob berdi Abdurazzoq xalifa atigandan beri Eshon perining tunji qitim zuvan surganini qo'shib. Eng ko'p bo'lganda 10 yetim musofiq qolganda ehtimoli.
Ишан lamjin demey yana tugilib oldi. Shivirgan bargan sira әдімәк dedi. Ular say tarafdan eqib kelgan kichikgina taram eqimda aynakdek tutgan nefiz muzlarni cho'qib etib, otlarni sug'urib olgandan keyin yana yo'lga chiqdi. Uzun o'tmay atrofi 2-3 mo'kagidek bog' bilan qo'rshalgan. Ancha hashamatlik bo'lmasimi, ko'k namratlarning chalma-tamliq uylaridagi alohida farqlangan bir qo'rajoy ko'zga cheliqdi. Ишан bu qo'raga umid va ta'na bilan bo'yinlab qaradi. Qo'raning ichidagi qaysi bir uyning mo'risidan qo'yiq ko'kish tutun ko'tarilib, turilib chiqyapti. Tutunni ko'rib, Ишанning ko'z oldiga issiq hujra va yumshoq yotgan ko'rpi keldi. "Osh qo'rog'i tushgan qilayli", dedi Ишан Abdurazaq xalifaga. Ишанның ijozatini anglab, qarchang'u jadi boytalning ustida ruhsiz o'ltirgan Abdurazaq xalifa qaytadan jonlandi. O'qishningidek ko'zlarini qo'ro'joy tarafga xuddi o'lji izlayotgandek tikdi. Ular yiqilib kelishiga darvoza oldida xuddi mo'shilarni saqlab turgandek duyib turgan 50 yoshlar chamisidagi sarpush tomoqliq bir kishi yugurib tugidab keldi. Ишанның oq arg'amoqning cho'lverini qo'liga oldi va arg'amoqning o'zagini suyib, Ишанның jovusining tashlarini ko'ziga surtdi. "Assalomu alaykum, ey qutbul aqtob, buzrukvor piri", dedi u kishi Ишанның otdan yo'lab tushirib. "G'eyriboni ko'zimizga qadam tashrif qilganliklari uchun cheksiz baxtiyorman. Hol ahvoling nechuk, ey qarindoshim? Janobi Ишан pirimning duosining barakatida qadr ahvol." Ишанның takabburlik chiqib turgan ko'zlari bu saxovatchining usti-beshiga sapsilib ulgurgan edi. "Aytqala, qaysi so'likka irodat qilursan?" "Albatta, sizlar o'zlari Qutbul Aqbob Sultonul Muhaqqin bo'lmish Xo'ja Muhammad Yusuf Ишан Hazrat buzrukvorimiz tavirtiyotgan bandalarni saodat yo'liga boshlag'uvchi ahli tariqatning oltin qulupini ochquchi ishqiya so'likiga iroda qilurman piri." "To'la obdan, dedi Ишан chiroyiga mamnunlik kirkisini yugurdi. "Meni qandoq taniysan, ey saxovatchi zotil aqtobim?" Shu topda Ишан mana mushundoq bir chet makonda o'zini tuniydigan va barliq unvonlarni to'liq bildigan bir muxlisga yo'liqqandan cheksiz suyunib ketgan edi. Eliq odam Ишанның sinchi ko'zlariga dodil qarab turib, tamtirmayli javob berdi. "Uzoq yili Qashqarga borganimda, Yetgoh jamoasidagi juma namozida mas'ul ma'ruf qilib, so'lik targ'ibot ilib borganlarni ko'rgan edim. Shundan keyin bir necha juma berib muborak jamollarni ko'rishga, xushnavo ovozlarni anglashga musharraf bo'ldim." Har buzurigining bir notunish muxlisga alohida iltifot ko'rsatayotganligidan torlig'i kelgan Abdurazaq xalifa uningga adovat nazari bilan shundoq bir qaradi. Bu kishini bugun koni ovut o'tongida o'zlarini yondab o'tib ketgan qarigir otliq kishiga o'xshaydi. Shu chog'da Abdurazaq xalifaning ko'zi u kishining ko'zi bilan bir necha daqiqa uchrashgan. Eliqi otliq ko'zini darhol elib qochib, yetini qamchilig'icha oldirash yurib ketgan edi. Hatto shu chog'da Abdurazaq xalifa bekaroq sinchilab qarab olgan bo'lsa-chi kashki. "Ey birodar", dedi Abdurazaq xalifa eliqi kishiga qarab. "Siz bugun koni avat tarafga ketdingizmi?" "Yo'qsu xalifa", dedi eliqi kishi oldirashdan. "Bugun atigandila 10 mag'zim to'xtamay tortiverdi. Qachon uyga mehmon keldigan chig'i deb mahalladan neri bo'lmadi. Aslida Alloh egam bugun pir buzrukvorimizning jamoliga qenib, tartiga suv ilitib berishga buyurgan ekan emasmi?" U darhol egilib turib uyga taklif qildi. "Qani, uyga marhamat qilasizlar pirlarim." Xuddi mehmon keldigandek oldin ola o't qolib isitayotgan uyga kirgan Ишан takallufsizda tommashning tuvidagi qo'shlab silingan ko'rpining ustiga chiqdi. Duoga qo'l ko'tarib Fotiha qildi. Uy egisi bilan qisqada esallik so'rashdi. Ишан ham arg'an, ham ussigan edi.
Şuna lacin danini jiqaroq selib achchiq qilib damlangan po'roqliq zafar sheydan orqam-orqa 3 piyola ichib etib, dasturxondagi ho'l, quruq, yal yemishlarga og'ziga solsa erib ketgandek yiqilgan yog'liq to'qashqimi. Xuddi qog'ozdek nefis pishirilgan hamak nong'imi ishtahasizda qarab qo'yib mugdashga boshladi. Ishonga rostli safar hordiga yetgan edi. Xalif supula tuzsizda dasturxonga tegish qilishga boshladi. Hayal o'tmayla bir chindan go'sht bilan chamg'ur mo'l to'g'rab, ustiga pilni selib atgan hordiq ishi qiymiliq o'g'ri keltirildi. Osh bakmi o'xshagan edi. Ishon tarlab turib bir chini o'g'irni pak-pakiz ichib tugatdi. Oshning shuncha tez tayyor bo'lishi hamma ishga gumon bilan qaraydigan Abdurazzoq xalifaga faqatli g'ayri tuyuldi. Chunki to'liq bir kun otliq yo'l yurib, yerib ketgan Abdurazzoq xalifaning oshni ko'rib iymoni qechib ketgan edi. Boshqa so'fi darvishlar bo'lsa, oshning ustiga nonni bo'ldi degicha silab, osh ko'zlik bilan yalmoq yutmoqda edi. O'g'irning kaynidilla qo'l suyi ilinib, polo tortildi. Ishonning oldiga qo'yilgan leganning ustiga pologa to'xuning 2 pochiqi alohida besilgan edi. Boshqalarga 2 odamga bir legandan to'g'rilab polo tortilgan edi. Abdurazzoq xalifa Ishon pirining o'zini oldidagi tovoqqa taklif qilishni ta'ma qilib, shuncha qarab ketgan bo'lsa-mu, Xo'ja Muhammad Yusuf Ishondan hech bir sado chiqmadi. Ko'zlarini ashu 2 to'xu pochig'idan o'zalmagan Abdurazzoq xalifa piridan ijozat bo'lmaganligi uchun noiloj o'zining oldiga qo'yilgan tovoqdagi pologa qo'l uzatdi. Tovoq teshidan qizg'angan holda oshning ustiga besilgan to'xu to'shiga insofsizlik bilan chang soldi va kapkurdek olqonlari bilan poloni o'chimlab elib og'ziga hadab etishga boshladi. Quruq uzun, gula, behi besilib atgan polo haqiqatan o'xshagan edi. Xo'ja Muhammad Yusuf Ishon har bir kapam oshdan keyin bir yutumdan achchiq damlangan choy ichib o'tirib, yarim tovoq polo bilan to'xuning 2 pochiqini pokiz yaratdi. Duodan keyin dasturxon yig'ishtirilishi hamon Xo'ja Muhammad Yusuf Ishon orduqda qistab kelgan uyqu lashkarlariga taslim bo'lib, o'tirgan joyiga muhil tushdi. Uyiga qo'yib degan qo'roq tahiyiga beshini qo'yib, xo'rakni boshladi. Ishon pirining xo'rkini anglab, boshqa xalifa so'pilami yotgan yeriga o'ng ta'tir qang'ayishdi. Yerning tegidan anglangandek bir ingrash Abdurazzoq xalifaning tattiq uyqusiga halokat berib uyg'otdi. Uyning ichidagi qora chiroq pil-pil qilib so'z yo'riqliq tushib turadi. Abdurazzoq xalifa beshini ko'tarib ovoz chiqqan tarafga shundoq qaradi. Chachirab o'rnidan turib ketdi. Chunki Xo'ja Muhammad Yusuf Ishon tugilib, ingrab yotadi. Uyg'ur yozuvchisi Yosinjon Sodiq Cho'g'lonining Jallod Xonim nomli tarixiy romani. Xalifa Ishonning qishig'i chaqqonlik bilan keldi. Beshini yo'lab tizig'i oldi. Ishon lavlarini tishlab qon tuvaganmi yoki og'zidan qon yonganmi, jag'idan qon eqib qolgan edi. Ko'zlarining guni o'chib, chiroyi o'likning chiroyidek sarg'ayib ketgan edi. "Pirim, nima pirim?" deb baqirdi Abdurazzoq xalifa, o'rkirib yig'lashdan o'zini oron tutib edi. Ishon titrab turgan lavlarini medriltib turib, uzib so'zladi. "Polo bilan choyga suqum silinganmikin deymi? Qandoq deylar pirim? Dedi Abdurazzoq xalifa qattiq vahimaga tushib. "Ish og'rimni bir modilish qo'l rahimsizlik bilan so'qirib olmoqchi bo'lgandek qattiq mujib og'rib ketib boradi. Taqdiri azalning hukmi bo'yicha bugun mushiyada ajal sharobini ichdiga o'xshaydi. Qilmoqchi bo'lgan yana nurg'un pilonlarim bor edi. Endi bularni ro'yobga chiqarmoq Zotul Aqbob murtim bo'lmas xalifa bilan Xo'jazodam Hidoyatulloh Ishonga bog'liq bo'lib qoldi." Ishonning nafsi qisilgan bo'lsa kerak. Bir necha daqiqa turib olgandan keyin yana so'zini davom qildi.
Vasiyetim shuki, Yor Muhammad boy bizga nazar niyoz qilib bergan yog'durdiki 12 paris xiyarni Hazreti Payg'ambar alayhissalom menga bishorat qilib yig'ishladi. Zaman oxirida murtlarim bilan shu yerdan qo'paman. Meni shu yerga dafn qilgaysizlar. Eshon bir ozdan keyin Abdurazzoq xalifaga sallisini oqtirishni buyurdi. Xalifa sallisining qetidan bir tol teri qopchiqni topdi. Eshon xalifaga qopchiqni etishni buyurdi. Qopchiqda yogaklik qog'oz bor edi. Qog'ozni ishorat qilib turib so'zini davomlashtirdi. Muhtaram xalifa, bu aziz farzandim va varisim Hidoyatulloh Eshonning qutbul aqboblik erishatnomasidir. Mahkam saqlab qo'ying. Xazinasi. Oxirat ishlarimni tugatib bo'lgandan keyin ahli muxlislarimga Xo'jazodamni so'lik peshvosi qutbul aqtob Eshon deb jakarlig'aysiz. Ya Rabbim, fikr osi bandaning to'g'risini qabul qilib, oson og'riq, oson o'lim bergaysan. Xo'ja Muhammad Yusuf Eshon shundoq deb nido qildi. Salkanib turib, qayqig'andan keyin xottada birni yo'tilib jon o'sdi. Shu amon quloq burundan so'z qon keldi. Aslida ashaddiy qisosxo'r Soqiya murtlarining xalifasi Said Muhammad Xo'janing topshirig'i bilan qo'sh gumbazda kutib turib, Xo'ja Muhammad Yusuf Eshonga murt hiylasini ishlatib ishondirib, tomiqiga zahar selib etgan edi. Abdurazzoq xalifa texichida uxlayotgan so'fi darvishlarni varqirab uyg'otgandan keyin sirtqa chiqib uy egisini izladi. Ammo hech yerdan topolmadi. Uy egisi hamrolarni ergashtirib, olli-burun nalargadir g'oyib bo'lgandek qiladi. Bosh azon vaqti yiqilishib qolgan edi. Xo'ja Hidoyatulloh Eshon texichilik dadisi Xo'ja Muhammad Yusuf Eshonning qabrisiga beshini qo'yib, buquldab yig'layotdi. Ochiq aslimilar uning yurak bag'rini xun qilib, qalbidagi adovat gulxonlarini texim ulg'aytib etgan edi. O unsiz nido qilmoqda edi. Jannat makon tabri buzuk. Mahshargohda xotirjam yotqaysizki, siz ko'p riyozatlarni chekib, ro'yobga chiqarishga ulgurmagan buyuk maqsadlarni mana men ro'yobga chiqarish oldi turmoqdaman. Shahzoda Yo'lbosxon bilan Dahriy Sulton Abdullohxon o'ttirsidagi nizo adovat gulxonlarini bo'ldi degicha ulg'aytib, ota bolani bir-biriga dushmanlashtirdi. Ular hozir o'zaro xiris qilishib, qilich bilishyotdi. Pat yaqinda Yo'lbosxonning tuman kishilik lashkarlari Ostoniga qarab otlanadi. Ostonadagi ashu soqiyachi mulhid qori musulmonlardan siz Padru Buzrukning qisosini elib, qonlarda tugman cho'rgilatmasam, postlarga samon tiqib, putqonlarni kesib, ko'tak qilib etmasam va oqti qilib, nojinislar to'piga ketib etmasam, sizning pushtingiz bo'lmay ketay. Dargohiga boshim qo'yib nola qilsam, ko'z yeshimni oqqo'zibon yoli qilsam, bayoballo kezib ko'zim voli qilsam, do'stlar meni xo'jam bandam degaymikin. Hazrat xonqasidan anglangan bu jarri samo sadosi Hidoyatulloh Eshonning xiyol yeplarini o'zib qo'ydi. Eshon qisqali duo qilgandan keyin o'rnidan turib, gumbazning sirtiga chiqdi. Kecha osmoni to'limi suzuk edi. To'lin oy osmon gubizida tanho o'zib yurardi. Hidoyatulloh Eshonga to'lin oy butkul yog'du qabristonligiga nur ziyo to'kayotgandek tuyulib ketdi. Xonqadagi so'fi darvishlar to'xtamay samo selib, talqin etayotdi. Qayda borsam yot etib yig'lasam men, xizmatida belim mahkam bog'lasam men. Asrtida yurak bag'rim dog'lasam men, do'stlar meni xo'jam bandam degaymikin.
Hidoyatullo Eshon bu jarri talqin sadosiga quloq solgach, xonqaga qarab tez-tez menib ketdi. Anglayotganlar Belqut to'ridan anglatilayotgan ovozliq asarlar sahifasi. 3-bob Taxt g'avg'osi. Mushkullarda Sulton Abdullah xonning kayfi to'limi chog' edi. Ordini bir qism osi munofiq amirlardan tozalagandan keyin g'azabi gumonxo'rligi xeyli besilib qolgan edi. Qashqarga mangdirgan ayg'oqchilardan Shahzoda Yo'lbosxonning tinjib qolganligini, boshqa huquqiyona harakatlarda bo'lmay, harimida aysh ishrat bilan bazmiga mashg'ul bo'layotganligini anglab, xeyli xotirjam bo'ldi va Allohdan o'g'lining ko'ngliga insof tavfiq tiladi. Orda erkanlarimi atiganlik qubulga kirganda shoyinshin ichida erkin ozoda nafas ola oladigan bo'ldi. Ammo ostondagi jiddiy holat orda erkanlarga bo'libmi lashkariy amirlarga elib berilgan taqib o'shashtirilmagan edi. Lashkariy amirlar kunda 2 qatim xonga ko'rinish qilib turyapti. Ularning xotin bolalarining ostondan xolgancha ayrilishi cheklangan edi. Albatta, bu qattiq taqibning elib berilishiga texi yaqindala 2000 kishilik lashkari bilan xotin bola chaqinlarni elib Qashqarga Shahzoda Yo'lbosxonni panohida qechib ketgan Amir Mirza Yusufbek vaqasining sabab bo'lganligi hamma biladi. Barliq cho'ng kichik orda erkanlari dakki-dukki ilkida har bir qadamini avaylab besishyapti. Bugun atiganlik qubuldan keyin Lolizor Ravaqni ko'ngli tortib qolgan Sulton Abdullah xon Turfondan kelgan jiyan qizi Malika Muhtaram xonimni chaqirtib kelishga chaparman avatdi. Malika Muhtaram xonim Lolizor Ravaqqa yetib kelganda Abdullah xon ko'l bo'yidagi shahona supida xiyol surib o'tirdi. O Malikani ko'rib chiroyiga yaqinlik tabassum yugurdi. Malika beshiga oltin o'tug'at qistirilgan marvoyit do'ppi kiyib olgan bo'lib, 40 tal qilib yurib olgan sumbul sochlari yelkisiga tushib turardi. Atlas ko'nglik ustidan bog'lab olgan qoshtashi kamiriga Sulton Abdullah xon hadiya qilgan oltin sopliq xanjarni esib olgan edi. Qizning nozik qaddiga mos kelmagan yo'g'on xanjar har bir qadam elishiga moslashib, yengil qo'llanmaydi. Malika osh turqi bilan Sulton Abdullah xonning ko'ziga Lolizor Ravaqning go'zalligida bahramon uchib yurgan rangdor kepinakdek ko'rinib ketdi. "Assalomu alaykum xonota", dedi Malika xonning o'diliga kelib. Ikki qo'lini ko'hriga elib ehtirom bildirdi. "Va alaykum assalom. Keling Malika", dedi xon qizga atalochi mehri bilan qarab. "Kelama. Qachon kelib o'tiring?" Kun bo'yi orda erkanlarining xo'shamad, ta'zimlari, sunniy hurmatlari, yosimi hijishlari, bir xil yo'sinda takrorlanadigan ziyoda maqtash, ko'kki ko'tarishlardan zerikkan Sulton Abdullah xon kichik bo'lsa-mu o'z so'zlik, erkin fikr qiladigan xo'sh chaqchaq, yeshiga va jinsiga mos kelmagan holda hokimiyat, saltanat ishlariga alohida ko'ngil bo'lgan bu qizni yoqtirib qolgan edi. Sho'x, chechan, mayli cho'ng, mayli kichik demay, har qanday odamning nuqson, savalliklarini ko'rsatib berib, tanbih beradigan bu qiz xonning bir xil yo'sindagi bo'riqtirma o'rda hayotiga yangi mazmun, yangi ma'no qo'shgan edi. Mana mushchaqcha o'rda erkanlarining hech qaysisi shikarga chiqqanda Sulton Abdullah xon bilan shikar qilish, o'qiya etishda baslashishga petinib boqqan emas. Ammo Malika Muhtaram xonim xon bilan birga shikarga chiqib, o'qiya etishda baslashatdi. Hatto xonni yengib olgan edi. Xon mushtilik qizning marganligiga darhol qo'l qo'ydi. Bu ish xonga bakmi yangi va ko'ngilli tuyuldi. Yangilik yolg'iz bo'la emas. O'zini butkul Saidiya xonligi tavasida shaxmatning piri deb hisoblaydigan xon Malika bilan shaxmat o'ynashda baslashib edi. 10 qadam mangmayli mat bo'ldi. Qoyil bo'lmay, u da 5 qo'l tutishib edi, 3 qo'l yengildi, 2 qo'l tanglashdi.
Birər qitimmi bolsunmu utuqqa erişənməyən Abdullaxan şuncha yillardan beri ordu erkanları bilan oynagan nurg'un şahmatlarda hər qitimda g'olib chiqqanligidan gumonlandi. Aşu xushomat ordu erkanlarının o'ziga qasdan yengilib berganligiga, o'zini mat qilishga mahorati yetib turibmi jur'at qilolmaganligiga ishondi va o'zining xeli nurg'un ishlarda boshqalardan mutlaq ustun turmaydiganligiga ishondi. Navada Malika Muhtaram xonimga yo'liqmagan bo'lsa, o'zini umrining oxirigacha aql, farosat va har qanday ishda har qanday odamdan ustun turman deb hisoblab o'tib ketar ekan. Mana u saxta g'oliblikning xo'shalligidan haqiqiy mag'lubiyatning lazzati ustun turadiganligini, yengilish, noishonch, xiris vahimasida o'ynalgan sinashlarning hayotga boshqacha ma'no, xo'shallik ato qildiganligini bildi. Şoňlaşqa Sultan Abdullaxan birdam aram tapsıla Malika Muhtaram xonimni yeniga chaqirtdi. Malikaning xon his qilgan ortiqchiliklari yolg'iz bo'la emas. Xon Malikaning yiqimliq ovozidan Navoiy, Lutfi, Jami, Umar Hayyam, Qidirxon Yakandi, Sakkaki, Mavlana Yusuf, Saidxon, Sultan Abdurishidxon, Momisi muqamshunos shoira Xonish Amanniso xonlarning she'rlarini deklamasiya qildirib anglaydi. Malikaning yumron qo'llarida qumush qalam bilan qog'oz yuziga tushirilgan go'zal husn xatlardan zo'qinlatdi va o'zini qo'liga qumush qalamni elib husn xat mahoratini mashq qiladi. Til adabiyot, falakiyot, hisob, ilmiy nujum, lashkari ilm qatorliq fanlar haqida ko'z qarashlarini sharhlab munozirlashadi. O'qigan kitoblari haqida datalash qilishadi. Malikaning ajdodlarining saltanat tiklash yo'lida elib borgan harbiy yurishlari, urush san'ati, qo'llangan tajribalari haqidagi bayonlari Sultan Abdullaxonni ham hayron qoldiradi, ham qoyil qiladi. İkisining lashkariy tadbir, jangnomalar haqidagi munoziralarining ko'pincha oyig'i chiqmaydi. Bundaq chaqda Abdullaxon o'zining sultonligini, qirollik davridan halqıgan cho'p-cho'ngli bir odam bo'lib qolganligini tamoman esdan chiqardi. Bayni bir tantak baliga aylanib qoladi. Bir oz bo'lsin hokimiyat, yurtchilik g'amidan qutulib, o'zini erkin, ozoda sezadi. Vujudidagi g'am, yuragidagi dard hasratlik yo'qolib, vujudini xo'shallik, ko'ngil ozodichilik egallaydi. Ammo yolg'iz qolgan chog'da mushtumdek bir qizning aql farosatini, ilm kamolini, sadoqatini o'g'illariga, bo'libmi cho'ng o'g'li Shahzoda Yo'lvosxonning aql farosat, ilm kamolat, axloq fazilati bilan selishtirib mayuslanadi, hasratlanadi. Shu sabablikmi Tangri er himmatlik qilib yaratgan bu qizni hargizmi kichik bola qatorida ko'rmaydi. Cho'ng odamlardek ko'rib hurmat qiladi. Qizning bolalik qilib erkalashlaridan, qo'yinishlaridan huzur oladi. Chin yuragidan chiqarib qaqoqlab kuladi. Kuniga bir vaqt bo'lsa-mu Malika bilan bir dasturxonda o'tirib g'izolanmasa, yegan taomlari og'ziga tetmaydi. Ko'ngli parishon bo'ladi. Xuddi kichik bolaga o'xshash xo'yinlardi. Atrofidagi mahramlarga o'rinsiz azor beradi. Sultan Abdullaxonning bu qilig'idan cho'ng xonish va bir qism amirlar norozi edi. Bir elning xaqoni bo'lgan kishi xonlik so'r hayvisini cho'rib tashlab, kichikkina qiz bola bilan do'st bo'lib, o'yin tomoshaga mashg'ul bo'lsa, salofatiga nuqson yetadi. Shahoni shavkiti tövellab ketadi deb o'dirishadi. Ammo ko'ngillardagi bu xiyollarni xonga aytishga jur'at qilolmaydi. Turpanning noib amiri Said Boboxon, sultonning og'itisi Shamshibonu Malika bo'lsa, qizining Sulton Abdullaxon bilan ziyoda yaqinligidan ko'ngli ham xo'shal, ham yerim edi. Xo'shalligi qizining cho'ng xonning nazariga ilinishib, e'tiborlanayotganligi. Ammo haramdagi xonish oyim Shohbonu Malikalarning torliq qilib, Malika Muhtaram xonimning kaynidan esil zotlarga xos nazokati, Malikalarga xos latofat yo'q deb g'aybat qilishlaridan ko'ngli to'lim yerim bo'ladi.
Ammo qizini xon tog'isidan yiroqlashtirishga amalsiz edi. Bugun siz bilan shaxmatda ravurs bir qo'l tutish baqay deyman qizi, dedi Abdulloh. Yiqilgan kelishib to'ymabdi deb yana shaxmat xumorlar tutdi xonata, dedi Malika Muhtaram xonim veliqlab kelib. Bo'pti, bu do'ram sizlar bilan Parizni elib yetib o'ynay. Meni bir qo'l yengmagan bo'lib, ko'ngillarni aram topqizsinlar. Bilib qo'ying qizi. Xon tog'ingiz azaldan sarkardisi yo'q lashkar bilan jang qilgan emas. Sarkardisi yo'q lashkar bilan jang qilsa, oson yengmag'ul bo'ldi emasmi xonata? Bunda qalbining nima ahamiyati? Bu degan o'p-o'chiqlar ojizlarni bo'zak etganlik, nomatlik, hargizmi bahodirlik emas. Raqibining o'zidan qudrat ekanligini bilib turib, urush e'lon qilishchi emsa? Qaramliq deb kuldi Abdulloh. Yo'q, nodonlik deb kuldi Malika Muhtaram xonim. Gohi qaramliqmi g'albiga erishtirdi, dedi Sulton Abdullohxon qoyil bo'lmay. Kuchli raqibning ojizligi yengildigan vaqti bo'ladi. O'g'o shundoq, ammo bunda qalbi nusrat ko'pincha tadbirlik, farosatlik, mahoratlik sarkarlarga mansub bo'ldi emasmi? dedi Malika e'tiroz bildirdi. Qaramlarda kuchli raqibning ojizligini bilib olgandek farosat nemish qilsa? Ular ana shundoq munozirlashib, shaxmat o'rg'ini tizib turishiga Ostona amiri qo'shimcha Ostona muhofizachilar lashkargohining sarkardasi Mirza Bobog'bek yetib keldida xonga salom berdi. Nima ish? dedi Abdullohxon kayfsizlangan holda qopqini. Ona hazratimga ma'lum bo'lg'ay. Qashqardan maxfiy ma'lumot keldi. Shahzoda Yo'lbosxon Ostonaga yurish qilish uchun jiddiy tayyorlik ko'ribdi-dak, dedi Mirza Bobog'bek jiddiy yo'sinda. Nima? Shahzoda Ostonaga lashkar tortib kelamdi-ku? dedi Abdullohxon cho'chigan holda. U bir oz turib olgandan keyin charlashgan qo'yuq soqollarini tutamlig'icha gapini davomlashtirdi. Yo hazrat, bu shahzodada insof, tavfiq degan narsalar rostlik qolmaganmidi? Hech kimdan sado chiqmagandan keyin xon Mirza Bobog'bekdan so'radi. Bu xabar ishonchlikmi amir? Yana oldiroqsalik qilib, ilgirkidek do'stlarni yig'latib, dushmanni ko'ldirdigan ishlarni qilib yurmayli deyman-a? Ma'lumot ishonchlikdir, adolat panohi, dedi Mirza Bobog'bek gapni uzibla va yenidagi o'ng qishining ustida bir ilik tortiqi tambal yigitni ko'rsatib turib, gapini davomlashtirdi. Bu xabarni mana bu sodiq sarkardalari Qashqarga berib, o'z og'zi bilan keldi. Xon oliylarining davlatlari mangu ziyoda bo'lg'ay, saltanati abadil abad ro'noq topqay, dedi yigit Mirza Bobog'bekning gap tugishi hamon chaqqonlik bilan lashkariy yasoq bo'yicha yaktizlanib xonga ehtirom bildirdi. Sulton nazarini yigitga qayta oqtirdi. Beshidan oyog'igacha inchkilik bilan nazar tashidi. Yigitning yoshlik jasorati urg'ib turgan basti sultonning qoyilligini qo'zg'adi. Ijozat, dedi sulton yigitning ehtiromini qabul qilganligini bildirib va Mirza Bobog'bekdan so'radi. Bu bahodir o'g'lim kim bo'ladi, amir? Ostona qo'riqchi lashkargohi Mingbegi. O'zi turli jang mahoratlarini pishib egilagan sarxil shamsharvozlardan. Ismi Sher Ali Bahodir. Yaqinda Qashqar tarafdan ahvol bilib kelishga ma'murgan edi. Texe boyili Ostonaga qaytib kelishi. Sulton ularni shoh supuga chiqib o'tirishga taklif qildi. Endi Qashqarda ko'rgan anglaganlarini xon oliylariga so'zlab ber, dedi Mirza Bobog'bek yigitga buyruq qildi. Sher Ali Bahodir so'zlashga tamshaldi-yu, Malika Muhtaram xonimga qarab taajjub ilkini to'xtab qoldi. So'zlava Bahodir yigit. Malik uchun lashkariy ishlarni sir tutmoq behojat, dedi Abdullohxon Sher Ali Bahodirning ko'ngildagini tushunib.
Yigit Qashqardagi Bazmixonda Gulshan bilan ko'rishganini yo'shirgandan boshqa, Gulshanning og'zidan anglagan Shahzoda Yo'lbosxonning barliq maxfiyatliklarini va atsi Yo'lbosxonning o'rda mahramlaridan erishgan ma'lumotlarning to'lig'i bilan so'zlab berdi. Hamda Hidoyatullo Eshonning Shahzoda Yo'lbosxonga hamdam bo'lish uchun Ishqiya so'lkadagi muxlislardan bir sufi lashkarlar qo'shini tashkillab qurollantirayotganligini, Ostona, Makit, Maralbeshi, Qog'iliq, Qo'zkam qatorliq yurtlardagi murtlarni harakatlantirish uchun xalifa so'lik mas'ullarini ma'murganliklarini qo'shib qo'ydi. Shuncha ko'p lashkariy maxfiyatlarni qandoq bilib olding Bahodir yigit? G'oyibni bilish karomating bormi seni? Dedi Abdullaxon Sherali Bahodirning so'zlariga bir ishonib, bir ishonmadi. Sherali Bahodir o'zini tutib olib, tamtirmayli javob berdi. Oltin kumush, zuvonsizlikni so'zlatadigan qiblagohi. Mana bu qaramlarning vujudidagi o'zining kuchli raqiblarining ojizligini tutib oladigan katta farosat. Aql bilan tadbir birlashsa, har qanday mushkulotlarni yengil bo'ladi xonada. Dedi Sherali Bahodirning tadbiridan qoyil bo'lgan Malika Muhtaram xonim gap elib va o'zining Bayam Abdullaxon bilan qilgan munozarasida keltirgan dalillarga ishora qilib. Qoyilman, dedi Abdullaxon chiroyiga so'z ko'tga yugurdi. Ishqiya silgidigilarning Shahzoda Yo'lbosxonni taxt tortib olishga quturtayotganligi va bu ish uchun kuch tashkillab hamdam bo'lmoqchi bo'lganini anglab, Abdullaxon ancha ta'ajjublanib ketmadi. Bilqut xazinasiga u ayni yili Xo'ja Muhammad Yusuf Eshonning Qo'sh Gumbazdagi o'limidan keyin ishqiyachilarning o'zini soqiyachilarning qanot ostiga oldi. Ularni saltanatning suri bilan qo'g'didi. Hokimiyatni so'lik mazhabdan mustasno tutaman degan va'dasiga amal qilmadi deb og'rinib, adolat tutib kelayotganligini o'qdan biladi. Ammo o'z kuchining aqlsizlik qilib, taxtda o'ltirishga oldirib, o'z otasiga qarshi qilich yalang'ashga tayyorlanayotganligidan ko'ngli xilil aski bo'ldi. Yuragi mujudi. Ota bola taxt olishib, qilich yalang'ashishibdi degan batnomga qoldiganligini o'ylab, vujudi nomusdan o'rtandi. Shahzoda bunchalik noshukrlik qilmasimi, bu taxt saltanat shuning edi-ku. Yaratgan Alloh egam, qaysi bir gunohlarim uchun mana bu mushkulotlarni, ranju alamlarni ravo ko'rgansan. O'z tilimga chiqqan ko'ydirgi bo'ldi-ku bu badbaxt shahzoda. Shu topda Sulton Abdullaxon 1639-yili Anduli 8 yoshga kirgan Shahzoda Yo'lbosxonni to'limi yengiltaklik bilan Qashqarning noib amiri qilib belgilaganligini, bu narsida o'smir uchun ot tarbiyasi, molla ustoz ta'limi to'limi zarur mazgili ekanligini Ostondan, xondan yiroq turgan Qashqar amirlarining shahzodaga adab axloq, ilm mahorat, yurtchilik ishlaridan ta'lim bermay, shahzodani turlik o'yin tomosha, bazma, nashoyon ishlarga o'rgatganligini. Shu sababli Shahzoda Yo'lbosxonning o'smir chig'ida buzilib, ana ashundoq bad axloq, rahimsiz, nafsoniyatchi, noshukr bo'lib cho'ng bo'lganligini zinhor o'ylamaydi. Mana shu ishlarning sababchisi o'zi ekanligini hargiz xiyoliga keltirmaydi. Shahzodaning payli shu bo'lsa, bizmi tayyorlik ko'rib qo'yaylik, dedi Abdullaxon chiroyiga jiddiy tus berib va har qachon yenidan bir qadam neri ketmaydigan muhrdori qo'shimcha farmonchiga qarab buyruq tushirdi. Farmon. Peshindan keyin barliq o'rda arkonlari huzuri muborakka jam bo'lg'ay. Lashkariy ishlar to'g'riliq mushovarat qilgaymiz. Lashkariy mushovaratga nima qatnashsam bo'lamdi qanotda? dedi Malika Muhtaram xonim chiroyli kiyik ko'zlarini xonga iltijoliq tikdi. Albatta bo'ladi, aqlli qiz, dedi Abdullaxon Malikaga ishko'yarlik bilan qarab. Mirza Bobog'bek Sulton Abdullaxonning Malika Muhtaram xonimga bergan bu ijozatni ancha yoqtirib ketdi. Ammo boyatdan beri Malikaning chaqmoqda qilgan o'rinliq so'zlaridan hayron bo'lib turgan Sherali Bahodir Malikaga qoyillik bilan
qarab qo'ydi. Anglayotganlar Beliqut to'ridan anglatilayotgan ovozli asarlar sahifasi. Qashqar. Bugun Shahzoda Yo'lbosxonning noib amirlik Ordu kengashxonasiga muhim qalamdor, alamdor bey sipohlari to'liq yig'ilgan edi. Shahona to'n liboslarni kiygan Shahzoda noib amirlik taxtida mag'rur o'tiradi. Taxtga yaqinroq joyga yangidan alohida qo'yilgan mahmal kursida Xo'ja Hidoyatullo Eshon, dadisi Xo'ja Muhammad Yusuf Eshondan tavarruk qolgan kahravo tasvini tinimsiz siyirganicha o'ziga tamanna qo'ygan holda topsidagi amirlarga ko'zining qo'yruqida qarab qo'yib, Shahzoda Yo'lbosxondan bakarak yedib o'tiradi. Shahzodaning amir lashkari Eli Shohbek o'ngi seriq, cho'qur yuzlik, qizil soqolliq, gavdili kelgan 45-50 yoshlardagi kishi so'zlab o'tadi. Ostona yurishi tanlangan ikki tuman lashkar bir oylik o'zuq tuligi bilan taq bo'ldi. Ularning bir tumani otliq lashkar, qog'ini piyod lashkar. Uningdan boshqa Qutbul Aqtobi Eshon Parbuzrukning murt mushriklaridan tashkillangan so'pi lashkarlarning sonimi tumandan oshqanligi aniqlandi. Ularni mashqavullar qorallantirib, puxta mashq qildirib chiqdi va bir oyatgidek o'zuq tuligi g'amlandi. Hozir Shahzoda oliylarining farmoniga qarashli qoldik. Shahzoda Yo'lbosxon rozimanlik bilan beshini g'ingshitib qo'yib, nazarini Xo'ja Hidoyatullo Eshonga yo'tkadi. Janobi Perbuzurkvarimiz qutlug' bir kunni belgilab bersa, ondan farmon berganmiz. Vaqtni keyinga surishga bo'lmaydi, dedi Hidoyatullo Eshon takallufsizla. Garchi Eshonning shu toptila Shahzodani ostonaga yurish qilishga da'vat qildi. Ostonaga bostirib borgancha ashaddiy raqibi Ishoqiyachilardan oti qisosini og'isi. Ularni qirchab qilib, qonlarida tuguman cho'g'ilakisi kelib to'sin. Ishki tuyg'usini zo'rig'i besib olib, o'ziga qasdanga sirliq tus berib oldirmay sindirdi. Ammo ziyoda aldirasanliqmi pushaymon keltirgizdi. Bugun kecha Jannat makon mazar podshohi Fadru Buzrukning maqbarasida 2 hafta o'tirib, avliyo mashoyixlar bilan muloqotda bo'lg'ayman va sajjodanishin Karamatulloh kotibin Babam Pir Buzruk Maxtum Azam hazratlarining botini olamdan bergan rahnoma bishoratlari bo'yicha xosiyatli bir kunni tanlag'ayman. Uningcha muddao maqsadlarimiz qat'iy xufiyan tutilg'ayki, ostondagi qori musulmon mulhidlar bexabar holatda g'aflat uyqusini uxlag'ay. Alloh taolo Shahzoda oliylarining nusrat ta'laylarini mangu o'ng qilg'ay. Iloho amin. Hidoyatullo Eshonga ergishib, barliq amirlar qo'llarini duoga ko'tardi. Afsuski, Eshonning lavlarini mediriltib qilayotgan duosi Allohu akbarga bormay turibla saroyga paloqlab kirgan o'daychi Shahzoda xazinasi yetkazdi. Ma'lum bo'lg'ay, ordu farmonchisi xon yorlig'iga keldi. O'daychining gapi oxirlashib bo'lguncha saroyga ikki qo'riqchisining hamrohligida ijozatsizlik kirib kelgan ordu farmonchisi nafs ishlangan shohona qopchiqni o'ng qo'lida beshidan egiz ko'targanicha Udul Shahzoda Yo'lbosxonning oldiga kelib to'xtadi. Farmoni oli deb jaronglik ovozda to'ldi. Tuyuqsiz yuz bergan bu ishdan Shahzoda Yo'lbosxonmi texi boshlagan duosini oxirlashtirishga ulgurmagan Hidoyatullo Eshon va boshqa amirlarmi olli qonlarini egiz ko'tarishguncha qetiblik qilishdi. Farmonchi bek yana bir qatim sur hayy bilan to'ldi. Farmoni oli, Qashqarning noib amiri Shahzoda Yo'lbosxon yorliqni topshirg'ay. Necha vaqtdan beri Hidoyatullo Eshonning da'vat va rag'batlari natijasida qop yuraklik bilan dadisi Sulton Abdulloh xonga boyqut qilib, o'zini xonu xaqon deb jakarlab, terisiga sig'may qolgan Shahzoda Yo'lbosxon mana endi haqiqiy saltanatning sur hayvisidan cho'chib esiga keldi. Ixtiyorsiz o'rnidan dast turib, farmonchi bekning oldiga kelib, beshini tuvan sog'inicha qo'l bog'lab turdi. Shahzodaga egishib, boshqa amirlarmi durrida o'rnidan turdi. Qatori ikki saf bo'lib tizilib, qo'l bog'lashdi.
Hidoyatullo Eshonmo duosini chalib etib tashlab qo'yib, shoh sutidan tövanga tushib, qo'l bog'lab turishga majbur bo'ldi. Farmonchibek shahoni qopchiqdan bir yo'gam yeshil rangli qog'ozni avaylab oldi. Ovozni vazminlik bilan doni-doni chiqarib, xon yorlig'ini o'qishga boshladi. Yorliq, nihoyat shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Menki buyuk Saidiya saltanatining xaqoni Sultan Abdullaxon shundoq yorliq qilamanki, farzandim Shahzoda Yo'lbosxon mulki Qashqar diyorini so'yrg'al qilib berib, ushbu hududning noib amirligi tayinlagan hamda uni valiahdi qilib tanlagan edi. Hala bugungi kunda farzandim bo'lmish o'g'il Shahzoda o'z nisbisiga shukr qanoat qilmay, yomonlarga yontayoq bo'lib, saltanatimizning yo'shurun ag'yorlari bilan til beriktirib, yaxshi yomonni ayirmay, Qashqar fuqarolariga ko'p zulmlarni soldilar. Ra'iyatni chidab bo'g'isiz azoblarga duchor qildilar. Va yana bizlar kim padari bo'zulik xoqonga boyqut qilib, xutbini o'z nomiga o'qitib, kechirgisiz gunohi kabir sodir qildilar. Qashqar hududligidagi ra'iyatning ko'nglini amin topqizish, buyuk saltanatimizning shonu shavkatini qo'g'dash bahosidan Shahzodaning Qashqar diyorining naib amirlik Saidiya saltanatining valiahdlik martabalarini elib tashlash, Shahzodaligini saqlab qilib, o'rniga qaytirib kelish xususida ushbu yorliq tushirildi. Yorliq tamom, vassalom. Farmonchibek yorliqni o'qib bo'lib, avaylab shahoni qopchiqqa soldi. Chiroyi tatirib, chip-chip parlab ketgan Shahzoda Yo'lbosxonga hurmat bilan qo'sh qo'llab tangladi. Az xushini yo'qitib, nima qilarini bilmay qolgan Shahzoda Yo'lbosxon yog'ochdek tetib qolgan bo'lib, Farmonchibekning qo'lidagi xon yorlig'ini elishini esdan chiqargan edi. Yorliqni topshirib olg'aylar Shahzoda, dedi Farmonchibek ovozini o'ligarak chiqib. Yo'lbosxon cho'chib beshini ko'tardi. Yorliqni qo'sh qo'llab oldi. Shu daqiqada uning kallasi qop-qora edi. O'zining nima bo'lganligini, nima qilayotganligini bilmaydi. Yorliq o'qilishga boshlaganda xuddi chayon chiqib olgandek bir izda turolmay qolgan xo'ja Hidoyatullo Eshon payposlab Shahzodaning qishig'iga keldi. Shahzodaning gavdasini mehribonlik bilan quchoqlab turib, tumshqini qo'liga yaqin akilib, xuddi sehri afsun o'qiyotgandek pichirladi. Pichirlag'ich Shahzodaning qo'ltig'idan yo'lab opirib, taxtda o'tirg'izdi. O'tirg'izib yetibmi pichirlashni to'xtatmadi. Bu holat shundoqli qarg'an kishiga Eshon go'yo ig'ir kasalga mubtalo bo'lib qolgan Shahzodaga oyat o'qib, dam selayotgandek tuyg'u beradi. Mana, asta-asta mo'jiza yuz berdi. Yo'lbosxonning tatargan chiroyiga bir dilli qon yugurdi. Tugilib, so'lishib ketgan qaddi qaytadan rustlandi. Ojiz pildillab qolgan ko'zlari avval ruh chaqnadi, keyin dahshatlik chalchaydi. Chiroydagi parishonlikning o'rniga surhayva, takabburlik almashdi. G'oyibdan bir kuch mador beg'ishlagandek chachirab o'rnidan turdi. Qo'ldagi xon yorlig'i silingan shahoni qopchiqni yerga g'azab bilan otdi. Adabsizlik qilmaslar Shahzoda. U degan qabligohimizning shahoni yorlig'i, dedi Farmonchibek Shahzodaning bu qilig'iga chidab turolmay. Nima dedim? Sen bana tedbir berdek kimsin shuncha? Dedi Shahzoda g'azab bilan o'kirib. Ay, qaysinlar bor? Tutinglar buni badbaxtni. Shu hamon sirtdan bir to'p nökarlar etilib kirdi. Farmonchibek bilan ikki qo'riqchining qo'llarini qayirib yerga bosdi. "Mang, darhol ostoniga qaytib, xon otamga ma'lum qil. Men o'zimni allaqachon xon deb jakarlab bo'lganman. Xon otamning har qanday yorliq farmonlarini e'tirof qilmayman. Chiroyliqcha taxtimga o'tinib basi-basur. Unda qilmaydi ekan, lashkarlarim bilan majburiy tortib olaman." dedi Yo'lbosxon hayajonlangan holda qo'llarini shiltib sildi. "Kelinglar. Buni farmonchining to'n sarpoyinlarini tamomiy soldirib etib, shahar sepirining sirtigacha qo'g'lab chiqaringlar." Nökarlar Farmonchibek bilan ikki qo'riqchini sirtqa so'rgincha ochiqib ketdi.
Şahzadı Yolbosxonning yanida gediyib turgan Xo'ja Hidoyatullo Eshon rozimanlik bilan chiroyiga so'z kulki yugurdi. Anglayotganlar Bilqut to'ridan anglatilayotgan ovozliq asarlar sahifasi. Tun nisbi. Qora libosga purkangan Yemitning seyi to'limi so'rlib ko'rinadi. Mag'rib tarafdagi kuyuk tog' bilan mashriq tarafdagi yurt mahalla o'tirsidagi kangri ketgan toqir sayliqni Saidiya xonligining Qashqarga jazo yurishiga mang'an xon lashkarlari to'liq egillagan bo'lib, doq yerni selincha, ko'k osmonni yepinchi qilib, xuddi soyning teshidek yetishqinicha shirin uyquga ketishgan edi. Her 50 qadam orliqda birdan qo'yilgan qorovullarning uyqusirab, ezilib asnashlari kech timtasligini bozib turardi. Uyqusini qochirish uchun 4-5 qadam doira ichida to'xtamay menib bildirlashlarini tun qorong'usida xira-shira ilg'i qilg'il bo'ladi. Tomuz oylardagi quyosh teptida kunduzi to'nurdek qizirib ketgan bu soy mana hozir tog' tarafdan askan g'ur-g'ur shamolda obdalli sovib qolgan bo'lib, odamga boshqacha bir huzur bag'ishlaydi. Egizarak birdan joylashgan yotishbek chidirdan 10 necha lashkarni agashtirib chiqqan yotishbegi uxlayotgan lashkarlarni uyg'otib o'tmaslik uchun yengil qadam elishgunicha qorovullarning uxlab qolgan qolmaganligini, o'z o'rnida bor yo'qligini tekshirib chiqqan edi. Yotish peshining yaqinlab kelganini ko'rgan qorovullar jiddiy ahvol ko'rilsa uxlayotgan lashkarlarni uyg'otadigan mis tivilbozni qo'liga olib, lashkari yasodoq bo'yicha jiddiy yo'sinda varqiradi. "Ora! Besh nimiti?" dedi yotish begi qorovullarga bugungi kechilik paravulni aytib berdi. Qorovul xotirjam bo'lgan holda charlig'ishlarni o'tkazib o'tdi. Sharqi ufqning asta-asta suzilishiga ergishib, jarangliq azon ovozi butkul soyni larziga keltirdi. Lashkarlar uxlayotgan o'rnidan buyruqsizlar chabdaslik bilan turishdi. Dalda joyga o'tib, tarat sindirib bo'lib, tayammum qilishga boshladi. Va har qaysi qismlar o'zlarining imomlarining kayniga saf bo'lib tizilib, qadligi yuzlangunicha bomdod namozini o'tashga kirishdi. Uzoq o'tmay lashkarlarga noshtilik tayyorlash uchun o't yiqilgan, yuzlagan o'choqlardan ko'tarilgan ko'kish is butkul soyni qopladi. Bomdod namozini o'tab bo'lgan lashkarlarning so'zlashayotgan, kulishayotgan, chaqchaqlashib varqirashgan ovozlari hamma yerda anglanishga boshladi. 100 nafar xos nökerining qattiq muhofazatida to'limi so'rli ko'rinadigan bargohi olining to'r tarafidagi o'tqashdek gilamning ustiga solingan ta'tillar ko'rpa ustida Amir Kabir Hindiqush Mirza salofat bilan o'tiradi. Choch soqollari ushdak oqargan. 70 yoshlardan oshgan bu peshqadam sarkarda yoshinib qolgani qaramay Sulton Abdulloh xonning farmoniga binoan Qashqarga jazo yurish qiluvchi qo'shinni boshlab chiqqan edi. Onun aşı sörlük turqidan texnichilik kuch va jasoratidan qolmaganligi chiqib turadi. Chederining o'tirsiq sezingan kimxop dasturxonning o'ng so'l tarafidagi ko'rpalarda Ilg'or, Javong'or, Barang'or, Yazak, Azar va yotish qo'shinining sarkardalari o'rin ilishgan bo'lib, noshta qilishqoch lashkariy ishlar to'g'riliq kengash qilishyapti. Ayg'oqchilarning kech xabar etkilishicha deb so'zlayotdi Yazak qo'shinining sarkardasi Shar'ali Bahodir. O Sulton Abdulloh xonning ishonchiga erishib, bu qitimqi jazo yurishida Yazak qo'shinining sarkardaligi ko'tarilgan edi. Shahzoda Yolbosxonning 2 tuman kishilik osiy qo'shini Ali Shohbek, Ali Qulbek qatorliq aka-uka amirlarning Amrul Umroligida yo'lga chiqib, tunugun Yansaga yetib ketdi. Bugun ular bilan ro'baro kelgan o'xshaymiz. Shahzoda lashkarlarining soni xato emas-da sarkarda, deb so'radi Hindiqush Mirza yana qaytalab. Yo'qsa, hargiz xato emas, javob berdi Shar'ali Bahodir. Ularning kaynida Xo'ja Hidoyatullo Eshonning Molla Soqi, Molla Nafi ismli xalifalarning boshchiligidagi tuman kishilik hamdamchi so'pi lashkarlari o'xshaydi.
Hamdamchi Sofi lashkarlarning xavri Hindukush Mirzaning diqqatini ancha tortmadi. Chunki umrida nurg'un lashkari yurishlarga qatnashgan. Ne dahshatlik janglarga qo'mondonlik qilgan bu peshqadam sarkarda tuzuk lashkari mashq. Jang ta'limi ko'rmagan oddiy xalqdan tashkillangan qo'shinning shiddatli janglarda hech qancha roli bo'lmaydiganligini, muntazam ta'lim ko'rgan lashkarlardek bahodirlik ko'rsatmaydiganligini, birli shiddatli hujum uchirsa o'zligidilla hiyri-piran bo'lib ketadiganligini, qilchimi moslashchanligining yo'qligini obdan biladi. O dasturxondagi nashliqlarni bir yonga surib qo'yib, bekorlangan dasturxonga nafs ishlangan teri xaritini yoydi. Xaritiga bir hazo qarab chiqqandan keyin beshini ko'tarib, o'ziga qarab turgan sarkarlarga so'zladi. Biz bugun osiy lashkarlar bilan eng kechikkandimi, Qizilning o tarafidagi sayda uchirishga o'xshaymiz. Hindukush Mirza Sher Ali Bahodirga qarab so'zini davomlashtirdi. Sarkarda, siz hozirla Yazak qo'shinini boshlab yo'lga chiqing. Qizilning o tarafidagi sayda bir yaqin bor. Siz lashkarlaringiz bilan to'xtamasdan ilgirlab, shu yaqinning bo'yiga qarorgoh quring. Siz suvsiz u tog'ir sayda bu yaqin biz uchun intayin muhim. Bu qatimqi jangda nusrat qozonish qozonmasligimiz shu yaqinga bog'liq. Navoda osiy qo'shin bizdan burun u yaqinni egilib olsa, lashkarlarimiz haqiqatan bahodir bo'lsa-mu, xususlikdan qirilib ketadi. Navoda yaqinni yovga tatqizib qo'ysangiz, kallingiz bilan javob qilasiz. Farmon bardorman, dedi Sher Ali Bahodir das o'rnidan turib. Eliqi g'alvaxo'r malika o'rnidan turmadimi o'tiqicha? So'rdi Hindukush Mirza meng'ishga tamchalgan Sher Ali Bahodirni to'xtatdi. Bomdoddan keyin navkarlarini agashtirib, ot choptirib chiqib ketgan. Hozir nashti qilyotgan ekan ehtimoli, dedi Sher Ali Bahodir. O bugun siz bilan birga yo'lga chiqsa bo'lmaydi. Uni darhol mening qishimga avat eting. Yepingizga kirmasa, Amir Kabir majburiy ostonaga avat etaman deydi deb qo'rqitib qo'ying. Kim u atiganda g'ayritimni qilayotgan? Hindukush Mirzaning gapi oxirlashib bo'g'icha Maliki Muhtaram xonim shundoq deginicha bargohi oliyga kirib keldi. O, keling g'alvaxo'r malikam, baya sizning gapingizni qilib turatdik, dedi Hindukush Mirza chiroyiga kulki yugurdi. Nashti qildingizmi qizim? Nashti qilib bo'ldim, dedi dobulg'i sovut kiyib olgan Malika Muhtaram xonim Amir Kabir Hindukush Mirzaning qishig'iga kelib o'ltirib va erkilab so'zladi. O'zlari texnichilik xuddi mehmondorchilikda o'tirgandek o'ltiriblig'i. Amir Kabir ota, unda loppaslik qilsaq, oliy qo'shin bilan bugunni tutishamaydi o'xshaymiz. Oldirma Malika, dedi Hindukush Mirza Malika bilan chaqishib. Rasmiy jang bo'lganda qo'rqiningizdan potli maqingizni eqitib, menga avorchilik tetamisingiz bo'ladi, texe. Bu gapni anglab o'ltirganlar qaqaqlab kulishib ketdi. Vaqti kelganda ko'ringlar, Amir Kabir ota, dedi Malika xotirjamlik bilan. Malika Muhtaram xonim Sulton Abdulloh xondan Qashqarga qildigan jazo yurishga qatnashishni qattiq talab qilib turganlikdan xon noiloj holda Shamshibonu Malikaning ma'qulligidan o'tkazib ijozat bergan edi. Hindukush Mirza bo'lsa Malika Muhtaram xonimning bir necha qitimliq shikarda Abdulloh xon bilan o'qiya etishda baslashganligini va shahmat o'ynab xonni matqib qo'yganini o'z ko'zi bilan ko'rganligi uchun shundaqla bir necha qitim Abdulloh xon Malika Muhtaram xonimlar bilan birlikda lashkariy ilm, jang tadbirlari, qadimki jangnomalar haqida munozaralashib, Malikaning o'tkir, qoyil qilarlik mulohazalariga qoyil bo'lganligi uchun xonning Qashqarga jazo yurishiga Malikani billi elib berish farmoniga shartsizlik qo'shilgan edi. Ammo Malika yo'lga chiqibla ha deganda Hindukush Mirza bilan ilg'or qo'shinni mengishni xohlamay, ostimansam ichim pushib ketadigan deb Yazak qo'shiniga qaytilib olgan edi. Anglashqa Sher Ali Bahodirga jekilib topshirgan va g'alvaxo'r Malika deb laqab qo'yib qo'ygan edi. Malika, oldingizga mang'ingiz bormi yoki orqangizga yong'ingiz bormi? So'radi Hindukush Mirza Malikaga qarab rasmiy yo'sinda.
Qandaq deyla Amir Kabirata? Dedi Maliki Muhtaram xonim to'mtoqli so'ralgan bu savoldan hech nima tushunmay. Buyruqimga bo'ysunib, ilg'or qo'shinda men bilan birga mengishga ma'qul bo'lsangiz, davomli oldingizga mang'alaysiz. Yana bosh-boshliqlik qilaman desangiz, majburiy Ostonaga qaytirib o'taman-da. Orqangizga mangasiz. Dedi Hinduxush Mirza tushundirib. Bundoq qilish qo'limdan keladi, malika. Bo'pti, undoq bo'lsa, oldimga mangay, dedi Maliki Muhtaram xonim viliqqidi kelib. Malikining javobini anglab Shar'ali Bahodir bargohi oliydan chiqib ketdi. Qizil so'lat to'piligining orlig'idagi ko'z yetkisiz taqir sayliqda haqiqatan tog' tarafdan eqib kelib, soyning qoq o'ttirisidan kesib o'tadigan, qishi yoz 3-4 tosh suv eqib turadigan bir eqin bor edi. Bu sayda mushu eqindan belak ishkudek, ot uloqni sug'arg'udek suv manbasi yo'q edi. Bu g'ilton sayda quduq ko'lab suv chiqarish basi mushkul edi. Atigandan beri yazak qo'shinini boshlab chaqmoq tezligida yo'l yurib bu eqin bo'yiga yetib kelgan Shar'ali Bahodir bu soyning jo'rofiylik ahvolini kuzatib, atigan Amir Kabir Hinduqush Mirzaning aytganlarining haqiqatan rost ekanligiga ishondi va lashkarlarini oromni oldirmay eqinning qarshi qirg'idan bir chaqirim ilgarilab qarorgoh qurishga kirishdi. Ular qarorgohlarini joylashtirib, g'izoga tutunib turishiga Qashqar qo'shinlarimi soyda osmon palak to'pichang tuzitib yetib kelishdi. Soydagi eqinning allaqachon xon lashkarlari tarafidan egilinib, eqin bo'ylatib qarorgohlarini joylashtirib bo'linganini ko'rib, o'zlarining bir qadam kechikib qolganligiga pushaymon qilishdi va 2 chaqirim orqaga chekinib, G'ilton soyga qarorgohlarini qurishga kirishdi. Shu chog'da Shar'ali Bahodir Hinduqush Mirzaning avliyolachi hukmiga to'liq qoyil bo'ldi. Har ehtimolga qarshi lashkarlarga urush sepi tuzib, safaros bo'lib turishga farmon berdi. Har ikki tarafning lashkarlari nag'ri so'naylarini chelishib, bir pas so'ran cho'qon selishgandan keyin jim bo'lishdi. Qashqar qo'shinlari xon lashkarlarining ahvolidan ancha bexabar bo'lg'ashqa. Yerim kundan ortiq yo'l besib, yerib ichib, ustab ketgan lashkarlarini orom oldirmayla qoramliq bilan hujumga o'tishga jur'at qilolmay to'xtab qolishgan edi. Osmonning qa'rida esilib turgan quyosh g'oyat zo'r o't shardek tavlinib, butkul soyni to'nurdek qizitayotgan edi. Soydagi toshlarga yalon oyoq dastash mumkin emas edi. Soyda uchrashgan ikki qo'shin bir-biriga xaris qilishganicha o'z qarorgohlaridagi yog'ochdan qorashtirilgan ko'zitish munorining ustida qarshi tarafni kuzatgach bir oz xazinasini o'tkazib o'tdi. Oxir peshin vaqti bilan jazo yurish qiluvchi xon lashkarlarining asosli qo'shinimi yetib keldi. Amir Kabir Hinduqush Mirza sarkardalarni agashtirib, Shar'ali Bahodirning eqin bo'ylatib qurgan qarorgohlarini ko'zdan kechirdi va rozimanlik bilan boshlanishdi. "Yo'q, jangga o'ndimasa, biz oldirmayli", dedi Hinduqush Mirza bargohi oliyga qaytib kirgandan keyin. "Lashkar, ot uloqlarimiz uzun yo'l yurib hadi. Eqin bo'yiga joylashib oldik. Sudil g'amimiz yo'q. Oziq-tulik, yem-xashikimiz yetkichi bor." O yotchi begiga qarab farmon tushirdi. "Kechilik qorovullar bir has ko'paytirilgay. Boshqa lashkarlar xotirjam uxlab aramag'ay. Kechida hech kimning o'z qarorgohidan xolgancha sirtqa chiqishiga ruxsat yo'q. Farmonga xilof qiluvchilarning kallasi elindi." "Navoda yov qo'shinlari kechida qarorgohimizga bosqin qilib qolsa-chi?" dedi Maliki Muhtaram xonim bolalarga xos ehtiyotchanlik bilan. "Xotirjam bo'ling, malika", dedi Hinduqush Mirza kulib. "Ular bizning ahvolimizdan, lashkarlarimizning sur hayvisidan yomon emas xabardor bo'ldi. Ularning otning kallisidagi yuriki bo'lsa-mu, bunda qaramliqni hargiz qilolmaydi. Desam demasam, ular hozir bizning kechilab bosqin qilib qilishimizdan ehtiyot qilib, qarorgohlarini chekintirib o'tadi-ku deyman. Ular qarorgohlarini alli burun joylashtirib bo'lgan bo'lsa, yana qo'zg'alib emas",
dedi Baranğa qo'shinning amiri Cho'pik Mirza ancha ishonmagan holda. Amir Kabir atamning deganlari to'g'ri, dedi Malika Muhtaram xonim so'z qilib. Asi Qashqar qo'shinining amir lashkari urush ilmidan xabarsiz, kalva odam bo'lmasla qarorgohlarini bir necha chaqirim chekindirib, qaytadan joylashtirdi. To'g'ri dedingiz Malika, dedi Amir Kabir Muhtaram xonimning hukmini tasdiqlab. Ishonmasanglar sirtqa chiqib qarab yiqinglar. Sarkardalardan bir qanchasi bargohi oliydan sirtqa chiqib, kuzatish munosibatidan qarshi taraf lashkarlarga nazar tashladi. Endi Qush Mirzaning oldinala qilgan hukmiga qoyil bo'lib, barkalla yetishdi. Rastalla Qashqar qo'shinlari qarorgohlarini cho'vib, chekinish taraddudini qilyotdi. Bu kecha jimjit o'tdi. Bomdod namozidan keyin har ikki tarafning lashkarlari qarshi tarafning qarorgohlarini aniq ko'ramagan bo'lsa-mu, noshtilik uchun o't yiqilgan o'choqlardan ko'tarilgan qo'yib istitakni aniq ilg'a qildi. Noshtidan keyin Qashqar qo'shinining qarorgohi tarafidan ko'tarilgan chang to'zon bulutlari xon lashkarlari qarorgohi tarafga qarab surilishga boshladi. Ular jang qilish uchun kelyotdi. Buni ko'rgan Amir Kabir Hinduqush Mirzamo sarkardalarga lashkarlarini safaroz qilib turishga buyruq berdi. Qarorgohdan bir chaqirim ilgarilab jang sepi tuzdi. 1000 kishilik qo'shinni oziq-to'lik, yam-xechak va qarorgohni qo'g'dashga qoldirib qo'ydi. Bir chaqirim oraliq qoldirib, jang sepi tuzgan ikki qo'shin nog'ri so'naylarini chelishib, bir hazo cho'qon so'ran selishdi. Her iki tarafning to'g' alamlari soyning issiq shamilida larzon lapildaydi. Endi Qush Mirzadan boshqa sarkardalarning hammasi beshig'i dubulg'a, uchisiga savut kiyishib, o'zlari eng yaxshi ko'radigan yaroqlarini mahkam tutishganicha ot ustida mag'rur o'tirishadi. Chilan to'riq qori shahar ormig'iga minib olgan Endi Qush Mirza beshig'i o'rib olgan chaqqong'ini o'qiyasini hozirli bir kimga otadigandek qo'liga ilib olgan edi. Neyzesi bo'lsa ostidagi qora arg'umoqning egiriga g'anjuqlaqliq turadi. Sultan Abdullah xonning og'zidan qora tulpor deb ta'riflangan ostona chavandozlari umrda biror qitim bo'lsa-mu minib beqishni armon qildigan, ammo hozirgacha xondan boshqa hech kim minib boqmagan bu esil otni Abdullah xon oltin egar jabduqlari bilan Malika Muhtaram xonimga hadiya qilib etgan edi. Qashqar qo'shinining amir lashkarlari Akuka Al-Shohbek bilan Al-Qulbek va o'rinbosar amir lashkar Amir Mirzi Yusufbekning ikki tarafida Xo'ja Hidoyatulloh Ishonning so'pi lashkarlarining sarkardalari Molla Soqi bilan Molla Naqi ularning ikki tarafida 5 dan 10 nafar sarkarda chopchib turgan otlarning ustida xuddi sho'mqordek qo'nib o'tirishganicha ayyu bilan turishadi. Molla Soqi bilan Molla Naqidan boshqalarning uchisida jang kiyimlari bor bo'lib, po'lat dobulg'inlarining qubbullari quyosh nurida val-vul parqirab turadi. Azaldilla jang kiyimini kiyib boqmagan Molla Soqi bilan Molla Naqi jang kiyimlariga ko'namay, qo'lishamaydi ekanmiz, issiqda tarlab ketdik deb selib etib, o'zlarining so'pi darvishlik jandillarini kiyib olishgan edi. Amir Kabir Hinduqush Mirza Qashqar qo'shini sarkarda sarvozlarining g'ayur turqiga, lashkarlarning jangovar holatiga, sap tuzishlariga qarab ko'ngilda barkalla o'qidi. Va yot shibigidan boshqa barliq sarkardalardan boshlab yov qo'shini tarafga 150-200 qadam menib to'xtadi. Malika Muhtaram xonim Hinduqush Mirzadan bir qadam neri bo'lmadi. Onungacha Qashqar qo'shinining amir lashkarlari Aku-uka Al-Shohbek bilan Al-Qulbekmo sarkardalarni agashtirib ot soldi. Bir o'q yetim orliq qoldirib to'xtadi. Mana endi ular bir-birining chiroyini ochiq ko'rgidek, ovozlarini aniq anglayolgudek orliqqa kelishgan edi. Assalomu alaykum, ey muhtaram bahodir sarkardalar. deb salom berdi Hinduqush Mirza ot ustida ikki qo'lini ko'krigiga elib turib. Va alaykum assalom, ey bahodir ustoz.
aziz tillari salomat bo. deb salomni ilik oldi. Ikki arka ufka amir lashkarlarimi ot ustida ikki qo'lini ko'hrigiga elib. Al-Shohbek bilan Al-Qulbek o'z vaqtida Hindukush mirzining qo'l ostidagi sarkardalar bo'lib, urush ilmi, jang mahorati va jang tadbirlarini Hindukush mirzidan o'rgangan edi. Shunglashqa ularning Hindukush mirziga bo'lgan hurmati alohida cho'ng edi. Hindukush mirzimi bu aka-uka sarkardalarning ilm mahoratiga qoyil edi. Tönügün ulanın qarargahini chekindirib qurdiganligini oldin faraz qilganligimi shu sababdan edi. Butkul Saidiya xonligi tavasidagi harbiy sarkardalar orasida mutlaq nufuz va hurmatga ega. Kam qo'rsoq, tam farosatlik bu peshqadam sarkardani bu qitimqi jazo yurishi qilg'uchi qo'shinning buyuk amirligiga tayinlashdimi Sultan Abdullaxon Hindukush mirzining bu nufuzi va hurmatidan foydalanib Qashqar sarkardalarini al qilib jazo yurishni urushsiz g'albaga erishtirib, shu orqali qon to'kilishni azaytib, ota bola o'ttirsida yuz bergan taxt talashish mojarosini tam bilan oxirlashtirishni maqsad qilgan edi. Ey Bahodir ustoz, dedi Al-Shohbek avval so'z elib. Yaşangan vaqtlarda buncha riyozat chekkicha, qasrlarda aroq asıl bo'lmasmidi? Büyük Saidiya saltanati uchun ko'rsatgan ajr to'hfalari yetib oshadi bo'lsin. Ahvolga qaraganda Ishoqiyachi qori musulmon Ozg'ullarning sehri jabdullarga oldinib, saltanatning tezginini tutib turishga majol yetmagan Sultan Abdullaxon oliylari oljib, siladek go'har buzurgning qadriga yetmagan o'xshaydi. Bizlarga nadan shogirdlari otkorchilik qilgan hisobda janoblarga ikki yig'iz maslahat beraylik. Shahzoda Yo'lbosxon yoshlik shijoati urg'ib turgan, mardu mardona, o'zlariga o'xshash peshvolarning qadriga yetadigan iste'dodli zotdir. O sizlarga cho'qim eng katta hurmat, ehtirom bildirdi. Shunlashqa yalang'ochlangan ajal qilishlarini qanig'i sasizlar. Orqalariga yansizlar. Bizmo sizlar ustoz o'lima buzurikning xizmatida bo'laylik. Birlikda Ostoniga qaytib, Sultan Abdullaxonni orig'i elib olgan Ishoqiyachi qori tog'liq murtlarni jazolab, saltanatning ul fosiqlarning iflos oyoqlaridan tozalaylik. Sultan Abdullaxon oliylari yashangan vaqtida hordiq elib, oxirgi umrini xotirjam o'tkazsa, Shahzoda Yo'lbosxon taxtda o'tirib, yurtchilik tezginini qo'liga olsa, bu saltanat el yurt uchun foydalidir. Ota bola o'tirsidagi adovat nizo tugallarimi o'zligida yeshildi. Hindukush mirza ot ustida o'zini tutib olmay qaqoqlab kulib ketdi va taajjub ilkida turib qolgan Al-Shohbekka qarab so'zladi. Yaxshi maslahatlariga asanat, amir lashkar janoblari. Bu umrimda o'z xo'ysiz tuzkorlik qilgan banda emasman. Sultan Abdullaxon oliylari eli ham bu Saidiya xonligining sohibidir. Al-hol shundoq ekan, men ashu xon oliylarining otgan o'qidirman xolos. Amir lashkar janoblari aql farosat, alam va qalamda kamolatga yetgan yigona bahodir edilar. Shunlashqamo xon oliylari janoblarining sadoqat va shijoatiga cheksiz ishinib, Qashqarda katta yurtning lashkari amirligini o'zlariga topshirgan edi. Hala bugungi kunda saltanat ag'yorlari suxanchilik qilib, padar bilan farzand o'tirsiga adovat nizo urug'ini chashdi. Shahzodaning oldiran o'lig'i farosatsizligi va shuhratparastligidan foydalanib ketdi. Sizni yaxshi yomonni ayirg'uvchiligi bor deb cheksiz ishinatdi. Mana endi hayron qilyapmanki, Silimo aşı yamanlarning qo'lidagi ajal qilichi bo'lib, cheksiz himmatiga va e'tiborlishiga musharraf bo'lgan xon oliylariga yenish petinibdilar. Sulh g'avg'olarini sulhchilar o'zlari bilishi. Ondan qolsa butkul Saidiya tasarrufidagi har qaysi sulh murtlari va sulh mazhabni tark etgan, ahli shariatni o'zlariga musulmonlarchilik mezoni qilgan barliq ulug' ushoq avom ra'iyatning qiblagohi, pushti-panohi bo'lmish xon oliylari bilir. Chunki saltanat tezginini qo'lda tutgan kishi yurtarchilik horlisini qayon mangdirg'isi kelsa, qamchisini shu yonga sheltqisi kelar.
Bununla bizlerning o tarafga yoki ma'u tarafga ma'u deyishga hech qanday haqqimiz yo'qdir. Azaldan saltanat taxtini o'z pushti bo'lmish shahzodalarga o'tinib berish bermaslik xonning o'z ixtiyoridagi ishdir. Bizlardek oddiy ra'iyatning orlishiga haqqimiz yo'qdir. Ey bahodir sarkarda, bundaq el-yurt uchun tangchilik foydasi yo'q. Ammo hasilab zini va taxt qavg'asiga aralashmaganlar yaxshi. Mening janoblarga deydigan ikki og'iz nasihatim shuki, qo'llardagi ajal qilichini tashlasizlar. Biz birlikda Qashqarga berib, shahzodaning beshini aylantirib olgan so'xanchi saltanat ag'yorlarini jazolaylik. Qolgan ishlar bayamsali degandek. Ota bola o'rtasidagi adovat, nizo tugushlarini o'zlari yeyishib olsin. Onda qilishga bo'lmasmikan taqsir? deb gapga lo'qma soldi Al-Shohbekning inisi Al-Qulbek ta'addi qilib. Akam bayatdan hazratlarini ustoz o'lima deb bilib hurmatlarini qildi. Aka ini ikkimizdan hazratlarini alohida hurmatlaydiganligimizni hamma odam biladi. Ammo shuni asrda tutsiliki, har qancha hurmat ehtiromning cheki bo'ladi. Albatta shundoq, dedi Hindukush Mirza oppoq soqollarini silab turib. Xuddi shuning aksiga har qanday izzatning yo'l qo'yishning cheki bo'ladi. Men shundoq bir hikmatni bilaman. U bo'lsa, johillik insonga yaxshi oqibat ekanmaydi. Bo'libmi sizlarga o'xshash yomonga yontayoq bo'lgan johillarga janoblari bilan ortiqcha datalash qilib o'tirishning endi hojati qolmadi. O'lma hazratlari, biz aka ini shogirdlarini behurmat qildi deb ayki buyurmag'aylar, dedi Al-Shohbek Hindukush Mirzaga yana bir qatim egilib salom baja keltirdi. Lashkari qirchapmi yoki mahorati sarkardimi o'zlari bir nima degaylar, muhtaram ustoz. Amir lashkar janoblarining tayli shu bo'lsa, bizmi ortiqcha eg'iz turtib o'tirmaylik. Lashkari qirchap qilib behuda qon to'kish hojatsiz. Meningcha mahorati sarkarda bo'lsin, dedi Hindukush Mirza va sarkardalarga qarab to'ldi. Qani bahodirlarim, avval qaysinglar maydonga tushib, mahoratini chiqaqsizlar. Hindukush Mirzaning so'zi oxirlashib bo'g'icha Shir Ali Bahodir shamshirni pullanlatganicha etini devitib maydonga tushdi va Yovuz ipiga qarab bitildi. Shu hamon Yovuz ipidanmi bir sarkarda agir qilichini o'ynatganicha Shir Ali Bahodirga qarab ot soldi. Ikki tarafning lashkarlari so'ran cho'qon selishib o'z sarkardalariga madad berishdi. İki sarkarda o da 10 necha marta elishibmi bir-birini yengolmadi. Biri shiddat bilan urg'on qilishdan, yana biri chabdaslik bilan o'zini afqochatdi. Birining ishlatgan panti yana biri darhol sezib oladi. Qilichlarning bir-biriga zarb bilan urishlaridan jaranglagan ovozlar chiqib, vol-vol ushqun chacharaydi. Her ikki sarkarda shunchalik o'zlarini tutib olishgan ediki, qarshi tarafni qilishlab ajal sharbati ichirishdan boshqa hech nimani o'ylamaydi. Bu ajoyib jangbozlik mahoratiga mahliyo bo'lishgan har ikki tarafning sarkarda lashkarlari Tog'tur soydagi o't otash kuyuk oftobni zinhor his qilishmaydi. Shu yo'sinda bir oshpishim vaqt elishgandan keyin Qashqar sarkardasi bara-bara holsirab hujumdan mudofiyaga o'tdi. Shu asnoda sarkardasining chandurib qo'yayotganligini sezgan o'rin bosari Amir lashkar Mirza Yusufbek naysini pullanlatganicha ot selib maydonga tushdi. Shir Ali Bahodirga shiddat bilan tashlandi. Shir Ali Bahodir endi bir nayza va bir qilishga taqobil turishga kirishdi. Nomatli qildi, bir odamga ikki odam chiqdi, deb qiqa silishdi lashkarlari. Shir Ali Bahodirning taqobil turolmasligidan vayim yegan Hindukush Mirza sarkardalariga qarab so'zladi. Mirza Yusufbek degan nomat qo'yuz amirni ko'rib, o'rdidan yuz o'rgindi ozdab, texe xon lashkarlariga naysini tanlab chiqqanni? Qani, qaysilar hamdamga chiqsalar? Shu hamon xon lashkarlari sepidan bir sarkarda etiga zarb bilan qon soldi.
qarshi tarafga o'qdek uchib ketdi. Hindukush Mirzo xotirjamlik bilan soqolni salamoqchi bo'lib, qo'lini enligiga opirmayla "Opla" deb to'libdi. Chunki Yovuz sepiga ot selib ketgani boshqa biri emas, dal Malika Muhtaram xonim edi. "Malikam, kamlarga yonsalar!" dedi Hindukush Mirzo jenining berishdi olib. Bu chaqda Malika Shir Ali Bahodir bilan elishayotgan Yovuz harkardilarining qechig'i berib bo'lgan edi. Malikaning hayotidan xavfsirab ham uning boshboshliqligidan g'azablanib, butun a'zoyi purrida qor ter bosgan Hindukush Mirzoning tili qalvolishib qolgan edi. U bir necha daqiqa dong etib turib qolgandan keyin Malikaning ko'zini uzmay turib baqirdi. "Bo'linglar, biringlar berib, g'alvoxor Malikani qo'ldab qaytirib kelinglar." Sarkardilardan biri Malikani yondirib kelish uchun ot selib chiqib bo'lguncha Shir Ali Bahodir bilan elishayotgan Mirza Yusufbek Shir Ali Bahodirni tashlab Malikaga qarab ot soldi. Malikaning naq yelini challab zarb bilan nayza urdi. Malikadan ko'z uzmay qarab turgan Hindukush Mirzaning yuragi eg'ib ot ustida tipirlab qoldi. U bu fojiani ko'rmay degandek ko'zini yumib oldi-da, daqiqa o'tmay yana ochdi. Ochdi-yu, vujudida o'chay deb qolgan umid shomi yana pillildadi. Malika urilgan nayzidan o'zini abjillik bilan qochirib, etining beshini burg'unicha xon lashkarlari sepiga qarab chepib kelyotdi. Etilib kelgan sarkardining bir martam elishmayli qochqinni ko'rgan Mirza Yusufbek uni tirik tutib olib, ostidagi qori tulparni o'lja elish vasvasida jenining beri chiqoldi. Mirza Yusufbek Malikaning ostidagi qori arg'umoqning Sulton Abdullaxonning ativorliq qori tulpari ekanligini tunib qolgan. Qechib ketayotgan Malika qori tulparining tezginini ixtiyoriy qo'yib etib, qo'lidagi naysini egarga chapqonlik bilan xonjo'qladi. Bo'yniga esib olgan o'qiyasini elib, kun o'qdandan bir tal o'qni elib, kirich qisilib, ya'ni to'lin holatga keltirib tatib olgandan keyin shoqqidi kayniga qayrilib, orqasidan 7-8 qadam yiroqlikda jenining berisi qo'g'lab kelayotgan Mirza Yusufbekning ko'zini nishonlab kirishni qo'yibdi. Şu hamon Mirza Yusufbek ichinishlik birni varqirab ot ustidan orqasiga uchib tushdi. Malikaning otgan o'qi uning dal o'ng ko'ziga berib sanjilgan edi. Uningcha egarning qonjig'isidan naysini elishga ulgurgan Malika qora tulparning tezginini shoqqidi kayniga bordi. Og'riq azobida qumda chiqib qolgan beliqdek piltonlab turgan Mirza Yusufbekning naq yeligi to'g'rilab naysini gachchidi sanjidi. Uningcha Malikani qo'g'dash uchun yetib kelgan sarkarda qora tulparning tezginini qo'liga olib oldi. O'rinbosardan ayrilgan Al-Shohbek nog'ri chaldirib, jangbozlik mahoratini vaqtliq to'xtatish haqida Hindukush Mirzaga bishorat berdi. Malika Muhtaram xonimning hayotidan andish qilib turgan Hindukush Mirzami darhol nog'ri chaldirdi. Nog'ri ovozini olgan Shir Ali Bahodir bilan Qashqar qo'shinining sarkardasi elishishni to'xtatib, o'z saflariga qaytib kelishdi. "Ey g'alvaxo'r Malika, Asi munofiq Amir Mirza Yusufbekni o'ltirib, xon lashkarlarining haybisini oshirgan to'xtingizni demisan, sizni shu topning o'zida lashkari jasoq tortar edi. Yana boshboshliqlik qilgan bo'lsangiz, darhol ostonaga qaytirib o'tman. Yoki qarorgohga solab nazarband qilib qo'yman. Mushtundek bir ojiza bo'g'ingiz bilan yuragingiz ajab to'ngitgan bu sizning. Jangga chiqishga sizga kim ijozat berdi? Bilamsiz, bu degan yog'i hargizmi o'yin emas. Ranjimizlar Amir Kabir ota, dedi Malika Muhtaram xonim erkilab. Boyam o'zlari hamdamni chiqishga farmon berdilar. Farmon berilgan ekan, albatta sarkardalardan biri hamdamga chiqish kerak-da. Garchi amal rasmiy sarkarda hisoblanmasam-mu, janobi Bahodir sarkardalar bilan bir set turgan ekanman. Farmonbardor bo'lish burchim bor. Uning ustiga chop-chip turgan qori tulpar boshqa sarkardalarning etidan chaqqan chiqib qoldi. Demisizmi, buning o'yin emas, yog'i ekanligini obdan bilma. Bo'lmasa, xon atamga shuncha yolvorib kelmas edim. Turpondagi vaqtimda atamga agishib bir qancha qatim yog'i ko'rganman.
Cevaplaşma. Başbaşlıq qılmaslıqqa vədi verin, dedi Hindukuş Mirza qapıqını ötürüp. Xoş, vədi verək. Əmir Kəbir ata, dedi Maliki Möhtərəm xanım beşini tövən selib. Şu tapda Hindukuş Mirza qasdan qapıqını turvağını bilen Malikinin bayanqı körsətkən bahadırlığıdın və kamaletki yetken oqya yetiş maharetidən söynüp işlə barikallı itivatqanlığını heç kim bilməydi. Şu esnada Elşah Bey'nin elçisini xan leşkerlerinin qaravulları aldığı selip ekerdi. Elçi qoyundan bir parça xatni elib Hindukuş Mirzaga topshirdi. Elşah Bey xatda bugun leşkerlerini harda qoldirib, jangni ati qaytadan davomlashtirishni talab qilgan edi. Tenjik qava Köyük oqtopda leşkerlerge issiq o'tib ketishdan ansirgan Hindukuş Mirza bu talabga qo'shilib, sarkardalarga leşkerlerini qarorgohga qaytarish farmonini berdi. Çanaşlardaki sularının allaqachon ichib bo'lgan leşkerler usuzluqda qurib ketgan lavlarni yalashqacha tezlik bilan yaqin bo'yidagi qarorgohga qarab maqdi. 3 kun tep-tinchli o'tib ketdi. Elşah Bey başçılığındaki Qashqar qo'shinlari bir necha qitim jangi o'ndab baqqan bo'lsa-mu, Amir Kabir Hindukuş Mirza sarkardalarga o'z qarorgohlarini mahkam saqlashga farmon berib, bargohi oliyga bekinib olganicha midirlamay yetib oldi va sarkardalarning jangi chiqish talabini qat'iy rad qildi. Amir Kabirning nima xiyoli borligini bilolmagan sarkardalarning bu taqir sayliqda ya oldiga ma'amay, ya keyniga yanolmay ichib pishib ketgan edi. Bugün kündeki adeti boyunca aş vakti bilen bargahi adıyıga salamga kirgen sarkardalar salam saatini becer keltirip bo'lgandan keyin maslahatlashib olgandeklar o'rinlarida midirlamayla turishdi. Ularning chiroyiga qarabla nima deydiganligini faraz qilib bo'lgan Hindukuş Mirza hech nimani bilmagan bo'lib qasdanga jim turib oldi. Bu jimjitlik xeli uzun davomlashdi. Amir Kabirning hadisla ostoniga qaytirib yetaman deb sur ko'rsatishidan xelili bezqib qolgan Maliki Möhtərəm xonimmi sho'q erkaliklariga yot holda jimib qolgan edi. Turqidan ular jim o'tirishda baslashayotgandek ko'rinadi. Oxir bu jimjitlikqa Amir Kabir chidamadi. Boruqtirma bo'lib, bir yerga tiqilishmoqcha sirtqa chiqib shamoldab kelsanglar bo'lmamdi sarkardalar. Dedi o o'ltirganlarga taksiga qarab. Hech kimdan sado chiqmadi. Bargohi oliyning ichi odamning nafsi siqilgudek darajada dimiq bo'lib ketgan edi. Sirtda quyosh soyga o't purkuydi. Oftobda birdan turish mumkin emas edi. Bargohi oliyning ichi bo'lsa, sarkardalarning tiniqida xuddi dabxonasi etib etilgan to'nurg'il o'xshab qolgan edi. Sirtqa chiqqanning foydasi yo'q, Amir Kabir janoblari. Sirtma o'xshashli o't ateş. Ochab tursak birdamni shamollaydi ekanmiz. To'xtasak qoq bo'lib turg'il bo'lmaydi ekan. Amsa bargohi oliyning ichi so'rinmaka? Dedi Hindukuş Mirza chekib bu yillardan saqib tushayotgan tarni balvig'ining uchi bilan ertib turib, terikkan holda. Hech bo'lmasa o'zinglarning chig'ir bargohinglarda soydinglar. Bu yerga tiqilish olmay. Bizning osiy qo'shin bilan jang qilmay, xuddi beshikdan qochgan choshqandek qarorgohimizga bekinib olishimizning sababini aytib bermisizlar. Sirtqa zodil chiqmaymiz Amir Kabir ata. Dedi Maliki Möhtərəm xonim sarkardalarning bu duosini oshkorlab. Shundoq. Bas-basda ovoz qo'shdi, boshqa sarkardalarmo Malikini qo'llab. Behuda qon to'kishdan saqlanishdan boshqa bizga muddaa yo'qdir. Sarkardalarim, dedi Hindukuş Mirza to'mtoqlik qilib. Qon to'kishdan qolsa nusrat osmondan tushmas. Yog'i demaklik, qon to'kish demaklik. Adolat qilichini yalang'ashlamay turib, osiy qo'shinni hargizmi alqil bo'lmas. Bu G'ilton soyning to'mir taptida mezirlamay to'riyaverib, lashkarlarning ichi pishdi. Dedi Barang'ar qo'shinning amir sarkardasi. Hindukuş Mirza soqolni salab bir oz turib olgandan keyin sarkardalarga taksiga qarab turib so'radi. Aytinglarchi. Lashkarlar oshmi?
Yo'q, deb javob berdi sarkarlar. Amsa usuzmi? Yo'q. Ularning orasida issiq o'tib kasal bo'lganlar bormi? Qarorgohimiz yaqin bo'yida tursa, lashkarlar usuz qolmagandan keyin albatta issiq o'tib ketmaydi. Abballe, dedi Hinduqush Mirzo. Bizda hamma imkoniyatlar to'liq. G'amimiz yo'q. Shunga medirlamaymiz. Biroq Osiy qo'shinning o'ziq to'liki bo'lgan bilan suyi yo'q. Ular bir yutum sunimi 20 necha chaqirim yiroqlikdan to'chib akilib ichyapti. To'mizdagi g'ilton soyda ussiz qolgan odamga oson issiq o'tib qoladi. Ussizlik bilan oftob biz uchun Osiy qo'shin bilan jang qilyapti. Ahvol shunday bo'lsa, yana avori bo'lib, nemishqa jang qilmaymiz. Ko'ngillardagi tugish yeshilgan sarkardalarning chiroyiga kulki yugurdi. Ular ussizlikdan qiynalib yetib emas, navoda chekinib, Yangisar qal'asiga bekinib osqanda qilamiz. Buning javobini haligacha sarkarda Shar'ali Bahodir beradi, dedi Hinduqush Mirzo xotirjamlik bilan. Shu chog'da sarkardalar bargohi olida sarkarda Shar'ali Bahodirning yo'qligini his qilishdi. Aslida Hinduqush Mirzo tunugun namozdigar vaqti bilan Shar'ali Bahodirni bargohi oliga chaqirtib, uni ko'z bog'langan vaqtda yazak qo'shinni boshlab, yov lashkarlariga to'ydirmay, ularni aylanib o'tib, kechilib, ozg'ini qeri-cho'ri lashkarlar bilan qo'g'dug'isiz qolgan Yangisar qal'asini elib, Osiy qo'shinning chekinib mudofialanish yo'lini o'zib tashlash farmoni bergan edi. Bu lashkariy maxfiyatlikdan boshqa sarkarlarning xabari yo'q edi. Shu asnoda bargohi oliga kirib kelgan mulozim Amir Kabirga salom qildi. "Ma'lum bo'g'ay, yazak qo'shindan chaparman keldi." "Akarsot", dedi Hinduqush Mirzo. Barliq sarkarlarning ko'zi bargohi oliga kirib kelgan chaparmanga tikildi. "Amir Kabir janoblarga ma'lum bo'g'ay, yazak qo'shin bomdod vaqtidan burun Yangisar qal'asini fatih qildi. O'lim yetim ahvollari ko'rilmadi." Sarkarlarning chehriga kulki qo'ndi. "Darhol qaytib, sarkardan get. Qal'aning mudofiasini kuchaytirsin. Qal'a ichidagi avomga zinhor zulm solmag'ay", dedi Hinduqush Mirzo Chaparmanga. Chaparman farmonni elib chiqib ketdi. "Muhtaram sarkardalar", dedi Hinduqush Mirzo o'ltirganlarga qarab. "O'z qarorgohingizga qaytib, lashkar sarvozlaringlarni obdan g'izolantirib tayyor turinglar. Peshin namozidan keyin Osiy qo'shinning qarorgohiga hujum qilamiz. Barliq lashkarlarga alohida farmon jakorlasunki, Osiy qo'shinning qarshilik ko'rsatishiga majoli yetmagan kasal, ojiz lashkarlarga zinhor zaxm yetkazilmagan. Farmonga xiloflik qiluvchilar lashkariy jazoga tortildi." Sarkardalar ruhli holda bargohi olidan yenib chiqdi. Anglayotganlar Beliqut to'ridan anglatilayotgan ovozliq asarlar sahifasi. Amir Kabir Hinduqush Mirzo haqiqatan to'g'ri faraz qilgan edi. Shahzoda Yo'lbosxonning ikki to'man kishilik muntizim lashkari bilan Xo'ja Hidoyatullo Ishonning to'man kishilik hamdamchi so'fiy lashkarlari 2 kun ichida suv masalasini hal qilolmay patparaqchilikka tushgan edi. Ularning maxsus sotuvchi lashkarlari So'gat to'puluq taraflardan tuzlab ko'tak harvolaga yog'och to'nglarni besib, ikki osh pishim vaqtda aron bir yo'l suv akilalaydi. To'shib kelingan bu suvlar 3 tuman lashkar uchun ustlab gaz bog'lab ketgan qalblarni namda verishga yetmaydi. Suv talishib ko'tarilgan jangi jadallar besiqmaydi. Ussizlikda issiq o'tib ketib yiqilgan lashkarlarning soni 3 kun ichida 5000 dan oshdi. O'tib ketgan bu lashkarlar iç so'rib, qizitmasi o'rlab, o't otash bo'lib, soyning teshida yetishyapti. Uning ustiga hamdamchi sufiy lashkarlardan 3000 ga yaqin odam ussizlikka chidamay bir kechada qechib ketdi. Issiq o'tib og'rib yetib qolganlarmi 2000 dan oshdi. Shu sababli Molla Soqiy bilan Molla Naqi xalifalarning amir lashkar Al-Jahbayning oldida tili tutib edi. Mana endi ular bargohi oliga yediyib kirolmaydi.
xohlagancha jang tadbirlari ko'rsatilmaydi. Qutbul Aqtob pir buzurgi Hidoyatulloh Eshon xo'jasining kashfiy karomatlarini, sha'nlarini chachirtib so'zlab maqtayanmaydi. Navoda bilib bilmay zuvandorlik qilib sasa, Al-Shohbegning tanbihiga, masxarasiga uchraydi. Chunki Al-Shohbegning bu ahli sulik bahodirlariga bo'lgan hurmat ehtiromi ko'rinarlik tuvalligan edi. Ularni muhtaram bahodir sarkarlar deb hurmat bilan atamasdan masxarlik talaffuzda janobi zotul aqtoblar deb ataydigan bo'lib olgan edi va xohlagancha mazoq qiladi. Shundaqdimi Molla Soqi bilan Molla Naqi dardlarini ichiga tutib zo'rig'i hejishib yurishga majbur bo'ldi. Chunki ular bu sofi lashkarlarning rasmiy jangga duch kelsa hech qancha kuch ko'rsatmaydiganligini bilib yetgan edi. Asiyada Al-Shohbeg boshchiligidagi qo'shin xon lashkarlarini yengib olsa, ular bilan billa Ostonaga bostirib berib, xo'jasi Hidoyatulloh Eshonning ko'rsatmasi bo'yicha Ostonadagi necha minglagan soqiyachi qora tog'liq murtlarning qinini eriq qilib oqqizish, terisini so'yib po'stiga samon tiqish, oqti qilib piyini qirqib tashlash, qinida tugman cho'rgiltish edi. Bunda qilish sofi lashkarlarining qo'lidan to'liq keladi. Tehe mushu tuhfilleri üçün xo'jasining oldigan in'omlarni o'ylashib, shalvoqlarini oqqizishatdi. Al-Shohbeg sarkardalari bilan lashkarlarning suv masalasini qandoq hal qilish, kuchlik yovga qandoq taqobil turish haqida bosh qotirib amal topolmay ralli bo'ladi. O'tib ketib, qizitmasi o'rlab ketgan lashkarlar og'riq azobida ingrab zor-zor qoqchaydi. Ammo Molla Soqi bilan Molla Naqi bo'lsa, kesal tegmagan bir qism sofi lashkarlarini harakatlantirib, jarri samo silishib, hukmi o'qib, o'lishardi. Bu holat xoyi kecha, xoyi kunduz o'xshash takrorlanadi. Qizitmasi o'rlab ketgan lashkarlar bir-birlab jon taslim qiladi. Ammo jarri samo bo'lsa, bu o't otash qorg'ish tekkur soyni larziga selib, lashkarlarga orom bermaydi. Al-Shohbeg bu qizitmaning yuqumli kezikka aylanib, butkul lashkarlarga talofat yetkazishdan xavfsirab yurki suv edi. Xonaqoga borganda silishvaslar bu jarri samolarni, muhtaram so'pillarim, deb vaqiraydi Al-Shohbeg savr qochdi. Eshak o'livasa, kuti g'ajak tortibdi deb nimanda qandashmagan ish bu. Molla Soqi bilan Molla Naqiga qarab do'q qiladi. Janobi zotul aqtoblarim, bilib qo'yinglar. Jarri samo bilan kuchlik yovni yengili bo'lmas. Sofi lashkarlarni halqi suhbatga mashg'ul qiluvchi jangbozlik mahorati bilan mashq qildirsizlar. Ular sapoyi chelishni emas, qilish nayzi o'ynashni o'rgansin. Rasmiy jangga tushganda 100 sapoyi ustidan bir qilish g'olib keladi. Xalifa Al-Shohbegga gap yondirolmaydi. Ammo orqasidan dahri murtad deb tillaydi. Soqollarini tutamlab xatlashatdi. Bugun qo'zichush mahalda to'shib kelingan Harvardagi suni talishib, sofi lashkarlar bilan Shahzoda Yo'lvosxonning lashkarlari orasida g'avg'o ko'tarildi. Har ikki taraf suni o'zlarining qarorgohiga akitib, tushlik tomoqqa hozirlik ko'rishga oldiraydi. Ular bir-biriga yo'l qo'ymaydi. Tortishib, ittirishlar, yoqi siqishishga, keyin bir-birini qilishishga o'tdi. Ahvoldan xabar topgan Al-Shohbeg bilan Molla Soqi, Molla Naqila kelib, jedalni orichilab bo'g'icha suv talishib o'lganlarning soni 10 dan, ig'ir yengil yaralanganlarning soni 50 dan eshib ketgan edi. Al-Shohbeg g'azabini zo'rg'i besib olib turib, suni har ikki taraf tang taqsimlatdi. Va buningdan keyin har ikki taraf o'zining suyini o'zi akilib ichadiganligiga farmon tushirdi. Bu sayda mushundaq turaversak, lashkar sarvozlarimiz jang qilmay turibla ussuzlik va kasal azobidan qirilib ketadigan o'xshaydi, dedi bargohi oniga qaytib kelgan Al-Shohbeg sarkardalariga qarab. Endi qush mirza degan qiyri tulkimo bir o'stan suvni o'nchi egalib olib, bizni bir tegim suvga zor qilib qo'ydi. Qarorgohga mahkam bekinib olib,
yo jangga chiqmadi. Uning maqsadini endi bilyapman. U bizni mushu sayda ussuzlikdan qiynab, lashkarlarimizning jangovarligini sundirib, jang qilmayli el qilmoqchi. Shunga necha martaba jangga o'ndisakmi, shoshqandek iniga kirib olib, yetib olgan gap. Biz uning damiga tushibdik. Set, qachonmi lashkari tadbirda uniga tanishamiz. Bo'ldilar, bu yerda quruq avar bo'lib tirkishib, o'limni kutib turmay darhol chekinayli. Nega chekinimiz, amir lashkar janoblari? Dedi Molla Soqi Alshoh Begning maslahatini solmay o'z oldiga hukm chiqarganiga norozi bo'ldi. Yeng sog' bo'lmay nega bo'ladi? Dedi Alshoh Beg qopqinib turib. Barliq qarorgohlar yuk taqlarini tengib taq bo'lg'ay. Tunnis bilan yog'i bilindirmay chekinimiz. Yengsar qalasi mudofaa gaplik. Hujum qilishga afsiz joy. Suyimi mo'l, havosim salqin. Lashkarlarni saqaytib olgandan keyin ondan ostonaga yurish qilsaqmi, kechishmaymiz. Sarkardalar lashkarlarni Yengsarga chekindirish tayyorligini qilish uchun bargohi oliydan chiqib ketdi. Alshoh Beg soy o'tirsidagi eqinni egallashda bir qadam kechikib qilib, qanchalik pushaymon qilgan bo'lsa, necha kundan beri shuncha undabmi jangga chiqarilmagan xon lashkarlardan xotirjam bo'lib, suv halakchiligida bexotlashib, yovning ahvolini kuzatib, xabar elib turishni bo'shashtirib qo'yganligidan mana endi shunchalik pushaymon yemakda edi. Mana hozir o'ylamagan yerdan chiqib, xon lashkarlari ularning qarorgohiga xuddi qo'y qutiniga itilgan bo'rilardek bostirib kelmoqda edi. O, o'zi tosh sanab bo'g'icha endi qush mirzining qom sanab, xuddi avliyodek hukm chiqarib, har bir ishda o'zidan bir qadam oldida mangadigan donishmandligiga yana bir qatim qo'l qo'ydi. Lashkari ilmda o'zining endi qush mirzidan xeyli xom ekanligini e'tirof qildi. Shu topning o'zida jangovarligini butunlay yo'qotgan lashkarlari bilan g'ayrat jasorati urg'ib turgan xon lashkarlariga taqobil turish to'limi nodonlik edi. Chekinish. Faqat chekinishlar halokatdan qutulishning birdan-bir yo'li edi. Ammo shiddat bilan bostirib kelayotgan yovning changildan omon eson qutulib chiqishmi uncha oson tushmaydi. So'fiy lashkarlar allaqachon teri-peran bo'lib ketgan bo'lib, ularning lashkari qaysi, sarkardisi qaysi elg'i qilib bo'lmaydi. Chunki Molla Soqi bilan Molla Naqi lashkarlarini tashlab qo'yib, eng avval o'zlari qo'yrig'ini xada qilgan edi. Faqat Qashqarning muntazam lashkarlar o'z qo'shinining to'g'i atrofiga jam bo'lib, sarkardalarning boshchiligida qarshilik ko'rsatgach, tartiblik chekinib o'tadi. Xon lashkarlari ularni so'gatkicha surto'qay qilgandan keyin ondan bo'ldi qilishdi. O'z vaqtida o'z qo'li bilan tarbiyalagan Alshoh Beg, Alqulbek aka-uka sarkardalarni endi Qush mirzo nima uchundir ayab, yana bir qatim chiqish yo'li qoldirishni ko'zlab, sarkarda lashkarlariga mag'lub bo'lgan qochqon qo'shinni qo'g'lashni to'xtatishga farmon tushirgan edi. Alshoh Beg qirg'indan oron tasdiq qutulib, bir qismi o'lib, bir qismi qechib eshib qolgan 5000 ga yaqin lashkarni agashtirib, qosh qarayganda Yengsar qal'asiga yetib keldi. Qal'a darvozasiga sepil ustiga qadalgan xon lashkarlarining tug' alimini ko'rib, o'zining yov bilan jang qilishini o'ylab, Yengsar qal'asini qo'g'dashga sal qarg'anlikdan yana bir qatim pushaymon yeb, hasrat chekib ketdi. Shahzoda Yo'lbosxonning so'yrig'anligidagi butkul Qashqar zaminni endi Qush mirzo butunlay tasarrufiga elib bo'lgandek to'yg'iga kelib, yuragi ansiz so'qib ketdi. Endi Qush mirzo degan qovturka qachonlarda egilib olganda bu qal'ani. Ularning orqamiz tarafga o'tib olganini ajab to'ymay qopmiz ya, dedi Alqulbek g'azabdan bo'g'ilib. Qarab turmay, hujumga tortib olayli aka. Nemimiz bilan tortib olamiz, inim, dedi Alshoh Beg hasratlangan holda urib va eniki bilan orqasidagi yer poldan ketgan ruhi to'lib tushgan lashkarlarni ko'z tutdi. Buni abjig'i chiqib ketgan lashkarlar bilanmi? Eng yaxshisi
izzatimizni qilganini bilib, Qashqarga ketib olayli. Nima deganlari bu aka? Dedi Alqobek sal terik. Bilmadimmi eni? Dedi Alshobek inisiga qarab. Endi Qo'sh Mirzo o'z vaqtida bizga sondirgan ajrni demagan bo'lsa, Muni lashkarlarimizmi tamomiy qirilib tugigan, ham biznimi haligacha omon qo'ymagan bo'ladi. Bizning yuz xotirimizni qilib, ham Shahzoda Yo'lbosxon oldidagi yuz obro'yimizning butunlay to'kilib ketmasligi uchun orqamizdan qirchab qilib bostirib kelayotgan sarkarda lashkarlarni darhol to'xtatib oldi va chekinish yo'limizni butunlay uzib tashlamadi. Bo'lmagan bo'lsa, aka-ini ikkimiz o'zimizni haligacha otning ustida emas, boshqa yerda ko'rgan bo'lardik. Eng yaxshisi Yo'lbosxonning burtini tatmay Qashqarga qaytib olayli. Qoldi ishlarni keyin birnim deyishamiz. Ular Yenisar qal'asi bilan qiymagan holda untinsizda xo'shlashdi. Otlarning beshini Qashqar tarafga bordi. Anglayotganlar Bilqut to'ridan anglatilayotgan ovozliq asarlar sahifasi. Endi Qo'sh Mirzo mag'lub bo'lgan aka-uka sarkardalarning Qashqarga omon eson qochib berilish uchun fursat yaratib berish maqsadida lashkarlarni iditlash bahonasi bilan shu kuni Soydan medirladi. Atsi osh vaqti bilan yo'lga chiqishga taraddudlanib turib, bargohi oliga xos mahrimi kirib keldi. Ma'lum bo'lg'ay, Ostondan xon oliylarining farmonini elib, Shahzoda Nurdinxon bilan Maxtumzoda Xo'ja Abdulla Eshon pir buzurg hazratlari keldi. Endi Qo'sh Mirzo bu tasodifiy xabardan bir oz ta'ajjublandi-yu, ortiqcha o'yinib to'may ularning oldiga istiqbolga chiqdi. Qarorgoh sirtida Nurdinxon 5 nafar xos navkar bilan, Maxtumzoda Xo'ja Abdulla Eshon 5 nafar sufi darvishlar bilan Endi Qo'sh Mirzoni kutib turardi. Endi Qo'sh Mirzo ular bilan salom sohat qilishib, ahvol so'rashgandan keyin bargohi oliga boshlab kirdi. Shahzoda Nurdinxon bilan Xo'ja Abdulla Eshonni to'rga boshladi. Uninggacha Farmonchibek xon yorlig'ini jakarladi. Farmoni oli! Endi Qo'sh Mirzo qatorliq barliq cho'ng kichik sarkardalar qo'l bog'lab turishdi. Farmonchibek shahona qopchug'idagi qog'ozni elib o'qishga boshladi. Yorliq, menki yakan Saidiya saltanatining xaqoni Sultan Abdullaxon shundoq yorliq qilamanki, janobi Amir Kabir Endi Qo'sh Mirzo farmoniga binoan Qashqarga jazo yurish qilib ko'p riyozat chekdi. Saltanatimizning tavarruk peshvo bahodirlarining yashinib qolganligi sababli lashkari yurishlarda ortiqcha riyozat chekmagan. O'rniga qaytib kelib, xonliqimizning lashkari ishlariga posibona bo'lib turg'ay. O'rniga Shahzoda Nurdinxon osiylarga jazo yurish qiluvchi qo'shinning amir lashkarlik ishlarini jo'n qurg'ay. Muhtaram Pir buzurg Xo'ja Abdulla Eshon hazratlari Shahzodaga odillik bo'lib, Qashqardagi ra'yatning shikastlangan ko'nglini orom topqizg'ay. Ozg'unlarga rahnamin bo'lg'ay. Maliki muhtaram xonim Amir Kabir janoblari bilan o'rniga birga qaytib kelgay. Yorliq tamom, basira. Ana hazratimning mehr shafqatiga ashqalla, dedi Endi Qo'sh Mirzo yorliqni qo'liga olib. Maliki muhtaram xonimning xon lashkarlari bilan billa Qashqarga borgusi bo'lsin-mi? Xon yorlig'iga qarshi chiqishga petinamay, Endi Qo'sh Mirzo bilan shu kunila ostonaga yurib ketdi. Aslida Sultan Abdullaxon cho'ng o'g'li Shahzoda Yo'lbosxonni vali ahdlikdan qoldirib, Qashqarning noib amirlik martabasini elib tashlagandan keyin, ikkinchi o'g'li Oqsuning noib amiri Shahzoda Nurdinxonni vali ahdi deb jakarlab, Qashqarning noib amirligiga belgilab yorliq tushirib, uni Oqsudan qaytarib kelgan edi. Vali ahdi bo'g'ichni noib amir qilib belgilash Saidiya xonlarining an'anasiga aylanib qolgan edi. Shahzoda Nurdinxon yorliqni topshirib olibla yo'lga chiqib, Avot, G'o'richil, Pichoq sundi, Tumshuq, Maral beshi, Oqsoq Maral, Seriq buya, Shehitdin, Xongdi,
Elishqo qatorliq Yakan daryo vodisiga joylashgan yurtlarni kesib o'tadigan Oqsudin Ostonaga akildigan udul yo'l bilan tezda yetib kelganligi uchun Abdullohxon uni Qashqarga to'xtatmayli yo'lga solgan edi. Amiri Kabir Hinduqush Mirzani yorliq tushirib, o'rniga qaytarib kelishida buningdan boshqa cho'ng sababmi yo'q edi. Maxtumzoda Xo'ja Abdullah Eshon bo'lsa, bir kecha itikobda o'tirib, avliyo mashayixlar bilan muloqotda bo'lib, avliyo anbiyolardan Shahzoda Nurdinxonga hamra bo'lib, Qashqarga berish haqida bishorat olganligini Sulton Abdullohxonga aytganligi uchun Abdullohxon uni Shahzodaga otoliq qilib belgilab, Shahzoda bilan Qashqarga berishga ijozat qilgan edi. Shunga o murt muxlislari orasidan kuch-quvvati urg'ib turadigan 500 nafar sufi darvishni agashtirgunicha Shahzoda bilan birga kelgan bo'lib, uning nima uchun Qashqarga berishni xohlab qolganligini o'zidan boshqa hech kim bilmaydi. Amdili 30 yoshning qarisini olgan Maxtumzoda Xo'ja Abdullah Eshon 1646-yili o'lib ketgan Soqiya sulkining peshvosi Xo'ja Shodi Eshonning yetim qolgan ikki Maxtumzodasining cho'ngi edi. O Xalifa Said Muhammad Xo'janing tarbiyasida cho'ng bo'lib, ahli sulk ilmida kamolatga yetib, Yakan Saidiya xonligi tabasidagi Soqiya sulkidagi qori tog'liq murt muxlislarning mashhur piri buzurgiga aylangan edi. Bu Maxtumzodaga Sulton Abdullohxon qo'l berib murt bo'lgan bo'lib, o'rnida alohida hurmat, martabasi bor edi. O buningdan bir necha yil avval aloyitin Oqsuga berib, sulk tavratkash Shahzoda Nurdinxonni ahli sulkka da'vat qilib, o'ziga murt qilib ulgurgan edi. Shahzoda Nurdinxon bilan Maxtumzoda Xo'ja Abdullah Eshon Amir Kabir Hinduqush Mirza, Malika Muhtaram xonimlar bilan xo'shlashiblar, asirga tushgan Qashqar lashkarlarini xon lashkarlari orasiga tarqitib, jazo yurish qilguvchi qo'shinni boshlab Qashqarga qarab yo'lga chiqdi. Yenisarda oldiga istiqbolga chiqqan sarkarda Shar'ali Bahodirni yanala Yenisar qal'asini saqlashga qoldirib, safarini davomlashtirdi. Xubtan bilan Qizil daryosini tushkun qildi. Ertasi osh vaqti bilan Qashqar shahriga qarshiliqsizlik kirib keldi. Aslida Shahzoda yo'l bosgan bu qitimqi qattiq mag'lubiyatidan Qashqarni saqlab qolishga ko'z yetmay, qoldi qattiq sarkarda lashkarlari bilan bola chaqinlarni agashtirib, o'yratlardan panohlik tilib, oldi burun ketib qolgan edi. Taxassuslar muhtaram valiahda. Aqllari Shahzoda yo'l bosgan ketgan bilan shaharda aqllarini yo'ldan ozdirib, janobi Padri Xaqonga boyqut qilishga qudratgan ozg'un, nokas ag'yarlar teqibodir. Bu mulhid murtlatlarni jazolamay turib, saltanat va ra'iyatga xotirjamlik yo'qdir, dedi Xo'ja Abdullah Eshon amdili o'rniga joylashgan Shahzoda Nurdinxonga aql o'rgatdi. Ras, shunda qilayli. Men hozirla farmonjakarlar janobi professor, dedi Shahzoda Nurdinxon sharob xumorini besib qoldirib, neri virisini o'ylab o'tirmaydi. Shunda qilib, Maxtumzoda Xo'ja Abdullah Eshonning aql ko'rsatishi, Mayxur Shahzodaning farmon tushirishi bilan Xo'ja Abdullah Eshonning boshchiligida osiy murtatlarni jazolash, fosiq qadamini tozalash maqsadida Qashqar shahrida bir kun qirg'in bo'ldi. Gerçi bu qirg'inni Maxtumzoda Xo'ja Abdullah Eshon ashaddiy raqibi, Ishqiya sulkining peshvosi Xo'ja Hidoyatulloh Eshonning murtlaridan o'ch elish maqsadida planlab ro'yobga chiqargan bo'lsa-mu, Shahzoda Nurdinxonning osiylarni jazolash haqidagi farmonida osiylarni o'ldirib tugatuvchilarga ularning mol-mulki in'om qilindi degan mazmun bo'lganligi uchun to'polondan to'g'ash o'g'irlab, haramdan mol-dunyo yig'ish maqsadiga yetmoqchi bo'lgan bir qism oshko'z, qorniyat sarkarda lashkarlar oldiga uchirganligi begunoh Qashqar aholisini qarib tashlab, mol-mulkini bo'ladi. Xo'ja Abdullah Eshon boshlab kelgan 500 dan ortiq ashaddiy Soqiya murtlari eng oldida jallodlik vazifasini o'tab maqdi. Ming'ilgan Qashqar xalqi ahli sulk g'avg'osining begunoh qurboniga aylandi. Qashqar shahrida qon eriq bo'lib oqdi. Maxtumzoda Xo'ja Abdullah Eshon bo'lsa Qashqarda Soqiya sulkining kuch-qudratini namoyish qilib, bu qatim to'liq puxodin chiqdi.
ishqiya sulkining peshvosi Xo'ja Hidoyatulloh Ishonning kuch ko'rsatishi bilan ko'tarilgan ota bola o'ttirsidagi bu taxt talish mojarosida Ishoqiya sulki ustunlikni egalladi. Urush boshlanib oxirlashquchi bo'lgan bir hafta ichida jangda o'lganlar, issiq o'tib ketib kasallik sababidan o'lganlar va Qashqardagi qirg'inchilikda o'lganlar bo'lib, eng oz deganda 10 mingdan ortiq lashkar va ishqiya sulkidagi begunoh xalq aziz jinidan ayrildi. Ularning gunohi faqat Saidiya xonligini qo'g'dash uchun lashkariy majburiyat o'taganligi va nodonligidan sulkka kirganligidan iborat edi xolos. Ayni vaqtda bu fojiani o'z ko'zi bilan ko'rgan mashhur tarixchi, Ishoqiyachi sulkining sadoqatmand murti Shoh Mahmud Cho'raz Tavrix nomli mashhur asarda zo'rlik, o'ktamlik va qirg'inchiliklar kishilarni tasvirligisiz qiyin holga tushirib qo'ydi deb odillik bilan yezib qo'ydi. Anglayotganlar Belqut to'ridan anglatilayotgan ovozliq asarlar sahifasi. 4-bob. Titragan zaman. Milodiya 1666-yil Kashkuz. Qashqar. Bir qatimliq dahshatli qirg'inchilik paydo bo'lgan azizona Qashqar aholisining ko'ngil jarohati saqayish tugul. Maxtumzoda Xo'ja Abdulloh Ishonning ashaddiy Ishoqiyachi murtlari tarafidan rahimsizlik bilan ochiq-ochiq tatlanib, texmi bak shalvarab ketdi. Chunki Qashqar shahrida qurtik mig'ildab ketgan Ishoqiya sulkining xufiya payloqchilari Shahzoda Nurdinxonning otoligi ham pir ustozi bo'lish salohiyati bilan homiylikka erishgan Maxtumzodasi Xo'ja Abdulloh Ishonning yo'l ko'rsatishi orqali o'z sulkidan yenib, Ishoqiya sulkiga kirishga urinmagan sulki ishqiya murtlardan kuniga oz deganda birining kallasini oladi. Bu vahshiylikdan vahimaga tushgan Qashqar xalqi xotirjam bozorga chiqolmaydi. Ikki odam bir yerga kelib, erkin ozoda muңlisholmaydi. Ostondagi chig'ida Sulton Abdulloh xonning saltanatini sulk mazhabdan mustasno tutish siyosatining ta'sirida hokimiyat ishlariga aralashishga, qo'l tiqishga amalsiz qolgan Maxtumzoda Xo'ja Abdulloh Ishon mana endi barliq orzu umidini vali ahdi Shahzoda Nurdinxonga bog'lagan edi. O atoliq martabasi, bir buzruklik salohiyati bilan bir tarafdan Nurdinxonga turli maslahat, tadbirlarni ko'rsatib, muddaosini ishga oshirsa, yana bir tarafdan til yog'limilik vositasini qo'llanib, Shahzoda Nurdinxonni maqtab ko'k ko'tarib, ko'nglini butunlay degidek o'ziga moyil qilishga urinadi. Shahzodaning har bir harakatini, so'zlarini, xuy-paylini, odatlarini ulug'larning, avliyo anbiyolarning, hatto payg'ambarlarning fazilat, xuluq mijoz, ish amallariga tasdiqlab holi qolmaydi. Atoligi bo'lmish bu pir buzrukning bu maqtoj loplarga chin putibli qolgan Shahzoda Nurdinxon xo'shalligidan o'zini qo'yarga yer topolmay qoladi. Qashqarning hokimiyat ishlarini bu shirin so'zlik ishonga tashlab berib, o'zi haramda kinizaklar bilan ishqivozlik qilib, ba'zi so'rinlarda may sharob ichib, mas alas yuradi. Ishon bo'lsa, Shahzodaning har kuni o'rnidan ayrilmay, yurtarchilik tezginini adolat bilan tutib o'tirib, Qashqar xalqiga cheksiz mehribonlik bilan ko'ngil bo'lib yurt makonlarni qaytadan ovatlashtirib, xalq turmushini yaxshilab, elning ko'nglini tinchitganligi haqida bir talay yolg'on yavdoqlarni to'qib, Sulton Abdulloh xonga haftada bir qatim degidek ma'lumot yo'llaydi. Qilgan ish amallarga loyiq maqtanish albatta yaxshi ish. U maqtuvchining yaxshi ish amallarini davomlashtirishiga turtki bo'ladi. Ammo o'zida yo'q sifatlar bilan maqtanishga noil bo'lib, buningdan cheksiz huzur his qiluvchilarning ko'pinchisi Ahmad, Ma'madon kishilardir. Shahzoda Nurdinxonmo ana shunday kishilarning jumlasidan edi. O, Maxtumzoda Xo'ja Abdulloh Ishonning o'zini ziyoda maqtab, nersi Iskandar Zulqarnayn, Hazrati Ali Shohi Mardallohgacha, berisi Sulton Said xon, Sulton Abdurashid xonlarga taqqoslab, uchirishlardan xudini yo'qitib, o'zida ulardan eshib tushgidek bahodirlik, istidod, qobiliyat borligiga cheksiz ishinib,
qo'shni Anjonga lashkariy yurish qilib, uni Saidiya saltanatining tasarrufiga elish orqali o'sha buyuk sarkardalarni besib tushirganligini amaliyotda isbotlab, texmi zo'r shon-sharaf quchgisi keldi. Bu orzu maqsadini ataligi Xo'ja Abdulla Eshon Pari Bo'zirikqa bildirishga oldirib, darhol dadisi Sulton Abdulla xonga Anjonga yurish qilish to'g'risida ma'lumot sundi. Sultan Abdulatifxonning keyingi davrlarda shahzodalar orasida o'zaro taxt talashish nizolari sababli chok chekidan ajrab, ushoq parchalanib, ilgirki shonu shavkatlik saltanatini yo'qotgan Saidiya xonligini o'g'li shahzoda Nurdin xonning kichik vaqtida qaytib birlashtirib, hatto nurg'un istilochilik harbiy yurishlarini elib berib, qo'shni allarni o'ziga qaram qilib, Saidiya xonligining saltanatlik shavkatini asliga keltirishga muvaffaq bo'lgan Sulton Abdulla xonga shahzoda Nurdin xonning bu taklifi yog'idek yoqdi. Ner birisini o'ylab o'tirmayla Anjonni istilo qilish haqida yorliq tushirdi va ostondan 5000 otliq, 5000 piyoda xillangan chirik ajratib berdi. Xo'ja Abdulla Eshon buningdan kechikib xabar topganda bo'lsa, xon yorlig'i olli burun yetib kelib bo'lgan edi. Ostondan yo'lga chiqqan lashkarlarmi Qashqar shahrining sirtida chedir bargohlarini qurib, shahzoda Nurdin xonning farmonini kutib turishgan edi. Xo'ja Abdulla Eshonning Qashqardan ayrilg'isi, shahzoda Nurdin xonning Qashqardan bir qadam neri yo'l atqusi yo'q edi. Shu kunlarda uning asiyodi bir amallarni qilib, shahzoda Nurdin xonni vali ahdilikdan xonlik taxtida o'tirg'izib, o'zi parda orqasida hokimiyat tezginini tutishda edi. Afsus, u bu xom xiyolni amalga oshirish haqida ha deb amal chora izlayotganda o'ylamagan yerdan bu ovorchilikka yo'liqqan edi. Ataligi bo'lish sifati bilan Xo'ja Abdulla Eshon shahzoda Nurdin xonga hamroh bo'lib, bu harbiy yurishga qatnashishga majbur bo'ldi va Qashqardan qiymagan holda ayrildi. Qashqarda texi kashkuz fasli oxirlashmagani bilan hayvatlik Qoraqum tog'larining bag'ridagi terakdavon yo'llarida allaqachon qish fasli boshlanib ketgan edi. Ular ikki tuman sarkarda lashkarlarni boshlab, ming yo'l, qorong'ulik, o't sala, chig'in ashlardan o'tib, terak davoniga yaqinlashganda jondan o'tadigan qahrton sovuqqa duch keldi. Qor lapildab tushayotdi. Shivirgan dahshatlik ushqirtatdi. Oq qor ko'k muz bilan qoplangan terak davonida aslida yelin yupuq kiyinadigan lashkarlarning tangdin to'lisining quloq putlari ushib ketdi va yo'l yurishi qiyinlashdi. Hatto lashkarlarning orasida muzlab ketib, o'lim yetim hodisi ko'rilishga boshladi. Birer sabab tepib shahzoda Nurdin xonni payldan yondirib, lashkarlarni Qashqarga qaytarib ketishni yo'l bo'yi xiyol qilayotgan Xo'ja Abdulla Eshonga bu ish obdalla bahona bo'ldi. Hazrati Ali Shohi Mardon, Musallik Bahodir Vali Ahtab, bu qahrdan so'g'ib chidashlik beramagan lashkarlarning ohu zoriga, bir ajal o'lib ketib qolgan ummatlarning ahvoli qarab, yurak bag'rim xun bo'lib ketdi, dedi Xo'ja Abdulla Eshon shahzoda Nurdin xonga qarab, ko'ziga liqqida yosh olgan oldi. Boyam ketib o'tib, ko'zim sal-palla uyquga ilingandek qilib edi. Ko'z oldimda Sajjodaning piri bo'zirik var babam Maxtum Azam hazratlarining siymosi zohir bo'ldi. Shundaqla sinchilab qarasam, ul bo'zirik var, sizning jannat makon baboi bo'ziriklari Shavkatlik Sulton Saidxon oliylari bilan muloqotda bo'lib o'tiribdi. Ularning nuroniy chiroyi to'limi sulg'un va parishon. Ranjiganda qilib, menga ta'dir qarab oldi. Bu ul bo'zirikvarimizning ushbu qorliq davonida lashkarlarimizni uchratgan o'bolchiliklarga bizni sababkor deb qarab ranjiganligi. Shundaqla bu Anjon yurishimizni xo'p ko'rmaganligining bishoratidir. Shu hamon bir kashfu karomat qilib, botilni olamga ko'z tashlab edim. Vali ahdamning suayil yo'ltizi ko'z oldimda to'limi nuroni zohir bo'ldi. Bu shahzodaning umrining uzun, baxt nisbatining to'limi ziyoda ekanligidan bishoratdir. Ammo ki ulug'larning bishoratiga vojib keltirmay yo'limizni davomlashtirsak,
Anjan ziminiga qadam besib qo'ycha, lashkarlarimizning tangdun to'lisining aziz tallari bu qarg'ishdak ko'r qorliq davan ostida qolarmikin deb xavotirlanib qoldim. Shunga orqamizga yenib, kelar yili puxta tayyorlik bilan qaytadan Farmoni Oliyning yorlig'ini o'rinlasaqmi, kechikkan bo'lmasmiz deb o'ylayman. Shahzoda Nurdinxon oldingi kunlar heli qizib, heli muzlab, heli soqsiz bo'lib qolgan bo'lsa-mu, ancha parvo qilmay yoshlik kuchi va jasoratiga ishinib safarni davomlashtirib o'tdi. Mana endi Xo'ja Abdulla Ishonning ulug'larning bishoratini shipib keltirib, bir talay o'rinliq sabablarni ko'rsatib bergan. Lashkari yurishni to'xtatish taklifiga nima uchundir johillik bilan qo'shilmadi. "Ey janobi Farbuzurek", dedi u tatirib ketgan chiroyiga zo'rg'i kulgi yugurtib. O'zlari Hazrati Ali Shohi Mardan radhiyallohu anhuning Rasulullohning dushmani mushriklarni jazolash uchun elib borgan g'azotlarda buningdimi necha hassa mushkulotlarga duch kelganda qilchilik orsaldi bo'lmay jang qilib nusrat qozonganligini, Allohning madadkor bo'lganligini so'zlab bergan emasmidilar? Oldimizdagi bunchalik qiyin xatar Ali Shohi Mardan hazratlarining oldiga duch kelgan mushkulotlarning oldida qanchalik nimeti? Janoblardek valillah pir buzurib turgan yerda hech nimadan g'am emasman. Bu mushkulotlarni dafi qilishimiz uchun karomatlik duolarni aymag'ayla. Ishon shahzodaning oldida ilgari otgan lablarini misol keltirish orqali og'zini bundoq to'g'rilab qo'yganligini faqatla o'ylamagan edi. Shunglashqa lamjim deyilmay ilojsiz holda lashkari yurishni davomlashtirishga majbur bo'ldi. Ularning bu xatarlik tog' yo'ldagi qor shivirg'anda davomlashtirib o'tgan mushaqqatlik safarini va ayni cho'milning yo'l menishiga o'xshatish mumkin edi. Ular har 50 qadam musofani kam deganda birdan lashkarini davondan siyirlib ketish, mudirib ketish, cho'nqur hang jibrilarga tushib ketish badaliga besib o'tdi. Yo'l xatarlik. Ilgirlash to'limi osti edi. Ular ana ashundoq yurib, terak davondan eng xatarlik o'tgan qor tog' eg'izg'ichi bo'lgan 30 chaqirimlik musofani 3 kunda orom bosdi. Mushu 3 kun ichida o'lib ketgan lashkarlarning soni 1000 dan eshib ketgan edi. Qor tog' eg'izg'iga oldin yetib kelgan lashkarlar oq qor, ko'k muz bilan qoplangan bu tilsim o'tkaldan o'tadiganligini o'ylab, vujudi o'lim vahimasidan titradi. Shahzoda Nurdinxonning kesili kundan kunga eg'irlashib ketgan edi. Mana bugun ot ustida faqatla o'ltiramdi. Shundaqdimi u Xo'ja Abdulla Ishonning nasihatiga quloq solmay, lashkari yurishni davomlashtirishda johillik bilan ching turib oldi. Lashkarlar chedir tikishni ishlatadigan yog'ochlarni jerg'a, nasolga yasab, uni qat-qat yotgan ko'rpalarning orsiga yotqizib ko'tirib maqdi. Mana 2 osh pishim vaqtdan beri shahzodaning johilligidan botnab qolgan Xo'ja Abdulla Ishon uningga gap qilmay ketib o'tadi. Pat-pat lashkarlarning ahvolini so'rab qo'ygan shahzodami nima uchundir jimib qoldi. Ko'tirib olgan lashkarlar vali ahdi uxlab qolgan o'xshaydi deb kori bo'lmadi. Bir chaqda vali ahdining g'izoga ishtahasi bor yo'qligini so'rab boqmoqchi bo'lgan Bekavul amir lashkarni to'xtatib mahkam cho'mkalgan yotqonni shundoqli qayirib cho'chib ketdi. Xo'ja Abdulla Ishon qatorliq sarkarlarni chaqirdi. Shahzoda Nurdinxon allaqachon o'lib qolgan bo'lib, jasadi muzdek qetib qolgan edi. Ular shahzodaning jasadini quchoqlab bir hazo olli to'g'ri selishib, g'ozi etishgandan keyin qanday qilish haqida maslahatlashdi. Shahzodaning meyitini ilib orqamizga yanayli, dedi Xo'ja Abdulla Ishon. Shu topda uning qalin qalpoqlari titrab ketib boradi. Uning sovuqdan yoki ochiqdan titrayotganligini hech kim bilmaydi. Shunda qilib Shahzoda Nurdinxonning Anjonni istilo qilish uchun qilgan lashkari yurishi mana mushundoq yerim yo'lda oxirlashdi. Ammo berishda 2000 dan ortiq, yenishda 2000 dan ortiq lashkarning jasadi Qorqo'rum tog'larining qor muzlari orasida mangulik qoldi. Yana tehi quloq,
put-qo'llarini ushitib olgan 3000 dan ortiq lashkar saqiyib asliga kelanmay umrlik meyib bo'ldi. Maxtumzoda Xo'ja Abdulla Ishonning Shahzoda Nurdin xonni xonlik taxtiga chiqarish orqali hokimiyat tezginini qo'liga elib, saltanat surish ham Saidiya xonligi tavasidagi barliq ishqiya so'lkadagi Xo'ja Ishonlarni talto'kis yo'qitib, butkul xonlik va xalqni Ishoqiya so'lki tasarrufiga elish shirin xiyoli Shahzoda Nurdin xonning bevaqt o'limi bilan butunlay ko'pikka aylangan bo'lsin. Ammo Qashqarning noib amirlik martabasini qo'lga kirgizish orqali buyuk maqsadlarni keyingi kunlarda boshqacha usul bilan ro'yobga chiqarishni ko'ngliga pukkan edi. Afsuski, Sulton Abdullaxon uning bu xom xiyolini yo'q chiqarib, Qeri amir Mirza Mingto'roq cho'rasini Qashqarning noib amirligiga tayinlab yorliq tushirdi. Amalsiz qolgan Xo'ja Abdulla Ishon hasrat ichida Ostonaga qaytib kelishga majbur bo'ldi. Shuning bilan Qashqar xalqimi Ishoqiya so'lkadagi Xo'ja Ishonlarning sufi darvishlarning taqibi va zulmidan qutulib erkin nafas oldi. Mirza Mingto'roq cho'ras shariat yo'lini tutgan, har qanday so'lik mazhabni tark etgan. Yoshlik davrida yakan xonlik madrasasida har xil ilmlarni voyaga yetkazib, mutolaa qilgan xalqparvar, adolatli Sulton Abdullaxonga intayin sadoqatman odam edi. U Amir Kabir Hinduqush Mirzaning zamondoshi va yaqin do'sti bo'lib, Hinduqush Mirzaga o'xshash Sulton Abdullaxonning har qanday farmonini to'g'ri xato deb ayirib o'tirmay, sadoqatmanlik bilan bajantil o'rinlaydi. Sulton Abdullaxon hokimiyatini qo'llash, xonlikni ro'naq topqizish yo'lida jon tikib ajr so'ndirgan edi. Sulton Abdullaxon Shahzoda Nurdin xonning o'limidan keyin texmi teriktek, texmi gumonxo'r bo'lib ketgan edi. Uningga yiroq yaqindagi hamma amirlari Shahzoda Yo'lbosxon bilan til beriktirib, o'ziga qarshi yo'shurun harakat qilayotgandek to'ylatdi. Shunga u amirlarini muqim bir joyda qo'ymay, davomliq almashtirib turdi. Shu kunlarda u kimga ishonish, kimga ishonmaslikni bilmaydi. Shahzoda Nurdin xonning o'limidan keyin o'zini yolg'iz, yig'ani qolgandek his qilgan Sulton Abdullaxon o'z vaqtida taxtni tortib olish xavfi bor deb gumonlanib, qolgan hisobda Jo'ng'or oqsomotlari ko'p parakandichilik selib turadigan Iroq, Namrat yurt chalishga hokimlikni belgilab avatgan inisi Shahzoda Ismoilxonni yorliq tushirib, Oqsuning noib amirligiga belgilagan bo'lsa-mu, inisi Ismoilxondan yanada xotirjam emas edi. Shu kunlarda Jo'ng'orlar yurtida panohtab, bir amal qilib Qashqarga qaytib kelib olishning planini tuzayotgan Shahzoda Yo'lbosxon bilan Xo'ja Hidoyatullo Ishon Qashqarning noib amir Mirza Mingto'roq cho'rasini ko'zga qadalgan mix deb bilib, uni bir amal qilib yo'qotish haqida plan tuzayotdi. Ular Jo'ng'or lashkarlarining himoyatida Qashqarga hujum qilib kelsa, lashkariy mahorat va urush tadbirlarida Hinduqush Mirzadan qilishmaydigan bu qeyri amirga tang kelanmasligi edi. Shundaqla Qashqar xalqining o'zlarini qo'llamasligidan ansiraydi. Vujudida bahodirlik, mardlik fazilatlaridan qo'rqinchoqlik, nomatlik fazilatlari ustun turadigan Xo'ja Hidoyatullo Ishon oxir yana hiyla mikr xalqisining og'zini ochdi. Miladiya 1667 yil bechida Sulton Abdullaxon noma'lum yaxshi niyatli kishilar tarafidan qo'lga kirgizilgan Mirza Mingto'roq cho'rasining nomida Shahzoda Yo'lbosxonga Qashqarni topshirib berish, Yo'lbosxonning xonlik taxtiga chiqishi uchun Amir Kabir Hinduqush Mirza bilan birlikda kuch chiqarish. Shahzoda Yo'lbosxon Qashqarga kelgan hamon Hinduqush Mirza qo'ldagi eng oliy lashkariy huquqdan foydalanib, Sulton Abdullaxonni nazardan qilib, Shahzodani Ostonaga taklif qilish xususida yozilgan xatni topshirib oldi. Ziyoda gumonxo'rlikdan paydo bo'lgan g'azabini besib ololmay, Hinduqush Mirzani Ostonada, Mirza Mingto'roq cho'rasini Qashqarda kallasini oldirdi. Hamda Qashqarga o'z qavmidagi amirlardan noib amir qo'yishga ko'ngil to'xtamay, Qirg'iz millatidan bo'lgan Amir Qo'ysari beyitni noib amirlikka tayinlab yorliq tushirdi.
Şunundan başlap Qashqar shahriga cho'gbag'ish urqidan bo'lgan bir turkum qirg'izlar tunji qitim rasmiy maqollashdi. Sultan Abdullaxon Xo'ja Hidoyatulloh Eshonning qora xat hilisiga yana bir qitim oldinib, o'z vaqtida Saidiya xonligini qaytadan birlikka keltirishga ko'p kuch chiqargan. Nurg'un lashkariy yurishlarda billi bo'lgan. Janggohlarda qon kechib, dushmanning qilich, nayza yo o'qlarga o'zini tutib berib qo'g'digan, xonlikning ro'naq tepishi uchun bir umr yurak qanini sarf qilgan sodiq amirlardan mangulik ayrildi. Mushu echinishlik fojiadan keyin xalqning Sulton Abdullaxonga bo'lgan noroziligi hassalab oshdi. Orda arkonlarning xonga bo'lgan sadoqati va ishonchi sustlashdi. Milodiya 1667-yil bosh kuz. Ostona. Orda beg'idagi Huzuri Sabah nomli kuzlik so'rining oldida shahona ravaqda Sulton Abdullaxon yolg'iz xiyol surib o'tirardi. Ravaqning atrofidagi olma daraxtlarida andili qizarib, sarg'ayib pishishga boshlagan olmalar yopirmoqlar orasidan xuddi uyatchan qizlardek maraydi. Sulton Abdullaxonning shu topda bu manzarlardan zo'q og'idek hapsi yo'q edi. U har qitim Shahzoda Yo'lbosxonning vafosizligini, Shahzoda Nurdinxonning vaqtsiz o'limini esiga olsa, yuragi azobdan o'rtanadi. Vujudini g'am tog'lari besib oladi. Xonlikning peshqadam sarkarda amirlari Hinduqush Mirza bilan Mirza Mingturoq cho'rasini oldirab o'limga buyurganligidan qattiq afsuslanadi. Ularning o'ziga osiylik qilib, qor yuz Shahzoda Yo'lbosxon bilan yezishgan heliqi mudhish xat eshigiga kelish hamon kallasi tugamas ziriyatlik xiyollar bilan chigilishib ketadi. Ularni oldirib o'limga buyurmasam bo'pti-ki. Hech bo'lmasa nazarband qilib jasoq tatgan bo'lsa, so'roq qilib o'z og'zidan bir gap anglab baqqan bo'lsa, Mirza Boborbay qatorliq bir qism amirlarning ularning gunohini tilib olib, shuncha yolvorishlarga quloq solgan bo'lsam cho'kashki. Heliqi maktubchi apsa. Maqsad muddolari shuncha tafsili yozilgan bo'lsa, ularning mendan nima uchun yuz o'rgis kelib ketdikina? Shuncha e'tiborlab, hurmatini qilib, yuqori mansab, martaba berib, shuncha yaxshi muomala qilgandim-ku ularga. O'g'lim, ilmlarimga ishonmagan bilan shularga ishongandim-ku oxir. Bilguchi Xudo. Odamlarning niyat iqbolini tushunib bo'lg'il bo'lmaydi ekan. Hinduqush Mirzaning kallasi ilinganligini anglagan Malik Muhtaram xonimning o'rniga kelib, hurkarab yig'lab ketgandi. Yig'lab turib, elishib qopla xon ota, butkul jahon sizdan yuz o'risimi, amir kabir otam sizga zinhor vafosizlik qilmaydi. Cho'qim yengilishdilar. Ashu xatda bir gap bor deb ayblaganini esiga olsa, oldiroqsonlik, gumonxo'rlik qilganligi uchun o'zini ming martaba ayblaydi. Malik Muhtaram xonim yilqi xatni ko'rib boqmoqchi bo'lib edi, xatni hech yerdan topolmadi. Yoki qo'ygan yerini aslayolmadi. Xat g'oyib bo'lgan edi. Malikning talabi bo'yicha Abdullaxon u xatni izlatgizdi. Butkul o'rnini yengni izlagandek qidirib o'tdi. Ammo xat oqdimi yo'q, ko'kdimi yo'q edi. Malik Muhtaram xonim u xatni ko'rib qandoq qilmoqchi ekan-da? Umi hech nima qilolmaydi. Menga o'xshash gangiraydi, ta'ajjublanadi, g'azablanadi shu. Mushu ish sababli mendimi qechib yurdi bu Malika. Qiz bola bo'lgani bilan ming yigit tegishsiz qiz edi-da. Bir emas, talay qitim chiqibdi. Ammo turli bahona sabablarni ko'rsatib, ko'rishni rad qildi. Xonning yerimi yo'lvas, uningdan neriroq yuray. Menimi yavatmisin yana degdekdi. Ajab uchiq so'zlik, yurakli qizdi-da u. Mana hozir men mo'ng'ishib bagdek, ishlarimni to'ksam, holmul bo'lishib bagdek odamim yo'q. Meni ko'rsa amirlar bo'rdan o'rkigan to'shqandek cho'chishidi. İmkan bor o'zini apqochidi. Har bir eg'iz so'zimga xo'sh-xo'shdan boshqani deyishni bilmaydi.
Şahzoda Abdunimon xon g'ayri bir bola bo'ldi. Gap so'rsang, bir eg'iz gapga bir eg'iz javob berdi. Bo'lmasa, kun bo'yi jimli o'tirdi. Ya o'zining dardini aytmaydi, ya kishining dardiga yetmaydi. Mushunda g'ayribsinib qolganimda yenimda tursa, ikki eg'iz tasalli bersa, beshim osmonga yetmasmidi. Chiroyi bo'y basti meni tatqini bilan xo'y payli meni do'rmabdi o bolani. Oqsudagi inim Ismoilxon hozir nima ish qilayotgandi? Oqsuning noib amirlik martabasiga tayinlanganligimdan xursandmidi? Yoki umi taxtga ko'z tikyotamdigandi? Yaqindan beri yuz bergan bu bir talay parokandachiliklar xili ko'p amirlarning ishonchisini ta'virtib qo'ydi ehtimoli. Kuchaning amri Xo'jiyar Qipchoqmo g'ayri so'z harakatlarda bo'lib yurgidek. Uning o'rniga vaqtida amir almashtirib o'tmasam bo'lmag'idek. Qashqadagi avom fuqaromo amir Qo'ysari beydan bakli norozi emish. Ularni muhim ishlarga qo'yganim xato bo'lmagandi, ha? Huzuri sabohdagi shahona ravaqqa O'daychibekning paliqlab kirishi Abdulla xonni tinimsiz xiyollar qo'rshovidan qutuldirdi. Onu hazretimga ma'lum bo'lg'ay, dedi O'daychibek hozirab höngülab turib, jiddiylashganlikdanmi yoki yugurib kelganlikdanmi aytavur uning bosh ko'zidan yomg'irdak qora tar quyiladi. Shahzoda Yo'lbosxon lashkar boshlab kelib Qashqarda tortib o'tdi. Qashqar Amir Qo'ysari beyi qechib ketibdi. Shahzoda bugun ati ichidla Ostoniga lashkar tatqidak. Kutilmagan bu shum xabardan Sultan Abdullah xonning yuragi qattiq qildi-da, ansiz so'qib ketdi. Topindan kirgan bir parcha o't butkul ishbog'ini o'rtab, memisidan chiqib ketdi. U yiqilib tushishdan o'zini oram-oram tutib olib turib, g'azab bilan so'radi. "Nima dedim?" Xonning dahshatli turqini ko'rib, O'daychibekning tili qalib olishib, bir titradi. Aslida shart sharoit pishib yetildi deb qaragan Shahzoda Yo'lbosxon bilan Xo'ja Hidoyatullo Eshon Qashqardagi Mirza Sharifbek, Mirza Iskandarbecklar bilan maxfiy aloqalashib, ish-teshidan moslashadiganligiga kelishgandan keyin o'zining 5000 ga yaqin lashkari va Jo'ng'orlarning 2000 kishilik himoyatchi qo'shini bilan Xo'ja Hidoyatullo Eshonning 3000 ga yaqin sulfiy lashkarlarining hamdamchiligida Qashqarga tegish qilgan edi. Hidoyatullo Eshonning xalifalaridan Molla Soqi bilan Molla Naqi otishda xilidan beri maxfiy so'lik targ'ibot elib bag'ashqa. Shahzoda Yo'lbosxon otish xalqining qizg'in qarshi elishiga erishdi. To'xtamasdan Qashqarga qarab ilgirladi. Bu chog'da Mirza Sharifbek bilan Mirza Iskandarbek qirg'izlarning zulmiga chidamay, savr qochisi Toshayli deb turgan Qashqar xalqini maxfiy tashkillab, hamma tayyorliqlarni bitirib, taqib turgan edi. So'nglashqa Shahzoda Yo'lbosxon sarkarda lashkarlarini boshlab, Qashqar shahrining sepi tuviga kelish hamon shahar xalqi ichidan qo'zg'aldi. Bu Allah to'polonga taqobil turishga ko'zi yetmagan Qo'ysari beyi sartlarning ishini sartlarning o'zi bajargan. Manga kerki oltin ko'mish dedida xazinni pok-pok supurib, xos qirg'iz navkarlarini agashtirib, shaharni tashlab qochdi. Yo'lbosxon Qashqar shahrini ana shunday osonlik qo'lga oldi. Shahzoda Yo'lbosxonga agishib, Jo'ng'or yili bir mezgil sargardan bo'lib yurgan Alshohbey, Alqulbek aka sarkardalar Qashqar shahrida tinchlik o'rnatib, avomni xotirjam qilgandan keyin ustozi Hinduqush Mirzaning Sulton Abdullah xon tarafidan Osiy deb qorilib o'ldirilganligidan xabar tepib, ham hayron bo'ldi, ham qattiq hasrat chekdi. Bu ajoyib shum xabarni Shahzoda Yo'lbosxon bilan Xo'ja Hidoyatullo Eshonga aytib berdi. Buningdan oldin xabar topgan. Ammo vaqtincha sir tutib kelgan Shahzoda bilan Eshon qoqoqlab kulishib ketdi. Bu ishning endi yo'shirg'idek yeri qolmadi, janobi sarkardalarmo xabardor bo'lib qolg'ay, dedi Shahzoda Yo'lbosxon kulib turib.
Bu ishlarni Janobi Piri Bözürük Qutbul Aqtob Ishon hazratlarining kashfu karomatlarining natijasidir. Xo'ja Hidoyatullo Ishon bu ikki oq-ho'kiz sarkardiga o'zining qora-xat hiyilisi orqali vujudga chiqargan bu katta ishini alohida maqtanib turib so'zlab berdi. Oq-ho'kiz sarkardilar bu suiqasning ujur-bujurigacha to'liq xabar topgandan keyin maqtash ta'ma qilib qarab turgan Hidoyatullo Ishonga ko'p bir nima demadi. Ammo shu kuni kechasi bola chaqinlarini elib Qashqar shahridan g'oyib bo'ldi. Shuningdek keyin ularning hech qanday izlariga bo'lmadi. Shahzoda Yo'lbosxon bu oq-ho'kiz sarkarlarning Hidoyatullo Ishonning planlagan nomardlarcha suiqasidan qattiq yerginib, ham Ishonga yantoyoq bo'lgan shahzodadan ko'ngli qilib, hokimiyat ishlarini tark etganligini zinhor xiyoliga keltirmaydi. Shunga bu oq-ho'kizlarning o'zi bilan xo'shlashmayli ketib qolganligidan afsuslangan bo'lsa-mu, ularni tezda esdan chiqardi. Ularning o'rniga Mirza Sharif bey bilan Mirza Iskandar beyni amir lashkarlikka tayinlab Ostonaga yurish qilishga ishini biladi. Sultan Abdullaxonga o'g'li Shahzoda Yo'lbosxonning Qashqarni tortib olibmi shukr qilmay Ostonaga yurish qilmoqchi bo'lganligi, taxtni tortib olish niyatidan texichi yonmaganligi qattiq xor keldi. Qari yuz noinsof o'g'lini jazolash uchun shaxsan o'zi lashkar tortdi. Ostona amiri Mirza Bobobayning bu lashkari yurishda xonga hamda bo'lib billa berish talabini rad qilib, uni Ostonani muhofazat qilishga qoldirdi. Yenisarga yetib kelganda, Yenisar qal'asini saqlab yotgan sarkarda Shirali Bahodirni nima uchundir o'zi bilan billa elib olg'isi kelmay, Ostonaga qaytishga farmon berdi. Qiblagohimga ma'lum bo'lg'ay, dedi Shirali Bahodir Abdullaxonning o'zini hamroh qilib jangi billa elib bormay yoki Yenisar qal'asini davomli qo'g'dashga buyurmay, sababsizla Ostonaga haydaganligidan norozi bo'ldi. Yenisar qal'asi Ostonaga o'tishdagi muhim o'tgan. Lashkariy ishlardagi o'rni intayin muhim edi. Shunga bu joyni mudofiasiz holatda tashlab qo'yishga bo'lmasmiki? Demisingizmi bilma sarkarda? Dedi Abdullaxon qapqinib turib. Siz farmonni ijro qilishni biling. Bosh ustiga, dedi Shirali Bahodir ilojisiz beshini tuvan silib. Sultan Abdullaxon amir sarkardalarni bir o'rindan uzun turg'izmaslik odati bo'yicha Shirali Bahodirni Ostonaga mangdirib yoki Ostonaning mudofaa ishlaridan xotirjam bo'lolmay yo'lga soldimi, sababini hech kim bilmaydi. O Shirali Bahodirning taklifiga quloq solmay, Yenisar qal'asining mudofiasini 500 nafar qeyri-churi lashkarlarga tashlab qo'yib, qolgan lashkarlarni ilg'or qo'shiniga qetib, Qashqarga qarab yo'lga chiqdi. Ota bolaning qo'shini Paychanda do'qirishdi. Yo'lbosxon dadisi Sultan Abdullaxonga 100 kelishdan xijil bo'ldimi qandaq safning oldiga chiqmadi. Ilgari Xo'ja Hidoyatullo Ishonmo har xil ehtimollikni nazarda tutib, shahzodaga hamroh bo'lish bahonasi bilan orqa safda qoldi. Uning shahzoda Yo'lbosxondan bir qadam neri bo'lmasligidagi asosliq maqsadi shahzodaning dadisiga qilish tanlashdan yo'lqi verishidan to'sish edi. Jang to'limi shiddatli bo'ldi. Yarim kun davomlashgan qirg'inchilikda xon lashkarlariga ko'p talofat yetdi. Chunki Qashqar lashkarlarining soni, jangovarligi xon lashkarlarininkidan xelili ustun edi. O'g'li bilan uchrashibla g'azibi qaynab toshgan Sultan Abdullaxon uzoq yo'l besib kelgan lashkarlarni orom oldirishni esidan chiqarib, jang qilishga farmon tushirgan edi. Hamda Qashqar lashkarlarini amaliy kuchini to'limi tuvan mo'ljarlab qo'ygan edi. Ha degandila lashkarlarining ko'plab qirilib, jasoratining suslab ketib qolganligini ko'rgan Sultan Abdullaxon jang vaziyatini o'ngishig'idek biror muvofiq tadbir topolmadi-da, yengilganligiga tan berib, lashkarlarga chekinishga buyruq berdi. Yenisar qal'asiga chekinib turib, Ostondan ko'proq lashkar yo'tkab kelib, ondan aditini beray bu qog'ishdek ko'rdi, deb o'yladi Sultan Abdullaxon.
Afsuski, xon lashkarlari tez sur'atda chekinib, Yangisarga kelganda qal'ani allaqachon shahzoda lashkarlarining egallab bo'lganligini ko'rib, hong-tong qoldi. Shir Ali Bahodirning gapiga kirmaganiga, hech bo'lmaganda uni Yangisar qal'asini saqlashga qoldirib qo'ymaganligiga ko'p pushaymon edi. O'z vaqtida Yendiqush Mirzadan yengilib qolgan Al-Shohbay, Al-Quldek aka-uka sarkardilardan Qashqarni tinch saqlashga va mustahkam qo'g'dashda Yangisar qal'asining to'lmi muhimligini, Yendiqush Mirza Yangisar qal'asini to'ydirmay tatib olganligi uchun chekinish yo'lini uzib, osonlik yengilib qolganligini anglagan Xo'ja Hidoyatulloh Eshon shahzoda yo'lbosqonga yo'l ko'rsatib, Yangisar qal'asini tortib olishga yo'shirin lashkar mangdirgan edi. Mana endi ular Yangisar qal'asini tortib olib, Sulton Abdulloh xonning eng oxirgi umidini butunlay yo'q chiqargan edi. Sulton Abdulloh xon mag'lub bo'lgan qo'shinni boshlab, to'xtamay Ostonaga chekinishga majbur bo'ldi. Uning yarim kun jang qilib, holdan ketgan qo'shiniga tez suratda chekinish, amaliyotda qichish to'limi ig'ir kelgan edi. Shahzodaning lashkarlari mushu suratda qirchab qilib qo'g'lab beradigan bo'lsa, xon lashkarlarining jasadi butunlay Yemitning seydi qoladi. To'liq qalbiga yuzlangan shahzoda Yo'lbosxon dadasining yuzini ayab qoldimi? Yoki g'alaba qilish ishonchisini yo'qotib qo'ydimi va yoki Ostondan hamdamga keladigan zo'r qo'shin bor deb xato mo'ljarlab qoldimi? Aytavur sarkarda lashkarlariga qo'g'lashni to'xtatishga farmon berdi. G'alba ishonchisiga to'lib toshgan Xo'ja Hidoyatulloh Eshon mushu yo'sinda qirchab qilib, Udul Ostonaga berish va Ostondagi Ishoqiya sulkidagi dushmanlardan qonliq qisosini erishini ko'nglida tukib turganda, shahzodaning tuyuqsiz tushirgan bu farmondan qattiq norozi bo'ldi. Ammo g'idin pilin qilolmadi. Chunki nima degan bilan lashkariy huquq shahzodaning qo'lida edi. O, shahzoda Yo'lbosxonning jangda nusrat qozonib turibmi, parishon ko'ringan chiroyiga qarab, ko'nglidan allaqanday xiyollar kechdi. Shu topda Yo'lbosxonning kallasi ziddiyatlik xiyol aslamalar bilan to'lib ketgan edi. Ana Vali Ahdi deb jakorlanib, Qashqarning noib amirligiga tayinlangan 8 yoshli shahzoda Yo'lbosxon ko'ngan o'rda turmushidan, ota-onasining illiq quchog'idan, billa o'ynab cho'ng bo'lgan do'stlaridan ayrilishga ko'zi qiymay, Qashqarga bormayman deb g'alva qilib yig'lamoqda edi. Onasi Xonish oyimni o'g'ildan ayrilishga qiymay, unsiz yosh to'kmoqda. Yig'lama shahzoda. Cho'p jo'ngli bo'lib qolgan yigit bolami yig'lamdiki. Moshunda qilsangiz, cho'ng bo'lganda qandoqmi bir elning xoni bo'la olaysiz. Gapanglar. Men sizni pat-pat ko'gili barman, dedi Sulton Abdulloh xon shahzoda Yo'lbosxonning beshini va eqib chuvib ketgan po'tlisini ertib turib. Xon bo'lish degan so'zning ma'nosini texi to'liq tushunmaydigan erki shahzodaning qirqirib yig'lig'ini yig'lagan edi. Dada o'g'ilni dast ko'tirib bag'riga mahkam bosdi. Yüz ko'zlariga otiliq mehr bilan bir nechin suyayotgandan keyin alohida yasab, Jabdug'on shahoni mapiga o'ltirg'izib, shahzodani qo'rg'idab mangdigan amir sarkarlarga "Menglar" deb qo'l siltadi. Shaqqidi kayniga o'rib turib oldi. Yo'lbosxon Qashqarga kelgandan keyinmi, u da 2 yilgacha ota-onasining qag'ishini qilib yig'ladi. Keyincha dada va'dasida turib uni yo'qlabmi keldi. Ota bola bir-biriga qonmay quchoqlashdi, suyishdi. Oradan yana bir necha yil o'tdi. Cho'ng bo'lib, xilil aql kirib qolgan shahzoda Yo'lbosxonmi Vali Ahdi xon degan so'zlarning ma'nosini to'liq tushundi. Qashqar shahzodaning jannatiga, kichik podshohligiga aylanib qolgan edi. U bu yerda diginni qilib cho'ng bo'ldi. Atrofidagi amirlari yaxshi ko'rinish uchun uningga har xil o'yin tomoshalarni o'rgatdi. Ko'ngil echish, bazmi so'rinlarini uyushtirib berdi. Hamdullah 13 yoshga kirgan vaqtida quchqiga ayollarni solab berib, jimar lazzatini tetdi.
Shuningdan keyin shahzoda rasmiy buzildi. Bədəxlik qılıqlığı 5 yillikli kirib ketdi. Onun və əmirlərinin zulmidən Qashqar xalqi qanğır qaqşıdı. Şahzadəni tezrək xanlıq taxtiga o'ltirg'izib, o'zlari ordining katta əmirlərdən bo'lish təməsində ətrafidagi əmirlər turli usullar bilan shahzodaning yuragiga xon bo'lish vasvasini so'ndirib etdi. O, aşu əmirlərinin dəvət qilishi bilan dadisi Sultan Abdullah xonning hajga mangan fursatidan foydalanib taxtda o'ltiribmi baxti. Taxt degan shundoq qudratlik narsa. O taxtda o'ltirib edi, barliq o'rda arkanlari qo'l bog'lab uningga farmonbardor bo'ldi. Nima sababdandir haj safaridan ancha uzab ketmagan dada qaytib kelib taxtda beso'roq o'ltirganlik gunohi uchun o'g'liga qattiq g'azabladi. Hatto o'limga buyurdi. Agar shu chaqda o'rda amirlari uni tilib olmagan bo'lsa, shu chaqgacha so'ngaklarimi tuproqqa aylanib ketgan bo'lar edi. O shu chaqda dadisiga boladan taxtning to'lim muhim ekanligini tushundi va kunlarning birida bu taxtni cho'qim qo'liga keltirish haqida qasamyod qildi. Keyingi kunlarda kimlarningdir og'zidan xon oliylari shahzoda Yo'lvosxonning vali ahdiligini bekor qilib, inisi shahzoda Nurdin xonni vali ahdi qildigan bo'pti degan mish-mish gaplarni angladi. Bu so'zlar uning ko'nglini to'limi yerim qildi. Xon bo'lish orzusi kundan kunga kuchaydi. O'ltirib qopsa, kallasidan chiqmaydigan bo'ldi. Ana ashundoq kunlarda uningga Xudo donishmand Parvizrik Hidoyatulloh Eshonni uchrashtirdi. Eshon tunji bo'lib, uni sulton, xon deb atab, yuragini cheksiz xushallikqa cho'mdirdi. Bu so'zlarni anglab, u o'zini go'yo xon bo'lgandek his qildi. Eshonning bildiganlari to'limi jiqgan. Uningga ostondagi taxtda o'ltirmaymi xon bo'lg'ili bo'ldiganligini bildirdi. O o'zini Qashqarda xon deb chakarlab, juma namozida o'qildigan xutbadan dadisining ismini chiqarib o'tib, o'zining ismi bilan o'qitdi. Shuningdan keyin dada yorliq tushirib, uning noib amirlik martabasini, vali ahdilik martabasini rasmiy elib tashladi. Mushundaq ahvolda u o'sha donishmand Eshonning yo'l ko'rsatishi, madad berishi bilan qat'iy g'ayratga kelib, dadisiga boyqut qildi. Dada bola o'tirsidagi cho'ng majra mushuning bilan rasmiy terildi. O dadisi avatgan jazo yurish qiluvchi to'manlagan lashkarlarga tan kelanmay, o'zligidan panohlik tilab yot allaga qochdi. Sarson, sargardon bo'ldi. Bu jarayonda dadisidan ko'rmagan mehribonlikni Eshondan ko'rdi. Tasallilarga erishdi. Oxirida yanala ashu avliyo Eshonning yo'l ko'rsatishi bilan Qashqarni qaytirib oldi. Aslida dadisi lashkar tortib kelmasimi? U ostonaga lashkar tortib berib, dadisidan taxtni tortib olmoqchi. O'zining ashu dadisizmi xon bo'la oladiganligini ko'rsatib qo'ymoqchi edi. O sarkarda lashkarlarga ostonani ko'rsatib turib, qo'lni shundoqli shiltgan bo'lsa, qarchab, sirto'qay qilib, xuddi qo'y to'pig'i etilgan bo'rdek mangan lashkarlari uningga ashu qudratlik oltin taxtni bugun ati ichidala elib beradi. Ammo qerib choy soqollariga oq kirgan. Mag'durdan qolgan dadisining o'g'lining oldiga tushib, jonni olqonga elib, o'lar tirilishiga baxmay qechishini ko'rish. O'g'il uchun to'limi nomusliq ish ekan. Nimali bo'lsin, dada emasmi? Uni erkilatgan, papi degan, potli manqillarini etgan, mehri bilan quchoqlab bag'riga bosgan, qonmay suygan. Suyingan dada ashu emasmi? Butkul bir elning xon egisi bo'lgan bir odam endilikda o'g'lining oldida xuddi mushukning oldidagi choshqandek bechoralar chiqashsa, uni ko'rgan el ra'iyat nima deydi? Ashu bechora baxtsiz dadini masxara qilamdi yoki vafosiz o'g'liga la'nat o'qimdi?
Şahzadə Yolbasxan halqılıq paytda qandaq bir kuchning turtkisidan lashkarlarni qirchapni to'xtatib, orqaga qaytishga farman tushirganligidan o'zimi texicha hayron. Balkim u o'zining ashu dadisining pushti ekanligini birdilla esiga olgandi. Balkim yuragining bir yerlarida ko'milib qolgan farzandlik mehri birdilla yelinjab ketgan. Yetti qat yerning chigidagi yılanning köşigini bildigan Xo'ja Hidoyatullo Eshon Shahzoda Yo'lbosxonning o'zini yo'qotgan holda cheksiz xiyolga berilganligini ko'rib, ancha bosh qotirmayla Shahzodaning ruhiy dunyosida g'alyon ko'tarayotgan ziddiyatni butunlay tushunib yetdi-da, qattiq cho'chib ketdi. Shahzodaning qallasida bunday xiyolning paydo bo'lishi to'liq xatarlik. Bunda qarab turmaslik kerak. Birər tədbir qo'llanib, ota bola o'tirsidagi adovat tugminining suyini ulg'aytish kerak. Shundaq bir hiyni-shildaki Shahzoda Yo'lbosxonning vujudida yolqinlagan qisos o'ti, yuragidagi dadisiga bo'lgan barliq mehr-muhabbatlarni ko'ydirib, kul qilib assan. O'g'li Shahzoda Yo'lbosxondan qattiq yengilgan Sulton Abdullaxon obro'yi to'kilgandek his qilib, haftadan beri Shohinshinga qabulga chiqmay o'tadi. Orda erkanlari har kuni atigini salomga hozir bo'ladi-da, biror osh pishim asnab o'ltirib, yana bir-birlab ketib qoladi. Bugun qabulga Maxtumzoda Xo'ja Abdulla Eshonmi kelgan bo'lib, boshqa orda erkanlariga o'xshash kursda o'ltirmay, taxtning uduldila marmar tashlab yetkazilgan yerning ustidagi o't qashdek qizil gilamda yukinib o'ldirganicha ko'zini yerim yumib, qo'ldagi kahravo tasvini tinimsiz seriydi. Qomatlik gavdasi to'xtamay ikki tarafga tavraydi. Turqidan muhim ish bordak. Xon bilan qat'iy ko'rishishga niyat bog'lagandek. Xon qabulga chiqmasa, Shohinshindan faqatlik ketmaydigandek ko'rinadi. Amirlar xonni kutaverib zerikkan bo'lsa-mu, pari buzurukning bu turqini ko'rib, eng avval Shohinshindan chiqib ketishga petinolmadi. Shohinshin ichi temtasliqqa cho'mgan bo'lib, saroyning o'ttirsidagi fontandan etilib chiqayotgan suvning yaqinlik shildirlashlaridan boshqa hech qanday ovoz yo'q edi. Amirlarning xiyolchan turqidan ularning nima o'yladi, nima ko'yladi ekanligini bilib olmoq to'liq qiyin edi. Kunch bo'lay deganda haram og'isi Shohinshinga kirib keldi. Farmoni oli, Pir buzuruk Xo'ja Abdulla Eshon hazratlari, Lashkari divonning amir kabir Cho'pik mirza, Ostona amir Mirza Bobobaylar adolat saroyiga qabulga kirgay. Boshqa amirlar saroydan yong'ay. Barliq orda erkanlari dörrida o'rinlaridan turishdi-da, qibligahimizning himmatiga hashqalla deyishib sirtga chiqishdi. İsmi chiqqan uchaylan adolat saroyiga qarab menishdi. Adolat saroyi Abdullaxonning yuqori darajalik amirlari bilan muhim ishlarni kengash qilgan xos kengashxonasi edi. Odatdagi amirlarning bu saroyga kirish salohiyati yo'q edi. Buningdan boshqa yana saxovat saroyi, ma'rifat saroyi, bahodir saroyi, shodlik saroyi, huzuri muborak qatorliq saroylar bor edi. Xon bu saroylarda urdi yusuni. Qoida bo'yicha turli qabul, kengashlarni, ziyofatlarni o'tkazib turadi. Faqat xonning taklifiga musharraf bo'lgan kishilar bu saroylarga kirib, turli kengashlarga qatnasha oladi. Ziyofatlarga daxil bo'la oladi. Shahoni kursida to'limi tushkun turgan Sulton Abdullaxon kirib kelgan Eshon bilan ikki amirning salomini so'sla ilik oldida o'tirishga ijozat berdi. Muhtaram Pir buzuruk va janobiy amirlar, dedi Abdullaxon oradagi sukunatni buzib. Sizlarni chaqirtishimdagi mudoim shulki, men bir haftadan beri qayta o'ylanib, Shahzoda Abdumo'min xonni valiahdi, Naib xon deb jakarlab, taxtni o'tkazib berish qarori qildi. Bu vaqtda sizlarning ikki og'iz maslahatingizni anglab boqayman. Janobiy qibligahim, deb oldirib kelib so'z oldi Xo'ja Abdulla Eshon.
Buyuk saltanatimizning ashaddiy dushmani. İşkiyachi nomusulmon ozg'un mulklarning damini tushib ketgan osiy shahzoda Yo'lbosxon Qashqar, Yenisar, Maralbeshi, Seriqo'l, otish zaminlarini o'z tasarrufiga elib, yo'l yurtlardagi ra'iyatning tinchligini bozib, elga eg'ir baloyi ofat keltirmoqda. Ul ishqiyachi mulklarning nopok oyog'ini o'z zamin tasarruflaridan pak tozlamay turib, Şahzade Abdülmemin Han'ı naib xonlik taxtiga o'ltirg'izish to'lim oldiroqsonlik bo'lur. Chunki Qashqarni tinchitmay, ishqiya murtatlarni jazolamay turib, bu saltanatga oromlik bo'lmas. Muhtaram Parvizorov, nihoyat o'rinliq maslahat berdilar. Dedi Sultan Abdullaxon yanada shu parishon qiyofatda. Ammo Şahzade Yo'lbosxonning ishqiya sulkiga irodat qilganligi sababli ularni jazolamoqqa, Saidiya tasarrufidan qo'g'lab chiqarmoqqa yorliq tushirmak basli mushkuldir. Bu ish ota-bola o'tirimizdagi nizo adovatni yomonlashtirishda izchil sabab bo'lib keldi. Men ko'p o'ylandim. Jahonda ota-bola taxt talishib, qon to'kishibdi. Lashkar tortib, qilich tanglashibdi degan to'qu la'natning ahonati bahmi yomon ekan. Odamga ziyoda xo'rlik his qildirdi ekan. O'z pushtidan tomgan farzandidan zinhor tang'il bo'lmas. Maylilar. Shahzoda o'z tasarrufiga olgan ashu ziminlarga shukr qanoat qilib, inisi Shahzoda Abdulmo'min xonning noib xonlik o'rnini e'tirof qilsalar, bu adolat nizoni bo'ldi qilib, behuda qon to'kishdan saqlanayli. Elimo, el bu tugumas yangi jadallardan ko'p riyozat chekdi. El yurtning xotirjamligi, osoyishligi hammadan afzal. Maxtumzoda Xo'ja Abdulla Eshon Sulton Abdullaxonning kang qo'rsoqlik bilan Mo'rasan yo'lni tutganligidan to'lim afsuslandi. Ashaddiy raqibi Xo'ja Hidoyatullo Eshon boshchiligidagi ishqiya sulkining Qashqardan iborat munbat Tangri zaminga qaytib kelib, qaytadan bosh ko'tarish fursatiga erishganligidan ichi rahmi odab ketdi. Ularni Sulton Abdullaxonning sarkarda lashkarlariga tayinib, yana bir qatim qirg'in qilish fursatiga erishalmaganlikdan qattiq hasratlandi. Va allaqachon bir qarorga kelib bo'lgan Sulton Abdullaxonga endi gap yurgizolmaydiganligini his qilib jim bo'ldi. Ana hazratimga ma'lum bo'lgayki, dedi Amir Kabir Cho'pik Mirza, u Hinduqush Mirzaning o'limidan keyin amirlik martabasiga ko'tarilgan edi. Ro'yobga chiqmagan Anjon yurishidagi qarmuzliq davon yo'lida xon lashkarlarining xillangan qismi hali ko'p talofatga yo'liqqanligi uchun har qancha tirishchilik ko'rsatgan bo'lsaqmi, o'rnini texnichila to'ldirib olmadik. Yangidan ilingan lashkarlar davomli mashq qildirilayotgan bo'lsa-mu, jangbozlik mahorati ancha voyaga yetmadi. Rasmiy janglarda bahodirlik ko'rsatishdan ko'p yiroq. Shahzoda Yo'lbosxonning Ostondagi yana lashkar tortish niyatining boy yo'qligi tek qarang'u. Shunga olimodis yuz beradigan ishlarning oldini olish uchun Oqsuv bilan Xotandan Ostondaga bir bo'lak xillangan lashkar yetkazib kelishga farmon berilgan bo'lsa, Xotandan vaqtincha lashkar yetkazmay turayli. Anlashimcha, ne tarafda Mo'ng'ullar yanada parakandichilik paydo qildi. Xotanning tinchligini saqlash uchun ularning lashkari kuchini bo'lib o'tmay turayli. Ammo Oqsuvdan yetkazib kelgan lashkarlarning sonini o'zlari belgilasa, atali yorliq tushirayli, dedi Abdullah xon. Ana hazratimga kichkina iltimosim bor edi, dedi Ostona amiri qo'shimcha Ostona muhofizachilar qo'shinining sarkardasi Mirza Bobobek to'vanchilik bilan. Qani so'zingizlar, dedi Abdullah xon. Baya ana hazratim buyuk saltanatimizning tinchligi uchun Shahzoda Yo'lbosxonning gunohini kang qo'rsoqlik bilan afv qilib, Shahzoda bilan aflashib qilish o'yi borligini aytdi. Albatta, ota-bola o'rtasidagi o'xshmaslikni tugatib, adovatni yo'yib tashlab,
bir dasturxonga jam bo'lsa, el yurtning baxti uchun besar savobli ish bo'lgan bo'ladi. Ammo Nadon shahzoda ulug' davlat panohimning bu dono o'yini texib bilmaydi. Padarning farzandiga nasihat qilgan hisobda o'y xiyollarini bayon qilib, bir maktub tutib avatgan bo'lsa, shahzodamo oliylarning niyat muddaolaridan xabar topib, yomon yo'ldan qaytsa, ajab emas deb o'ylayman. Sultan Abdullaxon bir oz o'ylanib olgandan keyin Mirza Bobobayning talabiga qo'shilganligini bildirib, beshini lanishdi. Dadisi Sultan Abdullaxonning avatgan xitining ta'siridanmi yoki boshqa bir sababdanmi aytavur shahzoda yo'lbosgan xelili tinjib qoldi. Shuning bilan kelar yili bahorgacha ozg'ini kam bir qish ichida Sahidiya xonligida nisbiy tinchlik asliga kelgandek holat shakllandi. Anglayotganlar Beliqut to'ridan olitilayotgan ovozliq asarlar sahifasi. Miladiya 1668-yili bosh bahor. Qashqar. Xo'ja Hidoyatullo Eshon shahzoda yo'lbosgan bilan birlikda Qashqarni qaytadan tasarrufi olgandan keyin necha vaqtdan beri Ishoqiya so'lkidagi so'fi darvishlarning taqibidan cho'darib qolgan Yag'dudagi Hazrat mozori bilan Hazrat xonqosi qaytadan ovotlashishga boshladi. Mana hozir bu yerdan Qutbul Aqtab, Sultonul Muhaqqan, Xo'ja Hidoyatullo Eshon parvizirlikni tavob qilgan so'lki ishqiya murt muxlislarning oyig'i o'ksamaydi. Hidoyatullo Eshon kamolatga yetgan so'zmanligi. Anglag'uchilar ko'nglini vasvasik sog'uchi targ'iboti nutqi bilan kishilar qalbini moyil qilib, ularni ishqiya so'lkiga da'vat qilyotadi. So'lik g'avg'olarining dardini yetkish tortib, ruhi va jismoniy jihatdan ig'ir jarohatlangan nodon Qashqar xalqi texi yaqindili beshidan o'tkazgan dahshatli fojialarni unutib, to'p-to'p bo'lib kelishib, Hidoyatullo Eshonga qo'l beryotadi. Hazrat xonqosi oldidagi maydonda bir mazgil tashlanib, bir g'erish to'pi besib ketgan ashaddiy sulki Ishoqiya murtlarining to'q suydiklari bilan to'lib ketgan bu tosh qazonlar dastlabda biri qaynagan bo'lsa, mana hozir 3 qaynayotadi. Shundaqdimi tosh qaynoqlar Mazar podshoh hazratlari besib yotgan bu muqaddas tavobgohni ziyorat qilib kelgan murshid, so'fi darvish, qalandar, bekorchi loyg'azillarning koshkullariga usulib ulgurmaydi. Bekor tomoqni yeb qo'rshiqqa to'ygan bu so'fi darvishlar Hazrat xonqosida alqi suhbat qurib, jarri samo soladi. Ularning hum-humlari palakka o'rlaydi. Har tortishmoq usuli o'ynab, gulib dastlashlardan xonqoning tomlari titraydi. Ya ilohim hamdun birla hikmat aytib, zoti ulug' xo'jam seg'inib keldim sana. Tövbe qilib gunohimdan qo'rqib yotib, zoti ulug' xo'jam seg'inib keldim sana. Sen oshiqni Alloh suyib bandam dedi. Ori yo'lda qolmasin deb g'amin yedi. Yolg'onchilar didorimni ko'rmas dedi. Ishq bobida mahkam bo'lib turdim mana. Hum Allah hum. Haqiqatdan hikmay aytdim bilmas kishi. Yolg'on oshiq hiyla bilan tutmas kishi. Chin oshiqning nurg'i to'lur ichi teshi. Aqdim eshib bu so'zlarni aytdim mana. Hum Allah hum. Hidoyatullo Eshon bundaq zikri suhbat, jarri samolaga ko'pincha vaqtlarda qatnashmaydi. Shahzoda yo'lbosgan orqali yetmoqchi bo'lgan maqsadlarini amalga oshirish haqidagi tinimsiz xiyollari bundaq g'avg'o qaynagan so'rindan tinch xotirjam xutubxonasiga kirishga haydaydi. O Wang Chung'dan xoli xutubxonasida jimjit o'tirib, turli plan tadbirlarni tuzaydi. Yeni mikrlarni o'ylab topadi. Bugun u xutubxonasida o'zi yolg'iz yarim kun xiyol surib o'tirgandan keyin
asta medallab o'rnidan qo'zg'aldi-da, eshik tubidagi so'fi xizmatkoriga, xonqodagi halqa suhbatga boshchilik qilayotgan xalifasi Molla Soqi bilan Molla Naqini chaqirib kelishni buyurdi. Uzoq o'tmay xutubxonaga ikki xalifasi kirib keldi. Eshon o'ziga intayin sadoqatli, kuchtinggur, o'limga buyursimi bosh tatmaydigan bu ikki murtiga shundoqli qarab, birdilla qayri aqlchisi va parvishkor Abdurazzoq xalifani esiga oldi. Ko'ngli to'limi yerim bo'ldi. Bu ikki xalifasi uning har qanday buyrug'ini, har amallarni qilib bejandil o'rinlayoligini bilan Abdurazzoq xalifaga o'xshash kalli ishirtish, ishqiya sulki uchun Xo'ja Hidoyatulloh Eshonning maqsad muddaolari uchun o'z oldiga biror ishni planlab qilishni bilmaydi. Navoda Abdurazzoq xalifa haligacha hayot turgan bo'lsa, Hidoyatulloh Eshon bundoq cho'ng kichik ishlarning hammasiga o'zi kalla qotirib, plan tuzib, ilm mikr tayyorlab, haraj tortib yurmas edi. Shu vaqtda u Abdurazzoq xalifaning Xo'jazodam sizli shahzoda Yo'lvosxon bilan birga ketib, yaqin yurtlarda bir mezgil panohlab tursalar. Men bu yerda qilib, so'lik Tavratga turay degan maslahatiga kirmasam bo'ptikan degan o'yga keldi. Shu yili Shahzoda Nurdinxon bilan Maxtumzoda Xo'ja Abdulloh Eshonga agishib, Qashqarga kelgan Ishoqiya murtlari Hidoyatulloh Eshonni topolmay, Abdurazzoq xalifani tutib olgandan keyin Xo'ja Abdulloh Eshonning buyrug'i bo'yicha Qashqardagi so'lki ishqiya murtlarga ibrat qilish uchun butkul Qashqar aholisini Eidgoh maydoniga yig'ib, Abdurazzoq xalifaning qip-yalang'och qilib, bir tal to'g'ri qo'yilgan bodor yog'ochga do'ng'aytib chambarchas bog'lagandan keyin naqtiga maxsus yasagan tunuka nogayni tiqib, qurqurab qaynayotgan yog'ni ashu nogaydan qo'yib, inson qalbidan chiqqan dahshatlik usul bilan qiynab o'ltirib o'tgan edi. Har qatim birer shumliqni, birer razil suiqasni amalga oshirishni ko'ngliga pikkan Hidoyatulloh Eshon maslahat sog'idak, yo'l ko'rsatkitek odamni topolmay Abdurazzoq xalifani esiga oladi. Uning o'limidan hasratlanadi. Chunki u Abdurazzoq xalifaning aqli ko'rsatishi, plan tuzishi bilan nurg'un raqiblarining piyini qirqib, yo'ldagi to'salg'ularni yo'qotishga muvaffaq bo'lgan edi. Mana endi Hidoyatulloh Eshon xuddi bir qantidan ayrilib qolgandek bo'lib qolgan edi. Eshon hasratlik xiyoldan esini yig'ib, oldida nima topshiriqlari borken Eshon param deb farmonbardor bo'lib turgan Molla Soqi bilan Molla Naqiga tom tubidagi naqshliq sandiqdan oldidan yezib tayyorlab qo'ygan ikki parcha xatni elib uzatdi. Ularga bu xatni elib nega berish, kim bilan uchrashish, qanday ishlarni qilish haqida tafsiliy tushuncha berdi. İşlarni maxfiy elib beringlar. Sir qat'iy oshkorlanmagan. Xabaringlarni kutaman deb qayta chekkeladi. Bugun Oltinliqum degan nom bilan mashhur bo'lgan Buyuk Saidiya xonligining Xon Jamat qabristonligi va uningga yondosh joylashgan Chiltanlarim mozori kundikiga o'xshashla taraf-tarafdan kelgan tavobchi ziyoratchilar, tilovatchilar, mazar gashit so'pi darvishlar va mushu mazorlikni makon tutib yotgan qalandar soillar bilan yangi bir hayot kuyini boshlagan edi. Bularning orasida esil ton sarpoyillarini kiyishgan esil zotlar, nemkesh ammo pokiz ustuvoshlarni kiyishgan oddiy kishilarmi, dehqonlarmi, allaqanday talablarning ijobat bo'lishini talab kelgan hojatmanlarmi, saqaymas kasallarga shifo ildab kelgan bechora bemorlarmi, topgan targiniga nashi elib chekadigan tejamal bangilarmi, ketsa qaysi bir boyning temini tiyishni mo'ljarlab qo'yib, hozir oromxo'da oftobda qoqilib uxlayotgan o'g'irlarmi, tavobchi ziyoratchilarning oldini to'sib, qo'lini tanglab turib olib, sadiq tilab jinini boqadigan g'urursiz o'rin soillarmi, yil bo'yi badaniga Xudoning yomg'iridan belak biror tomchi suv dartmaydigan, shu sababli a'zoyini kir to'ng'ra, kiyimlarini sarki besib ketgan, sochlarini o'stirib, ballarigacha qo'yib olib, paxpaytib olgan oshiq darvishlarmi,
Sülki ishqiya targ'iboti bilan shug'ullanayotgan murtatlarni tutish uchun tamiz qilib yurgan Ishoqiya sülkining xufiya payloqchilari hammasi bor edi. To'yiqsiz mozorliqning bir burjigida qisqili olli to'plan ko'tarildi. Atrofdagi tavobchilar ularga shundoqla qaradi. Anch parvo qilmay o'z ishlariga mashg'ul bo'ldi. Aslida Ishoqiya sülkining xufiya payloqchilari bir so'pi sifat odamni sülki ishqiya targ'ibotchisi deb tutib olib, bosmoqtab bog'lab o'tadi. Bundaq ishlar kunda degidek bo'lib turg'ashqa, mozorga davomli kelib turadigan tavobchilarning ancha diqqatini tortolmaydi. Diqqatini tortgan taqdirdami, xo'riki o'sib ketgan Ishoqiya sülkining payloqchilariga ikki og'iz villa gap qilishga petinolmaydi. Ishoqiya sülkining xufiya payloqchilari eliqi gumonliq odamni oldiga selib, Maxtumzoda Xo'ja Abdulla Eshonning yon ko'chaga joylashgan katta qasrga akeldi. Qasrning tashqirqi hovlisidagi maxsus so'roqxonaga soldi. Bir ozdan keyin tutqun boshqa bir hujraga chiqib so'roq qilindi. So'roqni Maxtumzoda Xo'ja Abdulla Eshonning jazo jasoqqa mas'ul xalifasi qildi. Sanki Matruzi Matrusun ismli shohidani xo'tallik mu'min musulmonman hojam. Ayta, qaysi sulhga irodat qilarsan? Men sulhga kirmagan hojam. Amsa boya cheltanlarim mazar hojamda nemishqa ishqiyachi murtatlarning xo'jisi Hidoyatulloh Eshonning ismini tilga oldim. U zoti muborakning ismini tilga olsa, nim bo'ldi hoja? Mana mandaq bo'ldi. Xalif shundoq deginicha tutqunning og'ziga qassida bir tastak serib atgandan keyin peshidagi hamrolarga buyruq qildi. Sagitinglar. Xalifa mas'ulning buyrug'i oxirlashib bo'g'icha tambal kelgan ikki so'pi qo'ldagi darra bilan javobgarni savoshga boshladi. Endi rostoni desa, qaysi haskatni hojam? Dedi javobgar burundan eqiyotgan qonni yengi bilan surtib turib. Xotandan ostoniga nima deb keldim? Hatta Muhammaddan hojamning qabrisini tavob qilg'ili. Yana nega borsa? Qashqarga nimaga borsa? Hazrat Mozor podshohi hojamning qabrisini tavob qilg'ili. Bu sepi o'zidan ishqiyachi murtatgan u. Rostini demigicha to'xtamay urala. Darila havoda yana pullanlashga boshladi. Javobgarning xotirjam turqidan bu so'roq qiynoqlarga oldin tayyorlab qo'ygandek so'roqchini qasdan qo'ldirlatib, diqqatini o'ziga bakarak buravotgandek ko'rinadi. "Voy, xo'sh bo'lay hojam, meni rahim qilsana", dedi bayatdan beri urilgan shuncho'la darraga g'ing qilmagan javobgar endi birdilla olli tovusidi. Gap qila", dedi so'roqchi o'ziga tamanno qo'yib. "Bir muhim omonatni Qashqarga olmoqchi edim." "Kimning xetini kimga olmoqchi eding?" Javobgar jim turib oldi. So'roqchi xalifa boshqadan sagahlashib, texmo bak astoydillashdi. "Qandoq omonat edi u?" "Sizga deb bersam bo'lmaydi, hojam", dedi javobgar so'roqchini texmo vasvasiga solib. "Menga deb bermay, egachangni iyirga deb beramsan. Murtad. Omonat qani, darhol chiqa." Javobgar hozirli axtarilish xavfiga duch kelgandek darhol tugilib oldi. Va mushuning o'zi kifoya edi. So'roqchi ikki hamroyiga buyruq qildi. "Axtaringlar bu murtadni." Javobgar olli to'g'ri sog'inicha axtarishga qarshilik ko'rsatib yerda yetib oldi. Ikki so'pi xizmatkor so'roqchi xalifaning yordamida uni tafsiliy axtardi. Va paxtaliq to'nining qo'yniga tikib olgan bir parcha xatni tepib oldi. Xo'shalliqdan yo'l qaqalari echilib ketdi. Xatning
so'roqchining qo'liga tushganini ko'rgan javobgar muhim bir vazifani o'rindab bo'lgandek xotirjam bo'ldi. So'roqchi xalifa xatga shundoqli ko'z yugurtib, qattiq cho'chib ketdi. Udul ishkirki saroyga qarab yugurdi. "Himmatli pirim, hozir qayerda?" deb so'radi u oldiga uchirgan so'fiy xizmatkordan. "Xilvatxonasida." "Darhol meni boshlab basla so'pir. Pirimga ma'lum qilgan muhim ish chiqib qoldi." "Shu topda ko'rishgan bo'lmasmikin xalifa?" dedi so'fiy xizmatkor orsaldi bo'lib. "Nemishqa?" dedi xalifa qopqini turib. "Baya qog'liqdan bir saxovatchi murshid savob izlab pirimga duo qildirish uchun qizini akapti-ku. Rajab Darvesh nikohini o'qib qo'ydi. Parbuzurikimiz ashu qizni boshlab xilvatxonasiga kirib ketgan. Navoda hozir pirimni malol qilgan bo'lsak, qarg'ishiga uchrab ketamiz xalifa. Menda pirimning muborak vujudiga ashu qizni bakarak lazzat berishlaydigan bir narsa bor. Masla, meni boshlab asla. Harmi qog'ish bo'lsa, o'zim kesam." dedi xalifa johillik bilan. Ular xilvatxonning ishki to'yiga kelganda, hujur ichidan bir qiz bolaning nozik, zaif ovozda cherqirab qilgan nori faryodi anglandi. Xalifa bilan so'pi bir-biriga ma'nilik qarab kulishdi va bu nolilik cherqirashdan ajoyib tatliq huzur his qilishib, ishki to'yida saqlab turishdi. Shu daqiqada Maxtumzoda Xo'ja Abdulla Eshon kaladek basta ostiga besib olgan 12-13 yoshlarga kirgan qiz bolaning nozik vujudi ustida xuddi sapon so'rgan bo'qidek pushuldig'icha hosirab umidimay. Dilqut xazinasi. Qizning o'sha noliliq, echinishlik chirqirashlaridan huzurlanib, ajoyib sherin lazzatlarni olmoqda edi. Bir chog'da xilvatxondagi qizning chirqirgan ovozi sapon so'rgan bo'qidek hosirashlarni pasaydi. Sofi bilan xalifa bir-biriga qarab ma'nilik ko'z ishorasi qilishib olgandan keyin xilvatxonning eshigidagi to'mir zanjirni yengil sharaqlatdi. Bir ozdan keyin Maxtumzoda Xo'ja Abdulla Eshon eshikda paydo bo'ldi. Vaqtsiz malol qilib, payzini buzgan ikki murtga so'g'uqli qaradi. Xalifa xatni ikki qo'llab tutdi. Xo'tallik bir ishqiyachi murtatning yenidan tepib oldik. Pirim, nihoyatmi muhim xatda qildi. Shunga ziyoda ta'xir qilib turmay, aramlarga malollik yetkazib qo'ydik. Eshon xatni eransizlik bilan qo'liga oldi. Shundoqli ko'z yugurdi. Shu hamon chiroyda ham jiddiylik, ham xo'shallik alomatlari jilliq qildi. Darhol otda yerlanlar. O'rdiga kirma. Eshon xatni qatlab qo'yniga soldi. Ko'rsatgan xizmati uchun in'om ta'ma qilib turgan xalifasiga qaratni qo'ymasdan bo'yini sug'i selishni unutib, junub holatda paypaslig'icha sirtqi qarab oldi. Ordining saxovat sariyi. Maxtumzoda Xo'ja Abdulla Eshon mahmal kursida o'ziga tamanno qo'ygan holatda gediyib o'tirardi. Sultan Abdulla xon Eshon ko'tirib kirgan xatni mijixlig'icha g'azabdan g'al-g'al titrab, tagsiz xiyollarga g'arq bo'lgan edi. Sultan Abdulla xonning navrasi, Shahzoda Yo'lvoz xonning cho'ng o'g'li, Xotanning noib amiri Xonzoda Abaydulla xonning imzosida dadisi Shahzoda Yo'lvoz xonga yozilgan bu maxfiy xat shu topda Abdulla xonni besivog'isiz g'azab nafratga mubtalo qilib, xuddi yaralangan yirtqich shirga aylantirib qo'ygan edi. Shu modihish xatning mazmuni Abdulla xonning kallasida tinimsiz jaranglab aks-sado qaytardi. Ey padari buzuruk, zolim xoqon bo'lmish babam Sultan Abdulla xonning nurg'un zulmiga uchrab, ko'p riyozatlarni chekdingiz. Hatto o'z suyurg'anlik zaminingiz bo'lmish Qashqar hududligida puttaslab turg'idek yerga ega bo'lamadingiz. Ko'p qatim sizga tasalli berishni, shikastlangan ko'nglingizni yasashni o'ylagan bo'lsam, orliq yiroq bo'lg'achqa qishingizga boramay, dog'u hasrat qoldi.
sizga hamdam bo'g'im, farzandlik burchimni ado qilgan bo'lsa-mu, qanday qilishimni bilmay qolgan edim. Mana endi sizning yozgan muborak xatingizni topshirib olib, dilim xuddi tuyuqsiz oppob tushgan qorong'u hujurdek yo'rib ketdi. Qanday qilishimni bilib oldim. Rost aytsiz. Aslida taxt saltanat endi sizga tegil bo'lishi kerak edi. Xon bobom o'rdidagi harom tamoq, riyokor amirlarning, ostondagi ishoqiyachi murtadlarning gapiga kirib, tog'am Shahzoda Abdumo'min xonni valiahd qilib, noib xonlik martabaga ko'tardi. Bu ish asli taxt sohibi bo'lmish bizlar uchun chidab turuvsiz ig'ir haqorat. Endi qo'l qovushtirib turaversak bo'lmas. Men siz bekitgan muhlat qaralda Xotandagi barliq sarkarda lashkarlarimni boshlab yo'lga chiqaman. Xudo xolisa pot yaqinda ostonni ko'rishgaymiz va ikki tarafdan tang iskanjik elib taxtni tortib olgaymiz. Sulton Abdullaxonning vujudi muzlab, so'g'uq terlab ketgan edi. Ey davlat panohim, men sizga boshtil degan Shahzoda Yo'lbosxonning tayinini o'zgartirib bo'lmas. deb qudrat qulib qilishga boshladi Xo'ja Abdulla Eshon. Shu topda u Shahzoda Yo'lbosxon o'g'li bilan birlashib, dadasidan hozirli taxtni tortib olib, o'zining soqiya sulkini qattiq taqib ostiga oldigandek vahimaga cho'kkan edi. O Abdulla xonni hadab vasvasiga selishga boshladi. Aslida Shahzodani o'z vaqtida jazolash, atrofidagi ishqiyachi nomusulmon murtatlarni yiltizdan quritib tashlash kerak edi. Mana endi o'g'li Xonzoda Abaydulla xonni ozdirib, ota bola birlashib olib, sildan bu saltanatni so'yib olmoqchi bo'lishibdi. Vaqtida bir amalni qilmasak, navbat qo'ldan ketib, cho'ng pushaymonni qoldirmaymiz qibligahim. Orsalda bo'lmay, tezroq bir qarorga kelgaylar. Gumonxo'rlik, aldirang'ulik va o'z pushtidan takror kelayotgan deshivorchilik, shundaqla Maxtumzoda Xo'ja Abdulla Eshonning vasvasiga selishi qo'shilib, Sulton Abdulla xonni yana bir qatim aqldan ozdirdi. Ochiqdan aytganda, u Xo'ja Hidoyatulloh Eshonning shaytonni ozdirg'uchi qora xat hilasining damiga yana bir qatim tushgan edi. O bu xatni pari buzuriki Xo'ja Abdulla Eshonning qo'li orqali topshirib olganligi uchun xatning mazmunidan qilchilik gumonlanmagan edi. Bu xatni Sulton Abdulla xonga ashaddiy raqibi Maxtumzoda Xo'ja Abdulla Eshon orqali yetkazishimi Xo'ja Hidoyatulloh Eshonning bu qatim pilallab yetmoqchi bo'lgan muddaosining yana bir tarkibiy qismi edi. Shunglashqa o eliqi xatni elib olgan so'pini ostoniga borganda soqiya payloqchilarining oldida atay chandırib, o'zining sulki ishqiya murti ekanligini bildirish xususida ikki xalifasiga alohida ko'rsatmagan edi. Keyingi ishlar Xo'ja Hidoyatulloh Eshonning oldin ola faraz qilgandek o'z tartibi bo'yicha ro'yobga chiqdi. Ol vafosiz farzandning payli shu bo'lsa, bizmi qarab to'may, unda qazonga mundoq cho'mish qilaylik, dedi texnichilik g'azabdan titrab turgan Sulton Abdulla xon tishlarining orasidan chiqarib so'zladi. O boshqa o'rda arkonlarini kengashga chaqirishga ko'ngli bo'lmay, saxovat saroyida navrisi Xonzoda Abaydulla xonning otaliqi, qo'shimcha Xotanning amir lashkari Mirza Muhammad Qosimbekka maxfiy yorliq tushirdi. Yorliqqa Mirza Muhammad Qosimbekning Saidiya saltanatining bexatarligi uchun yorliqni topshirib olgan hamon qat'iy kechiktirmay Xonzoda Abaydulla xonni o'ldirish. Yorliqqa har qanday bahona sabablar bilan susluq qilsa kallasi bilan javob qilish yozilgan edi. Hamda Mirza Muhammad Qosimbekning Xonzoda Abaydulla xonning o'rniga Xotanning amirligiga tayinlanganligini eskartgan edi. Yorliq Xotanga chaqmoq tezligida yetkazildi. Xotanning amirligiga tayinlanganligidan xo'shallanib, beshi osmonga taqashgan Mirza Muhammad Qosimbek neri birisini o'ylab o'tirmayla xon yorlig'ini beja keltirib, Xonzoda Abaydulla xonni zahar ichib olishga zo'rladi. Xon yorlig'ini ko'rib,
o'zining o'limiga buyurilgudek nima gunoh borligini bilolmagan bechora xonzoda beshida qilich tanglab turgan Mirza Muhammad Qosimbekning qistishi bilan o'ziga o'limdan boshqa chiqish yo'li qolmaganligini his qildi. Piyoldagi zaharni ko'zini yumib turib ichishga majbur bo'ldi. Shunda qilib, Əmdili 18 yoshga kirgan Xonzoda Abaydulloh xon ikki sulhdagi Xo'ja Inshollahning o'zlarining manfaati uchun ota bola o'tirsiq solgan nizo adovatlar sababidan yuz bergan taxt talashish ko'rishning begunoh qurboni bo'lib ketdi. Ammo Hidoyatulloh Eshonning Sulton Abdulloh xon bilan Shahzoda Yo'lvoz xonning o'tirsidagi adovat tuguniga suv boshlab, Shahzodani otasiga tirnog'igacha o'ch qilish uchun tuzgan plani qora xat yelisi texi oxirlashmagan edi. Xonzoda Abaydulloh xonning o'ldirilganlik xabari Ostonaga yetib kelib, har xil mish-mish ko'ch paranglar tarqalgan mezgilda Ostonada yo'shirinib yotgan Molla Soqi bilan Molla Naqi Xalifa xo'jasi Hidoyatulloh Eshon topshirgan ikki parcha xatning yana birini o'z egasiga topshirib berish taraddudiga tushgan edi. Anglayotganlar Beliqut to'ridan anglatilayotgan ovozliq asarlar sahifasi. Aksi Xonzoda Abaydulloh xonning vaqtsiz o'limiga echinib, kun bo'yi yig'lab chiqqan. Shahzoda Yo'lvoz xonning qizi Malika Xonzodam xonim ko'ngil so'rab kelgan do'sti Malika Muhtaram xonimni ko'rib, yana qaytadan hazo ochdi. Uningga Malika Muhtaram xonimning shuncha tasallilarimi kor qilmadi. Boshqalarning og'zidan og'lagan Sulton Abdulloh xon o'g'li Shahzoda Yo'lvoz xondan o'chirish uchun navrisi Xotanning noyib amiri Abaydulloh xonni o'ltirib etibdi degan mish-mish paranglar Malika Xonzoda xonimning yurak bag'rini tilg'ilatgan edi. "Senim do'stim", dedi Malika Xonzoda xonim yig'isidan to'xtab. "Bu xon bobomning nima qilgani? Otamning gunohi o'ziga hisob emas edi. Jahonda nima bolasidan olamagan o'chini navrisidan oldigan ish bor. Akamda nima gunoh? U otamning qilgani vafosizligidan xijil bo'lib, izchil turda xon bobomga sodiq bo'lib kelgan emasmidi? Nimani bo'lmasin? Biz xon bobomning o'z pushtig'i oxir." "Ahvol undoq emasdir, jinim do'stim", dedi Malika Muhtaram xonim ya Sulton Abdulloh xon oqlayolmay, ya Malika Xonzoda xonimni qo'llayolmay ralla bo'lib. "Haq degan nima gaplarni topmaydi deysan? Aqllarimning o'limida biz texi bilishga ulgurmagan boshqa bir sabab bordi balkim. Xon otam uncha rahimsiz odam emas. Ajab bir gap qiladi-ku. Uzoq yili Hinduqush Mirsa o'ltirilganda ajab bundoq demagandilar-ku", dedi Malika Xonzoda xonim ranjib. "Sizlarmi xon bobomga bek amroq. U sizlardek aytib olaydi. Shunga uning yelin Allah. Sizni marhum akamga loyiq ko'rib ekanman texi." Malika Xonzoda xonim bir pas o'pkadab yig'lagandan keyin davom qildi. "Men hozirla o'rdaga kirib, xon bobomning oldiga boraman. U tayinliq meni xanjar bilan menimi o'ltirib, baraqli puxodin chiqsin." Malika Muhtaram xonim Malika Xonzoda xonimning qo'lidagi pichoqni tortib olib, aran to'xtatib oldi va ko'ngli yerim bo'lgan holda yenib chiqdi. O'jirsida yolg'iz qilib, yig'lab yerib, ezilib ketgan Malika Xonzoda xonim o'zining qandoq uxlab qolganini bilmay qoldi. Bir chog'da qor bosgandek bo'lib, uyg'onib ketib, yostiqning burjigida qo'yib qo'yilgan bir parcha xatga ko'zi tushdi. Ajablanib xatni qo'liga oldi. Asta o'qishga boshladi. Xatni o'qib bo'lib, cherrada birini chaqirib etdi. Yog'ochdek qaytibla qoldi. Shu to'qida u xatni o'qiyotamdi yoki xat uni o'qiyotamdi belgili bo'lmaydi. Chiroyi g'azabdan totirib ketgan bo'lib, chakchaygan ko'zlarda qisos o'tiri yolqinjaydi. U shu holatda xatni tutib, bir osh pishim o'tirgandan keyin das o'rnidan turdi-da, chaqqong'ini xanjarni kameriga esib, udul o'rdig'i qarab maqdi. Quloq tubida marhum aksi Xonzoda Abaydulloh xonning echinishliq nidosi jaranglaydi.
Söyümlük sağlar. Endi ben sizni ikkinchilab ko'ramas, akılıq mehrim bilan bag'rimga bosanmas bo'ldi. Men bu xatni o'lim oldida sizga oldirash yeziyotaman. Babai buzurg xon otam dadimiz Shahzoda Yo'lbosxondan yengilib qolgandan keyin dard alamini ichiga sig'dirolmay, o'chini mendek notavon navrisidan olmoqchi bo'lib, meni o'ldirishga farmon tushiribdi. Balki meni o'ldirib xodin chiqmasa, sizni o'ldirishi mumkin. Qattiq taxas bo'lgaysiz. Fursat tepib, dadimiz Yo'lbosxondan qishig'i ketgaysiz. Malika Xonzoda xonim o'rdiga qarab yugurdi. Bu xatdagi akisining nidosi kallasiga kirib olib, bo'randek yosh to'kdi. Xon bobo, bizda to'limi mehribon, kang qo'rsoq, adolatli xon deb bilib, to'limi hurmatlab kelgan edi. Mana endi sizning vahshiylikda hajjojimni ish kuchdiganligingizni ayon bo'ldi. Dedi Shohinshin bo'sag'idan otlab kirgan Malik Xonzoda xonim taxtda g'amkin o'tirgan Sulton Abdullaxonga nozik qo'llarini shirtib turib. Siz odam emas, o'losdi, vahshiy demaykansiz. Abdullaxon navri qizining qor yomg'irdak til haqoratini anglab hong-tong qoldi. "Nima bo'ldi sizga, qizim?" dedi xon o'zini tutib. "Nemanchi beshamlik qilasiz?" "Qilmagu toza", dedi Malika xonga devaylab. "Otamdan yengilib kelib chiqaramagan qo'rsoq ko'pingizni okamdan chiqaribsiz. Bilib qo'ying, siz Bahodir xon emas, Nomad xon bo'lishga munosibsiz. Haddingizdan oshmang." deb ta'addi qildi Sulton Abdullaxon yurak yarasi ochiq toplanib, shu kunlarda uning choch soqollari butunlay oqarib ketgan edi. Oson g'azablanib qolsa, ko'ziga hech nima ko'rinmaydigan bo'lib qolgan edi. Mana hozir Malika Xonzoda xonim uning yurak yarasini tatlab, tuz sepib edi, og'riq azobiga chidayolmay o'zini yo'qotishga boshladi. Malika Xonzoda xonimning mijozi aslida chus edi. Odatdagi vaqtlardami Sulton Abdullaxondan ancha taptatib ketmaydi. O'rdadami beshamlik bilan g'alaba qilib, hammani bo'ysundiradi. Hozir ashu beshamligi tutib Aksining dardida ziyoda qaram bo'lib ketgan edi. "Hay Hajjaj, menga hayv qilatamsizmi aka? Sening qo'lingdan o'ltirishdan boshqa ishim kelamdi zodi." Malika Xonzoda xonim Sulton Abdullaxonga qori yomg'ir til solganicha yeniga esib olgan xanjarni qo'liga oldida taxtga qarab yugurdi. "Mana bu xanjar bilan meni o'ldir. Otamdan olamagan o'chingni bizdan elib, biroqli fuqarodan chiqaman." Kutkul o'rnida bir tiniqi bilan hamma odamni bir titirtib ko'nib qolgan. Bo'choqchi o'zini yuzidan yuziga til silib haqoratlagan odamni ko'rib boqmagan Sulton Abdullaxonga Shohinshinlikka barliq amirlarning oldida Malika Xonzoda xonimning bu haqorati to'limi har keldi. Va g'azbi texmi chekiga yetdi. Ko'ziga qizillik tiqildi. G'azab qilgan odamni o'limga buyurib ko'nib qolgan Abdullaxon jallodni qishqarmoqchi bo'ldi-yu, Malika Xonzoda xonimning qo'lidagi xanjarga ko'zi tushib, o'zini kontrolligidan butunlay yo'qotib qo'ydi. Shu daqiqada Abdullaxonning ko'ziga nozik bir qo'l mahkam siqimdab beshidan egiz ko'targan. Valbul so'g'uq nur chechib turgan xanjarni ko'rinib Ashu xanjardan boshqa hech nimani ilg'i qilamagan xon o'ziga bir ajal xanjari yiqilib kelayotgandek vahimelik tuyg'uga keldi. Yenidagi olmos dastalik shahoni zulqarni elib zarb bilan sheltadi. Shu hamon yuziga issiq, qip-qizil qon chachirdi. Bir chaqda esini yiqqan Sulton Abdullaxon e'tiborli qiz navrisini chepib tashlaganligini bilib, yerda ikki parcha bo'lib yotgan Malika Xonzoda xonimning qip-qizil qonga bo'yalgan jasadiga qarab, shundoq dahshatlik varqirvatdiki. Shohinshindagi bir qism to'g'ri yurak o'rda arkonlari ishtallariga chiqarib yetishdi. Yuragi ojizroq o'rda arkonlari hushidan ketdi. Sulton Abdullaxonning dahshatlik varqirishidan avval Shohinshin,
Ondan orada, oxirida butkul zamin titradi. Titragandimi, yuraklarni larziga selib, dahshatli darajada titradi. Anglayotganlar Beliqut to'ridan anglatilayotgan ovozliq asarlar sahifasi. Qashqar. Yoz. Shahzoda Yo'lbosxonning o'rda beg'idagi o'riklarning oldi sarg'ayib, yo'pirmoqlar orasidan marashqa boshlagan edi. Bog'da qushqochlar yaqinliq vichirlaydi. Kakuklar xandon urib sayraydi. Qarmoqqa xuddi jannatdek, ammo 2 kundan beri o'zi yolg'izlik xuddi qafasga solingan yo'lbosdek u yandan bu yonga mengib yurgan Yo'lbosxonga bu bog' ba'ayni do'zaxdek ko'rinadi. Yuragini to'xtamay o'rtayotgan qisos o'ti vujudini larziga soladi. O o'g'li Xonzoda Abaydulloh xon bilan qizi Malika Xonzoda xonimning dadisi tarafidan o'ldirilganligini. Bo'libmi, Amduli 12 yoshga kirgan qizini dadisining o'z qo'li bilan chepib tashlaganligidan xabar tepib, quloqlariga ishonmay bir hazo turib qoldi. Tatirib ketgan mag'zida 2 tomchi yosh qetib qoldi. Ammo ovozini chiqarib yig'lab solmadi. Qadarlari sildan qattiq yemilgandan keyin dard alamini, uch adovatini ashu 2 farzandlardan otdi shahzoda. Bolalarning nima gunoh? Nimali bo'lmasin, o'zining navrisi edi. Bu nima degan vahshiylik, adolatsizlik-a? O Hidoyatullo Eshonning ish og'ritgan qiyofatga kirib elib, o't ustiga moy chechib aytgan bundoq so'zlarga yo oq, yo ko'k bir nima demadi. Mana uning o'rta beg'ida o'z yolg'iz xiyol surayotganiga 2 kun bo'ldi. 2 kun ichida u o'ylandi. Nurg'un xiyol surdi. Biror yerimdan mugdab qolganini hisob qilmaganda faqatli karpik qoqmadi. Ko'z oldidan soqol burutlari amdili xat tutgan o'g'li Abdulloh xon bilan sochlarini 40 tal qilib yurib olgan, texichilik qo'nchoq o'ynashdan qolmagan qizi Xonzoda xonimning qip-qizil qonga bo'yalgan jasadi faqatli neri ketdi. Shu qitimki jamda otam deb 100 xotir qilganimning tashakkuri shu bo'ldimi endi? Uning vujudida mehr shafqat deydigan narsadan asarmi qolmagan bo'lsa, shu suyimli 2 farzandimni o'ltirgicha, shu vahshiy qaynonasi meni o'ldirib qo'ygan bo'lsa, o'zim oldiga beribla qilichiga bo'ynimni tutib emasmidim. Endi menga bu jonning, bu saltanatning nima keragi? Mayli. Elim shahzoda Abdumo'minxon xaqon bo'laversin. Ammo men o 2 yurak baramning qon qisosini surishtirmay qo'ymayman. Ota bo'g'ichi o'z qushini o'ltirishdan ayminmagan degan. Endi men mu ayminmayman. Eliyot orsida tada kush degan la'natlik otoqni olsammi mayli. Qasamki, oshib batniyat vahshiy otamning kallasini o'z qilichim bilan tenidan judo qilaman. Shu kunlarda Sulton Abdulloh xonmo kun va tunlarni uyqusiz debidak tenimsiz o'y xiyollar bilan o'tkazib o'tadi. Xonzoda xonimning o'limidan keyin o'rda vahima, sorasimda qolgan bo'lib, o'rda arkonlardan tortib, oddiy mulozimlargacha o'zini imkonba xondan yiroqlashtirishga tirishadi. O'rda ishlardan butunlay sovib ketgan Sulton Abdulloh xon o'rda beg'idagi lolazor ravoqqa bekinib olgan edi. O oshtamoqdan qolgan bo'lib, to'xtamay sharob ichadi. Chilimni ochiq sho'raydi. Shahzoda Abaydulloh xonni o'ltirish to'g'riliq yorliq tushirmasam bo'pti. Mansab qo'lasini elib tashlab bir mazgil nazarbat qilgan bo'lsa, shahzoda keyinchi aql ho'shini topganmi bo'lar edi. Uni osi deb o'limga buyurdi. Ammo suyimlik navri qizim Xonzoda xonimni-chi? Tixi o'z zulqorim bilan Tova.
azmaz Allah. Qerindishining o'limidan aql hushini yo'qotgan ashu norsidi qiz qo'liga xanjar ilog'im bilan nima qila oladi? Mana hozir hammaning ko'zlari dushmanlik bilan ular menga tishtirmag'ichi o'sh. Faqat xoqon bo'lganligim uchun mendan qo'rqdi. Meni ikki yig'iz bo'lsa-mu ayblashga jur'at qila olmaydi. Faqat Malika muhtaram xonimni bo'ling sirdi. Balki u meni tillig'andi. Tilmoqchi, ayblamoqchi bo'lsa-mu adab yuzasidan menga o'zim kelmaganmi? Navoda ashu ikki navram qayta tirildigan ish bo'lsa, butkul el ra'iyat birlashib meni tillasa, ayblisi mayli edi. Har qanday xo'rliq, azoblarni tortishga rozi edi. Lekin helimi ham tortib o'tmaydi. Bu xo'rliqlarni Assalom xonata. Sultan Abdullaxon xiyoldan beshini ko'tardi. Uning oldida Malika muhtaram xonim chiroyi tutilgan holda qarab turdi. Aqlliq Malika, yo'q. Farishta mendan ko'ngil so'rash, dil xastaligimga o'rtoqlashish uchun kelgan o'xshaydi. Buncha qilish hojatsiz edi qizni. Bunda qilishingizga arzimaydi. Men o'zlari bilan xo'shlashqil keldim xonata. Xayr, amal qag'aylar. Yo'q, u mendan ko'ngil so'rab kelmabdi. Chiroyli ko'zlari menimi shunchalik nafratli, adolatli. Xo'shlashqili? Abdullaxon hech nimani tushunmay ta'ajjublandi. Shundoq, xo'shlashqili keldim. Bu mudhish o'rnida endi turishga taqdim qolmadi. U nega ketadigan-di? O'z vaqtida onasi Shamshibonu Malika bilan tirkishib, meni orig'i silib yurib, bu o'rnida qolgan emas edi. U xonlik madrasasida ilm mutolaa qilmoqchi edi. Ajiba, hamma o'g'ilib bo'lgan bo'la. Nega borsiz qizim? Turponga otam Sulton Said Boboxonning, onam Malika Shamshibononing qishiga ketaman. İcazet bergeylar xonata. Bu o'rnining endi orzulig'ichiligi, tortishqichiligi qolmadi. Rost aytadi. U endi nimaga tortishsin? Aras. Menchi menga tortishmaydi ekan-a? Sizga ijozat qilsin. Enim Sulton Said Boboxon oliylarga mendan salom aytdim. Oldingizda apu so'rg'idek yuratim yo'q. Eng oxirgi qitim nazimga birni suyib qo'yishingizni orzu qilaman. Bilmadim, bu baxtga musharraf bo'lishga mumkin bo'larmiki? Malika muhtaram xonim bir necha daqiqa turayotgandan keyin yugurib keldi-da, Sulton Abdullaxonning bo'yniga mahkam quchoqlab turib, mangziga bolalarcha mehr bilan so'ydi. Sultonmo uni otalarcha mehr bilan bag'riga bosdi-da, buqildab yig'laverdi. Malika muhtaram xonim safar tayyorligi qilish uchun ketib qoldi. Lag'izar vaqtda yolg'iz qolgan Sulton Abdullaxon birdilla aqlini topgandek o'rnidan bas turib ketdi. Shundoq, ketish kerak. Endi bu saltanatning nima kerak? Baytul Muqaddasga berib, Alloh egamdan gunohi kabirlarimni talay. Yiroq yurtlarga sargardon bo'lib chiqib ketay. Bu yurtqa ikkinchilab oyoq bosmay. 3 kundan keyin Malika muhtaram xonim 100 nafar navkar bilan Shir Ali Bahodirning qo'riqchiligida Turponga qarab, Sulton Abdullaxon Xonis Shahbonullarini elib 500 nafar mulozimning qo'riqchiligida Hindistonga qarab yo'lga chiqdi. Shahzoda Abdulmo'minxon rasmiy yusunda Saidiya xonligining taxtida o'tirdi. Anglayotganlar Belqut to'ridan antilayotgan ovozliq asarlar sahifasi.
Şahzadə Yolbasxanның lashkarlari bilan Xo'ja Hidoyatullo Eshonning Sofi lashkarlaridan hosil qilingan birlashma qo'shinning Ostonani muhosirga olganiga mana bugun to'g'ri bir hafta bo'ldi. Urush vahimsida qolgan Ostona fuqarolarining ko'ngli parakanda edi. Maxtumzoda Xo'ja Abdulla Eshonning zay sanmay atgan to'ldirga, shirin shekar so'zlarga butunlay ishinib, ordining amaliy huquqini Eshonga tutqizib qo'ygan Shahzoda Abdumo'minxon Mirza Bobobek qatorliq yuqori obro'yga ega, mo'l tajribaga ega ordu arkonlarining maslahat tadbirlariga e'tiborsiz qarab, saltanatning muhim ishlarini Eshon bilan kengaytdi. Eshonning digini bo'yicha, ko'rsatmasi bo'yicha farmon chiqardi. Shu sababli Shahzodadan ranjib qolgan Mirza Bobobek qatorliq amirlar kuchlik, xavflik yov oldida ilojsiz bir chetda qo'l qovushtirib turishga majbur bo'ldi. Orduning lashkari va mulkiy huquqini qo'liga olib olgan Maxtumzoda Xo'ja Abdulla Eshon lashkar boshlab chiqib, Shahzoda Yo'lbosxon qo'shini bilan bir necha martaba tutishib boqqan bo'lsa-mu, har qitimda mag'lub bo'ldi. Ammo yengilginiga hargiz tan bermadi. O'ziga tamanno qo'yib, Mirza Bobobekni lashkariy kengashlardan chetlashtirdi. Xon lashkarlarining jangda utuq qozonishiga ko'zi yetmagan bir qism amirlar lashkariy ustunlikni egallab turgan Shahzoda Yo'lbosxonga moyil bo'lishga boshlagan edi. Shu sababli sarkarda lashkarlarning jasoratini sungan, bahodirligi suslab ketgan edi. Xo'ja Abdulla Eshonning o'z oldiga qarg'ulochi tuzgan jang tadbirlari ha deganda ko'g'i kelmayotdi. Jang vaziyatining o'zi uchun foydasiz ekanligini his qilgan Shahzoda Abdumo'minxon Ostona sepilining egiz ham puxtaligini, shaharda oziq-tulikning ko'pligini nazarga olib, jangga chiqmay o'rdaga mahkam bekinib oldi. Shahar muhosirasi yarim oy davomlashdi. Enisi jangga chiqmay yetib olgandan keyin Yo'lbosxon shahar sirtida puxta bargoh qurdi. Muhosirni ching'atdi. Medirlamay saqlab yotdi. Bu araliqda Xo'ja Hidoyatullo Eshonning shaharga yo'shurin kirgizgan sufi darvishlari ko'cha-ko'ylarda oshkora yo'shurin holda Shahzoda Yo'lbosxon qo'shinining surhayvisi, kuch-qudrati, Shahzoda Yo'lbosxonning fazilat iqtidori haqida targ'ibot elib berib, xeli obdan o'limga erishdi. Shahar fuqarolarining Shahzoda Yo'lbosxonni qo'llash, shaharga boshlab kirish sadolari kundan kuniga avj olishga boshladi. Bu ahvol ordidagi bir qism qalamdor va alimdor amirlarni texmi bak tavatib qo'ydi. O'zining kelgusi istiqbolini Shahzoda Yo'lbosxonga bog'lab, hozirgi mansab martabasini, yo'g'ilgan mol dunyosini saqlab qolishni o'ylagan bir qism o'rta arkonlari Shahzoda Yo'lbosxon bilan maxfiy tilda o'tirib, bir kuni saharda shaharning hamma darvozasini ichibdi. Fursatni g'animat bilgan Shahzoda Yo'lbosxon sarkarda lashkarlarini boshlab, har qaysi quruqlardan shaharga bostirib kirdi. Qir chopqiganicha kalkundak devorib, bu qadimiy shaharni titirtirdi. Ko'cha rastilarda to'manlagan otlarning to'yoqlari do'kirlaydi. Tig' zarbisidan jon talashgan lashkarlarning ohu faryodi falakka yetgan edi. Bir qism sarkarda lashkarlarini boshlab, orduga hujum qilib kirgan Shahzoda Yo'lbosxon Udulla Shohinshinga bostirib kirdi. To'rdagi hashamatlik oltin taxtga o'ch adovat bilan tikildi. Shohona taxtda o'tirgan Shahzoda Abdumo'minxon akisining dahshatlik turqini ko'rib, vahimadan tomg'i tortib solgan suratdek ketib qolgan edi. Butkul a'zoyini qori tarbiyasib, putqoldi jon qolmagan edi. Shohinshinga kiribla begunoh farzandlarining qisos o'tida butunlay esini yo'qotgan Shahzoda Yo'lbosxonning ko'ziga taxtda o'tirgan inisi xuddi dadisi Sulton Abdullaxondek ko'rinib ketdi. Demismi Shahzoda Abdumo'minxonning chiroyi bo'y basti dadisiga qo'yib qo'ygandek o'xshaydi. Qisos va o'shmanlikdan Shahzoda Yo'lbosxonning vujudi larziga keldi. Shu topda uning ko'z oldidan ashu taxtning oldida yuz bergan fojialik chaqmoq tezligida o'tib o'tadi. Shahzoda Yo'lbosxon ashu taxtning to'yida bir qatim o'limga buyurilgan edi.
qizi Xonzoda xonimmi osh taxtning tubida rayimsizlik bilan chepib tashlangan edi. Osh taxtda o'tirgan odam uning suyimlik o'g'lini o'ldirish to'g'riliq yorliq tushirgan edi. Shu daqiqada Yo'lbosxonning ko'ziga qip-qizil qonga bo'yalgan qizi Malika Xonzoda xonim ko'ringandek bo'ldi. Qilichini beshidan egiz ko'tarib taxtga qarab tashladi. Zolim ota, o'g'lim bilan qizimni qaytiribdi. Akisining qo'lidan qanday qutulishini bilmay taxtda loqildab titrab o'tirgan inisi Shahzoda Abdumo'min xonni dadisi Sulton Abdullah xon deb qiyos qilgan Shahzoda Yo'lbosxon nari tatqinchi berib chepib tashladi. Shu hamon jerqirib chiqqan qonda hashamatlik oltin qubulliq taxt qip-qizil bo'yaldi. Shu daqiqada ostonaga bostirib kirgan xo'ja Hidoyatulloh Eshonmi minglig'on talvi so'pi lashkarlarini boshlab ashaddiy raqibi Maxtumzoda xo'ja Abdulloh Eshonning qasrida qirg'inchilik qilib o'tadi. Ahvolning chatoqligini allaqachon his qilgan Maxtumzoda xo'ja Abdulloh Eshon xotin bolalarini elib bir qism so'pi xalifalarning hamrohligida sahardila ostonadan qochib ulgurgan edi. Xo'ja Abdulloh Eshonni har qancha izlabmi hech yerdan topolmagan xo'ja Hidoyatulloh Eshon sufi lashkarlarga ostondagi barliq Ishoqiya sulkidagi qori musulmon murtatlarni jumladan xotin qizlarni jaddi jamoatini tamomiy qirib tashlashga farmon berdi. Shuning bilan ostonda sulki ishqiya murtlarining sulki Ishoqiya murtlaridan oshkora qisos elishi boshlandi. Ishqiya sulkidagi so'pi lashkarlarning to'liq bir kun qirg'inchiligidan keyin o'z vaqtida Ishoqiya murtlari Qashqar ko'chilarini sulki ishqiya murtlarining qini bilan qandoq bo'ygan bo'lsa, mana endi ostona ko'chalarda beguna Ishoqiya murtlarining qini shundoq eriq bo'lib oqmoqda edi.